audio kitob san'at gulshani ovoz yozish studiyasining mahsuloti nuriddin ismoilov komanda 20 a roman g'afur g'ulom nomidagi nashriyot matba ijodiy uyi toshkent 2013. ming o'n uch so'nggi imtihonni topshirib maktabdan uyga qaytayotgan mahzuna quyosh taftidan saqlanish uchun daftarini boshiga qo'yib oldi g'ali uyigacha olis biror ikki kilometr mana shu issiqda yurishiga to'g'ri keladi aksiga olib yana birozdan keyin yo'lning ikki chetida askarlarday qator ekilgan tutlar ham tugaydi undan uyog'i biyday cho'l deyavering ertalab bilinmaydi salqinda chiqasan lekin darslar tugagandan keyin uyga qaytish azobning o'zginasi besh olti kishi bo'lsangku ki, bilinmaydi gangur gungur hangoma qilib borganing sayin yo'l qiyilib ketaveradi ana mana deguncha uyga yetganingni bilmay qolasan ammo bugun mahzuna sinfdoshlaridan ilgariroq maktabdan chiqdi imtihon yozma edi matematikadan mahzuna uchun matematika bir piyola suv ichishday gap har qanday savolga ko'zini yumib birpasda javob berib tashlaydi quyi sinfda o'qigan kezlari imtihondan so'ng darrov uyiga ketmay maktab hovlisidagi olma ostidagi o'rindiqda sinfdosh qishloqdosh dugonalarini kutardi bugun o'tirgisi kelmadi yuragi siqildi bo'lmasa bu yil maktabni bitiradi keyin sinfdoshlar bilan diydorlashuv qiyin kechadi hamqishloqlarni tez tez ko'rib turishi mumkin ammo boshqa qishloqning o'g'il qizlari bilan uchrashish amri mahol tasodifan biror joyda duch kelib qolmasa ataylabdan bir birini ko'rish uchun yo'qlab borishmaydi albatta mana tutlar ham tugadi bu yog'i yo'lning ikki tomoni paxtazor g'o'zalar endigina bir qarich bo'lgan uniyam bir tomondagisini o't bosib yotibdi ikkinchi tomondagi qatorlar oralig'ida jimirlab suv oqyapti oftob kuydiraman deydi ustiga ustak qayerdandir garmsel shamol kelib mahzunaning lablarini qurishtira boshladi qiz yo'lning tanobini tezroq tortish uchun qadamini ildamlatdi shu mahal uzoqdan kelayotgan odamga ko'zi tushdi parvo qilmadi odatiy hol shu paytgacha maktabga necha martalab borgan bo'lsa qanchadan qancha odamga duch kelgan suv bo'lsaydi o'yladi u qonib qonib ichardim shu asnoda paxta qatorlari orasida jildirayotgan suvga tamshanib qarab qo'ydi dorili suv ko'ngling aynib ichgan joyingda dumalab qolasan bir paytlar odamlar shu suvdan icharkan faqat u vaqtlar paxtaga dori solishmaganda magzuna o'z o'yi bilan ovora bo'lib qarshi tarafdan kelayotgan odamning yaqinlashganini sezmay ham qoldi oraliq masofa biror 20 qadamcha qolganida beixtiyor yuziga qizillik yugurdi axir ro'parasidagi odam doniyorku mahzunaning hamqishlog'i yuridik institutda o'qiydi o'tgan yili maktabni bitirgan sinfdoshlarining gap so'zlariga qaraganda doniyor mahzunani sevarmish garchi yigit qizning o'ziga hali hech narsa demagan bo'lsa-da, doniyor na biror maktub bergan va na unga ishqiy nazar tashlagan edi uning yuragi gupillab ura boshladi besh minutga kech qolibman dedi doniyor qizga yaqin kelgandan keyin nimaga besh minut kech qolasiz so'radi nim tabassum bilan mazzuna seni kutib olishga mahzunaning kipriklari pirpiradi yuzi qizarib nigohlari yerga qadaldi nimaga meni kutib olarkansiz dedi u past ovozda shunchaki bugun kutib olmoqchi edim shunchaki hayron bo'ldi qiz ha shunchaki chunki ertaga ketayapman siz har doim ketasizku o'qishga bu men uchun yangilik emas keyin meni kutib olishingizga ketishingizning nima aloqasi bor bu safar o'qishga ketmayman bu safar ketishimga kutib olishimning aloqasi judayam bor chunki ertaga armiyaga ketaman qiz ilkis boshini ko'tarib yigitga qaradiyu nigohi uning ko'zlari asirasiga aylanib qoldi bir qancha muddat shu taqlid tili kalimaga kelmay nima bo'layotganini anglayolmay turib qoldi silliq taralgan sochlari orasidan peshonasiga ter oqib tushdi armiyaga dedi g'alati bo'lib o'qishda o'qiydiganlarni kechroq chaqiradi deyishardiku mening o'zim ariza berdim dedi doniyor qizning muomalasidan o'ziga nisbatan iliqlik borligidan xursand bo'lib yaxshi boring hamma borib kelyapti senga xat yozib tursam maylimi xat nega xat orqali gaplashib turamiz shu paytgacha siz bilan hech nimani gaplashmaganmiz birdan bunday deyishingiz yurak dov bermayotgandi ikki yil butunlay uzoqlab ketishimni bilganimdan keyin amallab yo'lingni poylab chiqdim magzuna miyig'ida kuldi gaplaringiz dadilku xuddi besh oltita qiz bilan gaplashib qo'ygandaysiz undan keyin ko'p qizlar юри o'qiydigan yigitlarni yaxshi ko'risharkan shunday dadillik qilmasam keyin ikki yil qiynalib yuraman bunga besh oltita qizning aloqasi yo'q lekin юридическийdagi yigitlarga qizlar ko'proq oshiq bo'lishlarini sendan eshitib turibman xat yozib tursam maylimi mahzuna boshini egib biroz jim qoldi so'ng dedi hozir qizlar kelib qoladi siz bilan gaplashib turganimni ko'rishsa ustimdan kulishadi shundoq ham qancha vaqtdan beri hazil qilishadi nega bilmadim men haqimda kimga aytgandingiz ularning gapiga qaraganda siz agar shunday bo'lsa sen nima deb javob qaytararding bilmayman kechirasiz men ertaroq uyga borishim kerak mafzuna shunday deya tez tez yurib yigitdan 5-6 qadam uzoqlashdi doniyor avvaliga sehrlanganday qizning ortidan qarab turdi so'ng bir nima esiga tushib yugurib qizni quvib yetdi. kuzatib qo'yaman dedi u yo'q dedi qo'rqib ketgan qiz qishlog'imiz odamlarini yaxshi bilasiz darrov gap so'z qilishadi sizku ketib qutulasiz men bo'lsam dashnomlarni eshitib yashashimga to'g'ri keladi keyin akam eshitib qolsa meni o'ldiradi unda ayt xat yozib tursam maylimi mayli dedi qiz kutilmaganda to'xtab yigitning yuziga qararkan faqat faqat avval o'zim yozaman shu yozganimda kimning nomiga yozishingizni aytaman ura dedi doniyor urra meni ikki yil kutadigan qiz kız bor qizning yuzida tabassum paydo bo'ldi men sizga kutaman deb va'da berganim yo'qku dedi qiz sho'x ovozda doniyor birdan jiddiy tortib qoldi kutmaysanmi dedi qizga ma'yus termilib bilmadim jinnivoy qiz ketdi uning so'ngi gapidan doniyorning yuragi zavqqa to'ldi kun issiqligiga qaramay irg'ishlagisi sakrab sakrab yugurgisi keldi shu asno lab lunjini yig'ishtirolmay tirjayarkan qizning ortidan termilib qoldi shu ko'yi ancha vaqt oftobda kuyib shirin xayollar og'ushida turdi mahzuna butunlay ko'rinmay ketganidan keyingina qishlog'i sari yurdi ertasiga ka doniyorning qarindosh urug'i qo'ni qo'shnilar xayrlashis uchun kelishdi ular orasida mahzunaning otasi ham bor edi ellikdan o'tib oltmishni qoralab qolgan qorovli erkak doniyorni mahkam bag'riga bosib quchoqladi yigit ichida o'zgacha bir nima tuydi shu odamga xudo xohlasa kuyov bo'laman deb niyat qilishga ham ulgurdi keyin amakisining sariq moskvichiga o'tirib akasi po'lat otasi amakisi g'anisher hamrohligida yo'lga chiqdi mahzunalarning uylari yonidan o'tib ketishayotganda butun umidini ko'ziga to'plab ochiq darvozadan ichkariga qaradi kimningdir qorasi ko'ringanday bo'ldi lekin ko'rgani mahzunamidi onasimi opasimi anglayolmadi shu zahoti mahzunaning kechagi mayin jilmayishini xayolida tiklab shirin entikib qo'ydi ular harbiy komissariyatga yetishlari bilan bo'lajak askarlarning hammasini bir joyga yig'ib saflanishga buyruq berishdi shapka kiygan serjant qo'lida bir dasta qog'oz bilan past qamgina eshiklari nihoyatda ko'p imoratdan chiqib keldi hozir men familiyalarni o'qiyman dedi u rus tilida baqirib kimning familiyasi chiqsa deya ochiq maydonni qo'li bilan ko'rsatdi anavi yerga borib to'rt qatordan saflanaveradi familiyasi chiqmaganlar ikki kundan keyin keladi doniyorning butun vujudi quloqqa aylandi askarlikka otlanganlarning aksariyati rus tilini bilmasdi shu bois tushunmaganini bir biridan so'raganlar ko'p bo'ldi doniyor asli moskvada o'qishni niyat qilgani bois rus tilini astoydil o'rgangan hozirda bemalol gaplasha olar uncha muncha kitoblarni o'qib mag'zini chaqardi ism familiyasini eshitganlar panama shapka kiygan serjant ko'rsatgan ochiq maydonga to'plana boshladi doniyor ana mening familiyam chiqadi mana mening familiyam chiqadi deb uzoq kutdi lekin qog'ozda uning familiyasi yo'qmidi yoki serjant ataylab o'qimadimi ishqilib u o'rik soyasida qolaverdi nihoyat hamma familiyalilar o'qib bo'lindi ro'yxatda nomi yo'qligidan doniyorning jahli chiqib serjantning yoniga yugurib bordi va chaqiruv qog'ozini ko'rsatdi bugun ketishim kerak dedi u qiziqqonlik bilan serjant avval uning qo'lidagi qog'ozga qaradi so'ng irjaydi seniki yigirma a seni kecha chaqirishgan kelmagansan endi ikki kundan keyin yangi komanda bilan ketasan ha hali komandani yig'ish to'g'risida bir qarorga kelinmagan balki bir o'zing ketarsan qayerga boraman dedi kunning issig'idan peshonasi tirishgan doniyor qayerga bo'lardi afg'ongada avval turkmanistonda o'quvda bo'lasan u yerdan afg'onga jang qilging kelyaptimi deya o'shaydi serjant shunday qilib qachon kelayin dedi doniyor uning savoliga javob bergisi kelmay ertaga soat to'qqizda bo'pti mening boshimni qotirma ketaver doniyor suvga tushgan mushukday bo'shashib qoldi va boshini xam qilib o'rik ostida yelpinib o'tirgan qarindoshlari yoniga qaytib bo'lgan gaplarni aytdi faqat afg'onistonga jo'natishayotganini gapirmadi bugun ketding nima yo ertaga ketding nima yaxshi bo'ldi qaytanga yana bir kun uyda bo'lasan dedi otasi bormayman qishloqqa hamma bilan xayrlashib keldim ertaga yana xayrlashamanmi kursdoshlarimning yonida qolaman dedi hali hamon jahldan tushmagan doniyor bekor aytibsan moshinga chiq dedi qaysarligi tutgan ota chiqmayman to'ng'illadi doniyor chiqasan o'dag'ayladi ota qo'ying oraga qo'shildi doniyorning g'anishar amakisi qolsa qolaversin ertaga o'zimiz kelamiz ota dedi po'lat bekorga kun bo'yi qovoq tumshuq qilib yuradi keyin armiyaga borib xat yozmay qo'ysa enam eziladi yozmasinchi terisiga somon tiqaman chiq mashinga valak salak baqirdi ota shu yerda qolaverayin dedi yig'lamoqdan beri bo'lgan doniyor iltimos sen bolani bir gaping borga o'xshaydida agar bir gap chiqarsang kallangni olaman deb ota darvozadan chiqib yo'l bo'yida turgan mashina tomon ketdi qolganlar uning orqasidan ergashdi doniyorning xayolini esa allaqachon afg'oniston egallab olgandi mana u yugurib boryapti qarshisidan sersoqol oftobda yuzi qorayib ketgan jahldor bosmachi chiqdi doniyor uni bir tepishda işte, ag'diradi keyin qo'liga kishan soladi oldiga solib boshliqlarining yoniga olib boradi buni ko'rgan boshliqlar hayratdan yoqo ushlaydi qarabsizki doniyor qahramonga aylanib turibdi qishloqqa ketuvchilar mashinaga o'tirishdi moskvichning motori o't oldi g'anisher amakisi derazadan boshini chiqarib ko'zini qisdida bo'pti dedi va sekin gazni bosgan ham edi bir nima gurs etib ketdida mashina bir tomonga qiyshayib qoldi hamma qo'rqib ketdi ulovdagilar birin ketin moskvichdan tushishdi rangi dokaday oqarib ketgan g'anisher darrov mashinaning old tomonidan aylanib o'tdiyu so'kinib yubordi qaysi it balonni o'g'irlab ketdi deya baqirdi so'kish ortidan voy eshaklar ey moshinani hozirgina qo'ydikku dedi hayratdan ko'zlari olayib ketgan doniyorning otasi qachon o'g'irlashga ulgurishibdi aka o'tirayotganingizda qaramadingizmi dedi basharasi tirishgan g'anisher mening tushimga kiribdimi baloningni o'g'irlab ketishi zapaskang bormi bir hafta bo'luvdi qo'yganimga yangi balon edi onangniimgirlar deya g'anisher borib yukxonani ochdiyu qotib qoldi chunki u yerda ham balon yo'q edi kulishlar sochilib yotardi buni ko'rgan g'ani sher kulishni ham, yig'lashni ham bilmay turardi nima gap ekan deya doniyorning otasi uning yoniga bordi u ham ahvolni ko'rib achingan ko'yi ukasiga qaradi so'ng nigohini angraygancha turgan doniyorga qaratdi sen iflos o'zingni taroziga solmay ertiroq mashinaga o'tirganingda yo'qdi shu ko'rgulik deya baqirdi doniyorning yuzi dokaday oqardi alam bilan labini tishladi bir yildan beri shahardasan dedi uning yoniga kelgan po'lat balon sotadigan magazinni bilsang kerak men shopirmidim magazinda balon qarab yuradigan deya bu ko'rib yubordi kutilmaganda doniyor akasidan alamini e, olish maqsadida ey ennigui bolasi buning gapiga qara qilg'ilikni qilib endi o'zingdan to'rt yosh katta akangga baqiryapsanmi nomard deya g'azablandi ota qo'ying unda nima ayb deya jiyanining yonini ola boshladi g'anisher bo'lar ish bo'pti endi balon topmasak mashina shu yerda qolib ketadi keyin bu kunimiz ham kunmi doniyor po'lat ikkoving aylanib kelinglar topilib qolar biron joydan eskisi bo'lsa ham mayli amallab qishloqqa yetib olishimiz kerak ikki soat deganda aka uka zo'rg'a bitta g'ildirak topib kelishdi işte. endi uyga bormasang teringni shilaman dedi ota g'anisher g'ildirakni mashinaga o'rnatib bo'lganidan keyin doniyorning ko'nmasdan boshqa iloji yo'q edi zero u endi aybdor erkaligi o'tmaydi zebaya o'g'lining qaytib kelganini ko'rib bir quvonsa moskvichdan tushganlarning hammasi qovoq solib olganini ko'rib hayron bo'ldi bu yil bormaskanmi dedi u cholning yoniga yaqinlashib quriydi faqat ertaga mang'irlamay borib choy damla erining gapidan zebi ayaning dami ichiga ke tushib ketdi uning yonidan doniyor boshini xam qilib o'tdida uyga kirdi xonasiga kirdiyu gilamga yuz tuban yotib oldi bir qancha muddat hech nima to'g'risida o'ylamadi shu tahlid uxlab qoldi singlisi kelib uyg'otdi enasi kechki ovqatga chaqirganini aytdi doniyor tushlik ham qilmagandi darrov o'rnidan turdi bo'lib o'tgan voqea yodiga tushib bir xiyol arazlaganini bildirib qo'yish maqsadida garchi qorni judayam ochqagan esada ovqatlanishdan voz kechmoqchi ham bo'ldiyu ammo tashqarida otasining haliyam cho'zilib yotibdimi ho'kizga o'xshab degan gapi eshitilib qoldiyu o'rnidan sapchib turganini sezmay qoldi hovlida so'ra ostiga o'rnatilgan chorpoya ustida to'rtta odam o'tirar edi uchtasi u bilan shaharga borib kelganlar to'rtinchisi tog'asi sirojiddin edi doniyor avval yuzini yuvdi so'ng chorpoyaga chiqib dasturxon o'rtasida turgan bir shisha aroqqa ko'zi tushdi umri bino bo'lib hali biror marta ichmagan hazar qilgan lekin hozir ichgisi kelib ketdi ammo kim ham unga aroq quyib berardi otasi ichganini ko'rsa tamom shu zahotiyoq terisini shilishi aniq shu boisdan boshini egib oyog'ini chalishtirgancha o'tiraverdi tog'asi amakisi otasi bir piyoladan ichdi menga qara dedi shundan keyin otasi jahldor ovozda birov bulbulingni kesib oldimi nimaga bunaqa qovoq tumshuq qilib odamning jonini chiqarasan mana g'anisher ikkita balonidan ayrilsa ham bosib o'tiribdiku bir kunga qolib ketganingga urib burnimni qonatmoqchimisan yo'q deya g'o'ldiradi doniyor boshim og'riyotuvdi shunga shumshayib o'tirmasdan dori por ich kim aytadi seni armiyaga boradigan yigit deb deya kesatdi ota aka qo'ying shu sizga ham bir gap tegmasin sira demaysiz a o'tiribdi oyday birovga og'irligi tushayotgani yo'q dedi g'anisher va jiyaniga yuzlanib sening ishing bo'lmasin otangniki tutib turibdi oldidan kelganni tishlaydi orqasidan kelganni tepadi deya qo'shib qo'ydi shu mahal doniyorning singlisi nafisa bir kosa ovqat ko'tarib kelib akasining oldiga qo'ydi doniyor xo'rillatib ovqat icha boshladiyu qulog'i tinchidi qolaversa chorpoyadagilarning u bilan ishlari bo'lmay qolgan edi ular ora chora piyolalariga aroq quyib ichishar keyin bu yil paxta yaxshi o'smayotgani haqida biri qo'yib ikkinchisi gapirar kultivatsiya yaxshi bo'lmagani hozirgi traktorchilarda insof qolmaganiga alohida urg'u berishardi ovqatlanib bo'lgan doniyor yuziga fotiha tortdida o'rnidan turib tag'in xonasiga kirib ketdi hech kim uni to'xtatmadi uyga kirib ko'rpacha yozib cho'zildi va mahzunani o'yladi birdan uni ko'rgisi kelib ketdi qani endi uyiga borsayu hech kimga bildirmay tashqariga chaqirib olsa ikkalasi tonggacha gaplashib o'tirsa birov xalaqit bermasa u birdan o'rnidan turib o'tirdi nafisani jo'natsamchi birov bilmaydi uch uy nari nima bo'pti boradiyu chaqirib chiqadi da qaytib kelaveradi u chiqarmikan chiqmasa sharmanda bo'laman yaxshi chorpoyadagi baraka topkurlar o'rinlaridan turganlaridan keyin o'zim borib hovlisini poylayman o'yi o'ziga yoqib ketib doniyor o'rnidan sapchib turdi bir xayol tashqariga chiqmoqchi bo'ldi lekin darrov niyatidan qaytib eshik yoniga bordi da tashqariga quloq soldi yangir gungur hangoma davom etmoqda edi bunaqada hali veri ular turmaydiganga o'xshaydi xayolidan o'tkazdi u va borib uy to'ridagi stol ustida turgan magnitofonning tugmachasini bosdi xat yozaman deya o'ziga o'zi gapirdi aylanayotgan kassetadan ko'zini uzmay nozimaga topshiraman men ketgandan keyin berib qo'yadi voy ahmoq kalla kecha rasmini so'rasam bo'lar bo'larkan o'zim bilan olib ketardim shu payt g'iyq etib eshik ochildi po'lat ko'rindi tashqariga chiq tog'am ketyapti xayrlashmoqchi sen bilan dedi ellik marta xayrlashadimi deb qovog'ini uyib oldi doniyor ko'p sayramasdan chiq tez tez bo'l indamasa odamning boshiga chiqib olasan deb po'lat qars etkazib eshikni yopib qo'ydi akasining aytganini qilmasdan iloji yo'q edi agar hozir bo'lmasa otasi so'kadi u o'zicha bir nimalar deb g'oldiradi da tashqariga chiqdi jiyan dedi tog'asi doniyor chorpay yoniga borganida "Hali ham baxting bor ekan ertaga ketarkansan mening hamsoyam bir oy shaharga qatnadi har kuni odamlar bilan xayrlashadi har kuni uyiga qaytib keladi oxirgi martasida xayrlashmasdan bir o'zi shaharga borib shu bo'yicha ketib qoldi hozir vladivostokda maryak bir yil o'tdi yana ikki yildan keyin keladi seniki bo'lsa aniq ekan doniyor indamay turaverdi tog'a boshqalar bilan birgalikda chorpoyadan tushdi keyin jiyanini mahkam quchoqlab yelkasiga urib qo'ydi hamma tarqagandan keyin ota chorpoyaga chiqib cho'zilib yotdi doniyor uyga kirgan kishi bo'ldi yuia tomorqaga o'tib ketdi biroz turdi onasining ovozi eshitildi unga odat bo'lib qolgan har kuni tashqariga chiqib chorpoyada uxlaydigan erining ustiga ko'rpa ya yopib qo'yadi yosh bola emassiz shamollab qolasiz deydi eriga lekin er jonivor unga quloq solmaydi teskari o'girilib uxlayveradi doniyor yana kutdi nihoyat otasining xurragi boshlandi bo'ldi endi ketsam bo'ladi xayolidan o'tkazdi u qishloqda hovlilar devor bilan o'ralmagan hammayoq ochiq sochiq faqat ba'zilar nomiga darvoza qurgan shuningdek mahzunaning otasi ham odamning kulgisi qistaydi uyning to'rt tomoni ochiq bo'lsa darvozaga balo bormi deydigan odam yo'q mahzunalarning uyi to'g'risida avval bog' keyin og'ilxona sayizxona bor doniyor olma o'rik shaftoli aralash ekilgan boqqa kirib olsa bo'ldi biror daraxt ostida o'tirib mahzunaning hovliga chiqishini kutadi u shunday ham qildi ammo qizning tashqariga chiqishi dargumon edi chunki chiroqlar allaqachon o'chirilgan ehtimolki hamma allaqachon uxlagandir ham buni doniyor yaxshi biladi lekin ketgisi kelmadi tasodif ro'y berishidan umid qildi u hovlining yon tomonidagi o'rik ostiga borib o'tirdi shu ko'yi ikki ko'zi uydan chiqiladigan eshikda bo'ldi qancha o'tirganini bilmaydi bir mahal uxlab qolibdi hatto allambalo tush ham ko'ra boshladi shunda quloqiga oyoq tovushi eshitilganday bo'ldi mahzunaning tashqariga chiqishidan umidini uzgan esida xayolidan ko'tarilmagan ekan birdan ko'zini ochdi ochdiyu yuragi shuv etib ketdi undan bor yo'g'i ikki qadam narida turgan odam qiz bola emasdi doniyor yuragi gupillab o'rnidan turdi sekin orqasiga tisarila boshladi o'g'ri o'g'ri deb baqirib yubordi haligi odam ikkinchi -ki trek doniyor harbiyga ketish taraddudida yurganda qishloqda o'g'irlik sodir bo'lgan edi ayni tush payti mo'min aka o'tgan yili uzatgan qiziga atab olib qo'ygan eroniy gilamni kimdir o'g'irlab ketgandi gilam anchagina katta ustiga ustak juda qimmatbaho edi butun qishloq kun bo'yi o'sha gilamni qidirdi lekin topisholmadi bu orada mo'min akaning xotini to'xtasun opa folbinga borib gilamni o'n sakkiz yigirma yoshlar atrofidagi yigit o'g'irlaganini aniqlab keldi ana shundan keyin qishloqdagi jamiki yosh yigitlar shubha ostiga olindi har bittasi bilan alohida alohida gaplashildi lekin ularning birortasi ham olmagan ko'rmagan bo'lib chiqdi kim ham olgan narsasini oldim derdi qolaversa folbinning bashoratiga hamma ham, -ham ishonavermas folbin sabab butun qishloq yigitlarini so'roqqa tutayotgan mo'min akani esa qip qizil jinniga chiqarib qo'yganlar ham ko'p edi darvoqe o'g'ri hamma ishni osonlik bilan sezdirmasdan qilibdiyu deraza ostidagi oyoq kiyimining izini o'chirib ketishni unutibdi poyabzal razmeri taxminan qirq ikkinchi edi shu bois aynan ana shu razmerda tufli kiyadiganlar ham shubhadan chetda qolmadi doniyorlarning uyida bu haqda gap bo'lgan edi albatta faqat bundan doniyorning xabari yo'q u uxlash bahonasida ichkariga kirib ketgandi o'shanda yigit tarashaday qotib qoldi qochishniyam so'zlashni ham bilmaydi go'yo haqiqatan ham o'g'rilik ustida qo'lga tushganday o'g'ri deb baqirdi yana bir marta mahzunaning otasi mo'min aka ushlanglar o'g'rini uylarning chiroqlari birin sirin lip lip yona boshladi kimlardir baqirdi bundan ruhlanib ketgan mo'min aka engashib toshmi g'ishtmi kesakmi ishqilib o'g'rini urish uchun salmoqliroq bir nima qidira boshladi doniyor adoi tamom bo'ldi shundagina xayoliga qochish kerak degan o'y keldi va ortiga burildiyu shataloq qotdi ushla ushla deya baqirardi mo'min aka ana shu paytda qo'shinlarning ham chirog'i yonib ular tomonidan ham shovqin eshitila boshladi yuragi po'pkillab urayotgan doniyor oldi orqasiga qaramay joni boricha qochib keta boshladi shu payt zuv etib quloqining tagidan bir nima uchib o'tdi da nariroqqa borib gurs etib tushdi Shubhasiz tosh yo tekkanida bormi naq o'ldiradi keyin mahzuna tugul armiya ham usholmaydigan orzuga aylanardi agar u shu holida uyi tarafga qochsa tamom ortidan quvishni boshlaganlar aniq uyiga borishadi sharmandasini chiqarishadi o'g'irlikda ayblab armiyaga emas turmaga jo'natib yuborishadi doniyor avval qishloq o'rtasini kesib o'tuvchi yo'lga chiqdi undan so'ng yo'lga parallel ariqdan hatlab o'tib tolmas akaning chakalakzoriga kirib ketdi teraklar zich ekilgan uzog'i bilan ikki yosh nari berisida shu bois yurish qiyin quvayotganlar esa uning qayerga kirib ketganini ko'rishgan chakalakka kirdi chakalakni o'rab olinglar deb baqirishardi ovozlarning ko'pligidan doniyor bildiki hamsoyalar ham allaqachon uylaridan yugurib chiqishga ulgurishgan va mo'min akaga qo'shilib o'g'rini quvishga tushgan edilar baqir chaqirlardan uyg'ongan yon atrofdagi odamlar tushunib tushunmay o'g'rini tutishga chog'lanishdi o'g'ri haqidagi vahima battar kuchaydi so'rab surishtirish yo'q biri ushla deb baqiradi boshqasi qochdi deydi yana bittasi orqamizdan deb og'iz yirtadi tag'in biri bu yoqqa qochdi deb bor ovozda baqirsa ikkinchisi esa tobora ko'payib borayotgan olomonni butunlay boshqa tomonga chorlardi albatta doniyorning iziga tushganlar ham bor ular mumkin qadar ildamroq yugurib o'g'rini birinchi bo'lib tutishga ertaga unday qilib qochayotganida bunday qilib oldidan chiqdimda ushlab oldim deya og'iz ko'pirtirishga oshiqishadi ayni shularning bir ikkitasi chakalakka o'raladi deb baqirgan edi doniyorning yurak urishi tezlashdi qo'rquv kuchliligidan ko'ziga yosh keldi yugurish asnosida qaysidir shoxga yelkasini urib oldi shunday esada qochishda davom etdi har tugul chakalak tugab bo'yi tizzadan keladigan makkazor boshlandi u shitob bilan o'zini makkazorga urdi shatur shutur boshlanib ketdi doniyor darrov makkazorni kesib o'tdida ekinzorlar orasiga yugurdi endigina gullay boshlagan pomidor to'rtta quloq yozgan bodring boshqa ekin tikinlar qorong'ida bo'lajak harbiy oyoqlari ostida ezildi yigit hashpash deguncha tolmas akaning hovlisiga yetdi uy egalari shovqinni eshitmagan shekilli hali mast uyquda edilar shu boisdan hovlidagi o'g'rini ko'rishmadi bundan foydalangan doniyor tomorqaga o'tdi tomorqada og'il aql, og'ilning naryog'i yog'i esa paxtazor edi yigitning miyasi yashin tezligida ishlardi u og'ilga kirmadi kirganida tuzoqqa tushishi aniq edi shu boisdan paxtazor ishida yollanmachasiga yugurib ketdi o'g'rining iziga tushganlarning bir qismi chakalakzorni qolganlari makkazorni tintish bilan band edi bir ikkitasi tolmas akani uyg'otar yana bir to'da odam molxonani aylanib ko'rardi doniyor oradan bir soatlar o'tganidan keyingina uyiga yetib keldi imkon qadar ovoz chiqarmay qadam tashlab tomorqasi orqali uyiga kirdi va ehtiyotkorlik bilan eshikni ochib tashqariga mo'raladi otasining xurragi eshitilmasdi demak demak mo'min <mumun> shovqin surondan u ham xabar topgan ehtimol hozir qishloqdoshlari bilan birga o'g'rini qidirayotgan bo'lsa kerak har qalay doniyor shu o'yga bordi yigit tuflisini yechib yaxshilab tozaladi keyin boshini qoqib yechinib sekingina joyiga kirib yotdi chuqur nafas olib ko'zini chirt yumdi ertasiga u hammadan keyin uyg'ondi aslida ku tong g'ira shira yorishayotganda ko'zini ochgandi ammo yodiga tungi voqealar tushib ko'zini yana chirt yumib oldi shu holida yotaverdi yotaverdi bir mahal eshik ochilib otasi aka kirdi o'g'lining yotishiga bir muddat qarab turdida keyin bu ahvolda sen bola armiyaga borib ham go'r qilmaysan deya baqirdi kechasi bilan butun qishloq uxlamadi hammayoq qiy chuv bo'ldi sen eshak bo'lsa orqangni birov kesib ketsa ham bilmaysan egamberdi so'nggi gaplarni aytayotganda doniyor o'rnidan turib kiyina boshlagandi u hech narsadan xabari yo'q odamday uyqusirab tashqariga chiqdi nonushta işte, oxirlab dasturxonga fotiha o'qilishi arafasida g'anishar amakasi kirib keldi u akasi bilan ko'rishar ko'rishmas qishloqda militsionerlar paydo bo'lgani haqida xabar berdi norqul bugalter uyidan telefon qilibdi ikki kundan beri qishloqni o'g'ri talayapti kelib o'g'rini topib bermasanglar bo'lmaydi debdi hozir militsionerlar uyma yurganmish dedi g'anisher ko'zi yonib tunov kuni norqul qistaloq telefonim ishlamayapti devdiku dedi egamberdi aka aftini borishtirib ey aka yosh bolaning gapini gapirasizda norqul shu paytgacha kimning burnini bo'shatganu sizga mayli foydalaning deb telefonini berib turardi menga nima melisasi kelsa kelar deya qo'l siltadi egamberdi aka bu paytda doniyorning rangi oqarayotgan edi lekin avvalgisiday bunisini ham topish qiyin ha o'g'rining qo'lidan ushlamaganingdan keyin o'g'ri masda mo'min akaga hayronman uxlab yotgan o'g'rining yoniga boribdi shartta qo'ldan ushlamaydimi yo biron og'irroq narsa bilan o'lmaydigan joyga o'xshatib tushirmaydimi dedi g'anisher bilag'onlik qilib menga qara cho'ntagini kavlay boshladi egamberdi aka yo o'g'ri ahmoq yo mo'min o'zing o'ylab ko'r qaysi o'g'ri o'g'irlik qilaman deb zardolisining tagida yotib uyquni uradi bu yerda boshqa bir gap bo'lgan bo'lsa kerak mo'min aka avvaliga mol deb o'ylagan ekan shu gapni eshitishi bilan doniyor yalt etib amakisiga qaradi yaqiniga boribdi gapida davom etdi g'anisher qarasa odam uxlayapti shu hafta bolali sigirini bozorga chiqarib sotgan ekan xayoli shunga qochibdi o'g'ri shunga kelgan bo'lsa kerak deb o'ylabdi hov baraka topkir men senga aytyapman oqshom mo'minning o'ziga ham aytuvdim o'g'irlik qilgani kelgan qaysi o'g'ri uxlaydi mo'min akaning qotib uxlashini kutib o'zi ham uxlab qolgandirda buning ustiga u kunduzi gilam tinchitgan bo'lsa tinkan madori qurigan ozgina ko'zimni yumib turayin deb uxlaganini bilmay qolgan agar sen o'g'irlik qilsang shunday uxlaysan bor undan ko'ra mashinangni minib kel mana bu valaksalakni shaharga olib borish kerak deb egamberdi aka doniyorga ishora qildi boshqa payt bo'lganida doniyor otasining shu gapi uchun to'nini teskari kiyib olgan bo'lardi axir u talaba uyiga haftada bir keladi юридическийda o'qiydi kimsan bo'lajak prokuror yoki sudya shunday odamni ermakka haqorat qilaverish kerakmi otasi shunaqangi muomala qilsa qishlog'idagilar nima deydi ammo bu safar u miq etolmadi sababi militsionerlarning ko'ziga ko'rinmay bu qishloqdan ertaroq qochib qolishi kerak bo'lmasa yo'q joydan boshiga malomat orttirib oladi o'qishdan haydalishi qishloqdoshlar orasida sharmanda bo'lishi mumkin ustiga ustak otasi ham etim momataloq bo'lib ketguncha ayamay qamchilaydi kallam ishlabdi o'yladi u o'tirgan joyida yaxshiyam tuflimni kiyimlarimni tozalab qo'ygan ekanman bo'lmasa otam o'g'ri senmiding hali deb melisalar yetib kelmasdan oldin urushni boshlab yuborardi bunaqa otaning o'zi menday bolasini ikki qo'llab melisaga topshirib yuborishi ham hech gap emas sen nimaga o'tiribsan yalpayib bu ahvolingda shaharga bo'zchining mokisiday qatnayman shekilli hali tur o'rningdan baqirdi egamberdi aka doniyorga yigitga aynan shu kerak edi shu boisdan yuziga fotiha tortar tortmas o'rnidan dik etib turdi da uyga kirib ketdi bu safar u kechagiday mahzunalarning uyiga qarab o'tolmadi birov ko'rib shubhalanib qolishidan qo'rqib moskvichning orqa o'rindig'ida boshini egib o'tdi lekin ayni shu damda mahzuna uyining to'g'risidagi ko'cha bo'yida edi u mashinada boshini egib ketayotgan yigitni ko'rdi bir nimalarni ich ichidan tuydi chunki u kechasi doniyor o'rik ostida o'tirganida uyg'oq edi xayol surib yotardi ko'z o'ngidan imtihon topshirib kelayotgan mahalida yo'lini to'sib chiqqan qomati sportchilarday kelishgan orasida kiyingan sochini silliq tarab atir sepgan talaba yigit ketmayotgandi yana u qishloqning boshqa yigitlariday befarosatlik qilmadi ayni paytda qizarib bo'zarmadi ham to'g'ri hayajonlanayotgani shundoqqina sezilib turardi ammo shaharda yurgani uchun har kim bilan bemalol gaplashib keta olishidan ham ko'z yumib bo'lmasdi ehtimol u shaharlik qizlarga bunaqa gaplarni ko'p aytgandir dil izhori aytishda işte, tajribali bo'lgani uchun mahzunani cho'chitib yubormay ko'nglidagilarni to'kib solgandir lekin nima bo'lgan taqdirda ham doniyorning so'zlari unga xush yoqdi o'sha paytda u soatlab oftob tig'i ostida suhbatlashishga ham rozi edi yo'q buni ataylabdan o'zi istagani yo'q ko'nglida o'z o'zidan shunday moyillik paydo bo'ldi va uni jilovlashga o'zida kuch topdi ha doniyorni boshqa qizlar ham yaxshi ko'radi ayniqsa o'qishga kirganidan so'ng oshiqlarning soni ortdi ba'zilar hatto ochiqchasiga men falonchiga tegaman deb aytganini mahzuna o'z qulog'i bilan eshitgan o'shanda xohlamasada ko'nglida rashk uyg'ongandi o'sha ichidagini saqlay olmagan qizga o'qrayib qarab qo'ygan agar yigit ertaga kechqurun uylaringga boraman chiqsang gaplashib o'tiramiz deganida u yo'q deya olarmidi de? albatta bir marta gaplashiboq ha keling deya olmasdi de. ammo armiyaga ketaman deb turgan yigitga qanday qilib kelmang desin axir ikki yil oz vaqt emasda xayollari mafzunani har tarafga qochib uyqu bermayotgan edi tashqariga chiqqan otasi o'g'ri deb qichqirib yubordi keyin hamma yoqda ola ta'sir boshlanib ketdi hozir moskvichning orqa o'rindig'ida boshini egib o'tirgan doniyorni ko'rgach o'g'ri u ekanligini ich ichidan sezib yuragi to'lqinlanib ketdi yig'lagisi keldi axir doniyor uni deb kelgan uning uchun o'rik tagida tonggacha bedor o'tirmoqchi bo'lgan lekin lekin oy borib omon qayting pichirladi qizning lablari doniyor yaqinlarini hovlida qoldirib harbiy komissariyatga bir o'zi kirib bordi va eshigiga podpolkovnik yevteyev n nuqta a degan yozuv osilgan xonani taqillatdi kirishga izn bo'lgach eshikni ochdi urinib qolgan stol qarshisida sigareta chekib o'zini yelpib o'tirgan harbiy kiyimli kishidan mumkinmi deb so'radi ruschalab xo'sh dedi og'zidan pag'a pag'a tutun chiqargan podpolkovnik senga nima kerak men lazizov doniyorman kecha qismga jo'natilishim kerak edi lekin orqaga qaytarishdi bugun kelishim zarurligini aytishuvdi lekin hozir tashqarida hech kim yo'q shunga yoningizga kirgandim dedi doniyor rus tilida sira tutilmay podpolkovnik avval yigitga boshdan oyoq qarab chiqib burnini tortib qo'ydida rus tilini qayerdan bilasan deb so'radi institutda o'qiganman keyin o'zim ham shug'ullanganman javob qaytardi doniyor yaxshi bo'larkanku odam chala savodlar bilan gaplashaverib xit bo'lib ketdi harbiy qismlar uchun senga o'xshaganlar juda judayam kerak hech bo'lmaganda tarjimonlik qilasan bo'pti familiyangni lazizov dedingmi deb podpolkovnik stolning tortmasidan bir dasta qog'oz oldida ko'z yugurtira boshladi oradan biror besh daqiqa o'tganidan keyin ilkis boshini ko'tardi uning ko'zlari olayib ketgan edi sen nima qilib yuribsan birdan baqirib yubordi u doniyor ayb ish qilgan odamday qizarib ketdi podpolkovnik o'rnidan sapchib turib ketdi sening delong ketganiga o'n kundan oshibdiku qanaqa odamsizlar biroving unaqa qiliq chiqarasan biroving bunaqa qiliq chiqarasan doniyor orqaga tisarildi negadir qochish uchun eshikni mo'ljalladi podpolkovnik esa qo'lidagi sigareta qoldig'ini kuldonga asabiy ezdi so'ng qutidan boshqa sigareta olib tutatdi ildam yurib kelib doniyorni nari surdida eshikni ochib nikolayev deb ikki marta qichqirdi so'ng qars etkazib eshikni yopib joyiga borib o'tirdi rus tilida so'kindi sigareta tutunini ketma ket chuqur chuqur ichiga yutdi oradan bir muddat o'tar o'tmas issiqdan rangi qizarib ketgan peshonasidan reza reza ter oqayotgan o'rta bo'yli qirra burun harbiy kirib keldi nikolayev deb unga baqirdi podpolkovnik manavi haligacha nima qilib yuribdi bu yerda nikolayev deganlari doniyorga o'girildi va hayron bo'lib kim ekan bu dedi jur'atsizgina bu bola o'n kun avval tedjanga o'quv qismiga ketgan bo'lishi kerak edi lekin bu haliyam shu yerda delosi allaqachon o'zidan oldin jo'nab ketgan nega javob bering o'rtoq katta leytenant nikolayevning ko'zi chaqchayib lablari dir dir titray boshladi eshak miyalar ish yoqmas piyanistalar deya baqirdi yevteyev "O'rta polkovnik dedi nikolayev yurak yutib e ehtimol poyezddan tushib qolgandir ehtimol qochgandir ehtimolingni pishirib ye poyezddan tushib qolganda o'z oyog'i bilan kelarmidi oshqovoq gap shu hozirning o'zidayoq cho'ntagiga jarima sifatida o'ttiz so'm tiqasan poyezdga o'tkazasan jo'natasan agar uch kun ichida qismga yetib bormasa o'zingni tribunalning qora kursida ko'rasan yo'qol ko'zimdan bechora katta leytenant ishtonini ho'llab qo'yay dedi shosha pisha doniyorning qo'lidan ushlab tashqariga olib chiqdi eshikni yopganidan so'ng ortiga o'girilib mushtimin o'xtaldi la'nati kecha rosa quyib bergandim bo'kkancha ichganding dedi g'azab bilan va doniyorga yuzlanib o'shqirdi ovsarmisan doniyor javob qaytarmadi nega chaqirganda kelmading deya o'dag'ayladi nikolayev meni hech kim chaqirgani yo'q javob berdi doniyor mumkin qadar o'zini bosishga ko'rinib baloday tiling borga o'xshaydi kim bilan kelgansan tashqarida otam amakim bor hovlidan hech qayerga chiqmasdan kutib tur hozir chiqaman deb nikolayev boshqa bir xonaga kirib ketdi doniyor xuddi yana qoldirilganday avzoyi buzilib tashqariga chiqdi bitta bitta qadam bosib qarindoshlarining yoniga bordi ha bugun ham ketmasmikansan dedi egamberdi aka uning afti angoriga qarab doniyor avval otasiga so'ng g'anisher amakisiga undan keyin po'latga ko'z tashladi delom ketib qoldi uch kun ichida chasga yetib borishim kerak ekan javob berdi doniyor bir o'zing ketarkansanmi so'radi egamberdi aka ishonqiramay ha bir o'zim bitta ofitser vokzaldan poyezdga ekan u yoqda kutib ekan hech bunaqasini ko'rmaganman xo'p qani o'sha ofitser hozir chiqaman dedi katta leytenant nikolayevning hoziri oz emas ko'p emas naq ikki soatga cho'zildi doniyorning toqati tog' bo'ldi meni yosh bolaga o'xshatib aldab chiqarib yuborishdi deb bir necha marta to'ng'illadi u va o'rnidan turib u yoqdan bu yoqqa borib kela boshladi nihoyat nikolayev ko'rinish berdi endi uning yuzida boyagi asabiylik qo'rquvdan asar ham qolmagan edi tez tez yurib doniyor va uning qarindoshlari turgan joyga keldida bir soatdan keyin poyezd bo'ladi ashxobodga dedi lekin sen terjangda tushib qolasan ashxobod tejjang deya uning gapini qaytardi egamberdi aka afg'onga boradimi tejjang afg'onistondami dedi nikolayev rus tilini buzib gapirgan egamberdi akaga enzasini qotirib qararekan turkmanistonga tushganlarning hammasi afg'onistonga ketishyaptiku dedi uning qarashiga e'tibor ham bermagan egamberdi aka aka deya gapkarlashdi g'anisher afg'onga kushkadan ketishadi ey dedi qishloqning sodda odami ukasiga yuzlanib shundaymi qisqasi moshinalaring bo'lsa kerak hoziroq vokzalga borib meni kutib turinglar deb nikolayev ortiga burilib ketdi doniyor hovliqqancha mashina tomon ketdi egamberdi aka ko'nglida qandaydir qo'rquv bilan uning ortidan bir muddat qarab turdida keyin oyog'ini sudrab bosgancha uning orqasidan ketdi katta leytenant bu safar aldamagan ekan darrov yetib bordi kassadan chipta olib doniyorning qo'liga tutqazdi men ishimni bitirdim eshitganingday uch kun ichida chasta bo'lishing shart holbuki u yoqqa bir kunda yetib borsa ham bo'ladi bitta narsani esingdan chiqarma ota onang shu yerda mabodo yana qochib harbiydan bosh tortadigan bo'lsang sening o'rninga otang qamaladi dedi va shoshgancha vokzaldan chiqib ketdi shunday issiq kunda ham ichish mumkinmi mü? dedi uni nigohi bilan kuzatib qolgan egamberdi aka og'zining sassiqligi bir tosh nariga ham yetadi poyezd to'xtab harbiy bo'lish ishtiyoqida yonayotgan o'g'li vagon tomon ketmoqchi bo'lganida egamberdi aka uni mahkam quchoqlab oldi doniyor qahri qattiq toshbag'ir otasini yig'laydi deb sira o'ylamagan edi bolam dedi ovozi qaltirab egamberdi aka boshing toshdan bo'lsin enang bilan meni kuydirib qo'ymagin ehtiyot bo'l ko'zingga qara o'tgayam cho'qqayam o'zingni uraverma xudoyim o'zi asrasin doniyorning ham ko'ngli allanechuk bo'shashib ko'ziga yosh to'ldi g'anisher qarasa ota bola hali beri bir birini qo'yib yubormaydigan aka hozir poyezd ketib qoladi biz ham xayrlashaylik dedi irjayib uchinchi trek poyezd biror yigirma daqiqa vokzal lokomotivida turganidan keyin sekin asta pishillab joyidan qimirladi doniyor o'zining kupesiga chiqib ko'zini yumdi hamma bilan xayolan xayrlashdi shu bilan birga qahramon bo'lib qaytayotganida bir quchoq gul bilan kutib oladigan mahzunani ko'z o'ngiga keltirib entikib ketdi doniyorning kupedoshlari kutilmaganda sho'x shodan chiqib qolishdi ular ikki rus yigiti va bitta kampir edi yigitlar tinimsiz bir birlarini kalaka qilishar ora chora kampirning ham ustidan kulishni unutishmasdi birgina doniyor bilan ularning ishi yo'q edi hatto uning borligini ham unutishganda edi bunisi boshlanishi ekan oradan bir soatdan mo'lroq vaqt o'tgach oyna yonidagi kichkinagina stolcha ustiga ikki shisha aroq qo'yishdi avval o'zlari bir stakandan ichishdi so'ng davraga shu paytgacha ularga qo'shilmay jimgina xayol surib ketayotgan doniyorni ham chaqirishdi oshna dedi ularning novcharog'i xohlaymizmi yo'qmi manzilga yetguncha qo'shnimiz biz qo'shnini xafa qilishni istamaymiz shuning uchun kel sen ham ellik ellik ich rahmat men ichmayman umuman ichmaganman dedi unga javoban doniyor miyig'ida kulib shunaqami unda uzr lekin dunyoning lazzatidan tatishni istamagan odam ekansan nachora adashmasam biz deyarli tengdoshmiz shunga qaramay biz vitaliy ikkalamiz ko'p narsani ko'rib qo'yganmiz deb novcha yigit xoholadi shundan so'ng ham uni bir necha marta ichishga undashdi lekin u ko'nmadi oxirgi paytlarda boshim tashvishdan chiqmay qoldi ichib yana bir baloni boshlab yurmayin degan xayolga borib yigitlarning gapiga parvo qilmay ko'zini yumib oldi tungi mash mashalar yurak hovuchlab yurish tanasini ancha charchatib qo'ygan ekan avval bir ikki marta esnadi so'ng ko'zi uyquga keta boshladi kupedagi qolgan ikki yigit esa dambadam qadahlarini to'qishtirib tinimsiz xoxolashardi doniyor mast uyquda yotganda ustiga bir nima gursillab ag'anashidan uyg'onib ketdi ko'zini ochib yaxshilab qarasa boyagina xaxolab kulayotgan yigitlardan bittasi padaringga la'nat mast bo'lib o'zini mening ustimga tashlab yubordimi degan xayolda uni ustidan olib tashlamoqchi bo'ldi biroq shu payt qulog'iga so'yaman so'yaman degan baqiriq' eshitildi va ustidagi yigitning yelkasi osha qarasa shishadoshlarning ikkinchisi ko'zi olayib qo'lida pichoq bilan sherigiga hamla qilishga tayyor turardi doniyorning kapalagi uchib ketdi ho nima balo qilyapsan dedi doniyor ustidan bosib turgan yigitga baqirib shu mahal ro'paradagi pastki o'rindiqda yotgan kampir pichoq ushlagan yigitga yalina ketdi ham qo'y unday qilma yoshgina umring xazon bo'lmasin buku o'lib ketaveradi azobni sen tortasan qolgan umringni qamoqda o'tkazasan sen kampir bukurdi unga pichoq tutgan yigit bizning ishimizga aralashma bu hayvon o'ziniki qolib mening idishimdagi aroqni ichib qo'ydi menda qo'l bola aroq bor cholim tayyorlaydi ellik besh gradus agar pichog'ingni tashlasang beraman maza qilib ichasan dedi kampir yaltoqlanib shunda uning ajinday bujmaygan basharasi battar burishib ketdi ellik besh dedingmi deya o'shaydi pichoq ushlab turgan malli yigit ha ellik besh lekin tomog'ingdan moyday o'tadi ikkinchidan umuman boshingni og'ritmaydi agar bilsang u olxo'ridan tayyorlangan kampir ko'zi charaqlab o'z molini maqtagani sayin yigitlar uning so'zlariga mahliyo bo'lib qolgandi pichoq tutgan yigit kampirga baqrayib tikildi doniyorga tashlangan esa qult etib yutinib beixtiyor uning ustiga o'tirib oldi doniyorning biqini og'riy boshladi qarasa ustidagi yigit hali beri turadigan emas yumshoqqina qorinda kursida o'tirganda yalpayib o'tiribdi to'ray o'rningdan ja topib olding o'tiradigan joyni deb rus yigitning yelkasiga bir turtdi u pichoq ushlab turgan yigit qo'lidagi matohini kupening stolchasi ustiga tashladi doniyor ham og'irgina yukdan qutulib yengil tortdi kampir sumkasini titlashga tushib ketdi shu bilan shovqin suron barham topdi kampirning qo'lbola arog'i rus yigitlariga yoqib qoldi hash bash deguncha shishani bo'shatib ikkisi ham g'irt mast holda stolga boshini qo'ygancha uxlab qoldi hammadan kampir xursand edi axir kupeda osoyishtalik hukm surar bemalol uxlab baxtni yengish imkoniyati tug'ilgan edi men aroqqa uyqu dorisi qo'shib qo'ygandim dedi kampir pichirlab doniyor joyiga cho'zilib endi ko'zini yummoqchi bo'lib turganida cholim ko'pincha ichib olib mana shularga o'xshab to'polon qilardi shunda uyqu dorisini aroqqa aralashtirardim bunisini oldindan tayyorlab qo'yganman chunki borishim bilan u aroq so'raydi bormasam ko'rishishdan avval janjal boshlaydi doniyor miyig'ida kulib ko'zini yumdi ammo uning uyqusi qochgandi oradan yigirma daqiqa bir soat o'tdi lekin uyqu deganlari qayoqda xuddi bevafo yorday qayergadir g'oyib bo'lgan doniyor hali u tomonga ag'dariladi hali bu tomonga bir xayoli anavi kampirning uyqu dorisi aralashtirilgan arog'idan ichsammi deb ham o'yladi lekin umrida biror marta ichib ko'rmaganligi bois qo'rqdi shundan keyin shirin xayollarga berildi ko'z oldida mahzuna namoyon bo'ldi qizni ko'rib ilk marotaba yuragiga cho'x tushgan paytlarni eslab yotdi o'shanda doniyor endi o'ninchiga o'tgan edi ayni yoz pasli peshin chog'i u issiqlab ketganidan do'ng ariqning adog'idagi hovuzda cho'milishni ko'ngliga tugib sinfdosh jo'rasi bahromni birga olib ketish maqsadida ularnikiga yo'l oldi oshnasining uyi qishloqning qoq o'rtasida edi qishloqning chang ko'chasidan yursang issiq tinkangni quritadi tomorqadagi yo'lakcha orqali paxta dalasi yoqalab borsa yaxshi chunki paxtazor chekkasidagi kichkina ariq bo'yiga odamlar terak ekib tashlagan ariq yoqasi esa yo'lovchilarning izi tushaverganidan so'qmoqqa aylangan o'shanda doniyor mahzunani uchrataman deb sira o'ylamagan edi boshini egib xayol surib borarkan qulog'iga kimningdir qo'shiq aytayotgani eshitildi birdan boshini ko'tardi ko'zi mahzunaga tushdi u ariqcha bo'yida o'tirar yonidagi chelakka cho'p tiqib aylantirardi xayoli parishon qo'shiq aytyapti doniyor bir xayoli uni qo'rqitmoqchi bo'ldi qo'y yana o'zini suvga tashlab yuborib boshim baloga qolib ketmasin deb o'yladi va sekin tomoq qirdi qiz birdan u tomonga qaradi qilayotgan ishidan uyalib ketdi shekilli duv qizarib peshonasiga tushib turgan sochini ho'l barmoqlari bilan to'g'riladi yigit qiz bir muddat bir biriga termilib qolishdi xuddi ana shu mahal doniyorning yuragi qinidan chiqib ketay deb gursillab ura boshladi qizdan ko'z uzolmay qoldi mana shu uchrashuv uzoq judayam uzoq cho'zilishini istadi qizning yonidan sira ketgisi kelmadi lekin ketishi noqulaylikdan qutulishi kerak edi shu boisdan ham o'zini majburlab bahramdornikiga ketayotguvdim dedi mahzunaning yuzida tabassum paydo bo'ldi go'yo doniyor ataylab uni poylab kelganu endi aytishga tuzukroq gap topolmayotganidan oshnasinikiga ketayotganini bahona qilayotganday tuyuldi unga qiz chaqqonlik bilan o'rnidan turib chelagini ko'tarib jo'nab qoldi doniyor zil zambilga aylangan oyog'ini zo'rg'a ko'tarib bosgancha yo'lida davom etdi yuragini g'alati hayajon qamradi qizning unga ajib qarashi ko'z oldida muhrlanib qoldi mahzunani uchratishi bilan vujudida paydo bo'lgan iliq tuyg'u ta'sirida borarkan oshnasining tomorqasiga yetguncha yerdan nigohini uzmadi shundan so'ng 2 yil davomida u mahzunaga lom mim deya olmadi necha marta duch kelishdi biroq biror marta ham yuragidagi dardini oshkor etolmadi nima deyishni bilmadi do'st bilib bahromga ko'nglidagining pichasini aytuvdi butun qishloqqa yoyilib ketdi keyin mahzuna uz o'z o'zidan doniyordan o'zini olib qochadigan bo'lib qoldi yigit institutga kirgach bir dardiga 10 dard qo'shildi kunda qishloqqa borolmaydi shanba va yakshanba kunlari esa umid bilan sevgilisi yashaydigan uyga tikilib o'tadi lekin qizning sira daragi bo'lmaydi nihoyat harbiyga ketish oldidan yurak yutib qizning yo'lini poylab chiqdi doniyor xayollar og'ishida uxlab qoldi tushida bundan ikki yil oldingi voqea takrorlandi chelak ichidagi suvni aylantirib o'ynab o'tirgan qizning tabassumi tushida ham xuddi o'ngidagiday doniyorning qo'lidan hech narsa kelmadi shovqin suron ko'tarilib u uyg'onib ketdi kuzatuvchi yo'lakda chorjoga kelganliklarini e'lon qilayotgan ekan doniyor deraza tomonga qaradi tong yorishib ketibdi ikki rus yigiti esa hamon boshlarini stolga qo'ygancha uxlashyapti kampir uyg'oq bir nima to'qish bilan ovora u doniyorning uyg'onganini ko'rgandan keyin qilayotgan ishini to'xtatib bir nima deyishga og'iz juftladiyu lekin aytolmay yana ishini davom ettiraverdi qolgan masofa doniyor uchun nihoyatda zerikarli bo'ldi yo'lakka chiqadi qaytib kiradi o'tiradi xayol surmoqchi bo'ladi eplay olmaydi hamma narsa chalkashib ketadi tag'in yo'lakka chiqib vagon derazasidan tashqarini tomosha qiladi hafsalasi pir bo'ladi nimaniyam tomosha qilsin atrof biyday cho'l yantoq allaqanday butalari o'sib yotibdi qum boshqa hech vaqo yo'q buning ustiga kunning issiqligini aytmaysizmi dastlabki kuni xo'rozchalarday cho'qishgan ikkita rus yigiti ham negadir jimib qolishdi biri semiz kitobni o'qish bilan ovora bo'lsa ikkinchisi esa radio kavlashtirishdan bo'shamaydi kampir choliga nimadir to'qib berishni va'da qilgan shekilli qo'li tinmaydi nihoyat poyezd Mariyaga yetdi ikkita yigit tushib qoldi ularning o'rniga boshiga savatday qo'zi telpak kiygan turkman chol bilan uning yoshgina nabirasi chiqishdi kuzatuvchi terjenga yaqinlashib qolishganini e'lon qilishi bilan doniyor o'rindan sapchib turdi shosha pishi oppoq yuk xaltasini yelkasiga ildida yo'lakka undan tambirga chiqib poyezd to'xtashini kutarkan har har zamon orqasiga qarab qo'yardi shoshganining boisi boshqalarga nisbatan vagondan ertaroq tushish edi biroq birorta ham odam uning orqasidan navbatda turmadi bu vagondan hech kim tushmaskanda deya xayolidan o'tkazgan doniyor poyezd to'xtagach pastga tushdi yelkasidagi xaltani to'g'irlab qo'ygan kishi bo'lib atrofiga qaradi hech kim yo'q adashib boshqa joyga tushib qolmadimmi mabodo degan o'yda ortiga burilib tejjangmi bu yer deya so'radi kuzatuvchidan ha tejjang dedi o'shshaygan kuzatuvchi odam yo'qku izlasang toparsan poyezd qimirladi doniyor qaqqaygancha turaverdi biroz o'tib butun boshli ko'rimsizgina vokzalda besh olti qush bilan uning bir o'zi qoldi balki vokzal ichida birorta odam bordir degan umidda sekin yura boshladi ammo vokzal ichida ham undan narida ham biror kimsa yo'q edi atrofda do'konlar va boshqa mayda chuyda imoratlar bor lekin odam zoti ko'rinmaydi poyezdga chiqayotganida nikolayev tejjang bozoriga yetgach odamlardan harbiy bo'linmaga boradigan avtobusni so'raysan degandi lekin bozorga qanday boriladi mana shuning o'zi ham ayni daqiqada katta jumboq edi doniyor bir muddat mayda chuyda xashak xushak qog'ozlar uchib yurgan kichkina yo'lda turib qoldi boshi qotdi keyin duch kelgan tomonga yurdi yigirma daqiqalardan so'ng ko'p qavatli uylar boshlandi ha endi biror kimsa uchrab qolar degan niyatda borayotgan yigit saldan so'ng chuchvarani xom sanaganiga amin bo'ldi chunki uylarning siniq derazalariga qarovsiz qolgan kichkina do'konga ko'zi tushgach tashlab ketilgan shaharmi nima balo nikolayev deganlarning menda qasdi bormidi deb o'ylab yurishda davom etdi bir payt ikki yuz qadamcha narida bir biriga yopishib olgancha ketib borayotgan uzun ko'ylakli ayollarni ko'rib qoldi ho shoshmanglar deya baqirib yubordiu ayollar to'xtab ortga o'girilishdi keyin xuddi yovni ko'rganday qochishga tushishdi ey dedi hayron bo'lgan doniyor yurishdan to'xtab tomi ketganmi bularning endi bozor qayerdaligini kimdan so'rayman issiqdan uning lablari quruqshadi to'xtab yuk xaltasini ochdida ichini kavlashtirdi har tugul onaizori olma solib qo'ygan ekan bittasini olib qarsillatib tishladi so'ng yuk xaltasini yelkasiga ilib yana yurishda davom etdi oradan chamasi yarim soatlar o'tgach u nikolayev aytgan bozorga duch keldi bungacha kinoteatrlar bolalar o'ynaydigan maydoncha bekatlar va yana allam balolarga duch kelgan biroq u yerlarda hech uzoq ko'rinmasdi endi nima qildim deb o'yladi doniyor atrofga alanglab shu payt rastalar orasida kimdir turganini ko'rib qoldi va yuzi yorishib oyog'ini qo'liga olib shu tomonga yugurdi birpasda najot uchquni bo'lgan o'sha odamning yoniga yetdi uning ust boshi eski bo'lishi bilan birga yirtiq kir chir sochi patak soqoli o'sib ketgandi kechirasiz dedi unga doniyor rus tilida harbiy bo'linmaga boriladigan avtobuslar qayerda to'xtaydi savdogar doniyorga boshdan oyoq qarab chiqdida nima qilasan deb so'radi askarlikka ketayotgandim vokzalda tushdim hech kim yo'q bir o'zing ketyapsanmi dedi savdogar uning gapini bo'lib ha bir o'zim sigaret chekasanmi yo'q unda avtobus qayerdan ketishini aytmayman shoshmang deb doniyor yelkasidagi xaltasini yerga tushirib ichini kavlashtirib ikkita olmani oldida savdogarga uzatdi savdogar iymanib ham o'tirmadi doniyorning qo'lidan olmalarni oldiyu bittasini tishladi va og'zini to'ldirib chaynarkan qo'li bilan shimol tomonni ko'rsatib to'g'ri borsang do'konlar orasida yo'lakcha bor shundan o'tsang avtobusni ko'rasan deya tirjaydi ishqilib aldamagan bo'lsin degan o'yda u ko'rsatgan tarafga yurgan doniyor bozor tashqarisiga chiqishi bilan sariq paz avtobusini ko'rdi xayriyat aldamabdi deya pichirladi va tez tez yurib ulovning ochiq eshigidan chiqdi haydovchi sigareta chekkancha gazeta o'qib o'tirgan ekan eshik tarafga yalt etib qarab g'alati iljaydi doniyorning esa yuragi takapuka bo'lib ketdi chunki haydovchi odamni seskantiradigan darajada badbashar edi bu ham yetmagandek doniyor televizorda ko'rgan afg'on bosmachilarining o'zginasi kallasi xumday soqoli tomoqni yopgan har ko'zi yirikroq yong'oqday qoshlari boshmaldoqday tanqaygan burunning teshigini g'or deyvering askarlikka oshiqqan yigit qult etib yutindi qo'rqa pissa harbiy bo'linmaga boradigan deyishi bilan haydovchi yana tirjaydi ha borganda qandoq shu paytgacha qayerlarda yuruvding bugun hali birorta ham reys qilganim yo'q dedi yo'g'on ovozda va mashina motorini o't oldirdi shu payt birdan eshiklar qarsillab yopilib doniyor ichkarida qoldi bu onangni emgurni maqsadi nima degan o'y yashin tezligida xayolidan o'tdi yaxshilab o'tirib ol deya baqirgan haydovchi gazni bosdi avtobus qurmag'ur anchadan beri turaverib yurishni sog'inib ketgan shekilli saman otday olg'a otildi doniyor vaqtida o'tirg'ichning ushlagichidan tutib qolgan ekan bo'lmasa dumalab ketishi biron joyni yorishi aniq edi ko'zgu orqali harbiylikni ixtiyor etgan yigitchaga ko'z tashlab qo'ygan haydovchi xoholab kularkan qo'li bilan emlab doniyorni yoniga chaqirdi yurakni allaqachon oldirib qo'ygan yigit mastlarday tebranib terbranib u ko'rsatgan joyga o'tirdi menga qara dedi haydovchi tezlikni yanada oshirarkan kostyuming yangimi doniyor avval ust boshiga qaradi so'ng unchalik emas dedi lekin yangiday ko'rinarkan yaxshi kiyibsanda endi senga bitta maslahat sendan yo'l kira olmayman o'rniga kostyumingni berib ketasan baribir borganingdan keyin otib borasan doniyor nima deyarini bilmay qoldi shu kungacha u biror marta bo'lsin kiyimini begonaga bermagan hatto akasi bilan bir xil o'lchamdagi kiyimbosh kiysa ham doniyor sira uning kostyumi yoki shimini olishga botinolmasdi akasi yomon ko'rishi qolaversa janjal ko'tarishini yaxshi bilardi sizga to'g'ri kelmaydi dedi doniyor boshqa bahona topolmaganidan u yog'idan tashvish qilma sening ishing berish tamom vassalom ha hozirdan yechaver o'zi terlab pishib ketibsan hayronman shu jaziramada qanday qilib kostyum kiyib yuribsan boshqa narsam kerakmasmi dedi doniyor gapni hazilga burib nima deya baqirdi haydovchi u tomonga o'qrayib qarab qo'yarekan haligi tuflinm dedi dovdirab qolgan doniyor tufling kerakemas yalangoyoq kirasanmi chastga mayli dedi doniyor uni yumshatish uchun unda yech har tugul xumday boshi qiyshanglab ketayotgan avtobus haydovchisi doniyordan kostyumni olganidan keyin boshqa gapirmadi ham o'qraymadi ham bu paytda shahar ortda qolgan yo'lovchi tashiydigan sariq past qumliklar orasidagi kichkina yo'lda yelday uchib borardi oradan besh olti daqiqa o'tgandan keyin doniyorning yuragini vahima egallay boshladi hammayoq biyday cho'l daraxt anqoning urug'i qumlar orasini yantoqlargina yorib chiqqan ortda qolgan shahar esa deyarli kimsasiz manavi maxluq nusxa avtobusini to'xtatib unga tashlanib qolsa nima bo'ladi doniyor ming chirangani bilan bunga kuchi yetmasligi turgan gap axir bu bekordan bekorga soqolini o'stirib olmagandir bor yo'g'i bitta odam bo'lsa ham avtobusni haydab ketyapti afg'onistonga borib dushmanni yer tishlatish umidida bo'lgan yigit sekin qo'lini shimning cho'ntagiga tiqdi barmoqlari uchib pulga tegdi agar mayda chuydalari bilan birga hisoblasa o'ttiz so'mlar chiqib qoladi cho'lu biyoban kimsasiz shaharda bu katta pul bozorda ikkita olma bilan ishimni bitirib ketuvdim xaltamda mayiz bor sho'rdanak non qazi qarta agar tashlanib qolsa shularni beraman shoshma ko'mmasachi ko'nmasa nima qilaman pullarimdan ham ayrilamanmi shuncha narsamni olgan odam meni sog' qo'yarmidi shunday tashlab ketsa poyyu piyoda chasga yetib bu galvarsni sotishim mumkinku to'g'ri hali biror marta ham sotqinlik qilmaganman lekin bu ahvolda qayerdan kelyapsan deb so'rashsa nimadir deb javob berishim kerak ku qolaversa chastga bormasdan ilojim ham yo'q chunki qishloqda otam enam akam singlim ukam qolgan ular garovda agar uch kun ichida chastga yetib bormasam qamab qo'yishadi ularni doniyor o'yinni oxirigacha yetkazolmadi avtobus kutilmaganda g'iyiq etib to'xtadiyu yigit sho'rlik oldingi oynaga boshini urib olishiga sal qoldi tinchlikmi so'radi rangi oqarib haydovchidan barakali kelganga o'xshaysan ana yana ikkita mijoz deb haydovchi yo'lning so'l tarafini ko'rsatdi ana shundan keyingina doniyorning ko'ngli sal yorishdi sababi yo'l bo'yida bir erkak va bir ayol harbiylar turishardi ular avtobusga chiqib haydovchi bilan salomlashishdida orqa o'rindiqlarga yonma yon o'tirishdi meni quchoq ochib kutib olishadi deb o'ylagan doniyor shtabga bo'linma qo'mondoni mayor yevtixovning xonasiga kirganidan keyin chuchvarani hali bukilmasidan sanab qo'yganiga amin bo'ldi past bo'yli sochlari oq sariq sariq mo'ylovli bir ko'zi g'ilayroq kishi avval doniyorga boshdan oyoq qarab chiqdi so'ng ismi familiyasini so'radi rus tilini bilasanmi dedi qarshidagi yigitchaning burro javoblarini eshitgach ha harakat qilib o'rgandim deya javob berdi o'zini askarlarday g'oz tutgan doniyor bunisi yaxshi ekan ukrain keldi moldovan keldi buni qara ularni deyarli ruslashib ketgan deb o'ylaymiz ammo ikkovi ham gu'ng soqov surishtirsam qishlog'idan chiqmagan ekan osiyoliklar bizning nazarimizda o'zga tillarni o'rganishga xohishi bo'lmagan ish yoqmaslar hisoblanadi lekin adashgan ekanmiz mana baloday gapiryapsan ammo bu sening qilmishingni oqlay olmaydi nima qilibman endi keldimku ki, dedi doniyor mayorning gapini birdan bo'lib gapining uzilib qolgani mayorga yoqmadi aftini burishtirdi hozircha fuqaro kiyimida bo'lganing uchun hurmatsizlik qilayotganingni kechiraman lekin maktabda boshlang'ich harbiy tayyorgarlik darsini o'taganingda boshliqlar bilan qanday muomala qilish zarurligini ham o'rgangan bo'lishing kerak ko'rinib turibdi yaxshi o'qimagansan hechisi yo'q darrov o'rgatib olamiz nega boshqalardan qolib ketding dedi mayor mo'ylovini burab chaqiruv qog'ozini kechroq oldim javob berdi doniyor ertakni uyingga borib aytasan hech qachon harbiyga ketuvchilar oldinma keyin chaqirilmaydi demak qochgansan yo'q birinchi chaqiruv mengacha yetib kelmadi bobom bor non cekadi chaqiruv qog'ozini o'sha bobomga berib ketishibdi u kishining ko'zi o'tmaydi buning ustiga xotirasi ham chatoqroq birozdan keyin qo'liga nima berib ketishganini esidan chiqarib boshqa qog'oz topolmaganidan shu chaqiruv qog'ozini varonka qilib o'rabdida og'zidagi nosini tuflab otib yuboribdi shu bilan men kechga qolib ketibmanda o'rtam mayor yevtixov miyig'ida kulib ko'zini qisdi obbo sene ja quv ko'rinasanku yaxshiyamki nos nimaligini bilaman dedi shu payt bo'linma qo'mondonining xonasi eshigi ochilib bir kapitan kirishga izn so'radi ruxsat tekkach barmog'ini chekkasiga tirab mayorning buyrug'iga binoan kelganligini bildirdi mana bu qochoq o'z oyog'i bilan keldi dedi mayor doniyorni kapitanga ko'rsatib rus tilini yaxshi biladi ayni ro tangizdagilarning birortasi ham til bilmasligidan noligandingiz lekin ehtiyot bo'lasiz olib qochadiganlar xilidanga o'xshaydi u yog'idan xavotir olmang o'rtor mayor darrov odam qilib olaman har qalay tajribam yetarli dedi kapitan boshlig'iga javoban unda olib oboring kiyim bering boshqalarning safiga qo'shing xo'p bo'ladi o'rtar mayor deb kapitan doniyorning qo'lidan ushladi to'rtinchi trk kazarma deganlari g'alati joy <-trak> ekanini doniyor ikki qavatli binoning birinchisidagi xonalardan biriga kirganida bildi uni taajjubga solgan narsa xona nihoyatda ozoda edi unda qariyb qirqdan ziyod simli karavat ikki qavat qilib taxlangandi doniyorga eng to'rdagi ikkinchi qavatdagi karavatni ko'rsatishdi olti oy mobaynida seniki bo'ladi shu karavat dedi kapitandan doniyorni qabul qilib olgan serjant bu xonaning otini kubrik deyishadi hozir senga starshinadan kiyim bosh olib kelib beraman keyin sochingni olishadi so'ng hammomga borasan ana undan so'ng hozir mashg'ulot o'tkazayotganlar qatoriga qo'shilasan serjant aytadiganini aytib bo'lgach kubrikda doniyorni yolg'iz qoldirib chiqib ketdi mana endi hurmatli qishloqning bolasi student siz ham askarsiz orzuingizga yetdingiz deya xayol qilgan doniyor karavotlardan biriga o'rnashib o'tirdi va yuk xaltasini yoniga qo'yib xonani qaytadan ko'zdan kechira boshladi oradan besh daqiqa o'tar o'tmas haligi serjant qaytib keldiyu doniyorning bemalol o'tirganini ko'rib ko'zi chaqshayib ketdi eshak baqirdi u kutilmaganda nima qilyapsan uning o'kirishidan cho'chib tushgan doniyor o'rnidan sapchib turdi serjant qo'lidagi kiyimlarni polga tashlab yuborib ko'zini ola kula qilib doniyorning yoniga keldi sekin yoqasidan ushladi va ko'ylagining tugmasini o'ynagan kishi bo'lib kutilmaganda bir tortib uzib oldi ruxsatsiz karavatga o'tirish nimalarga olib kelishini hali bilmaydiganga o'xshaysan hechqii yo'q shunday qilamanki meni ko'rishing bilan haykalday qotasan bitovkaga kir dedi serjant og'zidan tupuk sachratib doniyor bitovka degani turmaning bir turi bo'lsa kerak degan xayolga borib lablari titray boshladi tushunmadingmi avsar bitovkaga kir deyapman o'shqirdi serjant bitovka deganlari nima so'radi doniyor qo'rqa pisa rus tilini baloning kaltagiday bilishingni aytishgan sal oshirorishganga o'xshaydi chalasavot orqamdan yur serjant ikki hatlab kubrikdan chiqdi yo'lak oxirigacha borib eshikni ochib ichkariga kirdi shundan keyingina ki bitovka nimaligini doniyor tushunib yetdi u yerda dazmol stoli dazmolning o'zi turar devorga ikkita katta ko'zgu yopishtirilgan devordagi ilgichlarga sochiqlar ilingandi serjant doniyorga atalgan kiyimlarni ro'parada turgan maxsus stol ustiga otib yubordi ustingdagi duran yech dedi doniyorga o'girilib qararkan doniyor tugmalarini bitta bittadan sekin yechayotganda serjant tutaqib ketdi qanaqa tambalsan o'zi buyruq zudlik bilan bajarilishi kerak serjant ikkala qo'li bilan doniyorning ko'ylagini g'ijimladi aftidan yirtib tashlamoqchi edi ana shunda doniyorning ko'ziga qon to'ldi bo'ldida uning ustidan shuncha kulganlari indamasa ustiga chiqib choptirishga ham tayyor bu yaramaslar qolaversa bu ko'ylak uning uchun juda aziz o'tgan yili univermaydan sotib olgan ruminlarniki tasodif bo'lib ko'ylak do'koniga tushib ma'lum qismini nomigagina xo'ja ko'rsinga rastalarga qo'yishganida sotib olgan agar ozgina kechikkanida bormi tamom ilingan ko'ylaklarning hammasi rasta ostiga kirib ketar narxi qimmatlashar va faqat tanish bilishlargagina sotilardi yaxshiyam o'sha paytda doniyorning cho'ntagida puli bor edi ko'ylakni yotoqxonaga borib kiyib ko'rganida talabalarning og'zi ochilib qolgan hatto bir ikkitasi oyog'ini qo'liga olib taksiga o'tirgancha univermakka yuvurishgan lekin quruq qo'l bilan qaytib g'amgin kayfiyatda tugab qopti deyishgandi doniyor ko'ylagiga tinim bermadi haftada olti kun o'qish bo'lsa shuning besh kunida aynan mana shu ko'ylakni kiydi baraka topkur ko'ylak shunaqangi chidamli ekanki yuvilgani sayin rangi ochilaverarkan endi shu aziz ko'ylak qandaydir serjantning qo'lida yirtilsinmi mayli biror general peneral parchalab tashlasayam alam qilmasdi kelib kelib serjant bunga chidash qiyin qo'lingni ol dedi butun g'azabi ko'ziga yig'ilgan doniyor nima deya qizardi serjant sen hali mundir kiyishga ulgurmasingdan jo'ja xo'rozlik qilyapsanmi nima qilayotganimni o'zim bilaman ko'ylakka teginma ko'ylaging shunchalik aziz bo'pdimi kiyilaverganidan chirib ketibdiku bu hali sen shuni ko'ylak deb yuribsanmi deb serjant endi doniyorning yoqasidan olmoqchi bo'lib turganida yo'lakda qadam tovushi eshitilib qoldi darrov belidagi kamarning tagidan mundirini tortib qo'ygan serjant tashqariga chiqdi doniyor uning o'rta praporshik deganini eshitdi aftidan serjant praporshikni bu yoqqa kirgizmoqchi emasdi ammo praporshik deganlari uning gapini eshitishni istamadi shekilli oyoq tovushi doniyor turgan bitovka tomonga yaqinlashdi keyin eshik ochilib uzun bo'yli ko'zlari chaqchaygan yelkalari keng soqol mo'ylovi qirtishlab olingan ustidagi harbiy mundir yarashib turgan kishi kirib keldi senmiding qolib ketgan dedi u doniyorga qarab iljayar ekan lekin bu yerni topib kelganingga ham qoyilman doniyor qomatini tik tutib unga tikilib qoldi hali seni deya gapida davom etdi praporshik askar ham deyolmaymiz xo'sh avval tanishib olaylik ismim ivan vasilyevich demenyev sening starshinang bo'laman lazizov doniyor egamberdiyevich shundaymi xuddi shunday javob berdi doniyor ana tiling bor ekan men esa seni gung bo'lsa kerak deb o'ylayotgandim Dementyevning gapiga uning ortida turgan serjant xiringlab kuldi jimlek deb buyruq berdi praporshik ortiga ham o'girilmay shu zahoti serjantning uni o'chdi soching o'sib ketibdi serjant sokolov kal qilib qo'yadi undan so'ng hammamga borib fuqarolik kiyimlarimning hammasini o'sha yerga tashlaysan-da, haqiqiy askar mundirini kiyasan deb miyig'ida kulib qo'ygan ivan vasilyevich doniyorning yelkasiga qoqib qo'ydida bitovka atalmish xonadan chiqib ketdi doniyor yana o'sha turq sovuq serjant bilan yolg'iz qoldi serjantning sal popigi pasaygan yoki praporshik kanselariya bo'linma komandirlarining ishxonasiga kirib ketgan shekilli ortiqcha shovqin ko'tarmadi doniyorni stolga o'tqazib birpasda sochini qirib olib tashladi keyin uni ergashtirib binodan chiqdi ular ikki uch yuz qadam naridagi boshqa bir qavatli imoratga kirishdi ana shu joy hammom ekan o'tgan ikki kun mobaynida doniyorning tanasiga suv tegmay edi o'ziyam terlayverib badani anchagina badbo'ylashibdi sovunni ko'pirtirib butun tanasiga ishqab shovullab oqib turgan iliq suv ostida yayrab cho'milganidan keyin kiyinish xonasiga chiqdi askarlik mundirini kiyish xayolida yo'q o'zining ust boshini qidirdi lekin kiyimlari yechgan joyida yo'q edi jahli chiqdi ammo yalang'och holda hech nima qilolmasdi shu boisdan shosha pisha mundir kiyib tashqariga chiqdi bu paytda sokolov bilan yelkasida bitta sariq lentasi bo'lgan yefreytor sigaret chekib gaplashib turishardi mening kiyimlarim qani deb so'radi doniyor avvaliga jo'nlik bilan qanaqa kiyim o'shaydi serjant uyimdan kiyib kelganlarimda ikkala qulog'ingizga ham quyib oling o'rtoq askar uyingizdan qanaqa kiyim kiyib kelgansiz nima olib kelgansiz bularning barini hoziroq unutasiz bundan buyog'iga men sizga qanday buyruq bersam so'zsiz bajarilishi shart aks holda o'zingizni harbiy tribunalda ko'rasiz serjantning yonida turgan to'lacha yefreytorning yuziga kulgi yoyildi endi gapida davom etdi serjant kazarmaga doniyor boshini egib keta boshlaganda sokolov uni to'xtatdi va kutilmaganda baqirib yubordi onangni uyiga ketyapsanmi yaramas shu payt doniyor qishloqdagi qo'shnisining gaplarini esladi qo'shnisi sodiq ikki yil burun harbiydan qaytib kelgandi u dedlar cherpaklar zeleныйlar to'g'risida to'lib toshib so'zlay turib armiyaga borganingdayoq o'zingga mahkam bo'lmasang chumong chiqib ketadi degandi keyin odamning chumosi qanday chiqishi haqida batafsil so'zlab bergandi mana bu serjant u hali kelib joylashishga ulgurmasdan zug'imni boshlab yubordi demak uning niyati doniyorni o'ynatish qul qilish askarlar tili bilan aytganda chumoga aylantirish nomaqulning nonini yebsan xayolidan o'tkazdi doniyor va qo'llarini musht qilib tugdi sokolov undagi o'zgarishni darrov sezdi shekilli ko'zlarini qisib qararkan panama shapkasini qo'liga olib shoshmay tur onadan tug'ilganingga pushaymon yediraman dedi pichirlab doniyor ichidan zil ketdi u birdan bunday ahvolga tushaman deb sira o'ylamagandi ehtimol ko'rinishi bularga yoqmayotgandir ehtimol ularning tilini bilib har aytgan so'zining ma'nosi qayoqqa ketayotganini anglayotgan ularga yoqmagandir lekin bundan buyog'iga yana shunday davom ettirib bo'lmaydi uning uchun ozgina osoyishtalik kerak ammo doniyor bunga qanday erishishni bilmasdi kazarma deb atalmish istiqomatgohga borganlaridan so'ng serjantga insof berdimi yoki o'zi aytganday pishaymon yedirishni orqaroqqa surdimi har qalay doniyorni kubrikda yolg'iz qoldirib o'zi qayoqqadir g'oyib bo'ldi shu ketgancha kechgacha qorasini ko'rsatmadi bungacha bir to'da o'ziga o'xshagan yigitlar kelishdi hammasi terga botgan hammasining darmoni qurigan edi ba'zilarining lablari o'ta quruqlashib ketganidan yorilib bilinar bilinmas qon ham sizib chiqqandi ular orasida o'zbeklar ham talaygina edi aynan ularning charchog'i boshqalarnikiday yarq etib ko'zga tashlanmasdi doniyor ko'ziga issiq ko'ringanlarning yoniga bordi da avval salom berib qo'lini tutdi hey oshna aqlli bola dedi qorachadan kelgan qoshlari qalin jussasi doniyornikidan ham kattaroq ko'zlari chaqnab turgan bir yigit bizning kelganimizga ancha bo'lib ketdi voy boy nimalarni ko'rmadik shu yigirma kun ichida oyog'imni shu no, yerning tuprog'iga birinchi marta bosganimda to'qson besh kilo edim anavi kuni tarozida torttirib ko'rdim yetmish ikki kilo boman uning gapini eshitib turgan o'zbek yigitlarining bari hiringlab kulishdi bahrom dedi biri ozib qolgan askarga qarab bu padaringga la'nati uchoba tugaguncha faqat shaqillagan suyagimiz qoladiyu kambat ertaga tushdan keyin ellik kiloli vesh meshokni askarlar yuk xaltasi orqamizga ilarkan o'n besh kilometr marsh brosok dedi deya yana bir yigit suhbatga qo'shildi bolalar hozirdan har balolar deyaverib yangi kelgan soldatning yuragini yorib qo'ymanglar deb kuldi alisher deganlari u haq edi doniyor yigitlarning bir biridan vahimali gaplarini eshitgani sayin eti junjikib ketayotgandi bularning gap so'zlariga qaraganda tinka madori qurib ketishi hech gap emas ellik kilo yukning qanchalik og'irligini o'n besh kilometrning chamasini ham yaxshi biladi ammo marsh роok degani nimaligini bilmaydi to'g'ri ilgari besh olti marta eshitgan ammo aynan yugurishning qanaqa turi ekanligi unga qorong'i edi 50 kilo yuk orqanga ortilgandan keyin 10 metr yugurgach to'xtab biror 5 daqiqa dam olib tag'in yugurishda davom etilsa kerak degan o'yda edi u yo'lakdagi ikkinchi qavatga chiqaverishda kichkina tum bayonida turgan askar tashqariga chiqib to'rt qator bo'lib saflanishni e'lon qildi endigina kubrikka kirib stullarga o'tirib nafas roslamoqchi bo'lgan yosh askarlar yana bezovtalanib qolishdi boshqalar qatori doniyor ham tashqariga chiqdi safga turdi keyin qayerdandir paydo bo'lgan serjant sokolov avval oldingi safdagilarga keyin qolganlarga o'qrayib yeb qo'ygudek tikilib chiqdi so'ng yurishga buyruq berdi doniyor kechki ovqatga qoniqmadi ko'p yo'l bosgan bir yoqdan charchagan bo'lsa ikkinchi tomondan rosa qorni ochqagandi bunisi kamlik qilganday ovqatini oxirigacha yey olmadi qirq besh askar bir vaqtda stolga o'tirdi bir paytda ovqatlanishni boshlashdi xuddi shu mahal serjant gugurt cho'pini yoqdida yana bir marta hammaga eslatib qo'yaman gugurt cho'pi yonib bo'lishi bilan barcha o'rnidan turadi dedi hamma yigitlar oldi orqasiga qaramay kosasidagi ovqatning issiqligiga parvo ham qilmay apil tapil tamaddi qila boshlashdi birgina doniyor avval og'zdagini yaxshilab chaynab yutganidan keyingina kosaga qayta qoshiq solardi alisher ismli yigit unga bir marta tezroq ye dedi biroq doniyor uning gapining mag'zini yaxshilab anglamadi natijada qo'lidagi bir burda nonni yeb ado etmasdan o'rnidan turishga majbur bo'ldi serjant aynan unga tikilib uning ovqatlanayotganini kuzatayotgan ekan doniyorning tuzukroq ovqatlana olmagani unga xushyoqdi shekilli tirjaydi shu kuni yarim kechagacha doniyorning ko'ziga uyqu kelmadi umrida bunaqangi och qolmagan bir edi ichaklari bir biriga yopishib ketganday edi go'yo o'zi bilan birga qancha yegulik olib keluvdi ya hammomga ketdiyu hammasidan bir varakayga judo bo'ldi kim olganini bilmaydi axir uning ichida qazi qarta olma non turshak mayiz bor edi agar hozir shular yonida bo'lganida bormi uning og'zidan so'lak oqdi qult etib yutindi yonidagi karavotda uxlayotgan o'ziga o'xshagan askarga qaradi havasi keldi beg'am betashvish pishillabgina uxlardi u chuqur xo'rsinib qo'ydi keyin intiqlik bilan tong otishini kutdiki bu bir o'ziga bir xudoga ayon oxiri tongga yaqin uxlab qolibdi ertalabki badantarbiya mashqlariga ham boshqalardan kechroq chiqdi shuning uchun serjant o'lgurdan ozmuncha gap eshitdimi lekin qornining ochligi og'zidan bodi kirib shodi chiqayotgan serjantning gaplariga e'tibor bermaslikka majbur etdi nonushtada u hammadan chaqqon edi serjantning qo'lidagi cho'pning yarmi yonib bo'lmay bir kosa ovqat to'rt bo'lak non yog'ini yeb bir stakan kompotni ichishga ulgurdi ochlik chekindi ammo qorni o'z istagancha to'ymadi biroq shunisiga da shukr qildi ayni yoz fasli o'zbekistonda issiqlik 30 daraja atrofida bo'lsa turkmanistonning issig'i bundan da yuqori ekanligini doniyor tushgacha o'tkazilgan harbiy yurish mashqlarini bajarish paytida sezdi boshqalar qatori uning ham peshonasidan duvullab ter quyilar ustidagi mundiri jiqqa ho'l bo'lgandi shundan keyingina kecha alisher aldamaganligini odam bu ahvolda ko'z ochib yumguncha qoq suyakka aylanishi hech gap emasligini tushunib yetdi sokolovga xudo insof berdimi yoki uning o'zi eridimi har qalay tushlik payti gugur chaqib turmadi askarlar ham bemalol ovqatlanishdi ora chora bir birlari bilan gaplashishdi ham doniyorning endi ko'zi ochilganday o'zi bilan birga o'zbeklardan tashqari boshqa millat vakillari ham mana shunday azob changalida ekanligini ko'rdi shu kuni yigitlar aytgan marsh brosok bo'lmadi buning o'rniga quyosh tafti qaytib soat millari beshga yaqinlashib qolganda kirza etik va shimda biror to'rt kilometrcha yugurish bilan qanoatlanishdi doniyor kechgacha barcha o'zbek yigitlari qatori ikkita ukrain bitta moldavan gruzin qirg'iz yigitlari bilan tanishdi mumkin qadar ular bilan yaqinroq aloqa qilishga ulgurdi yurtdoshlari uni xuddi o'zlarining qarindoshlariday qabul qilishgan esa-da gruzin burnini jiyrib qo'ydi nega bunday qilganini oradan bir hafta o'tib u bu yerning ob havosiga birozgina ko'nikkanidan so'ng bildi kechki ovqatdan qaytib bitovkada yoqa tikish bilan ovora bo'lib o'tirganida gruzin yigit kirib keldi uning nafaqat burni balki bo'yi ham uzun edi har ko'zi piyolani eslatardi keyin ko'zining oqida qandaydir qon alomati ham yo'q emasdi mana unga ham yoqa tikib qo'y deb u doniyorga o'zining mundirini uloqtirdi doniyor avvaliga hayron bo'ldi balki hazillashayotgandir degan xayolga ham bordi yonida o'tirgan alisherga qarab qo'ydi bu bizning oramizda shef bo'lib olgan sengachayam boshqalarni ishlatgan faqat hali biznikilarga tegingani yo'q edi haddidan oshyapti shekilli og'irroq bo'p turchi yana nima karomat ko'rsatarkan dedi alisher o'rtoq mahmaashivili dedi doniyor jilmayib siz mendan besh olti kun oldin kelgansiz ko'p narsani o'rganib qo'yganingiz ko'rinib turibdi -tü. agar yo'q demasangiz men sizga o'zimni bersam o'zingizniki bilan birga menikini ham eplab bersangiz nima dedi mahmatashivii har biri kuvaldaday keladigan mushtimini doniyorning yuziga yaqinlashtirib yana bir qaytar doniyor gapini boshqa qaytarmadi to'g'rirog'i qaytarishga ulgurmadi shimini dazmollayotgan alisherning qo'lidagi dazmol mahmatashvilining oyog'iga tushdi voy mahmatashvili turgan joyida bir sakrab baqirib bi yubordi shundan so'ng orqasi bilan gursillab polga o'tirib qoldi da, ikki qo'llab jarohatlangan oyog'ini ushladi uzr oshna dedi fizkultura institutidan harbiyga chaqirilgan alisher mutlaqo tasodif ehtiyotsizlik agar oyog'ing sinmagan bo'lsa albatta tuzalib ketadi mahmatashvilining ko'zi g'azabdan chaqshayib ketdi onangni oh, no, no, deb o'rnidan sapchib turib alisherga tashlandi lekin uning oyoqda turishi bir necha soniyaga yetdi xolos bir payt bahromning ustidan yumalab o'tib yana polga gursillab tushdi bu safar o'zini o'nglashga ulgurmadi doniyor bor yo'g'i uch to'rt tepkini ilg'ab qoldi xolos bir mahal qarasa sho'rlik mahmatashvili cho'zilib qolibdi ko'zi yumuq zo'rg'a nafas olyapti o'ldirib qo'ymadingmi deya bahrom xavotir bilan alisherga qaradi o'lmaydi yana tayoq yeyishdan qo'rqib o'zini shu ahvolga solib yotibdi dedi alisher mayli xotir hozir kechki tekshiruv bo'ladi plaska chiqamiz agar bu chiqmasa boshimiz baloga qolib ketadi deya gapga aralashdi bahromning yonida turgan zohid ismli yigit To'r o'rningdan bo'lmasa ichingni boshinga salla qilaman dedi alisher mahmatashvilining sochidan g'ijimlab men bosmachining nabirasi bo'laman qonun yo'q men uchun doniyor e'tibor bersa alisher ham rus tilida bemalol gapiryapti buni darrov sezmaganiga o'zi hayron bo'ldi har tugul mahmatashvili tikish bichish xonasidagilar o'ylagan darajada jarohat olmagan ekan yoki bir yillari qattiq og'risa ham alisherning gaplaridan qo'rquvga tushib qoldimi amallab o'rindan turdi ajablanarlisi bir necha daqiqa oldin o'zini qahramon ko'rsatayotgan yigitning chaq chaygan ko'zidan yosh oqayotgandi yana bir marta o'zingning o'rningga boshqa birovni ishlatmoqchi bo'lsang afg'onga borish senga nasib etmaydi dedi alisher uning maykasini g'ijimlab shu yerning o'zidan uyingga majruh holda ketasan uqdingmi mahmatashvili javob bermay baqrayib turaverdi demak senga kam bo'pdi deb alisher mushtumini havoga ko'tarishi bilan mahmatashvili tushundim tushundim dedi kipriklarini pirpiratib lekin u yolg'on gapirgan ekan u hozircha zug'umdan qutulib qolib o'ch olish vaqti kelishidan umidvor bo'lib shunday degan ekan qolaversa doniyorni ham bir yoqli qilish niyati yo'q emasdi beshinchi trek doniyor tabiatan kuzatuvchin edi mahmatashivili bilan kelishmovchilik paydo bo'lganidan uning har bitta qadami xatti harakatini ko'zdan qochirmaslikka urina boshladi oradan hafta o'tdi mashg'ulotlar borgan sari og'irlashib ketaverdi kuniga kamida o'n o'n besh kilometr yugurishar kechga borib tinkasi qurimagan askar qolmasdi hisob biroq ko'p hollarda oralarida mahmatashivili bo'lmasdi u yo rotada navbatchi bo'lib qolar yo oshxonaning qandaydir ishiga jo'natilardi buning bekorga emasligini doniyor o'zi navbatchi bo'lib qolgan kuni anglab yetdi lazizov dedi serjant sokolov butun rota mashg'ulotga chiqib ketganidan keyin avval hojatxonani keyin yuvinish xonasini tozalaysan undan so'ng shtab yonidagi o'zimizga tegishli bo'lgan hududni barglardan xas xashaklardan tozalaysan qaytib kelib tumba yonida turasan to'g'rirog'i arkadiyev bilan o'rin almashasan arkadiyevga kubrik bitovka yo'laklar topshiriladi mahmatashvili bo'lsa sizlarning ishlaringizni nazorat qiladi o'rtoq serjant dedi sokolovning gaplarini oxirigacha sabr bilan tinglagan doniyor mahmatashivili xuddi bizga o'xshab yaqinda kelgan askar u biror yumush bajarmaydimi nima deb ko'zini olaytirdi mahmatashivili shu zahoti serjant uning yelkasidan bosdi askar doniyorga qarab o'shqirdi sakolov topshiriq muhokama qilinmaydi bajariladi mabodo nimadir yoqmagan bo'lsa vazifani uddalab bo'lganingdan keyin yozma ravishda menga ma'lum qilasan onangni uyida massan u menga yoqmadi bu menga yoqmadi deydigan bu yer harbiy qarorgoh shunday ekan hamma qonun qoidaga birdek bo'ysunishi shart mahmatashvili doniyorga qarab qalaysan degandek o'sshaydi hammaga barobar bo'ling o'rtoq serjant mahmatashvili nima ish qilsa men ham shuni qilaman askar baqirdi sokolov siz harbiy qonun qoidani buzganligingiz uchun navbatdan tashqari qo'shimcha ikki marta navbatchilikda turasiz buni men sizga rotamiz komandiri layguy nomidan e'lon qilaman doniyor serjantga qarab irjaydi o'rtoq lazizov jazavaga tushdi serjant siz xo'p bo'ladi ikkita navbatsiz navbatchilik deya chest berishingiz kerak o'rtoq serjant gapirishga ruxsat eting dedi mahmatashvili chekkasiga barmog'ini tirab ruxsat oddiy askar lazizov yurtdoshlariga ishongani uchun sizning buyruqlaringizdan bo'yin tovlayapti buni boshqacha usulda jazolash kerak deb o'ylayman dedi mahmatashvili qaddini g'oz tutib senga qolgani yo'q achchiqlanib mahmatashviliga o'qraydi doniyor tushunarli dedi doniyorga yeb qo'ygudek bo'lib tikilgan sokolov hozir kanselyariyaga kirib xizmatdan bo'yin tovlaganingiz to'g'risida tushuntirish xati yozib berasiz serjantning ko'ziga tik qarab turgan doniyor qo'lini musht qildi oddiy askar arkadiyev siz tumbani egallang dedi serjant halidan buyon miq etmay so'zlovchilar og'ziga qarab turgan askarga sokolov polni gursillatib tepib kanselyariya tomonga tez tez yurib ketdi vaqtdan foydalangan mahmatashvili birdan doniyorning yoqasidan olib uzun burnini uning yuziga yaqin olib keldi doniyor raqibining kuchsiz ekanligini darrov sezdi chunki maghmatashivilining qo'llari unchalik chayir emas barmoqlarining bukilishi bo'sh edi sen kimga ishonayapsan dedi mahmatashivilli ko'zi chiqquday bo'lib yurtdoshlaringga qo'shib basharangni polga ishqayman hojatxonani tiling bilan yalaysan ali doniyorning g'azabi qaynab ketdi uni ikki biqinidan g'ijimlab o'ziga tortdida tezda tizzasini bukib o'xshatib oh, bir tepdi mm -hmm. deya o'kirib yuborgan mahmatashvili bo'shashgancha ikkala qo'lini ham doniyorning yoqasidan olib oyoqlarining orasini bekitdi hozir serjantga hojatxona bilan yuvinish xonasini o'zim tozalayman deb aytasan tushundingmi dedi doniyor raqibining yelkasidan changillab tushunmadim baribir seni o'ldiraman shu holingda men tugul pashshani ham o'ldirolmaysan yaramas deya doniyor uni qo'yib yubordi aslida yana bir ikki marta tepib mahmatashiviiing aqlini kiritib qo'ymoqchi edi ammo darhol fikridan qaytdi va anavi tomi ketgan serjant kelib do'q po'psi qilishini yoki bo'lmasa komandirlarga chaqib berishini o'yladi shu payt kanselyariya eshigi ochildi yana gurs gurs qadam tovushi eshitildi bir muddatdan so'ng serjant sokolov paydo bo'ldi maqmatashvilining afti bujmayib polda o'tirganini ko'rib rangi qizarib ketdi "Arkadiyev, nima bo'ldi dedi g'azab bilan tumba yonida turgan askarga bilmadim deb ming'irladi Arkadiyev, rang quti o'chib men sizning ortingizdan qarab qolgandim mening orqamda balo bormi tumshug'ingning tagida ikkita odam janjallashadi, sen ko'rmaysanmi ko'rmadim o'rtoq serjant e onangni deb sokolov arkadyevga mushtimini o'qtaldiyuu yana qo'lini tushirdi chunki birinchi qavatda turgan boshqa rota navbatchisi smirno deya qichqirgan edi serjantning yuzi bir lahzada oqarib ketdi mahmatashivii dedi u polda o'tirgan askarni qo'ltiqlab o'rnidan turishiga ko'maklasharkan tez kubrikka kir hozir bu yaramasning ishini ham o'zim to'g'irlayman mahmatashivili unga so'zsiz itoat etgancha o'rnidan turib serjant ko'magida kubrik tomonga ketdi bu paytda shtab boshlig'i mayor ivanov zinalarni bir bir bosib yuqorilayotgandi doniyor darrov bitovka tomonga yurdi arkadiyev ham xuddi pastki qavatdagi navbatchi kabi smirno komandasini berdi bunday paytda rota bosh navbatchisi kelayotgan boshliqning istiqboliga yugurib kelib qo'lini peshonasiga tarab rota to'g'risida axborot berishi lozim edi mahmatashivilini shosha pisha kubrikka tashlab iziga qaytgan sokolov xuddi shunday qildi hammayoq tinchmi so'radi mayor xuddi shunday javob qildi serjant nega shu paytgacha navbatchilarning birortasi ham shtab yoniga bormadi ikki daqiqada yetib borishadi o'rtoq mayor hududlarning tozaligiga kallangiz bilan javob berishingizni bilasizmi o'rtoq serjant xuddi shunday o'rtoq mayor shtab boshlig'i qo'lidagi soatga qaradi bugun polk bo'yicha navbatchi men ekanimdan xabaringiz bor qattiqqo'lligimni bilasiz agar unutmagan bo'lsangiz o'tgan yili ketma ket uch kun navbatchilikdan bo'shab qaytadan navbatchilik qilgandingiz tezroq ishga şey kirishing ho'p bo'ladi o'rtaq mayor

tezda de shtab yoniga boring serjant tishlari orasidan polga chirt etkazib tupurdi so'ng tupukni tovoni bilan ezib tunm bo'yonida turgan askarga yuzlandi arkadev sen yuvinish xonasiga tush kubrikda oyog'ini osmondan qilib yotadimi dedi doniyor yo'lakka chiqib sakolov polni gursillatib tepib uning yoniga keldi sen bola chasga tushganingda onangni ko'rarding dedlarning tepkilari shunaqangi odam qilib qo'yardiki baxtingga o'quv polkidasan olti oydan keyin baribir cherpak bo'lmaysan dux bo'lasan doniyorning asabi o'ynadi boya bir zarbada mahmatashvilini o'tqazib qo'ygandi garchi bunday bo'lishini o'zi kutmagan bo'lsada zero shu yoshga kirguncha necha marta mushtlashgan bo'lsa hali biror marta ham raqibini bir zarbada mag'lub etolmagandi mana mahmadtashivili uning tizza tepkisiga dosh bera olmadi. buni ko'rgan doniyor ruhlanib ketdi endi hatto serjantni ham urib yuborgisi kelyapti to'g'rirog'i kuchini yana bir marta sinab ko'rishni istaydi sokolov bu kuchlar uradigan qopga o'xshab turibdi jag'iga o'xshatib bir tushirsa qulaydimi yo'qmi doniyorning kuchga to'lishida bu yerga kelgandan buyon tinimsiz jismoniy mashqlar bilan shug'ullanganining foydasi katta edi yigit serjantning basharasiga boplab musht tushirish haqida o'y surib turganida sokolov gapini davom etkazdi mahmatashivili hozircha tombada turadi uni bu ahvolda tashqariga chiqarib bo'lmaydi xavotir olma kubriklarni tozalashni unga topshiraman dedi biroz yumshab doniyor shashtidan tushdi mundirini to'g'rilab pastga tushib ketdi ikki soatlar chamasi shtab atrofini tozaladi avvaliga barglarni terdi so'ngra xaskash bilan yerni boshqatdan tekisladi ishidan ko'ngli to'lgach rotaga qaytib keldi keldiyu janjalning ustidan chiqdi serjant bilan mahmatashvili bir birini bo'g'ishar arkadiyev ularni ajratolmay halak edi mayor yevtixov biz kelyapti dedi doniyor ularning yoniga kelishi bilan sakolov birdan mahmatashivilining yoqasini qo'yib yubordi Mahmatashvili ham raqibining bo'ynidan qo'lini oldi men usta bilan sening joningni olaman dedi serjant xansirab nafas olarkan mundirini to'g'rilab. ertaga kuningni ko'rsataman senga bergan charchamni qaytarib berasan ana undan keyin sen bilan gaplashaman dedi unga javoban Mahmatashvili. serjant ust boshini tartibga -ke keltirib kanselyariyaga kirib ketdi uning ortidan o'qrayib qarab qolgan mahmatashvili irjaygancha ko'krak kirib men erkakman erkaklar ayollarning ishlarini qilmasliklari kerak dedi sen erkak bo'lsang ayol kim arkadiyevmi yoki menmi deya unga o'qraydi doniyor bu yerda mendan boshqa hamma ayol agar kallamni olib tashlasa ham kubrikni tozalamayman boya yegan kaltaging kamlik qildimi men senga ko'rsatib qo'yaman erkak qanaqa bo'lishini deya doniyor barmoqlarini qarslatib mahmatashviliga yaqinlashdi mahmatashvili bu safar ortiqcha gerdaymadi alamdan tishlarini g'ijirlatib ularning yonidan uzoqlashdi arkadyev deya baqirdi shu payt sokolov kanselyariyada turib men javob berdi arkadeyv lazizov ikkalang bu yoqqa kel doniyor ukrain yigitga u esa bunga qaradi he <laughs> kuldi arkadev mahmatashiviliga tishi o'tmadi endi bizni ezib ko'rishga urinsa kerak boraylikchi nima derkan o'zini bosishga qiynalayotgan sokolov tinimsiz sigareta chekardi u yosh askarlarning kirib kelganini ko'rgan bo'lsa da darrov so'zlashga kirishmadi buning o'rniga stolni tepdi so'kindi keyin barmoqlari orasidagi sigareta qoldig'ini kuldonga ezdi derazani ochib qo'ydi shundan so'ng peshonasini tirishtirib doniyor bilan arkadiyevga qaradi so'zlardan yashiradigan gap yo'q men ham askarman uyga ketishimga besh oy qoldi dediman hozir buning ustiga serjantman shunday ekan buyruqlarimni gap so'zsiz bajarishlaring kerak mahmaashi biinig chachasini olganim bilan uni o'zim ichmaganman ofitserlar tomog'ini ho'llashgan shunday ekan uning oldida qarzdor emasman qolaversa duxlar dedlarga yordam berishi kerak har oyda olinadigan oylikdan ikki rubldan yig'ib berishlaring shart bu yozilmagan qonun hamma chaslarda shunday vaqti kelib senlar ham ded bo'lasanlar albatta afg'onda o'lib ketmasalaring u gapirishdan to'xtab eshik yonida turgan har ikki askarga birma bir qarab yana davom etdi men bularni aytib sizlarni qo'rqitmoqchi emasman ammo hozir gap bunda ham emas to'g'ri tushuninglar mahmatashvilini bayoniga mixlab qo'yaman ikkoving bo'lsa hamma joyni tozalab bo'lganlaringdan keyin dam olasizlar men afg'onda olti oy bo'lganman yaralanganimdan keyin bu yerga jo'natishgan ishlaringni bitirsalaring ko'rganlarimning hammasini gapirib beraman endi ketdik doniyorning unga ichi achidi bechora komandirlardan gap eshitib qolmaslik uchun ming ko'yga tushyapti avval do'x popsa qilib ko'rdi bo'lmadi endi avrashga o'tdi arkadyeva mahmaai tunba yoniga chaqirib keldi u ham hayajonini bosib olgandi ammo hamon xo'mrayib turardi sen tunmba yonida turasan dedi unga sokolov bular hamma joyni tozalab chiqishadi roziman dedi mahmadasivii faqat charchamni qaytarib berasan matohingdan bir qultum ham ichmaganman agar hozir o'zimda bo'lganida edi yotqizib og'zingdan quyardim ana undan keyin ko'rardim qanaqa mujikligingni bunday kelishuv baribir doniyorga yoqmadi to'g'ri hali serjantning didiosini eshitgach unga achingan ko'nglida ko'nish istagi paydo bo'lgandi ammo mahmatashivilini ko'rgach yana qaysarligi tutdi Ar arkadev esa aksincha bir joyda qaq qayib turishdan qutulganiga xursand bo'lib ketdi shu boisdan ortiqcha savolga o'rin qoldirmay ishga kirishdi hojatxona yuvinish xonasi kubrik yo'lakni tozalashga ikki soatdan mo'lroq vaqt sarflandi doniyor bitovkani saranjomladi keyin arkadiy ikkisi miriqib dam olishdi mahmatashivili esa tun bo'yanida qoqqan qoziqdek qotib turardi ertasiga kazarma hovlisida hammani saflantirgan rota komandiri kapitan turkulya mo'ylovni silab turib yarim soatdan keyin butun rota yuk xaltalarining ichidagilarni kiyimxonaga tashlab shu yerda qaytadan saflanadi bugun sizlarni jiddiy sinov kutyapti o'n kilometrga to'xtamasdan yuguramiz orqalaringda o'ttiz kilodan yuk bo'ladi serjant sokolov oldinda men bilan praporshik dementov orqada ketamiz hozirdan aytib qo'yayin deb rota komandiri oldingi qatordagi askarlarga birma bir, -bir qarab chiqdi siz bir tanu bir jonsiz shu boisdan ham birov oldinga o'tib ketmaydi xuddi shunday hech kim orqada ham qolmaydi boshqacha aytganda saf buzilmaydi mabodo saf buziladigan bo'lsa masofa uzoqlashadi endi tarqaling qayta saflanish besh daqiqadan keyin yosh askarlar kazarmaga oldinma keyin o'qday ok otilib kirishar xuddi shunday tezlikda ikkinchi qavatga chiqishardi polk tashqarisida bo'sh qoplarga qum to'ldirish buyurildi kapitan turkulya erinmasdan har bitta askarning yuk qopini ko'tarib og'ir yengilligini tekshirdi bir ikkita mahmatashviliga o'xshagan askarlar nayrang ishlatmoqchi bo'lganda ularning qopi boshqalarnikidan ko'ra og'irlashtirildi so'ng askarlar eniga olti bo'yiga sakkiz qator qilib safga tizildi oldinda baland past butalar yaproqlar bilan chala qoplangan qumlik orqada polk qumliklar ichkarisiga qanchalik kirilishini komandirlardan boshqa hech kim bilmaydi shuning uchun ham yosh askarlarning ko'zlarida hadik bor chunki hali bularning hech biri yelkasida shuncha yuk bilan yugurmagan rota komandiri askarlarning yelkalariga qoqib ularni ruhlantirdi so'ng yugurishga buyruq berdi doniyor hali yugurishni boshlamasdan peshonasidan ter oqa boshladi saraton kirishiga besh olti kun qolgan bunga o'zgacha tayyorgarlik ko'rayotgan quyosh yerni kundan kun qattiqroq qizdirmoqda bunday jaziramada yugurish tugul shunchaki yurish ham odamning tinka madorini quritadi qumlik yurish mushkul har qadam tashlaganda oyoq sirpanib ketadi chopishga battar qiynalasan dastlabki yuz ikki yuz metr borinki bir kilometrgacha askarlar amallab chidadi biroq undan uyog'iga oyoqni ko'tarib bosish shunchalik azobga aylandiki buning o'rniga daraxtga bog'lab qanchi bilan savalasa ham rozi edilar doniyorning kiyimlari jiqqa ho'l bo'ldi bu ham yetmagandek yelkasidagi qopi namlanib ichidagi qum og'irlashib qoldi yigit yugurish asnosida boshqalarga qaraydi bir ikkitasi hali bardamga o'xshaydi ammo ularning ham uzoqqa borishi qiyin boshqalar birinchi kilometrdayoq holdan toygan lekin bechoralar to'xtay olmaydi chunki ortdan kelayotgan rota komandiri bilan starshina to'xtaganlarni ayamayapti shu yergacha qancha askarni tepkilab qanchasini so'kdi doniyor o'shalarning ahvoliga tushmaslik uchun tishini tishiga bosadi flyagasidagi suvdan tez tez og'ziga quyadi men baquvvatman deb qoldi bir mahal yonida ketayotgan alisher juda charchasang yelkamga qo'lingni qo'y shuyam harna yordam bo'ladi doniyor gapirolmadi zo'rg'a boshini qimirlatdi to'xtang degan buyruq bo'ldi birozdan so'ng orqa tomondan bu shubhasiz rota komandirining ovozi edi bu ovoz emas askarlar uchun jonning rohati edi bu yashash uchun berilgan imkoniyat edi askarlar xuddi shu tovushni orzu qilib kutayotganday taqqa to'xtashdi komandir hansirab nafas olayotgan qaddi xiyol bukilgan lablari quruqshab ketgan yigitlarni qaytadan safga tizdi shundagina doniyor komandirning o'zi ham jiqqa terga botganini ko'rdi baribir unga oson agar yelkasiga o'ttiz kilo yuk ortilganida ko'rardim ahvolini xayolidan o'tkazdi biz juda kam masofani bosib o'tdik lekin deyarli hammaning surobi to'g'rilanib qoldi bu ahvolda qanday qilib jang qilasizlar aytib qo'yay jismonan tayyor bo'lmasanglar afg'onistonda bir kun ham yasholmaysanlar dedi rota komandiri nima bo'lsa bo'lar deya pichirladi doniyorning yonida turgan zohid past ovozda lekin iltimos ko'proq gapiring ozgina dam olib olaylik doniyorning kulgisi qistadi aksiga olib xuddi o'sha paytda rota komandiri unga qarab turgan ekan oddiy askar lazizov deb qoldi doniyorning kulayotganiga g'azabi kelib men dedi doniyor safdan chiqing xo'p bo'ladi doniyor safdan chiqdi maymun o'ynatyapmanmi senga dedi rota komandiri unga o'qrayib упор n doniyor shu zahoti o'zini yerga tashlab mashqni bajara boshladi agar ustida yuk bo'lmasa havo salqin bo'lsa bunaqa mashqdan elliktacha qila olardi lekin hozir asta sekin qo'llaridan mador keta boshladi burni og'zi qumga tegib ketyapti yuziga qum yopishib qolyapti ustiga ustak saflanganlar orasida kimningdir piq etib kulgani eshitildi mahmadtashivili shundan boshqa it mening ustimdan kulmaydi faqat shu yaramas xursand bo'ladi bu ahvolimni ko'rib kecha ko'proq tepsam bo'larkan xayolidan o'tkazdi mashqni bajarishda davom etayotgan doniyor yo'q boshqa chidolmaydi bilaklarida umuman kuch qolmadi lekin lekin sharmanda bo'lmaslik kerak ayniqsa mana bu padaringga la'nati mahmatashavili bilan serjant sokolovning ko'z o'ngida bular yuzingga aytmasa ham ichida battar bo'l deyishadi shu qilganiga rota komandiri to'xta demaguncha mashqni bajaraveraman bajaraveraman meni kim deb o'ylashyapti şey bular hali ko'ramiz kim kimning ustidan kularkan bilaiga tayanib yotib turayotgan doniyor o'ziga o'zi gapira boshlagandi qumga yuzi bilan yotib qolgan askarning tepasida turgan turkuliyaning esa qoni qaynayotgan edi odam shunchalik ham bo'sh bo'ladimi bir kilometrga yugurishga bardoshi yetmaganligi kamlik qilganday yotib turishni ham zo'rg'a o'nta bajardi bu ahvolda qanday qilib dushman bilan urushadi qanday qilib dushmanni yengadi tur o'rningdan baqirdi u doniyorga doniyor uning ovozini juda uzoqlardan eshitdi xuddi u ertalabki badan mashqlariga chidolmay uxlab qolganu tepasiga rota komandiri kelganda edi zudlik bilan uyg'onib bolishdan boshimni ko'tarishim kerak yo'qsa baloga qolaman deb o'ylagan askar sakrab turmoqchi bo'ldi ammo jonsiz qo'l oyoqlarning ilk tezlikda harakatga kuchi yetmadi yordam bering buyruq berdi turkulya safdan chiqqan alisher bilan zohid darrov doniyorning qo'ltig'idan olib o'rnidan turg'azishdi o'zlarining idishidan og'ziga suv quyishdi shundan keyingina askar atrofni o'zi xohlaganday ko'ra oldi holing shu ekan piching qilishga kulishga balo bormi dedi undan ko'zini uzmay tikilib turgan komandir oltinchi trek doniyor boshini egdi gapirolmadi yugurish boshlandi doniyorning tanasida avvalgiday darmon yo'q edi ustiga ustak quyosh ham battar qizdirishni boshlagandi shunday esada u goh zohid goh alisher gohida boshqa bir askar ko'magida yugurishda davom etdi askarlar tezligi avvalgidan o'n barobar kamaygandi ortdan kelayotgan komandirlar tezroq yugurishga undamay qo'yishdi har holda ozgina ishlari achigan bo'lsa kerakda shu tariqa talay muddatdan so'ng yana ikki kilometr ortda qoldi to'xtashga buyruq berildi shunda ham birov dam olib turmadi komandirlar askarlarni goh o'ngga o'zlarini otib yotishlarini buyursa goh harbiylik lazzatidan totayotganlarni so'l tomonga tashlanishga majbur etishardi jiqqa terga botgan askarlarning ho'l kiyimlariga qum yopishib og'irliklarini battar oshirardi qisqa muddatli mana shunday dam olishdan keyin saflangan askarlar yana yugurishga tushdi yana osmonga chang to'zon ko'tarildi yigitlar tanasidagi bor suyuqlik deyarli chiqib bo'lgan shekilli endi ular <laughs> avvalgiday terlamay qo'ygandi biroq tomoq lab qurishi shunchalik azob beradiki alamdan o'kirib yuborgilari <laughs> kelardi lekin belgilangan masofani hamma bosib o'tishi shart bo'lmasa doniyorning kuni boshlariga tushishi mumkin buni barcha birday bilar va bor kuchi bilan yugurishga harakat qilardi oxiri baribir bo'lmadi mahmatashevilli ag'inadi uni turkuliyaning na tepkisi na do'x popisasi turg'iza oldi shundan so'ng ikki askar qo'ltig'idan ko'tarib turg'azishga majbur bo'ldi bir necha daqiqa muqaddam u doniyorning ustidan oshkora kulgan edi endi doniyor kuldi faqat uning kulayotganligini yuzidan bilish qiyin edi ko'zlarigina aytib turardi xolos turkulya bu safar hammaga dam olishga ruxsat berdi haqiqiy dam olish askarlar oyoqlarini uzatib orqasi bilan bir birlariga suyanib o'tirishdi bunday paytda oftobning tig'i ostida shu ahvolda o'tirish ham jonning rohati edi qani endi qo'yib berishsa barcha qum ustiga bir muddatgina cho'zilib yotsa ayni damda buni faqat orzu qilish mumkin edi xolos oradan o'n besh daqiqa o'tar o'tmas turkuliyaning buyrug'i bilan barcha askarlar tag'in oyoqqa turdi komandir ularning oldiga chiqib biror besh daqiqa nasihat o'qidi so'ng yana oyoqlarning yerdan uzilib tushishi boshlandi nihoyat manzilga yetishdi rota komandirining buyrug'i bilan askarlar birma bir yerga quladi endi ularning birgina orzusi bor edi mayli ovqat berishmasin suvdan ham siqishlariga barcha birday rozi faqat yugurtirishmasa ikki soatgina uxlashga izn berishsa bo'lgani biroq orzu hamisha ham ushalavermaydi yarim soatlik hordiq chiqarish oxirlagach hamma askarlar oyoqlantirildi bu turkulya ismli kapitanga xudo insof beribdi u hammaning yelkasidan bosib turgan o'ttiz kiloli qumni to'ktirib tashladi bundan buyog'iga askarlarning uchishlari uchun qanot kerak edi ammo ular o'zlari o'ylaganchalik yengil emas ekanlar ko'rinib turgan polkka yetish uchun boshlangan yugurishda bu narsa darrov bilindi doniyorning ko'ziga polk jannatday ko'rinib ketdi borsam yaxshilab cho'milamanu mazza ma qilib uxlayman deya xayol qilardi u havo harorati pasayib quyosh yotog'iga otlangan mahal boshlari xam mundirlari belga taqilgan kamar ostidan chiqqan yuzlari avvalgidanda qoraygan lablari yorilgan bo'yinlarida ter qotib qolgan boshlarida panama shapkalari turli tomonga qiyshaygan zo'rg'a qadam bosayotgan askarlar polkka kirib kelishdi ularni polk hududiga kiraverishdagi o'ng tarafda joylashgan shtab binosi qarshisida mayor yevtixov kutib oldi uning afti bujmaygan ko'zidan achinish o'rinda g'azab ufurib turardi turkulya rotani taqqa to'xtatib rostlantirdi so'ng shahdam qadam tashlab mayorning yoniga bordida barmoqlarini chakkasiga tiradi hamda rota marsh brosokdan qaytib kelganligini ma'lum qildi erkin dedi mayor rotaga askarlar birdan bo'shashdi ko'rinib turibdi deya gap boshladi yevtixov hali ancha xom ekansizlar bor yo'g'i o'n kilometrlik masofani bosib o'tguncha hammangning tinkang quribdi askarlarning egilgan boshi battar yerga tekkudek bo'ldi lekin bundan fojia yasamasligimiz kerak kelganlaringga bor yo'g'i bir oydan oshdi bu faqat jismonan batamom kuchli bo'lish uchun albatta ozlik qiladi kelgusi haftaning chorshanba kuni qasamyod qilasizlar ana undan keyin haqiqiy askar bo'lish uchun jon jahdingiz bilan harakat qilasizlar dedi yevtixov askarlarning batamom tushkunlikka tushib hafsalasi pir bo'lishidan cho'chib so'ng u turkuliga yuzlandi rota qolgan vaqtda dam olsin dam olish ertasiga tushgacha davom etdi hatto ertalabki badantarbiya mashqlari ham bo'lmadi sahar labdan uyg'onib olgan askarlar hayron bo'lishdi bir ikkisi to'shakda ortiq yotolmay uxlayotganlarning jig'iga tegib kubrikda u yoqdan bu yoqqa yurishdi tushdan keyin esa baribir yana bo'lib bo'lib yarim soatdan yugurishdi kunlar birin ketin o'tib ketaverdi hash pash deguncha qasamyod vaqti ham keldi o'sha kuni haqiqiy bayram bo'ldi oshxonadagi stollar bayramona bezatildi ofitserlarning xotinlari keldi hammasi bir biridan chiroyli kiyingan edi asosan leytenant praporshiklarning ayollari kelgandi tabiiyki ular yosh xushbichim chiroyli edilar tabiiyki odatdagidan ochiqroq kiyinishgandi buning boisini doniyor tushunolmadi axir askarlarning hammasi yigitlar buning ustiga ayni kuchga to'lgan paytlari tasavvur qiling och bo'rilar yoniga qo'y qo'zlarni olib kelishsa bo'ri sho'rlik qanday ahvolga tushadi o'zidan xushbo'y atir taratgan juvonlar orasida qo'shiq aytadiganlari ham bor ekan raqsga tushmaydiganning o'zi yo'q xullas ikki soatga cho'zilgan bayram tugaguncha askarlarning og'zidan suv oqib tamom bo'lishdi hatto ayrimlari o'zlaricha bir nimalarni rejalashtirgan bo'ldi ularni ko'rishi bilan doniyorning xayoliga mahzuna keldi oxirgi uchrashuvini esladi u qizni uzoqdan kelayotganida tanigandi yuragi habriqib ketgandi keyin tungi voqealar shunisi yaxshi bo'lgan ekan o'yladi doniyor armiyadan qaytganimdan keyin hammasini uning o'ziga gapirib beraman kulaverib ichagi uzilib qolsa kerak lekin rosa zo'r bo'lgandi yaxshiyamki qo'lga tushmaganim bo'lmasa butun qishloq hozirgacha ustimdan gapirib yurgan bo'larmidi uning yuzida tabassum paydo bo'ldi shu asnoda shirin entikib qo'ydi mahzunani juda sog'inganini ich iç ichidan his etdi ayni chog'da uning nigohi ko'zlari yonib turgan mahmatashi villiga tushdi bola paqir o'ziyam yeb qo'ygudek bo'lib ofitserlarning xotinlariga tikilib turardi hozir qo'yib bersa bormi u nimalar qilib tashlamaydi sho'x musiqa tugab og'irrog'i boshlandi askarlarning tortinib turganini ko'rgan ayollar birma bir ularning yonlariga kelib qo'llaridan ushlagancha raqsga taklif qila boshladi alisher va zohidning omadi keldi yana 2-3 ukrain moldovan turkman yigitlari ham nozik bellarni quchishga, odamni mast qilish darajasidagi xushbo'y atir isini juda yaqindan hidlashga erishdi. keyin ikkinchi og'ir musiqa boshlanganida ko'zi kosasidan chiqqudek bo'lib o'tirgan mahmatashivili qovun tushirdi ayollarning birortasi ham u bilan raqs tushishni istamagach u o'rnidan turdi valeriy semirenko ismli ukrain yigitning yoniga keldida ko'kragidan itarib yubordi oppoqqina sochi yelkasiga tushgan kalta yubkali juvonning belidan quchmoqchi bo'ldi darvoqe u ikkinchi rota starshinasi malaxovning xotini edi uning qilig'idan jahli chiqqan ayol nozik beliga mahmatashivilining qo'li tegishini istamadi shekilli siltab tashladi askarning jon poni chiqib ketdi g'azabdan qizardi ayolni majburlab quchoqlamoqchi bo'lganida yonida juvonning eri paydo bo'ldi agar boshqa ofitserlar xalaqit bermaganda bo'yi ikki metr har mushtimi kuvaldaday keladigan praporshik mahmatashvilini yer bilan bitta qilishi aniq edi uning afzoyi shundan darak berardi lekin ofitserlar praporshikni hovuridan tushirdi har tugul bu voqea janjalsiz tinchgina hal bo'ldi mahmatashivilining burni qonamadi lekin bu tomoshaning davomi borligini hali hech kim bilmasdi oradan hafta o'tdi oylik olingan kunning ertasi yakshanba kuni tushdan keyin mahmatashivili kutilmaganda g'oyib bo'ldi hamma dam olish bilan ovora bo'lganidan bir askarning yo'qolganini birov sezmadi ham sezganlarida esa mahmatashivili sho'rlikning og'zi burni qora qonga to'lgandi keyin ma'lum bo'lishicha askarlarning dam olish bilan ovoraligidan komandirlarning ofitserlar oshxonasiga ichkilikbozlik qilayotganidan foydalangan mahmatashvili malaxning uyiga ravona bo'libdi uning uyi unchalik uzoqda emasdi polkdan chiqib tejjeng shahri tarafga yuz qadamcha yursangiz besh oltita ikki qavatli imoratlarga duch kelasiz uning bittasini shtab boshliqlari va polk komandirlari egallagan qolganlari esa boshqa lavozimdagilarga tegishli edi mahmaashivili malaxov uyini topib borganda eshik ochiq xonadon bekasi qo'shnisinikiga chiqqan ekan mahmaashvili juvonni izlab topolmay xunob bo'lib oshxonaga kiradi va muzlatgichdan aroq yeguliklar olib stol ustiga qo'yadi ketma ket ikki piyola ichadi kayf oshadi xuddi shu mahal malaxovning -ah rafiqasi kirib keladi uyiga begona odam kirib bunday o'tirishi uning xayoliga ham kelmagandi stol qarshisida o'tirgan erkakning kayfi oshib qolgandi ayol unga ko'rinmaslik uchun sekin yotoqqa o'tib ketdi ayolning kelganini sezgan mahmatashvilli esa oyoq uchida yurib yotoqxonaga kiradi va juvonning ortidan sekin quchoqlaydi qo'ysangchi shunday issiqda odamni quchoqlashga balo bormi deb erkalanadi de, ayol ko'ksidan o'tgan baquvvat qo'lga qaramasdan malaxov polk oshxonasida aroq ichib maishat qilyapti deydi mahmatashvili do'rillagan ovozda juvonning jon poni chiqib baqirib yuboradi mahmatashvili uning qichqirishiga e'tibor ham bermay dast ko'taradi da karavotga yotqizib shosha pisha kiyimlarini yecha boshlaydi xuddi ana shu paytda qo'shni ayol kirib keladi buni qarangki bu mahalda u xamir yoyayotib hali mantiq qasqonni olmagani esiga tushgan va qo'lidagi o'qlovni uyda qoldirishni unutgan hamda shu ahvolda qo'shnisinikiga kirib kelgandi yotoqdagi qiy chuvni eshitib qarasa askar yigit valeriyaning xotiniga zo'ravonlik qilyapti qo'shni ayol o'ylab ham o'tirmay qo'lidagi o'qlov bilan askarning boshiga tushiradi mahmatashvili bir martagina im deydiyu juvonning ko'ksiga peshonasini qo'yib hushidan ketadi ayol uni yoniga ag'darib tashlaydida alamiga chidolmay hushsiz askarning basharasini bejab qo'yadi mahmatashivilining baxtiga qo'shni xotin darrov o'ziga kelib alamzada juvonni yuvinish xonasiga olib chiqadi bularning barini kapitan turkulya rotani saflantirib aytib berdi biz ayollarga tegajoq'lik qilinglar deb bayramga olib kelmagandik senlar ertaga mana shunday bir biridan ko'rkam qiz juvonlarni dushmandan asrashlaring vatanga qalqon bo'lish lozimligini tushunib yetishlaring uchun atayin ularga iltimos qilib tadbirga taklif etgandik deya baqirdi rota komandiri hikoyasini tamomlagach barcha askarlarning boshi egildi miq etgan tovush chiqmadi ghamma askar rota vakilining jinoyatga qo'l urishiga sababchi hisoblanadi dedi kapitan yigitlarga birma bir qarab chiqqach besh kilometr yugurish serjant sokolov sizga sakkiz kilometr tushlikkacha bir soatga yaqin vaqt qolgandi havo odatdagiday isib ketgan buning ustiga ertalabki badantarbiya vaqtida uch kilometr yugurishgandi yana deyarli ikki barobar ko'proq chopish albatta og'ir edi bundan ham og'iri bitta ahmoqni deb qirq yetti askar jabrlanayotgandi ana shunisi ko'proq alam qilardi yigitlarga urib o'ldirib qo'yaman dedi alisher jazoni o'tab bo'lgach yuvinish xonasiga kirishganida nega men bitta marazni deb qiynalishim kerak nega do'stim u'zingni bos menga ham alam qilgandi lekin o'tib ketdi buning ustiga chidashdan boshqa ilojimiz yo'q edida deya uni yupatmoqchi bo'ldi doniyor baribir sanchasdan qaytib kelgandan keyin tili bilan pol yuvdiraman agar qaytsa eshitishimga qaraganda mayib bo'lib qolgan bo'lishi ham mumkin ekan eshak qutulib ekanda agar afg'onda bitta joyga tushib qolsak peshonasidan otardim qo'y arziydigan odamdan xafa bo'l kerakemas bunchalik past ketish undan ko'ra tezroq yuvin bo'lmasa tushliksiz qolib ketamiz ana undan keyin ko'rasan azob qanaqa bo'lishini deb kuldi doniyor va sochig'ini yelkasiga tashlab yo'lakka chiqdi yerto'ladan avval birinchi qavatga so'ng ikkinchisiga ko'tarildi ko'zi tirjayib turgan navbatchiga tushdi omadim chopdi sizlar itday yugurganlaringda men bu yerda maza qilib turdim demoqchimisan dedi doniyor o'qrayib nimalar deyapsan senlarning lo'killab kelganlaring mening esimdan ham chiqib ketdi deya irjayishda davom etdi navbatchi ivanov senga xat kelgan nimani bo'yningga qo'ysam ekan deb o'ylab turuvdim o'zing kelib qolding menimcha birinchi marta xatolashing bo'lsa kerak qani xat so'radi hayajonga tushgan doniyor menda lekin tekinga bermayman maynavozchilikni yig'ishtir cho'z buyoqqa xatni seni qurimsoq deb o'ylamagandimma deya ivanov ko'krak cho'ntagiga qo'lini tiqib nomani oldida doniyorga uzatdi doniyor xabarnoma kimdan kelganiga ham qaramasdan shosha pisha konvertni yirtib turgan joyida o'qishga tushdi xat singlisi nafisadan ekan hamma yaxshiligini u jo'natgan xatni olganligini uydagilarning hammasi xursand bo'lganini yozibdi oxirida esa sizning manzilingizni birov so'ragandi avvaliga bermadim xafa bo'ldi keyin sizning ruxsatingizsiz berib yubordim buning uchun meni kechiring aka deb xatini tugatibdi nafisa doniyor iljaydi yaxshi qilsan singlim nima qilishni bilmay yuruvdim xayolidan o'tkazdi u ha tirjayib qolding yuradigan qizingdan keldimi dedi uni kuzatib turgan navbatchi askar yo'q singlimdan javob berdi doniyor va qo'shiq xirgoyi qilgancha kubrik tomonga ketdi boshda o'tishi qiyin bo'lgan kunlar keyinchalik tezlashib ketganga o'xshardi u yoqdan bu yoqqa qaraguncha kun botadi bolishga boshingni qo'yishdan oldin kalendardagi bitta raqamning ustidan qizil chiziq tortasan ichingda quvonchga o'xshash bir nima paydo bo'ladi ana shunday kunlarning birida navbatdagi maoshni berishdi sakkiz so'mu qirq tiyin kanselyariyadan pulini olganlar to'g'ri kubrikka kirib ketishardi u yerda serjant sokolov o'tirar har bir askarning uch so'mi uning cho'ntagiga kirayotgandi serjantning aytishiga qaraganda ikki so'mi kapitan turkuliyaga bir so'mi o'ziga emish chunki har ikkovi ham dembil dembilga har bitta yosh askar yordam berishi shart albatta yozilmagan qonun bo'yicha yana u agar xohlasanglar uch so'mga aroq bor pullaringni boshqa ishlatadigan joylaring yo'q derdi u aytgan summani yevropaliklar darrov berishdi qolganlar esa hayron edi ichishimizni rota komandiri bilib qolsa terimizga somon tiqadi dedi alisher sokolovning taklifidan norozi bo'lib bilmaslikka oladi o'zini muhimi ish ishgal chiqarmasanglar bo'lgani chunki karantin o'tib ketdi avvalgiday sizlarni qiynash yo'q deya javob qildi sokolov ungan pullarni cho'ntagiga tiqar lekin men baribir ichmayman umrimda ichmaganman deya alisher kubrikdan chiqib ketdi sokolov yolg'on gapirmagan ekan kechasi uxlashga ruxsat berilganidan so'ng 10 shisha aroq ko'tarib keldi qayerdan olgani qorong'i lekin pul berganlar quvonchdan baqirib yuborishdi o'sha kuni doniyor mahzunidan xat olgandi shu bois na ichkilik quvonchidan baqirganlarning shovqiniga na ularni tinchlantirishga urinayotgan sakolovga e'tibor berdi o'quv xonasiga kirib mahzunaning nomasini yana bir karra o'qishga tutindi yettinchi trek assalomu alaykum yomon bola sizni sog'lig'ingizni eshitib xursand bo'ldim uyingizga yozgan birinchi xatingiz hozir menda singlingizdan olib qo'ydim nafisa ham quyib qo'ygandek sizning o'zingiz avval xafa qilib so'ng yumshaydi tavba sizni o'ylasam negadir uyimizga kelgan ne o'g'ri esimga tushaveradi uning nimani o'g'irlamoqchi bo'lgani menga judayam qiziq doniyor boshini ko'tardi miyig'ida kuldi birinchi marta magzunaning xatini shosha pisha ochib o'qiganida ham iljaygan nimani emas kimni deb yozsang yaxshi bo'lardi deya xayolidan o'tkazgan va yana xuddi hozirgiday xatning davomini o'qish uchun darrov qog'ozga nigohini qaratgandi o'sha o'g'ri qishlog'imizdan chiqib ketgan bo'lsa kerak boshqa kelmadi o'shanda men uxlamayotgandim shirin xayollar surib yotgandim yomon o'g'ri xayolimni buzib ketdi voy nimalar deb yozyapman esim qursin aytishlaricha siz turkmanistondan afg'onistonga o'tib e ketarmissiz hozir hammaning og'zida shu gap negadir qo'rqib ketyapman doniyor labini tishladi qo'rqma go'zalim men eson omon yoningga qaytaman keyin sen gerday yurasan yaxshi ko'rganing afg'onda bo'lgan jang qilgan qahramon ko'nglidan o'tkazdi u siz aqllisiz to'g'rimi birov yur afg'onistonga desa ergashib ketaveradiganlardan ketaveradiganlardanmassiz odamlar nimalar demaydi to'g'rimi sizni zeriktirib qo'ydimmi to'g'risi sira boshim ishlamayapti ko'p narsalarni ko'nglimga tugib qo'ygandim yozaman deb lekin negadir hech narsa xayolimga kelmayapti ha bugun uyda faqat singlim ikkovimiz qolganlar to'yga ketishgan singlim uxlab qoldi paytdan foydalanib qolayapman qalay bopladimmi e shoshmang uyga mashina keldi menimcha otam bo'lsa kerak mayli yaxshi yuring o'zingizni qiynamang voy esimdan chiqay debdi mabodo menga xat yozadigan bo'lsangiz singlingiz nomiga jo'nating xatni xayr mahzuna doniyor chuqur xo'rsindi otang hovliqib to'yning yarmidan chiqib kelavermasdan oyog'ini uzatib o'tirsa bo'lmasmidi shunda sen menga ko'proq yozgan bo'larding deya xayolidan o'tkazdi u so'ng nomani ikki buklab konvert ichiga soldi shu mahal eshik ochildi oshna degan ovoz keldi doniyor o'tirgan joydan ortiga o'girilib qaradi alisher tebranib turardi ha ichmayman ku dedi doniyor oshna bu yog'i afg'onga ketyapmiz tirik qaytamizmi yo'qmi xudo biladi mabodo o'lib ketadigan bo'lsam armon bo'lib qolmasin deb haolarga qo'shilib ichdim javob berdi alisher ko'zi suzilib unda darrov joyingga kirib yot shtab navbatchisi kelib qolishi mumkin seni shu ahvolda ushlab olsa yomon bo'ladi nimalar deyapsan ey bugun hamma oylik olgan bo'pti yur kubrikka doniyor amallab alisherni yotqizdi shunda ko'zi zohidning bo'sh karavatiga tushdi o'bbo u ham maishatga suribdimi deya o'yladi va uni topib kelish uchun yo'lakka ke chiqdiyu qotib qoldi navbatchi shtab boshlig'ining savollariga javob berib turardi doniyorning yuragi shuv etib ketdi shu ondayoq shapkasini boshining orqasiga qo'ndirgan yelkalari keng uzun bo'yli shtab boshlig'i o'zining qattiq qo'lligi bilan mashhur bo'lgan mayor kondratyev u tomonga o'girildi tushunmadim nega shu paytgacha yechinmagansiz o'rtoq askar doniyor bir muddat kalovlanib qoldi miyasiga tuzukroq fikr kelmadi bu yoqqa keling dedi mayor doniyorning dovdirayotganini ko'rgach o'rta mayor buyrug'ingizga binoan oddiy askar lazizov keldi dedi u barmoqlarini peshonasiga tirab gapiring endi hurmatli oddiy askar lazizov deya kesatdi kondratyev hojat bezovda qilgandi o'rta mayor shunga shunga to'la kiyindingizmi deya iljaydi mayor o'rtoq mayor yoshligimdan odat bo'lib qolgan kiyinmasdan biron joyga chiqolmayman axir men qishloqda turaman hojatxonamiz khanamız, yotoqxonamizdan ancha narida kiyimsiz borguncha odam shamollab qolishi mumkin obbo sizey topdingiz bahonani darrov ishingizni bitirib keling mayor unga ko'z qisib qo'ydi doniyor esa qushday yengil bo'ldi va ildam qadamlar bilan zinadan pastga tushar ekan qulog'ini qisqa muddatga navbatchi bilan mayor yonida qoldirdi yana kim uxlamayapti so'radi mayor navbatchidan hamma o'z joyini egallagan o'rtoq mayor javob berdi navbatchi qolgan gaplarni doniyor eshitmadi garchi istamasada hojatxonaga kirib ketdi u yerdan qaytganida mayor yo'q tumba yonida turgan askar ham erkin edi o'zicha engashib bir nimalarni yozish bilan ovora edi zohidni ko'rmadingmi so'radi undan doniyor ular tepada javob berdi navbatchi doniyorga qaramay kaptyorkada maishat qilishyapti yaxshiyam na shtab sezmadi bo'lmasa maishati burndan chiqardi doniyor bir xayoli zohidni olib kelib yotqizib qo'ymoqchi bo'ldi keyin qo'l siltadi tekshiruv tugadi aish tugasa o'zi kelar deya ko'nglidan o'tkazdi ertasiga ko'pchilikning boshi og'riyotgan yigitlar uyquga to'ymagandi shu boisdan ham tonggi badan tarbiya mashqlari ko'ngildagiday o'tmadi avval obdan jismonan chiniqtirishadi keyin o'q otishga boshqa jangovar mashqlarga o'rgatishadi deb xayol qilgan doniyor noto'g'ri o'ylaganini xizmatning uchinchi oyi yakunlanganidan so'nggina tushunib yetdi chunki shu oraliqda bor yo'g'i bir martagina o'q ok otishga chiqishdi qolgan paytlarda yugurish bilan qanoatlanib qolaverishdi vaqt deganlari o'ta beshafqat bo'lar ekan ko'z ochib yumguncha olti oy ham o'tib ketdi askarlar orasida afg'onga jo'nash to'g'risidagi gap so'zlar ko'paydi bunaqa gaplarni ko'proq serjantlar tarqatardi ayni paytda ular orasida so'nggi yilda afg'onda nechta yigit halok bo'lgani haqidagi xabarlar ham tez tez quloqqa chalinardi Bunda bunday yangilikni eshitganlar bir qalqib tushar birovlar ko'z oldida unday qilvoraman bunday qivoraman shunday gavda bilan bitta dushmanning pachag'ini olmasam nima qilib yuribman deya ko'kragiga urganlar ham o'yga tolib qolishardi shunday kunlarning birida doniyor kiyim kechaklar saqlanadigan xonada kaptyorkada rota starshinasiga yangi kelgan kiyimlarni joylashtirishga yordam berayotib ikki ofitserning suhbatini eshitib qoldi ofitserlar uning borligini sezmadi yo sezsa ham e'tibor qilishmadimi har qalay ikkovi ham lablariga qistirilgan sigaretalarni burxsitib so'zlardi afg'onda askarlar ko'p o'lishyaptiyu lekin ofitserlarga maishat bo'lyapti men bilan bitta harbiy bilim yurtida o'qigan yigit urush boshlangandayoq afg'onga borgan edi ishonasanmi ikki yilda shunchalik boyib ketdiki u yoq bu yog'i yo'q derdi yelkasida de bir yulduzi bor mayor odatda bunaqa ofitserlar rota kaptyerkasiga yaqinlashmasdi lekin u bugun adashib bu yerga kelib qolgandi buning boisini so'raganimda sanyokni bilasanmi u nima dedi yo'q javob qildi kapitan turkulya boshini sarak sarak qilib suhbatdoshining gapini jon quloqi bilan ekan. Bizniklarning juda ko'pi afg'onga ki kirishi bilan qirilib ketgan tinchlik deb o'ylashgan bo'lsa kerakda hamma yoqda tinchlik birov birovdan shubhalanmaydi afg'onlarning bo'lsa deyarli hammasi jallod samolyotdan tushishlari bilan ularni qirib tashlagan o'lganlar temur tobutlarda ikki yuz yigirmanchi yuk bo'lib ortga qaytishgan avvaliga temir qutilarda haqiqatan ham murdalar bo'lgan ammo keyinchalik o'sha temir tobutlarni murda o'rniga avtomat nasha bilan to'ldirishgan bu yog'i kunday ravshan marhumning qarindosh urug'i yig'i sig'i bilan yigitlik burchini o'tagani ketgan sho'r peshonani ko'mishadi shu kuni kechasi esa qabr ochiladi qoyil deya hiringladi turkulya birovning xayoliga kelmaydi lekin bu usul baribir uzoqqa cho'zilmadi askarlarning ota onasi tobutni ochamiz o'g'limizning o'ligini bo'lsayam ko'ramiz deb to'polon qilishgan shu bilan sir ochilib qolgan endi nima qilishayotgan ekan dedi borgan sari qiziqishi ortib ketayotgan turkulya o'sha og'aynim hozir ruminiyada xizmat qilyapti polkovnik men ham afg'ondagilar endi nima qilishayotgan ekan deb o'ylab yuruvdim yaqinda bittasi bilan poyezdda tanishib qoldim ta'tilga kelayotgan ekan ishonasanmi o'nta jamadon olib kelibdi uyiga yaponiyaning har xil magnitofonlari xorij kiyim kechaklarini rosa pullabdi ularni afg'ondan arzimagan pulga sotib olgandim deydi atigi yigirma ming chek olib o'tgan ekan uni rublga aylantirganda qirq ming bo'libdi eshityapsanmi qirq ming men umrim bino bo'lib o'n mingdan ko'p pul ishlatmaganman u bo'lsa qirq ming deydiyu qilt etmaydi moskvadan o'ziga alohida to'rt xonali uy olibdi yana xotiniga olb beribdi sen bilan men harbiy bo'lib nimaga erishayapmiz oylikdan oylikkacha yashaymiz har har zamondagi bir so'mdan yig'mani qo'shmasak doniyor qilayotgan ishini butunlay yig'ishtirib qo'ygan vujudi quloqqa aylangan edi ayniqsa 40 mingni eshitganida ko'zining qorachiqlari kengayib ketdi bu yil men ham dem bilman. surishtirsam bolgariyaga jo'natishmoqchi ekan afg'onga gaplashsammikan dedi turkuliya mayorning ertaknomo hikoyasini eshitib bo'lgach gaplashsang bo'ladi lekin bitta chatoq tomoniyam bor o'sha poyezdda men bilan tanishgan ofitser aytib berdi ikkitasi afg'onlarning oddiy xalqiga avtomat sotibdi sotibdiyu o'sha qishloqdan qaytib chiqishmabdi o'sha o'zlari sotgan avtomat bilan otishibdi ularni buning ustiga minaga duch kelib qolishing ham mumkin ekan ana unda qirq ming tugul qirq millionning ham foydasi bo'lmaydi dedi mayor va qo'lidagi sigareta qoldig'ini kuldonga ezib kaptyerkadan chiqib ketdi turkuliya ham uning ortidan ergashdi doniyor oyog'ini chalishtirib polga o'tirib oldi mayorning so'zlarini birma bir xayoidan o'tkazdi nafrati qozidi afg'onga borib kelganlarni qahramon deyishadi men o'zim ham shuning uchun ariza yozgandim xuddi kinolardagiday jang qilaman deb o'ylagandim lekin ahmoqlik qilgan ekanman lekin endi kech endi xohlasam xohlamasam o'sha yerga borishim kerak o'yladi u va ichki cho'ntagidan mahzunaning suratini oldi xizmatga kelganining uchinchi oyida xat bilan kelgandi bu rasm doniyorning o'zi qizga xat yozgandi rasmingni yubor ko'rib yuraman deb iltimos qiluvdi har tugul mahzuni noz qilmay darrov rasmini jo'natdi xatida yaqinda rayon markaziga borib atayin tushib keldim deb yozibdi u garchi ushbu suratni siz uchun yuboryapman demagan bo'lsayam doniyorning ko'ngli tog'dek ko'tarildi axir qiz uni yoqtirmaganda suratini yubormasdi ku mahzuna xatida nimagadir xavotirdaman o'zingizni ehtiyot qiling deb yozibdi ana shu satrlarni o'qiyotganida doniyorning yuragi gupillab ketdi atrofga alanglab olib hech kimga ko'rsatmasdan suratdagi go'zalni qayta qayta o'pdi u rasmga biroz termilib o'tirgach mahzunam sening yoningga sog' omon qaytish uchun ham o'zimni ehtiyot qilaman deb o'yladida chuqur xo'rsinib suratni yana ichki cho'ntagiga soldi oradan bir hafta o'tgach askarlarga yuk xaltalarni olib saflanishga buyruq berishdi mana oshna ucho'ka ham tugadi dedi narsalarni yig'ishtirish uchun doniyor bilan oldinma keyin kubrikka kirgan alisher bu yog'i afg'on menimcha u yerda dedovshina bo'lmasa kerak hammada o'qlangan avtomat bo'ladi birov birovga burnidan balantroq gapirib ko'rsinchi tarillatib otib tashlaydi Bahona ham tayyor dushman o'qiga duchor bo'ldi deyishadi doniyor yuk xaltasini stul ustiga qo'yib alisherning yelkasiga qo'lini tashladida jo'ra ikkovimiz in institutda o'qiymiz bu degani boshqalardan ko'proq bilamiz boshqalardan tezroq tushunamiz degani ham shu yerda ham afg'on to'g'risida ozmincha gap eshitdikmi men hozir u yerdagi urush dahshatlarini to'la tasavvur qila olaman xullas tayyorgarligingni ko'raver boshqa tomondan olib qaraganda senga oson bo'ladi sport masterisan chempionsan btovkaa mahmatashivilini qanday qilib otib yuborganing sira esimdan chiqmaydi ha aytgancha u afg'onistonga bormasmikan dedi tomi ketib qopti boshqa polkka o'tkazib yuborishibdi kecha turkua shunday devdi ukrainada cho'chqa boqarkan deya kuldi alisher shundan keyin ular olti oy yotgan sim karavatlariga mehr bilan qarab qo'yishdida boshqalar qatori oldinma keyin tashqariga chiqib ketishdi doniyor dushanbega borib samolyotda afg'onga uchsak kerak deb o'ylardi usti brezent bilan yopilgan ural yuk mashinasida chamasi olti soatcha yurganlaridan keyin maridagi maxsus harbiy aeroportga borganlarida hayron bo'ldi chunki u marida aeroport bo'lishi mumkinligini xayoliga ham keltirmagandida doniyor samolyotga chiqayotganda har oyog'iga bittadan og'ir tosh bog'lab qo'yilganday zo'rg'a ko'tarildi odatda birinchi marta samolyotga chiqayotgan odamda o'zgacha hayajon o'zgacha qiziqish bo'ladi doniyor esa avvallari ming martalab samolyotda uchganday sovuqqon va xotirjam edi boshqa askarlar esa allaqachon qayoqqa ketishayotganini unutib samolyotning qanotlarini motorning ko'rinib turishiyu yerdan ko'tarilishini hayajon bilan gapirar birov o'rindiqqa yopishib olgan bo'lsa boshqasi qo'rqqanidan yuragi chiqib ketay deganini aytib xoxolab kulardi doniyor ularga bir bir qarab qo'yarkan samolyotning kichkina derazasidan pastga tikilar shu tuproqni yana ko'rish ko'zga surtish nasib etarmikan deya o'ylardi doniyor mariddan nos dedi yonginasida o'tirgan zohid bitta mexanik turkmanning qo'liga 3 so'm berdim ikki kadicha nos berdi samolyotda chekish mumkin emas lekin nos otsang bo'laveradi ozginasini til tagiga tashlasang mazza qilib ketasan doniyor kuldi men umrimda sigaret chekmaganman nosga balo bormi dedi u bitta otish bilan noskash bo'lib qolmaysan mana qara zohid kaftiga bir chimdim nos qo'ydida og'zini ochib tilining tagiga tashladi uni kuzatib o'tirgan doniyorning afti bujmaydi bekor qilasan jo'ra dedi biroz soqovlanib qolgan zohid tupuradigan joy yo'q desang men topib beraman ana qo'l chayish xonasi turibdi doniyorning ko'nglida qiziqish paydo bo'ldi bir zohidga bir uning narigi tomonida ko'zini yumib ketayotgan alisherga qaradi so'ng kaftini ochib ber dedi zohid tirjayib burnini tortib qo'ydi kichkina selofan xaltachadan bir chimdim nosni doniyorning kaftiga to'kdi doniyor kaftidagi zormandani zohidga o'xshab birdan chekmadi unga termilib ikkilanib turgach nima bo'lsa bo'lar degan xayolda tilining tagiga tashladi shunda ham mo'ljaldan adashdi nosning ozginasini tili ustiga tushirib yubordi doniyorning avval boshi aylandi keyin ko'zi kattalashdi ich Iç ichidan bir o'qshiq chiqib tomog'iga tiqildi degancha ikkala qo'li bilan og'zini yopib o'rnidan turdi uning ahvolini ko'rgan sheriklari darrov yo'l bo'shatishdi doniyor hojatxonaga yugurdi ortidan zohid ham chopdi zohid doniyorning chekmaganman deganiga ishonmagandi qishloqning bolasi bo'lsa hech bo'lmasa qiziqib bir ikki marta otib ko'rgandir deb o'ylagandi shuning uchun ham uni nos otishga undagandi qarasa ahvol chatoq hojatxonada doniyorning peshonasidan ushlab turdi xayol o'tmay alisher ham keldi u doniyorning nega bunday ahvolga tushganligini bilgach zohidni ayamay so'kdi agar yana bir marta nos bersang samolyotdan tashlab yuboraman dedi po'pisali ovozda rangi dokaday oqargan doniyor alisherning yordami bilan joyiga kelib o'tirgach ko'zini yumdi boshi haliyam aylanayotgan o'zini juda holsiz sezayotgandi ko'p o'tmay u uxlab qoldi samolyotning yerga qo'nganligini ham sezmadi zohid yelkasidan turtgandan keyingina ko'zini ochdi bir muddat qayerdaligini bilolmay atrofga alangladi alisher muncha lallayasan tur yetib keldik degandan keyingina joyidan qimirladi tejjangning havosi yoqimsiz issiq edi tushga bormasdan tinkani quritardi samolyot qo'ngan aeroport esa bundan battar ekan ortga qaytish nasib etish etmasligini bilmagan askarlar ortidan zinadan pastga tushayotgan doniyorning afti burishdi ko'zlarini qisib atrofga qarab olgach boshqalardan qolib ketmaslik uchun ildam yurib pastga tushdi safga turdi sakkizinchi ofitserlardan so'radim bu yerni shundan deb atasharkan dedi alisher pichirlab shahar ekanmi deya ovozini pasaytirdi doniyor bilmadim lekin sira shaharga o'xshamaydi hamma yoqda palatkalar balki shaharning biqinidagi biror joy bo'lsa kerak ularning suhbati shu joyga kelganda uzildi yuzi qorayib ketgan sochi sap sariq katta leytenant kelib safga gapira boshlagandi hozir familiyalaringni o'qiyman deb baqirdi u baland ovozda o'zining ismi familiyasini eshitgan askar safdan o'n qadam chiqib alohida safga turadi xo'sh katta leytenant qo'lidagi qog'ozga qaradi maratov men degan ovoz keldi safning qaysidir burchagidan ofitser boshini ko'tarib o'sha tomonga qarab qo'ydi va qolganlarning ismi sharifini o'qiy boshladi malanchin gavrilov leshenko azimov davidov o'n kishi avvalgi safning ro'parasida boshqa saf hosil qildi katta leytenant o'qishdan to'xtadi sizlar birinchi mashinaga chiqasizlar dedi u o'n askarga so'ng katta leytenant samolyotlar uchish qo'nish maydonchasidan biror ikki yuz qadam naridagi palatkalar yonida turgan odam tashiydigan yuk mashinalaridan birini ko'rsatdi askarlar u ko'rsatgan tomonga shahdam qadam tashlab ketishdi ofitser qo'lidagi qog'ozda yozilgan ism familiyalarni yana o'qiy boshladi uchinchi o'ntalikda zohidning ham familiyasi o'qildi u bir doniyorga bir alisherga qaradi ko'zini qisib qo'ydi quvlashmachoq o'ynab ketarkanmiz dedi jilmayib keyin ro'paradagi askarlar yoniga ketdi asta sekin saf siyraklashib oxiri o'n beshtacha yigit qoldi terlab pishib ketgan katta leytenant cho'ntagidan dastro'molini chiqarib peshonasi bo'ynini artdi so'ng qolganlar bir joyga to'plansin familiyalaringni o'qiganimdan keyin men deb ovoz berasizlaru qimirlamaysizlar dedi va xuddi birov quvib kelayotganday askarlarning ismi sharifini shosha pisha o'qiy boshladi avval lazizov degan familiya so'ng alisherniki keldi eng oxirida esa katta ofitser mahmatashvili dedi doniyorning so'l tarafidan men degan ovoz eshitildi doniyor bilan alisher birdan shu yoqqa qarashdi ular adashmagan edilar mahmatashvii tirjayib turardi u juda ham ozib ketgan olaygan ko'zlari va uzun burnidangina uni tanish mumkin edi doniyor alisherni turtdi sen uni ukrainaga ketganda dedingku dedi jiddiy qiyofada bilmadim turkuliyadan eshitganimni aytuvdim javob berdi alisher hayron bo'lib padaringga la'nat u bilan yana bir yarim yil bir joyda xizmat qilamizmi hali bir kunmas bir kun urib o'ldirib qo'ysam kerak doniyor jo'ra o'zingni bos bu yer yurting emas ko'ramiz balki u boshqachasiga ketar katta leytenant ularning gapini bo'ldi sizlar qandahorga jo'naysizlar dedi u negadir iljayib qayerda ekan u deya doniyordan pichirlab so'radi alisher bilmayman ilgari bilardim esimdan chiqibdi askarlar katta leytenantning buyrug'i bilan ko'rsatilgan mashinaga yugurib ketishdi oldinma keyin mashinaga chiqishdi buni qarangki mahmatashvii doniyorning yonginasiga o'tirib olgan edi qalaysan dedi u tirjayib ko'rib turganingday javob berdi doniyor o'zing mutlaqo tamom ku bir marta maishat qilish qimmatga tushdimi deyman shoshma og'ayni afg'ondan qaytsam ularning hammasini topaman praporshikning xotinida baribir ko'nglim bor men niyatimga yetmasam qo'ymaydiganlardanman aytgancha bu deyman bundan buyog'iga birga xizmat qilamiz shekilli sen bilan ancha qadrdon bo'lib qolgandik men sanchasga e ketganda rosa kayf safo qilibsanmi har qalay bolalar shunday deyishdi işte. samolyotda sen bilan bir joyga tushishni juda yam xohladim bilsang men qonni yaxshi ko'raman ajalingdan 5 kun burun o'lib da unda dedi mamatashviiga g'azab bilan tikilgan doniyor Buni sana vaqt ko'rsatadi kimdir 5 kun avval kimdir keyin o'ladi ko'ramiz oshna ozib ketibsan dedingmi meni barmoqlarim tepkini bosishga yarasa bo'lgani ishim bitadi qo'yadi deya g'odaydi mahmatashvii yaramas baribir odam bo'lmabsan mayli borib keyin gaplashamiz sen bilan deya gapga aralashdi doniyorning ro'parasida o'tirgan alisher mahmadtashi unga o'qrayib qo'ydi ammo lom mim demadi mashina joyidan qimirladi avval u tekis yurdi keyin o'nqir cho'nqir yerlardan askarlar sakrab sakrab tusha boshladi doniyor atrofni tomosha qilib ketish maqsadida brezentning bir chekkasini ko'tarib qo'ydi alisher esa konserva ochdi uni ko'rgan boshqa askarlar ham yuk xaltalarini kavlay boshladi birozdan keyin qorni to'ygan yigitlarning ba'zilari bir birining yelkasiga bosh qo'ygancha uyquga ketgan bo'lsa yana bir ikkisi sigareta tutatdi ular orasida mahmatashvili ham bor edi u ataylabdan jig'iga tegish uchun og'izdagi tutunni doniyorga puflardi doniyor avval e'tibor bermadi keyin qarasa mahmatashivilli surbetlarcha tirjayib beo'xshov qilib -kul qilyapti bu itdan tarqagan meni nimjon deb o'ylaydi shekilli dedi doniyor alisherga qarab qo'yib bir marta tizza zarbining mazasini totib ko'rdi. endi tirsaknikini ham totib ko'rmoqchi shekilli o'z bas qilinglar dedi mahmatashivilli doniyor bilan alisher bir biriga qarab gapirayotganini kuzatib o'tirar ekan. jonimga tegib ketding it deya doniyor shu andayoq qo'lini bukib shunaqangi siltadiki tirsagi mahmatashvilining biqiniga borib urildi voy deya birdan baqirib yubordi mahmatashvili u ikkala o'rindiq orasiga gursillab ag'inab bukshayib oldida ingray boshladi toza boshga bitgan balo bo'lding deb doniyor uning yelkasidan tortib o'rnidan turg'azib qo'ymoqchi edi mahmatashvili bir aylanib o'tirib oldi shu shuandaq hamma uning qo'lidagi pichoqni ko'rdi mahmatashvili burnini yengi bilan artib xunuk tirjaydi mendan faqat o'lib qutulish mumkin bitovkadagi zo'ravonliklaringniyam marsh bsokda ustimdan kulganlaringniham esimdan chiqarganim yo'q hozir afg'ondamiz senlarning o'liging bilan birov qiziqmaydi meni esa sud qilishmaydi shu kunni qanchalik kutganimni bilsalaring edi u chirt etkazib yerga tupurib o'rindan turmoqchi bo'lganida qo'lidagi pichoq g'oyib bo'ldi buni ko'rganlarning hammasi hayron edi hatto mahmatashiviiing o'zi ham dovdirab qoldi ko'zlari bo'zrayib askarlarga birma bir qarab chiqdi doniyor iljaydi mana uni qidirayotganmiding dedi pichoqni mahmatashivilliga ko'rsatib afsuski bu matoh endi menga tegishli seni o'zing aytganingday narigi dunyoga ravona qilamanu buni it ham sezmay qoladi nima deding mahmatashvili javob berishga ulgurmay ko'ksiga tekkan tepkidan kuzovning old tarafiga uchib ketdi baxtiga shu tarafda o'tirgan yigitlar uni ushlab qolishdi bo'lmasa kuzov yog'ochiga boshi bilan urilib bir yoqli bo'lishi aniq edi bolalar bu itning oyoq qo'lini bog'lab tashlamasak tinch ketolmaymiz dedi alisher karomat ko'rsatishda işte, doniyordan kam emasligini namoyish etib han hali yo'l olis ekan to'g'ri jonga tegib ketdi uning gapini ma'qulladi vadim ismli ukrain yigit endigina uxlagan ekanman mahmatashvili ortiqcha qarshilik ko'rsatmadi yigitlar xashbash deguncha uning qo'l oyog'ini kamar bilan chandib bog'lashdida sen azizsan deya to'rga yotqizib qo'yishdi alisher doniyorga qarab iljaydi qoyilman pichoqni olganingni ko'rmay ham qolibman bunchalik pishiqligini bilmagan ekanman buning nimasiga qoyilsan deb mahmatashviliga qarab qo'ydi doniyor tamom bo'ptiku qarasam qo'li qaltirayapti shartta olib qo'ydim ana o'zing ham bir tepishda işte uchirib yubordingku joni yo'q buning nega biz bilan birga urushga borayotganiga hayronman ha praporishning xotini boplagan ekan bir yo'la o'ldirib qo'ya qolmabdida deb kuldi alisher u kuzovga suyanib chuqur nafas oldi va xuddi havo yetmayotganday tomog'idagi tugmalardan birini yechdi oradan bir qancha muddat o'tdi bir maromda ketayotgan mashina asta sekin silkina boshladi doniyor brezent yopqichni ko'tarib tashqariga qaradi asfalt yo'l tugatdi dedi alisherga bu yog'iga chang to'zon ichida ketadiganga o'xshaymiz buning ustiga hammayoq o'ydim chuqur ekan anavi yaramizning oyog'ini yechib o'tkazib qo'yish kerak bo'lmasa yetib borgunimizcha ichi to'kilib tushadi baloga qolmaylik tag'in alisher kuzov to'riga nazar tashladi haligina mulgiy boshlagan askarlarning hammasi yana uyg'oq qiyofalarda norozilik alomati sezilib turardi ana buni o'tqazib qo'yinglar dedi alisher mahmatashvilining yonida ketayotganlarga pastga tashlab yuborsakchi kuldi vadim mashina qancha og'ir bo'lsa shuncha tekis ketadi ketaversin harna yuk alisherning gapiga yigitlar xiringlab kuldi shu payt mashina shunaqa qattiq silkindiki askarlar o'tirgan joyda sakrab tushdi. kimdir boshini urib olib so'kindi padaringga la'natlar dedi vadim hech bo'lmasa yo'lni to'g'rilab qo'yishmaydimi hali xolvasi bu dedi unga javoban doniyor kulib keyingilarda mashinadan tushib qolmasang bo'ldi yo'q u adashgan ekan oradan bir muddat o'tib ural yana ilgarigiday tekis yura boshladi hatto tezlashdi ham yigitlar mamnun holda bir birlariga qarab qo'yishdi doniyor brezentni tag'in ko'tarib tashqariga qaradi ko'zi yo'lning ikki chekkasida ishlayotgan dehqonlarga tushdi bir tomonda traktor yer haydar ikkinchi tomonda esa ho'kiz omosh tortar ortida oq yaktak kiygan boshiga oppoq salla o'ragan qop qora soqoli ko'ksiga tushgan bir odam omoshni ushlab borar har har zamon qo'lidagi qamchi bilan ho'kizni urib qo'yardi ho'kiz judayam oriqligidan zo'rg'a qadam bosardi sho'rlik mol shu yerda tug'ilganiga pushaymon yeyayotgan bo'lsa kerak xayolidan da o'tkazdi doniyor anavi traktorchiga to'rt besh so'm bersaku yerini haydab beradi o'zigayam ho'kiziga ham jabr qilmaydi omoshni ko'raman deb sira o'ylamagandim dedi brezent yopqichni narigi tomonidan ko'tarib turgan alisher beshinchimi oltinchi sinfda o'qiyotganimizda muallim eskirib qolgan so'zlarga omoshni misol keltirardi bu yerda omosh eskirmagan ekan qiziq bular paxta ekisharmikan paxtani boshiga uradimi bir tanob yerga nasha eksa bir dunyo daromad oladi lekin g'alati tomoni shuncha katta foyda ko'rishiga qaramay omoch bilan yer haydayapti demak yana boshqa bir nimalar eksa kerak baribir bularga odamning havasi kelmaydi bir tomonda traktor ikkinchi tomonda omoch ana senga bosh qotirma bu haqda qandahorgacha o'ylasang ham o'yingning oxiriga yetolmaysan shu mahal mashina birdan tezlikni susaytirdi yetib kelganga o'xshaymiz deya xayol qilgan doniyor brezent yopqichni kattaroq ochib tashqariga boshini chiqarib qaradi atrofda tog' toshlari qalashib yotibdi qurib qovjiragan maysalar yakkam dukkam butalar ko'zga tashlanadi hammayoq tosh menimcha buyog'i tog' bo'lsa kerak dedi u boshini ichkariga olib nega mashina sekillatdi? bilmayman ural to'xtadi askarlar hayron bo'lib bir biriga qarab qo'yishdi doniyor boshi bilan emlab mahmatashivilinig qo'lini yechish kerakligini aytdi yigitlar bandini ozod qilishdi bechoraning qo'lini kamar siqib qo'ygan ekan ozodlikka erishgach bilaklarini silab sipalayotgan mahmatashvilining ko'zidan yosh chiqib ketdi yig'isini birovga ko'rsatmaslikka qanchalik urinmasin baribir eplolmadi unga qarab turgan askarlarning ko'ngli yumshadi padaringga la'nat dedi alisher o'zbekchalab atayin o'zini bechora ko'rsatyapti aniq bilaman hali boshqa nag'mani boshlaydi uralning kabinasi ochilib yopildi haydovchining yonida ketayotgan leytenant pastga tushib hamma askarlarga mashinadan tushishni buyurdi va o'zi sigareta tutatdi olti oydan beri harbiylikning past balandini o'rgangan yigitlar birin sirin kuzovdan sakrab tushib saflanishdi bizni kuzatib borish uchun btr keladi ungacha ovqatlanib chekib olasizlar yo'l olis hali beri to'xtamaymiz dedi yuzining ikki joyida chandig'i bor sariq mo'ylovli past bo'yli ko'zidan o't chaqnab turgan ofitser shu ondayoq askarlarning ikkitasi kuzovga qaytib chiqdi va yigitlarga yuk xaltalarini uzatdi mahmaashivili qopini ochganidan keyin negadir alisher bilan doniyorning yoniga kelib o'tirdi tuprog'i g'alati ekan dedi u tirjayishga harakat qilib biz tomonlarda ham tog'lar ko'p lekin hammayoq ko'm ko'k baland baland daraxtlar o'sib yotibdi havosi toza bu yerlar esa qip qizil tosh tuprog'i ham qum nega bizning yonimizga o'tirding dedi alisher unga o'qrayib yigitlar meni kechiringlar qo'limni bog'lab qo'yganlaringdan keyin rosa o'yladim bundan buyog'iga doimo sizlar bilan yelkadosh bo'lar ekanman. ahmoqlik qilib o'zimcha mayli o'zlaring ko'rdinglar hammasini dedi mahmatashvili bir doniyorga bir alisherga qarar ekan. siz haqiqiy o'g'lon ekansiz bundan buyog'iga do'st bo'laylik ha menda chacha bor eng tozasi zo'ri sanchastaligimda otam yuboribdi bir stakandan ichsak e, bolalar iltimos yo'q demanglar men erkakka erkakman alisher bilan doniyor bir biriga ma'noli qarab olishdi mahmatashvili esa shosha pisha qopini titkilab bir shisha qizg'ishtob suyuqlik olib sekin yerga qo'ydida leytenant tomonga qarab qo'yib ikki shisha edi bitta qoldi deb pichirladi va avval o'zining krujhkasiga qulqullatib قول qu'ydida so, bir ko'tarishda hammasini ichib yuborib boshini sarak sarak qilgancha vah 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 dedi tirjayib so'ng yana to'ldirib doniyorga uzatdi ichaver zahar qo'shmaganman uning shu gapi ta'sir qildimi yoki taranglashgan asabini biroz bo'shashtirmoqchi bo'ldimi har qalay doniyor bir ko'tarishda krujhkadagi bor suyuqlikni ichib yubordi ichmay yurgan odamga piva ham o'tkirlik qiladi desam ishonavering doniyorning tomog'ini bir nima kuydirib o'tdiyu ko'zidan yosh chiqib ketdi uning ahvolini ko'rgan alisher angraydi mahmatashvili esa og'zini yoyib irjaydi navbat alisherga keldi u ichimlikni xuddi mahmatashvili kabi bir tuki qilt etmay yutdi va mushtumini og'ziga bosib yaxshi ekan deb qo'ydi oradan hayol o'tmay kayfi oshib qolgan uch yigit choyxonada o'tirganday xoxolab kulishar bir birini kalaka qilishardi sal narida haydovchi bilan birga tamaddi qilayotgan leytenant avval boshini bir ko'tarib qarab qo'ydi keyin ikkinchi marta qaradi so'ng haydovchiga yuzlanib la'natlar qayerdan olishdi işte, dedi haydovchi yelkasini qisib labini burdi bor chaqirib kel dedi leytenant unga haydovchi askar <laughs> qo'lidagi nonni og'ziga solib o'rnidan turdi xushchaqchaq yigitlarning yoniga kelganda o'rtadagi shishaga ko'zi tushib miyig'ida kuldi va tushunarli deganday boshini qimirlatdi keyin uchalangni ham letuxa chaqiryapti dedi mahmatashvili unga ko'zini qisib qaradi letuxa o'zi bu yoqqa kelsin dedi ikkinchi kurushkadan keyin zo'rg'a ko'zini ochib o'tirgan alisher jinnimisan dedi doniyor unga ko'zini ola kula qilib qararkan mazgingni ezib yuboradi keyin yaxshisi boraylik u o'rnidan turayotib gandiraklab ketdi yon atrofda ovqatlanayotgan askarlarning ko'zlari qinidan yozdi ulardan bir ikkitasi darrov o'rnidan turib doniyorni ushlab qolmoqchi bo'lishdi ammo ulgurishmadi u gup etib quladi ana undan so'ng leytenantning fig'oni falakka chiqdi o'rnidan sapchib turib harbiy sohada no'noq bo'lgan askarning tepasiga yugurib keldida oyog'iga tepdi keyin boshqalarga uni o'rnidan turg'azishni buyurdi doniyor esa nuqul tirjayar bu ham kamlik qilganday tu, tu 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 de ofitserning iyagini silashga urinardi mashinaga olib chiqlaring deb baqirdi leytenant va mahmatashvili bilan alisherning yoniga bordi ko'rdiki ularning ham ko'zi suzilib turibdi o'rtadagi shishaning tagida qizil suyuqlik voy itdan tarqaganlar deya so'kingan leytenant mahmatashivilining biqiniga chunonam tepdiki u gurs etib yoniga quladi aftidan tepkining zarbini sezmagan shekilli shu holda ham tirjayib turardi kayfi taroq yigitlarni mashinaga chiqarib ko'ndalangiga yotqizib qo'yishdi oradan yarim soatlar o'tgach to'rtta btr uchta bmp va sakkizta ural mashinasi yetib keldi qotib uxlayotgan doniyor va shishadoshlari mashinalar kelganini sezmadi ham kolonnani ikkita btr boshqarib boradigan ularning orqasidan bmp keyin yosh askarlar o'tirgan urallar oxirida esa yana btr bmplar ketadigan bo'ldi albatta harbiy mashinalarni bir yildan ziyodroq xizmat qilgan bu yerni yaxshi biladigan askarlar boshqarar ularning yonida ofitserlar o'tirardi hammaning yuragini xavotir egallab olgan chunki bundan buyog'i xavfli hudud hisoblanar har qadamda dushman paydo bo'lishi ehtimoldan xoli emasdi kolonna bir soatcha shu tahlid ravon yo'ldan yurgach ilon izi yo'l bilan toqqa ko'tarila boshladi to'qqizinchi <trak> trek doniyor tushida mahzunani ko'rdi u lolalar ochilgan o'riklar gullagan zilol suv sharqirab oqayotgan bir joyda oppoq libosda jilmayib turardi suluvning qop qora uzun sochlari shamolda to'lqinlanib sohibasiga o'zgacha maftunkorlik va joziba baxsh etardi doniyorning yuragi gupillab o'ziga chorlayotgan go'zal tomonga yugurdi lekin qancha yugursa qiz shuncha uzoqlashar qiqirlab kulardi yigit esa bundan yanada zavqlanib shiddat bilan qizning ortidan quvishda davom etardi siz yolg'onchisiz dedi qiz kulishda davom etib nega yugurishdan to'xtab qizga termildi doniyor men seni hech qachon aldamaganman seni haqiqatan ham sevaman esingdami ariq bo'yida tomorqalaringda uchastka yoqasida seni uchratgandim o'shanda sen mening aqlimni o'g'irlagansan o'shandan beri halovatimni yo'qotganman baribir yolg'onchisiz siz meni o'g'irlab ketmoqchi bo'ldingiz aldab o'zingiz bilan olib ketardingiz mendan so'ramasdan olib ketardingiz yo'q unaqamas men sen bilan gaplashmoqchi edim ertalabgacha yonma yon o'tirib shirin so'zlarini eshitmoqchi edim qiz yana qiqirlab qı kulib oppoq gulga burkangan o'rik ortiga o'tib ketdi doniyor uning ortidan yugurib bordi o'rikni aylanib mahsunani qidirdi lekin qiz go'yo osmonga uchib ketganday g'oyib bo'lgandi yigit nima qilarini bilmay qoldi shunda yana qizning qiqirlagan qı ovozi eshitildi yigit atrofga alangladi qanday qochib qolgani noma'lum ammo boshqa bir o'rikning ortiga bekingan qiz jilmayib mo'ralab turardi shoshmay tur hali mendan qochib qutulmoqchimisan baribir yetaman ushlab olaman seni ana undan keyin haqiqatan ham otga o'ngarib o'g'irlab ketaman deb qizning yoniga yugurdi doniyor bu safar mahzuna qochib ketmadi doniyor o'rik tanasiga yelkasini tirab boshini egib turgan qizning qo'lidan sekingina ushladi keyin qizning iyagini barmoqlari bilan ko'tardi shu ondayoq g'aroyib manzara sodir bo'ldi doniyor mahzunani qo'yayotganida egnida talabalik paytida kiyib yurgan kiyimlari bor edi ko'z ochib yumguncha u askar kiyimiga o'zgardi ammo odatiy holday yigit bunga e'tibor bermadi sevgilisidan bo'sa olmoqchi bo'ldi biroq shu payt mahzuna shoshmang deb beozorgina e'tiroz bildirar ekan yigitning labiga oppoq uzun barmog'ini bosdi jonim dedi ko'zidan bir olam mehr sochib uyg'oning g'aflatda qolmang uyg'oning jonim mahzuna birdan o'zining onasiga aylanib qoldi onaning ko'zidan duv duv yosh oqmoqda edi hayron bo'lgan doniyor ena nega yig'layapsiz kim sizni xafa qildi deb so'radi uyg'on bolam ko'zingni och bolam tezroq bo'l doniyor cho'chib uyg'onib ketdi o'rnidan turib o'tirdi atrofga olazarak boqdi allaqachon qorong'ulik tushgan o'rindiqda mudrab ketayotganlarni mashina xuddi beshikda tebratayotganday chayqalib borardi doniyor peshonasini qashlab ko'rgan tushini eslashga urindi uni qaytadan ko'rgisi keldi hozir uxlasam yana davomini ko'raman degan xayolda endigina cho'zilayotgan mahal bir nima gumbirlab ketdi u ham boshqalar kabi cho'chib tushdi mashina qattiq silkinib yo'l chetida to'xtadi birdan tasur tusur avtomat ovozlari yangray boshladi ketma ket gumburlashlar eshitildi mashinadagi askarlar tashqariga otildi alisher bilan mahmatashvili esa pinak buzmay uxlashardi alisher deya baqirib yurtdoshini turtkiladi doniyor so'ng boshqalarni uyg'ota boshladi tur o'rningdan tezroq tur mahmaashivili ikkisi ham ko'zlarini bazor ochishdi bu paytda tasur tusur tovushlar avtomatning sayrashi yanada avj olgan edi bizga hujum bo'lganga o'xshaydi mashinadan tushinglar bo'linglar tez deb haliyam garangsib turgan yigitlarning yelkasiga urdi doniyor shundan keyingina ular o'zlariga keldi biroq shu zahoti brezentni o'qlar teshib o'ta boshladi doniyor o'zini polga tashladi yot deb baqirdi qolganlarga ham. yaqin ortada bomba gumburladi avtomatning qarsillashi kimlarningdir jon achchig'ida ingragani juda yaqindan eshitila boshladi alisher tirikmisan baqirdi doniyor tirikman mashinadan tushishimiz kerak bo'lmasa hozir portlatib yuborishadi deya baqirdi alisher ham yigitlar emaklab kuzovning orqa tomoniga yaqinlashdilar shu mahal yana bir marta gumburlash eshitildi bu safar otilgan snaryad ularning urali kabinasiga kelib tushgandi mashina yoniga quladi uch askar otilib chiqib ketdi mahmatashvili ulkan toshning yoniga yiqildi qo'li toshga qattiq tegib sindi va og'riqdan o'kirib yubordi qolgan ikki askarni esa xudoning o'zi asradi ular yerga oyoqlari bilan tushdi, ammo shu zahoti yotib olishdi chunki tog'ning tepasidan tinimsiz o'q yomg'iri yog'layotgan edi yana ora chora sinariyat ham kelib tushardi mashinalarning deyarli hammasi alanga ichida qolgan faqat ikkita bmp qarshilik ko'rsatayotgandi oradan bir daqiqa o'tmasdan ular ham gumburlab portlab ketdi qochishimiz kerak deya baqirdi singan qo'lini sog'i bilan ushlab olgan mahmatashivili sheriklarining yoniga emaklab kelib toqqa qochaylik yo'qsa birortamiz ham sog' qolmaymiz boshqalar qayoqqa ketishdi baqirdi doniyor qara dedi shu payt alisher yonayotgan mashinaning yonginasida cho'zilib yotgan askarlarni ko'rsatib ular qimir etmasdi biri yerga yuzini bosib yotgan bo'lsa ikkinchisining qo'llari shalvirab osmonga qarab yotardi o'lgan bo'lishsa ya deb o'ylagan doniyorning badani jimirlab ketdi shunda sal naridagi mashina orqasida turib avtomatdan tepaga qarata o'q ok, uzayotganlarga ko'zi tushdi yordam berishimiz kerak deya baqirdi u alisherga qolganlarni tashlab ketolmaymiz nima qilib yordam berasan jerkidi alisher tosh otasanmi yuringlar toshlarning orqasiga bekinamiz sog' qolsak keyin yordam beriz orqamdan men tog'da o'sgan bolaman mahmatashvili ularga qaramasdan yo'l chetiga o'tdi so'ng engashgan ko'yi tog'ning tepasiga chiqa boshladi yur dedi alisher doniyorning qo'lidan tortqilab bekordan bekorga o'lib ketmaylik shu mahal qarshilik ko'rsatayotganlarning yonginasiga bomba kelib tushdi askarlardan birining otilib ketganini doniyor o'z ko'zi bilan ko'rdi va o'rnidan sapchib turib mahmatashvilining ortidan yugurdi yigitlar tog'ning yuqorisiga chiqishga ulgurishmadi chunki tepaga joylashib olgan dushman avtomatlarini tarillatib pastlayotgandi yigitlarning uchalasi ham ulkan toshlar ortiga bekinishdi har uchovining qo'llaridan hech narsa kelmagani bois yuraklarini alam ezardi otishma yanada avj oldi tinimsiz qarshilik ko'rsatib turgan btr ham portlab alang ichida qoldi shunga qaramay hali hamon pastdan yuqoriga vizillab o'q uchar edi doniyorning shundoqqina yonginasida avtomat tarillagani eshitildi bir lahzadan keyin sal nariroqda ham eshitildi u sekin boshini ko'tardi uzun soqolli kimsani ko'rdi u doniyor tarafga mutlaqo qaramas bir nimalar deb baqirgancha pastga qarab o'q otib borardi doniyor qo'li bilan yerni paypaslab kaftiga sig'adigan toshni topdi va dushmanning yanayam yaqinroqqa kelishini kutdi dushman ikki uch qadam pastlikka tushdi u endi yoniga ugirilsa tamom doniyorni ko'radi avtomatini unga to'g'irlab tepkini bossa bo'ldi yigitning tanasi ilma teshik bo'lib ketadi ammo burilish uning xayoliga ham kelmadi butun diqqat e'tibor yo'lda yaradorlarda jon taslim qilganlar va tiriklarda doniyor qo'lidagi tosh bilan dushmanning orqa miyasiga jon jahdi bilan urdi avtomatning tarillashi to'xtadi soqoltoy gurs etib yiqildi doniyor birdan uning qo'lidagi quroliga yopishdi shu bilan ehtiyotkorlikni unutdi chunki boshqa bir dushman uning tepasiga kelib qolgan qorong'ida ulkan tosh ortidan chiqib quroldoshini urib yiqitgan askarni ko'rgan va ko'zidan o't sachratib unga avtomatini to'g'irlagandi doniyor murdaning qo'lidagi avtomatni olishga ulgurmay yonidagi xarsang tosh ustiga bitta gavda gursillab tushdi u cho'chib atrofga alangladi yerga qulagan soqoltoy ekanini ko'rgach biroz xotirjam tortib avtomatni yulqib oldida chaqqonlik bilan ortiga o'girildi ko'zi qurol ushlagan odamning soyasiga tushdi avtomatni o'sha soya tomonga to'g'irlab tarillatib otganda soya gup etib quladi keyin sal narida olov bir yonib uchdiyu gumbirlagan ovoz yangradi doniyorning ko'zi hech nimani ilg'ay olmay qulog'i eshitmay qoldi u nuqul baqirar ammo nima deb baqirayotganini de o'zi eshitmas tushunmasdi atrofiga o'q ok uzmoqchi bo'lar biroq qo'lidagi avtomat allaqachon tushib ketgan quruq qo'l bilan tinimsiz aylanayotgan edi birozdan keyin ustiga bir nima gup etib tushdiyu doniyor yerga quladi jim bo'l ovozingni chiqarma dedi alisher uning ko'ksidan bosib qoch men duxlarni qirib tashlayman bittayam qoldirmayman deya baqirishda işte, davom etdi doniyor alisher uning og'zini bo'sh qo'li bilan yopdi mahmatashvili dedi u yonida turgan yigitga bu yerda serraymasdan atrofni kuzat ashivilli xo'p deya bosh irg'ab balandlik tomonga yuzlandi hammayoq qop qorong'i u yer bu yerdagi qoya toshlarning qorayib turganini hisobga olmaganda deyarli hech nima ko'rinmasdi hoy ovsar baqirdi alisher unga o'lging keldimi yot mahmatashvili o'zini yerga tashladi u olti yetti qadam narida sharpa ko'rganday bo'lgandi adashmagan ekan dushman avtomatini tarillatib qoldi agar mahmatashivili vaqtida yerga yotmaganda tanasi temir parchalariga to'lishi aniq edi askarning a'zoyi badani muzlab boshini ikki qo'llab berkitib oldi alisherning qo'lidagi avtomat ham tarillay ketdi dushman tarafdan bir sharpa yerga quladi xuddi shu mahal doniyor ham o'ziga kelib sekin boshini ko'tardi hayotida birinchi marta odam o'ldirganidan dahshatga tushgan alisher uning yonida dir dir titrab o'tirardi nima bo'ldi so'radi hech narsaga aqli yetmayotgan doniyor alisherni tanib tanimay bittasini o'ldirdim ayamasdan otdim dedi alisher xuddi sovq otayotgandek qaltirab mahmatashvilidan xabar <laughs> olish <laughs> kerak shu yotgani bo'yicha turmayapti o'q tekkanga o'xshaydi u seni o'limdan saqlab qoluvdi doniyor shundagina qisqa fursatda bo'lib o'tgan voqealarni xayolidan o'tkazdi dushman o'rab olganmi bizni so'radi u alisherning yelkasiga qo'lini qo'yib so'ng savoliga javob ham kutmay senga nima bo'ldi dedi xavotirli ovozda aytdimku odam o'ldirdim deb buni urush deb qo'yibdi jo'ra sen o'ldirmasang seni o'ldirishadi shu mahal ularning qulog'iga inqillagan tovush eshitildi voy qo'lim deya ingradi mahmatashvili yerga o'zimni yomon tashlabman qo'lim tagimda qolib ketibdi alisher uning yoniga emaklab bordi mahmatashvili xayriyat men senga o'q oh, tegdimi deb qo'rqqandim yur doniyorning yoniga panaroq joy keyin bunaqa inqillama sezib qolishlari mumkin ikkisi emaklab ketishdi oyoq ostidagi mayda toshlar hiyla qirrali bo'lganligidan mundirlarni teshib o'tguday bo'lar garchi alisher amallab chidayotgan esa da qo'li singan villining afti bujmayib ketayotgandi oradan bir necha soniya o'tib bekinib o'tirganlar havoda chiroqlarni ko'rishdi vertolyot dedi doniyor shivirlab biznikilar bo'lsa kerak kechasi nima karomat ko'rsatishlari mumkin uchalamizdan boshqa tirik zot qolmagandir deya alisher vertolyotlarga tikildi shu mahal hali hanuz yonayotgan mashinalar atrofida ketma ket portlashlar yuz berdi boshqa joyga qochaylik deb baqirdi doniyor hozir u gapini oxirigacha aytishga ulgurmadi vertolyotlarning biridan uchgan kaptokday olov ulardan besh olti qadam nariga tushdiyu gumburlab yorilib ketdi atrof bir zumgina yorishib ketdi uchala askar ham bir birining ustiga yotdi gumburlash ketma ket takrorlandi eh xudo o'z panohingda asra o'zimiznikilar o'ldirib yuborishmasaydi xayolidan o'tkazdi doniyor u boshqa hech nimani o'ylay olmadi ular ikkita xarsangtosh oralig'idagi chuqurchada edilar atrofda esa tinimsiz portlashlar davom etardi yigitlarning yuragi urishdan to'xtab qolganga o'xshar uchovi ham ko'zini chert yumib olgan birortasi qimiretmasdi biror yigirma daqiqa bomba yomg'iri tinmadi nariroqdan kuzatgan odam tog'ning mana shu qismida sog' joy qolmadi deb o'ylashi shubhasiz edi bunday mahal jarohatlanganlarning jon achchig'ida baqirganlari eshitilmaydi bunaqangi qirg'in barotda tirik jonzotning qolishi dargumon faqat gumburlagan ovoz eshitiladi goh u yerda goh bu yerda olov lov lov yonib o'chadi mayda toshlar u yoqda tursin gohida katta katta xarsanglar ham ko'kka uchadi ularni qorong'ida ko'rib bo'lmaydi ammo kimdir shunaqa toshga duch kelsa sog' qolmasligi aniq o'ninchi trek nihoyat vertolyotlar qaytib ketdi hammayoq suv quygandek tinchidi qoldi doniyor tirikmisan dedi alisher sal qimirlab shunaqa shekilli javob berdi ikki sherigining ostida qolib yotgan doniyor o'zing qalaysan bilmayman menimcha sog'mano mahmatashviichi gruzin yigiti o'zbekcha gaplashayotgan askarlarning gapini eshitib yotardi familiyasi tilga olindi demak u haqda gap ketyapti biroq u og'iz ochishga ulgurmasidan alisher rus tilida sog'lig'ini so'radi tanamga hech nima tegmadiyu lekin oyog'imning abjag'i chiqqanga o'xshaydi zirillab og'riyapti deya javob berdi u ustimdan tur hozir ko'ramiz nima bo'lganini tura olmayman og'ayni tishimni tishimga qo'yib yotibman qimirlasam oyog'im zirqirab ketyapti avval alisher keyin doniyor mahmatashvilining dodvoyiga qaramay bir amallab uning tagidan chiqishdi zim ziyo kechada yarani ko'rishning iloji yo'q edi shu boisdan mahmatashivilini cho'ziltirib yotqizib işte. qo'yishdi endi nima qilamiz so'radi tosh ustiga o'tirib boshini quyi solgan alisher bilmadim lekin hech qayoqqa ketolmasligimiz aniq birinchidan bu atrofni mutlaqo bilmaymiz ikkinchidan mahmatashivilini ko'tarib yurolmaymiz deya orqasini ulkan qoya toshga tiradi doniyor balki mashina butunlay yonib ketmagandir deb so'radi cho'zilib yotgan ashvilli boshini biroz ko'tarib ikkala yigit baravariga unga qarashdi toming ketdimi mahmad deya kuldi alisher ozmuncha bomba tashlandimi bitta temiri ham butun qolmagandir moshinaning o'zimiznikilar bor deb ayab ham o'tirishmadiya yaramaslar deya norozi g'o'ldiradi doniyor borib ko'rib kelmaymizmi balki bizga o'xshab pana pasqamlarda sog' qolganlardan birortasi ezg'ib yurgandir dedi alisher ha shunday paytda borgin dushman deb o'ylab peshanangdan darcha ochib qo'yishadi bosib o'tir ertalabgacha shunday o'tirmoqchimisan boshqa ilojing yo'q alisher chuqur xo'rsindi va mahmatashi villiga qarab qo'ydi so'ng uning yonginasiga cho'zilib ko'zini yumdi oradan bir muddat o'tib doniyor sovqata boshladi qonishib oldi lekin isimadi borgan sari sovuq et etidan o'tib ketaverdi ko'zlarini yumgancha qimir etmay yotgan sheriklarining qavatiga yotib olmoqchi bo'ldi shu tomonga engashdi ham lekin nimadir oyoqlarini uzatishiga yo'l qo'ymadi yaxshi u yoqdan bu yoqqa yurib turaman dushmanning tirik qolgani allaqachon qochib ketib bo'ldi o'zimiznikilardan ham sog'i qolmagan bo'lsa kerak balki bordir balki ularni toparman har qalay dushmandan bir qarashdayoq farqlanamanku deb o'ylab sekin o'rnidan turdi nafasini ichiga yutib atrofga alangladi toshlar yana unda bunda, bunda, bunda qorayib turgan bitta ikkita butalardan boshqa hech nima yo'q edi kuyun va po'rox hidi dimoqqa uriladi bundan ham dahshatlisi sukunat edi doniyor darrov qishlog'ini esladi qayerdadir it huradi chigirtkalar tinimsiz sayraydi unga ora chora qurbaqalar ham qo'shilib turadi har tugul mana shunday hayot nishonalari biroz bo'lsada odamning ko'ngliga taskin beradi u sekin pastlikka ena boshladi toshlar orasida alisher bilan mahmatashiviliga o'xshab cho'zilib yotgan ikkita gavdaga ko'zi tushdi birdan to'xtab atrofga alangladi so'ng asta o'tirdi avtomat zatvorini tovush chiqarmay tortmoqchi bo'ldi biroq baribir sharaq etgan ovoz chiqdi bundan uning o'zi cho'chib tushdi va gavdalarga termildi ularning har ikkisi ham qimir etmasdi o'lgan ikkoviyam o'lgan o'q tekkan qochishga ulgurishmagan deya xayol qilib o'zini o'zi -özü yupatmoqchi bo'ldi shunga qaramay u yurolmadi hozir tirik bo'lsa ikkovini ham narigi dunyoga ravona qilaman tepkini bossam bo'ldi juda yaqin turibman o'qlarim xato ketmaydi shunday tepkini bossam tamom shoshma doniyor o'zingni bos ozgina kut bekorga o'zingning borligingni bildirib qo'yma pana pasqamda pisib yotgan dushman bo'lishi mumkin agar avtomatni tarillatsam ular meni sezib qolishadi keyin sekin poylab kelishadi da alisher bilan ham ko'rishadi meni deb ular ham o'lib ketadi yaxshisi yonlariga yaqinlashaman agar qimirlasa otaman o'yladi u bitta bitta qadam bosib ko'zlagan yeriga yetdi so'nggi qadamini bosayotganida oyog'i ostidagi mayda tosh pastga dumalab ketdi shundayam anavi gavdalar qimirlamadi shundan keyingina doniyor yengil nafas oldi avtomat bilan bittasini turtdi miq etmadi sekin qo'lini gavdaning bo'yin tomiriga tekkizdi yuragi urmayapti yaxshi bitta soqoltoy gumdon bo'pti endi ikkinchisini tekshiraychi deya ko'nglidan o'tkazgan doniyor u tarafga qaradi-yu birdan yuragi shuvillab orqasiga tisarildi chunki ikkinchi gavdaning yarmi yo'q edi doniyorning peshonasidan sovuq ter chiqib ketdi a'zoyi badanida chumoli o'rmalaganday bo'ldi beixtiyor yerga cho'kkalab qoldi ajabo endi sirayam sovuq bo'lsa da a'zoyi badani dag' dag' qaltirardi hamma o'lgan faqat biz uchovimiz tirik qolganmiz xolos deya pichirladi u yuragi uvishib so'ng murdalardan ko'z uzmay ikki uch marta chuqur chuqur nafas oldi hozir o'zini bosib olishi kerak edi so'ng murdalar oldidan asta uzoqlashdi biroq allaqachon yonib bo'lgan mashinalarning oldiga borishga yuragi betlamadi chunki u yerda dushmanning emas o'z yaqinlari murdasiga duch kelishi mumkin edi shoshma vertolyot hamma yoqni ostin ustin qilib tashlagandi nega mashinalar turibdi demak bomba yo'lga emas teparoqqa tashlangan agar mashina yoniga borsam albatta o'zimiznikilarni tirik uchrataman balki yordamga muhtojlari bordir ajabmaski yaradorlarga yordamim tegsa deya xayolidan o'tkazgan doniyor mashinalar tomonga yurmoqchi bo'lganda yo'lning nariyog'idan to'xta degan ovoz eshitildi doniyor muzladi taqqa to'xtadi qurolingni tashla dedi ovoz egasi shundagina doniyor uning rus tilida gapirayotganini ilg'ab qoldi men o'zimiznikilardanman dedi ovoz kelgan tomonga qarab unda bu yoqqa kel doniyor qo'rqa pisa yo'lning narigi betiga o'tdi qulog'iga pastroqqa tush degan buyruq eshitildi u buyruqni bajardi va ikkita qora sharpaga ko'zi tushdi o'tir dedi sharpalardan biri doniyor bu buyruqni ham darrov bajardi kimsan so'radi sharpa oddiy askar lazizov bo'laman yangilardanmisan xuddi shunday tushunarli o'zimiznikilardan yana tirik qolganlarga ko'zing tushmadimi yo'lning naryog'ida ham bor ikki kishi lekin bittasi yaralangan sizlar birgamidinglar ha gapimni yaxshilab eshit men kapitan tarasov bo'laman u gapini oxirigacha aytolmadi yonida osmonga qarab yotgan odam ingradi stepa chida hozir yarangni bog'lab qo'yaman faqat sen chida dedi o'zini doniyorga tarasov deb tanishtirgan harbiy sen oldindagi uchinchi mashinaga borasan kabinasi hali yonib ketmagan bardachogini ochsang dori darmon bo'lishi kerak hammasini olib kel xo'p bo'ladi o'rtoq kapitan dedi doniyor va o'zidan bir qadam pastda turgan ofitserga tikilib qoldi nega turibsan dedi tarasov sizga nima bo'ldi o'rtoq kapitan savol berishni yig'ishtir tezroq buyruqni bajar faqat engashib ket ovoz chiqazma yaradori ham xavfli doniyor kapitan aytganiday engashgancha mashinalar tomonga ketdi yuragini qamragan qo'rquv ikki hissa oshgan u yurmayotgandi yugurayotgandi bir ko'zi mashinalar tomonda ikkinchisi tepada tog' toshlarda qulog'ini ding qilib borar ayni paytda u favqulodda ziyrak edi qorayib ko'ringan har narsa dushman bo'lib tuyulardi hozir bittasi o'rnidan turib meni ko'rib qoladi ayamaydi ko'kragimni teshib tashlaydi deb o'yladi lekin dushman yo insof qildi yo ko'rmay qoldi yoki bu atrofda dushmandan asar ham qolmagan xullas yuragini hovuchlab borayotgan doniyor kolonna boshidagi uchinchi mashinaga yetib shosha pisha kabinaga kirib bardochokni ochdida tarasov aytgan dori darmonlarni olib kabinadan sakrab tushdi sekin engashib mashinaning tagiga qaradi ko'zi ikkita tanaga tushdi esiz polkka yetmadi xayolidan o'tkazdi u so'ng darrov qaddini rostlab ortiga qaytdi keyingi uralning yonidan o'tib ketayotganida bir nimaga qoqilib umbaloq oshib tushdi o'ziyam yuragi tovoniga tushib ketdi nafas chiqarmay qoqilgan joyiga qaradi shuvandayoq peshonasini muzdek ter qopladi chunki uning oyog'i murdaga tekkandi qult etib yutingan doniyor o'rnidan sekin turdi da kapitan yashiringan tomonga yelday uchdi mana dedi kapitanga qo'lidagilarni uzatib tarasov chuqur xo'rsindi keyin dushmanning butun urug' aymog'ini so'kdi so'kinib alamidan chiqqach kech bo'ldi askar kech stepani olib qololmadim dedi chuqur xo'rsinib uning tovushi titrardi mayli dedi kapitan bir muddatlik jimlikdan so'ng o'zim ham yaralanganman biqinimdan bog'lab qo'yasan ikki daqiqada doniyor ofitserning yarasini bog'ladi so'ng o'rtoq kapitan mahmaashivili oyoq qo'li singan dedi hechqisi yo'q ertalabgacha chidaydi endi shu yerdan qimirlama dushman evirsib yuribdi qani so'radi doniyor beixtiyor toqqa qara o anavi yoqqa deb kapitan aynan alisher bilan mahmatashivili yotgan joyning tepasiga ishora qildi doniyor birdan u ko'rsatgan tomonga tikildi bilinar bilinmas cho'qqa ko'zi tushdi chekishyapti şey chars chekishyapti şey keyin pastlikka tushishadi balki tushmasdan ortga qaytib ketishar charsdan keyin hech narsadan qo'rqmay qolishadi o'limga yam tek borishadi ularning ochiqchasiga chekayotgani meni ajablantiryapti ha itlar atayin shunday qilishyapti biznikilar qayerga yashiringanini bilib olishmoqchi o'rtoq kapitan dushmandan quyiroqda ikkita askar bor ikkoviyam uxlab qolgan agar ularga yordam bermasak borib bu yoqqa boshlab kel faqat juda ehtiyot bo'l dushmanda qorong'ilikda ham ko'rsa bo'ladigan apparatlar bor ko'rib qolishsa bitta o'q bilan tinchitishadi seni balki bormaganing ma'quldir mashinalarning yoniga borib keldim hech kim otmadi dushman qochib ketgan bo'lsa kerak dushmanning yaradori ham xavfli deb aytyapmanku senga taxminimcha chars chekayotgani aynan yarador uni tashlab ketishgan balki boshqalari bombalar yog'ilib turganda sezmagandir bilib kelaymi o'lging keldimi it boshqa gapirma doniyor kapitanning yonida qolishga majbur bo'ldi lekin ikkala ko'zi ham cho'g'da edi Çoğ cho'g' ko'p yonib turmadi uch to'rt daqiqadan keyin o'chdi uning o'chganini tarasif ham ko'rdi u osmonga qarab yotdi lekin darrov o'rnidan o'tirdi sovuqqatayapsanmi so'radi u sovuq deya qisqa javob berdi doniyor biz ham char chekamiz deya kapitan cho'ntagiga qo'lini tiqib sigaret qutisini oldi sezib qolishadiku o'rtoq komandir dedi doniyor tarasovning qilayotgan ishiga hayron bo'lib taktika qo'llaymiz meni anavi ikkita askarning hayoti ko'proq qiziqtiryapti sen yonlamasiga besh olti qadam yurasan shu payt men gugur chaqaman kuzatayotganlarning ko'zi menga tushadi sen e'tibordan chetda qolasan darrov yo'lning narigi tomoniga o'tib sheriklaring yoniga borasanda ularni uyg'otasan keyin o'sha yoqdan qimirlamanglar har qancha sovuq bo'lsa ham tushundingmi xuddi shunday o'rtoq kapitan topshiriqni bajar doniyor yo'l bo'ylab yerga o'ng tomonga dumaladi ancha dumaladi mayda chuyda toshlar goh biqiniga goh beliga botdi bitta kattarog'i hatto qorniga kirib ketay dedi ana shu mahal u ingrab yuborganini o'zi ham sezmay qoldi nihoyat mo'ljallangan joyga yetdi va dumalashdan to'xtab kapitan tomonga qaradi so'ng emaklab yo'lga chiqdi shu tahlid yo'lni kesib o'tdi bundan buyog'iga toqqa ko'tarilish kerak tik oyoqda yurib bo'lmaydi engashib harakat qilsa ham ko'rib qolishlari mumkin faqat bitta yo'li bor emaklash lekin emaklab toqqa chiqish shunaqangi og'irki ast qo'yaverasiz u bo'yi barobar ko'tarildi to'xtab atrofga quloq soldi qayerdandir toshning bilinar bilinmas shiqirlagani eshitildi tosh dumaladi demak shu yaqin orada kimdir bor ko'nglidan o'tkazdi va diqqat bilan tovush takrorlanishini kutdi yo'q boshqa tiq etgan ovoz eshitilmadi va uning o'zi tag'in emaklab yuqorilay boshladi avval pastga tushayotganida duch kelgan murdalarga undan keyin sheriklari yotgan joyga yetib bordi negadir villining bir o'zi yotar alisher esa qayergadir g'oyib bo'lgandi doniyor atrofiga alangladi ammo do'stini topmadi alisher deb shivirladi shu andayoq yuziga avtomat mili tiraldi jon poni chiqib ketdi ts degan sas eshitildi doniyor bo'shashib ketdi endi gapirmoqqa og'iz juftlagan edi, oyoq tovushi eshitildi ovoz juda ham yaqindan kelayotgan edi uzog'i bilan 3 odim naridan doniyorning nafasi ichiga tushdi avtomatini mahkam ushladi oyoq tovushi pastlikka qarab ketardi nihoyat u eshitilmay qoldi alisher deya pichirladi doniyor yaramas qayoqqa surib qolding dedi past ovozda alisher lekin odammas ekansan pastda kapitan tarasf bor jim doniyor so'zlashdan to'xtadi butun vujudini quloqqa aylantirdi ikki yo'q uch kishining o'zaro gaplashayotganini eshitdi ularning ovozi ancha baland eshitilar va mutlaqo boshqa tilda so'zlashayotgandi dushman dedi alisher pichirlab doniyor boshini qimirlatib tasdiq ishorasini qildi ularning ikkalasi ham dushmandan tortib olingan avtomatlarini ovoz eshitilayotgan tomonga qaratishdi nafaslarini ichga yutib soqoltoylarning harakatini kuzatishdi shu mahal doniyorning ko'zi yo'lning narigi tarafidagi cho'qqa tushdi tarasov nega bunaqa qilyapti deya pichirladi u alisherning qulog'iga dushman ko'rib qoladi-ku. Chalg'itayapti, deb pichirladi alisher yaramasning o'zi o'lib ketadi sen shu yerda turib tur men dushman orqasidan boraman esingni yedingmi ahmoq bu yerda vandamlik ketmaydi birga boramiz faqat dushman aniq ko'rinmaguncha otmaysan kelishdik ular endigina pastlikka enmoqchi bo'lganda orqa tomondan shiqirlagan ovoz eshitildi ikkovining ham dami ichiga tushib ketdi doniyorning peshonasidan sovuq ter chiqdi u sekin harakat bilan ortiga o'girildi biroq hech narsani ko'rmadi tovushni aniq eshitdim axir hech nima o'z uz o'zidan qimirlamaydiku balki ortimizdan poylab kelayotgan nusxa biror toshning orqasiga bekingandir bu yerning toshlari hayhotday hayhotday keladi ba'zilari qorong'ida odamga o'xshab ko'rinadi yoniga yaqinlashmaguncha nima ekanligini ajratolmaysan mahmad dedi alisher doniyorning qulog'iga shivirlab doniyor yelkasidan tog' ag'darilganda yengil tortdi Beshonasidagi terni artib dushmanning keyingi harakatini kuzata boshladi Soqol toylar o'zaro gaplashib olishdida ortiqcha harakat qilmay ortga qaytishdi alisher bilan doniyor toshga mahkamroq yopishishdi ular qilt etmay qotib turishardiki hatto yurak urishlari eshitilardi har tugul dushman ulardan ancha naridan o'tib ko'zdan g'oyib bo'ldi yigitlar mahmatashvilini yoniga borishdi bechora yarador ikki bukilib qolgan dir dir titrardi nima qilamiz so'radi alisher bilmadim ustiga biron nima yopmasak muzlab qolishi hech gap emas bunday sovuqda odam yurib turishi kerak javob berdi doniyor yaxshisi o'ldiringlar dedi mahmatashvili ingroq ovozda bunday azoblangandan ko'ra o'lganing ming marta yaxshiroq ko'ngillari boshqa hech narsa tusamaydimi deb kesatdi doniyor sen osongina o'lib ketarkansanu biz azoblanib yuraverarekanmizda a undan ko'ra badaningni yaxshilab ishqalab qo'yaman ozgina qiziysan amallab tong ottirsak bizga yordamga kelishadi keyin seni sanchasga olib ketishadi obbo yana sanchasmi ukol esa ko'nglim ayniydigan bo'lgan deya norozi to'ng'iladi mahmatashvili doniyor yaxshi sen tarassusni yoniga bor u biron nima der dedi alisher to'g'ri aytasan borayinchi deya alisherga yuzlandi doniyor o'n birinchi trek tarasov joyini o'zgartirgan ekan doniyor borib uni topa olmadi yaxshiki kapitanning o'zi chaqirib qoldi askar engashib uning yoniga yugurib bordi o'rtoq kapitan dushman ketdi dedi doniyor tarasovdan teparoqda tizzalab o'tirar ekan yot yaramas o'lging kelyaptimi deya vishilladi kapitan doniyor o'zini yerga tashladi shuandayoq avval avtomatning tarillagani so'ng boshi uzra uchib o'tgan o'qning shuvillaganini eshitdi yuragi to'xtab qolayozdi yerga qapishdi pastlikdan emaklab chiqqan tarasov tog' tomonga to'pponchasidan ikki uch marta o'q uzdi so'ng doniyorning kamaridan ushlab pastlikka tortdi keyin negadir kulib ana senga dushmanning ketgani endi gapir dedi mahmatashivili bilan alisherni shu yerga turgan joyidan qimirlamasin hademay tong otadi yordam keladi hozir gaplaringizni ularga aytaman deya doniyor o'rmalab yuqoriga chiqayotganida tarasov uning oyog'idan tortdi toming ketganmi dedi ovozini biroz balandlatib yoki o'lgin kelyaptimi joyingdan qimirlama bormasang ular ham kelishmaydi doniyor noiloj uning buyrug'iga bo'ysundi biroq ko'ngli xijil edi chunki alisherning qo'lidan hech nima kelmasdi u mahmatashivilini qo'riqlayman deb nobud bo'lishi ham mumkin edi tarasov sigaret tutatdi doniyor aftini bujmaytirdi haliyam shunday qilgandi agar dushman indamay ketmaganda hozir bu yerda o'ligi yotgan bo'lardi yana menga ehtiyot bo'l deydi bu zang'ar deya xayolidan o'tkazdi biroq tarasif tamakisini boshqalarga o'xshab chekmayotgandi tutunni tez tez chuqur chuqur ichiga tortib bir muddat ushlab turib keyin chiqarardi bu valaksalangni o'zida ham qasti bor o'xshaydi xayolidan o'tkazdi doniyor shunday ekan nima qilasan bu yerda biqinib yotib yaxshi yo'lga chiq o'zlari joyingni solib qo'yishadi ham osongina olasan bir marta joning og'riydi shu bilan tamom vassalom ertalab kelganlar bir yo'la tobutga solib qo'yishadi ma deya qo'lidagi sigaretini doniyorga uzatdi kapitan ozgina tort sovuq o'tganini sezmaysan darhaqiqat doniyorning a'zoi badani sovuqdan titray boshlagandi lekin u hech qachon chekmagan chekish niyati ham yo'q sigaret isitishini esa birinchi marta eshitdi rahmat men sigaret chekmayman dedi u kapitanga bu sigaret emas chars nasha deb kapitan yotgan ko'yi boshiga qo'lini qo'ydi doniyor xuddi ilonni ushlaganday ham qo'rqinch ham hazar bilan uning ikkinchi qo'lida tutib turgan matoqni olib burniga yaqinlashtirdi achimsiq tutundan dimog' achishdi shu ko'yi yana kapitanga uzatmoqchi bo'lgandi chek dedi tarasov unga qaramay buyruq ohangida nima bo'lsa bo'lar bir marta chekkan bilan o'rganib qolmasam kerak sovuq o'tib ketdi bu safar omon qoldim keyingi janglarda nima kutib turganini yolg'iz xudo biladi deya o'ylagan doniyor tutunni ichiga yutdi shu payt to'qqizinchi sinfda o'qiyotganida qiziqib sigaret chekib ko'rgani yodiga tushdi o'shanda tutun tomog'iga tiqilib ancha vaqt tinimsiz yo'talib qolgandi bu safar unday bo'lmadi xuddi ilgariyam tomog'idan o'tib yurganday tutun silliqqina o'tib ketdi biroq na qizitdi na boshini aylantirdi u chekayotganda boshini ko'targan tarasov kulib qo'ydi so'ng qanday chekishni o'rgatdi doniyor u aytganday qilgandi oradan bir daqiqa o'tar o'tmas boshi aylanib labi quruqshadi tanasi sovqatmay qotmay qo'ydi vujudi uchib ketayotganday bo'ldi birdan yerga yopishib oldi nazarida hozir uchib ketadiyu havoga ko'tarilganda dushman ko'rib qolib otib tashlaydigandek qo'rqib ketdi doniyor boshqa narsani eslay olmaydi hatto tong otganini ham sezmay qolibdi yerga yopishganida ko'zi uyquga ketgan ekan tarasovning turtishidan uyg'ondi qulog'iga kimlarningdir baqirayotgani mashina motorining guvillayotgani eshitildi sakrab o'rnidan turib qarasa yo'l askarga to'lib ketibdi birovi yaradorning qo'ltig'idan olib yo'l chetida to'xtab turgan ural tomonga yetaklar boshqasi ikki kishilashib jasadning ikki tomonidan ushlab ko'tarib ketmoqda edi yana yo'l chetida to'rt beshta tank turar ularning stvollari tog' tomonga qaratilgandi hatto oq xalatlilar ham yugurib yurishgandi doniyor ikki qo'llab boshini changalladi bular kelishga qachon ulgurishdi nega sezmay qoldim tank motorining ovozi dunyoni buzib yuboradiku deb o'ylarkan yodiga alisher bilan mahmatashvili tushib shu zahoti yugurib yo'lga chiqdi ammo uzoqqa borolmadi sal narida turgan tank yonidagi mayor uni chaqirib qoldi to'xtang o'rtoq askar bu yoqqa keling o'rtoq mayor dedi doniyor uning yoniga borib barmoqlarini chakkasiga tirarekan oddiy askar lazizov buyrug'ingizga binoan keldi xo'sh oddiy askar azizov nima bo'ldi dedi mayor bosh kiyimini qo'liga olib doniyor javob berishga ulgurmadi mayor doniyorning yelkasi osha orqa tarafga qarab qovog'ini battarroq uyib oldi kapitan tarasov doniyor orqa tarafga o'girilib ularga yaqinlashib qolgan tarasovni ko'rdi kapitan biroz engashib shahdam qadam tashlashga qo'li yetmay doniyorning yoniga keldida chakkasiga barmoqlarini tiradi ammo mayor uni gapirishga qo'ymay tarafsfni bag'riga bosdi hammasini tushunaman mashinaga chiq hozir senga qarashadi keyin gaplashamiz dedi va kapitanni suyab tankning old tarafida turgan ural tomonga yurdi doniyor u yoqdan bu yoqqa o'tayotganlarga yarangsib qaradi lablari pichirladi alisher men sening yoningga bormadim tirikmisan do'stim mana bizni qutqargani kelishdi endi siqina choy ichamiz do'stim qayerdasan do'stim shu mahal uning yelkasiga kimdir qo'lini qo'ydi ortiga o'girilgan doniyor ro'parasida turgan alisherni ko'rdi jo'rajon tirikmisan dedi ingroq tovushda ular quchoqlashishdi shunda doniyor do'stining ingrab yuborganini eshitdi darrov uni quchog'idan bo'shatib aftiga qaradi nima bo'ldi dedi jiddiyroq jarohati bo'lmasin degan xavotirda shu ekanda jo'rachilik issiq joyingni topib olding shekilli qaytib qorangni ko'rsatmading yozg'irdi alisher tarassuf qo'yormadi ustiga ustak padaringga la'nat chars chektirib uxlatib qo'ydi mashinaga chiqinglar dedi shu payt qayerdandir paydo bo'lgan turq turqisovuq leytenant shu bilan ikki do'stning suhbati uzilib qoldi ular oldindagi mashinalardan biriga chiqishdi doniyor shu yerda vadimni ko'rdi u bilan ham xuddi qadrdonlarday quchoqlashib ko'rishdi vadim yig'lardi itdan tarqaganlar dedi hiqillab ayashmadi yana tirik qolganlar bormi so'radi doniyor vadimni mashinadagi o'rindiqqa o'tqazib ikki o'yindan boshqa hech kimni ko'rmadim sasha bilan birga o'sgandik maktabda ham birga o'qigandik ko'z o'ngimda ko'kragini teshib tashlashdi natasha sidrovaga nima deb javob beraman endi dedi vadim o'zingni bos kechasi yaxshi ko'rmagandirsan balki yarador bo'lgandir deya uning ko'nglini ko'tarmoqchi bo'ldi doniyor ko'rdim ertalab ham ko'rdim deb u mundirining cho'ntagini kavlab sigaret oldi da labiga qistirdi mahmatashvilli qani so'radi doniyor alisherga qarab uni boshqa mashinaga olishdi bechora yana yaralandi sen ketganingdan keyin biror yarim soatlar o'tar o'tmas yaralangan dushman kelib qoldi parazitda otning kuchi bor ekan sal qoldi ikkovimizni ham narigi dunyoga jo'natishiga amallab tagimga bosib oldim bo'lmasa kurashchiman chempionman shunga qaramay qo'ynidan pichoq chiqazganini bilmay qolibman mahmad o'zi bir ahvolda yotsa men ha? ham menga yordamlashib yubordi dushmanning qo'liga tashlandi shunda pichoq bilagini kesib ketdi men bo'lsam ostimdagi yaramasni bo'g'ib o'ldirdim bir joyga tegib ketdimi yo anaviitni ag'darayotganimda o'zim ham ustiga yomon tushdimmi biqinim sanchib og'riyapti dedi alisher aftini bujmaytirib doniyor chuqur qayg'uga botgandi shu boisdan na alisherni na vadimni so'roqqa tutdi axir kuni kecha necha kishi edilar mana nechta qolishdi qolaversa boshqa mashinadagilarchi btr bmpdagilar nima bo'lishdi nahotki hammasi qirilib ketgan bo'lsa kapitan tarasovni hisobga olmaganda nahotki bor yo'g'i shu to'rtovlan tirik qolgan bo'lsa vadim sigaretingdan ber dedi polga o'tirib olgan doniyor bu safar u chekolmadi yo'talib qoldi so'ng tamakini uloqtirib yubordi oradan besh olti daqiqa o'tganidan keyin esa yana sakkizta bola mashinaga chiqdi birining basharasida qon qotib qolgan birovning ust boshi kir birining mundiri yirtilgan hammasining qovog'i soliq hammasining ko'zida bir olam qayg'u biri mashinaga chiqishi bilan chekdi ikkinchisi bo'rtga suyanib boshini orqaga tashladi doniyorning ko'ngli ozgina bo'lsada taskin topdi chunki tirik qolganlar u o'ylaganidan ancha ko'p ekan yana taxminan shuncha yarador bo'lsa demak butunlay qirilib ketishmabdi demak xizmat qilsa dushman bilan urushsa bo'ladi u boshini egib sochlarini g'ijimladi shunda yana kimlarningdir mashinaga minganini eshitdi lekin tag'in kimlarning omon qolgani bilan qiziqmadi mashina motori o't olib joyidan qibirladi doniyor boshini ko'tardi keyingi chiqqanlar serjantlar ekan ularning qo'llarida avtomat bor edi shunda u o'zining quroli qayerda qolgani haqida o'ylay boshladi yo'q eslolmadi demak tarasov turtganida uyg'onganu avtomatiga qaramasdan yo'lga chiqqan serjantlar hech narsa ko'rmaganday edilar bir birlari bilan gaplashishar xaholab kulishardi keyin ikkoviham chars tutatdi doniyor uning nashi ekanligini hididan bildi enangniemgurlar senlarning prizivlaringdan bittayam odam o'lmagan bo'lsa kerakda sen itlar urush ko'rmagan bo'lsanglar kerakda shuning uchun tarala bedoat qilib ketyapsanlar bizning qayg'umiz bilan necha pullik ishlaring bor deb o'ylab ularga norozi qiyofada qarab qo'ydi va alisherga ma'noli ko'z tashladi mana undan ozginadan ichib olinglar deb qoldi shu mahal serjantlardan biri sal yengil tortasizlar u qo'lidagi yuk xaltasini to'rdagilarga uzatdi yosh askarlardan biri darrov yuk xaltani ochdi ichidan bir shisha aroq olib boshqalarga ichasizlarmi deganday ko'rsatdi menga ber dedi vadim uning ikkala yuzi ham qizarib ketgandi doniyorning unga ichi achidi agar alisherga bir nima bo'lganida men nima qilardim yoki menga biron gap bo'lganida u qanday ahvolga tushgan bo'lardi deb o'yladi vadim uzatilgan krujhkaga aroq quyib o'tirmadi birdan shishani og'zidan ichdi ichgandayam bo'yin tomirlari bo'rtib ko'zini chirt yumib ichdi hamma unga tikilib qolgandi bir ikkita yigitning unga havasi keldimi yoki ular ham birinchi marta odamning tutday to'kilganini ko'rib biroz bo'lsada unutish uchunmi yutinib qo'yishdi serjantlar hay haylashdi chunki vadim hali beri ichishdan to'xtamaydiganga o'xshardi mast bo'lib qolsang boshimiz baloga qolib ketadi deb baqirdi serjantlardan biri men dumalab qolgunimcha ichishim kerak men do'stimdan ayrildim dedi vadim alam bilan onangdan ayrilmadingmi ishqilib marras dedi ikkinchi serjant o'shshayib doniyorning jonponi chiqib ketdi o'rnidan sakrab turib serjantga qarab o'shqirdi nima deding itemgan dastlab gapirgan serjant boshini ilk ko'tarib doniyorga yuzlandi o'zingni bos hali bunaqa urushlardan ko'pini ko'rasan har bitta jangdan keyin shu ahvolga tushaversang jinni bo'lishing turgan gap tushundingmi sallaga nima bo'pti do'st o'lgan bo'lsa ertaga o'zi ham o'ladi hozir shunaqa abjag'ingni chiqaramanki bir umr eslab yurasan deya baqirdi alamiga chiday olmayotgan vadim doniyorning yonida paydo bo'lib serjantlar kulishdi ko'ramiz polkga borganingdan keyin ahvoling qanday kecharkan sanlarning hali patlaring yulinmagan bo'lsa bitta bitta yulamiz ana undan keyin aqllaring kirib qoladi hozir esa joylaringda bosib o'tiringlar vadim avval doniyorning keyin alisherning qo'lidan tortdi o'tiringlar mayli polkga boraylik padaringga la'natning nima bo'lishini polkda ko'ramiz hozir janjallashadigan payt emas undan ko'ra aroqdan quyinglar deb baqirdi uning gapidan keyin yigitlar o'tirishdi krushka aroqqa to'ldirdi keyin qo'lma qo'l uzatildi hamma bir qultimdan ichdi vadim esa mast bo'lib qolgan nuqul yig'lar so'kinar uyimga qaytganimda qo'shnimga nima deyman deb o'rtanardi ikki shisha aroq bo'shadi keyin sigaret tutatildi doniyor ham chekdi bu safar aroq ichganigami yoki o'rganishga ulgurdimi har qilay yo'talmadi shundan so'ng hamma tinchib qoldi garchi yigitlar jimgina ketayotgan bo'lsa ham yurakdagi bezovtalik ikki hissa oshgandi tog'u toshlar orasidan kutilmaganda dushman chiqib kolonnaga hujum qilish ham mumkin edida buning ustiga askarlarning qo'lida quroli ham yo'q qo'llaridan hech balo kelmaydi bekordan bekorga o'lib ketishlari hech gap emas mashina tepasidan vertolyot uchib o'tdi shundan keyingina doniyorning ko'ngli taskin topdi padaringa la'natlar kecha ham shunaqa qo'riqlab borsanglar ku xayolidan o'tkazdi u va ko'zini yumib bortga suyandi har tugul dushman boshqa hujum qilmadi boshqa qon to'kilmadi tushga yaqin kolonna polkka kirib bordi umrining bir yarim yilini afg'on tuprog'iga baxshida etmoq uchun kelgan yigitlarning tirik qolganlari mashinadan tushib saflanishdi ularning yoniga polk komandiri kelib har bir yigit bilan qo'l berib ko'rishdi ularning har birining yelkasiga qoqib qo'ydi so'ng saf oldiga chiqib askarlarga qarata eshitdim juda yomon bo'libdi sizlardan tashqari yana beshta yarador askar omon qolgan afsuski mana shu o'n oltita yigitdan boshqalari xizmat qilishga ulgurmay nobud bo'pdi lekin siz aslo ruhingizni tushirmasligingiz kerak urushda hamma narsa bo'ladi dushman nomardlik yo'liga o'tgan shu boisdan pistirmadan turib tahdid solyapti ammo bizning yengilmas qudratli armiyamiz birorta ham bosmachini sog' qo'ymaydi biz afg'on xalqiga o'zi orzu qilgan baxtli hayotni hadya etamiz orangizda qahramonlik ko'rsatishga ulgurganlar ham bor ekan men shunday jasur yigitlar haqida eshitganimda hamisha ko'nglimda bir olam g'ururni his qilaman dedi polk komandiri va bir muddat gapirishdan to'xtab yigitlarga qarab chiqdi ikki soatdan so'ng yo'lda kelayotganda halok bo'lganlar bilan vidolashuv bo'ladi keyin ular vertolyotda aeroportga jo'natiladi ungacha hammomga tushib olinglar so'ng ovqatlanasizlar uning gaplarini yangi kelganlar boshini egib ma'yus holda eshitgani aftidan bu polk komandiriga yoqmadi boshingizni ko'taring men ko'zingizdagi o'tni ko'rayin biz buyuk mamlakat fuqarolarimiz deya gapini davom ettirgan polkovnik yonida turgan mayorga yuzlandi mayor nigmatulin yosh askarlarni hammomga olib borishni starshinaga topshiring uning so'nggi gapi shu bo'ldi keyin go'yo hech narsa bo'lmaganday hech narsadan xabari yo'qday boshini baland ko'tarib g'o'daygancha askarlardan uzoqlashdi sariq mo'ylovnga o'ynab qo'ydim dedi alisher uning ortidan o'zbekchilab ustimizdan kulayotganga o'xshaydi it jim bo'l yana bir palakat bo'lib qolmasin deya uni tinchlantirgan bo'ldi doniyor ertalab nonushta qilishmagan bo'lsada askarlarning birortasini ham tomog'idan ovqat o'tmadi ayniqsa vadim bir ho'plamgina choy ichdi qolganlar ham bir bir non yoki bir qoshiq ovqat bilan qanoatlanishdi oshxonadan tashqariga chiqqach chekuvchilar darrov labiga sigaret qistirishdi qolganlar polkni kuzata boshladilar doniyor esa kutilmaganda mahzunani esladi judayam ko'rgisi keldi qo'yniga qo'lini tiqib ichki cho'ntagidan sevgan qizining suratini oldi rasmdagi jilmayib turgan sanamga bir bor nigoh tashladi-yu, yana qaytarib joyiga qo'ydi boshqalarning e'tiborini tortkisi kelmadi Bir birpasdan so'ng ularning yoniga kalta bo'yli serjant yugurib keldi saflan dedi g'o'ddayib yigitlarga qanchalik malol kelmasin o'zlarini qo'lga olib uning aytganini bajarishdi doniyor bunchalik ko'p askar o'lgan deb sira o'ylamagan edi dushmanning kutilmagan hujumidan vafot etganlar platsga qatorasiga yotqizib qo'yilgan jasadlar platsning u boshidan bu boshigacha maydonni egallagandi ularning faqat yuzlarigina ochiq edi ba'zilarining esa umuman hech qayeri ko'rinmasdi ko'pchiligining ustiga yopib qo'yilgan mato qip qizil qonga bo'yalgan ko'rgan odamning badani jimirlab ketardi bir kun avval ularning tirikligiga mana bu o'n bir yigit kabi yurganiga birovning ishongisi kelmasdi vadim piq piq yig'lar boshqalar boshini egib turardi polkda avvaldan xizmat qilib kelayotganlarning birortasi ham tusini o'zgartirmagan oldilariga xuddi bir qopdon mol go'shtimi qo'y go'shtimi tashlab qo'yganday bir birlari bilan pichirlashib kiringlab turishardi bu ham yetmagandek ayrimlarining ko'zi kosasidan chiqqudek chaqchaygan ba'zilariniki esa suzilib qolgandi hammaning nomidan polk komandiri gapirib marhumlar bilan vidolashdi so'ng motam kuyi chalindi jasadlar mashinalarga ortildi shu bilan marosim yakunlandi alohida alohida rota rota bo'lib saflanib turganlarni komandirlari yotoqlariga olib ketdi past bo'yli serjant yangilarni oshxonaning so'l tarafidagi uch qavatli binoga boshladi kazarma eshigi yoniga yetganda esa eshikdan yelkalari keng qirra burun sochini tap taqir qilib oldirgan boshqa bir serjant o'shshayib chiqib keldi va har biri laganday keladigan kaftlarini bir biriga ish qiladi kecha sizlarni kutgandik qo'limiz rosa qichib turuvdida ana bu o'lganlarning hurmati uchun bugun ham indamaymiz ertadan dars olasizlar deya u yangi kelganlarning yonidan o'tib ketdi yosh askarlar uning ortidan nafrat bilan qarab qolishdi alisher doniyorni turtib qo'yarkan yaramas nima demoqchi dedi o'n ikkinchi trak mahzuna kun bo'yi bezovta bo'lib yurdi hatto salqin havoda ham dimiqib ketayotgandek bo'laverdi buning ustiga ishtahasi yo'q darmoni ketgan birov bilan gaplashgisi kelmaydi u onasiga boshi og'riyotganini bahona qilib xonasiga kirdi da ko'rpacha to'shab yuz tuban yotib oldi avvaliga darrov uxlab qolaman deb o'ylagandi biroq qancha ko'zini yumib yotsa ham sira uxlay olmadi bekor yotgandan ko'ra doniyor akamga homo... xat yozaman degan o'yda o'rnidan turib o'tirdi maktub yozishga taraddudlangan payti shashti pasaydi shoshma dedi u o'ziga o'zi adresi o'zgarib ketganku oxirgi xatida germaniyaga ketayotganini ye yetib borgach manzilini bilib o'zi xat yozishini aytgandi germaniyaga samolyotda bir kunda yetib borsa bo'larkan balki nafisaga allaqachon xat kelgandir hozir borib undan adresini bilib keyin o'zim xat yozaman yaramas o'g'rigina bola deyman nega meni xafa qilasiz singlingizga onangizga xat yozib menga vaqt topolmadingizmi shu qilganingizga armiyadan kelsangiz yaxshilab qulog'ingizni tortaman deyman e keyin yana nima deyman ha sizni deb bu yil o'qishga kirmadim oxirgi imtihondan ataylabdan yiqildim agar kirganimda armiyadan kelguningizcha men ikki kurs o'qib qo'yardim siz birinchi kursda qolib ketardingiz keyin shaharda mendan bir yil ko'p qolib ketasiz deyman bu gaplarni avval aytganmidim yozuvdim faqat o'qishga kirolmaganimni yozuvdim u hovlida onasiga duch keldi qirq ellik yoshlar oralig'idagi bu ayolning sochlari oppoq edi shunga qaramay yuzidagi ajinlari unchalik ko'p emas peshonasida ikkita chiziq keyin ko'zining tagida ham bor o'ziyam qoruvli ammo semiz emas bir paytlar u ham sevishib turmush qurgan ha qizim darrov sog'ayib qoldingmi dedi to'xtasun opa magzunaga tikilib uyda o'tirib yuragim siqilib ketdi aya kun ham botay deb qoldi tashqarida ozroq yuray devdim deya bahona qildi mahzuna gapirayotganida qizning ikki yonog'i qizarib ketdi chunki shu paytgacha sira ham onasiga yolg'on gapirmagandi aslida yolg'onni ko'p ishlatmas institutdan ataylab yiqilganda ham qoniqarsiz baho qo'yishdi deb qo'ya qolgan edi bo'lmasa sigir soq men ovqatga undayman qarna ish bilan ovora bo'lsang yuragingning siqilgani yam bosh og'rig'i ham qoladi mafsuna ishidan zil ketdi chunki u nafisalarning uyiga qushday uchib borishga shaylanib turgandi noiloj chelakni olib og'ilxonaga bordida kavush qaytarib turgan ikkita gomushga xo'mrayib qarab qo'ydi u har kuni bu sigirlarni erkalab silab siypab sog'ardi lekin hozir jonivorlar uning ko'ziga yomon ko'rinib ketdi savul qolgurlar har kuni ikki mahal sog'aman sira sutlaring tamom bo'lmaydiya deya xayolidan o'tkazdi so'ng atrofga alanglab qo'yib birpas shoshmay turasanlar hozir yugurib nafisalarnikiga borib kelamanda keyin sog'aman deb chelakni ustinga ildida onasining ko'zini shamg'alat qilib ko'chaga chiqib ketdi baxtiga nafisa supurgisini olib ko'chaga chiqayotgan ekan u bilan ko'rishar ko'rishmas muddaoga ko'chdi bizgayam xat kelmayapti dedi yig'lamoqdan beri bo'lgan nafisa otam enamning yonida bu o'z boshimcha afg'onga boraman deb ariza yozgan deb yubordi enam bechora kechadan beri ko'rpa to'shaq qilib yotibdi o'zim ham yoningizga bormoqchi bo'lib turgandim to'g'ridan to'g'ri doğru, o'zingizga xat yozmaganmikan deb o'ylovdim mahsunaning qoshlari chimirilib xomush tortib qoldi doniyor akam aqlli yigitku dedi nafisaga taskin berishga boshqa so'z topolmay so'ng boshini xam qilgancha iziga qaytdi ko'zlari namlanib ich iç ichidan ezilib borarekan yonginasiga ge, velosiped kelib to'xtadi cho'chib tushgan qiz o'zini chetga oldi uning ro'parasida maktabda o'qib yurgan kezlari yo'lini to'sib shilqimlik qilaverib joniga tegib ketgan qo'shni qishloqlik sardor turardi jinni bo'lganmisiz dedi mahzuna g'azabdan qizarib bozarib hazillashgim keldi mahzuna tushdan beri mana shu ko'chaning boshidan oxirigacha yuz marta borib keldim keldimu necha martalab uylaringga qarab o'tdim lekin sira uyingizdan chiqmaysiz nima gapingiz bor dedi mahzuna ovozini bir parda ko'tarib ertaga sovchilar borishini aytmoqchi edim kelib ovora bo'lishmasin oldimga solib quvaman men sizga million martalab aytganman yigitim bor deb endi yo'lingizdan qolmang agar qishlog'imiz bolalari ko'rib qolsa teringizga somon tiqadi deya mahzuna yugurgancha undan uzoqlashdi u kechki ovqat mahalini zo'rg'a o'tkazdi oilasidagilarning hammasi ovqatlanishyapti ko'zlari televizorda qoshiqlari kosada ora chora bir birlariga bir nimalarni gapirib qo'yishadi mahzunaning esa yuragi g'ash nomiga bo'lsa ham oldidagi kosaga qoshiq urmadi oxiri chidolmadi aya dedi yonida o'tirgan to'xtasun opaga shivirlab yana mazam bo'lmayapti xonamga kirib dam olayin analgin bor bitta ichib olginda o'ranib uxla zax o'tgan bo'lsa kerak dedi to'xtasun opa unga javoban ayni chog'da uning ham ko'ngli g'ash bo'ldi mahzuna xonasiga kirgach kitoblar orasidan doniyorning rasmini oldi uzoq termilib turdi ich İç ichidan sog'inganini his etdi o'g'rigina bola dedi jilmayib so'ng rasmdagi yigitning yuzini siladi o'pib qo'ymoqchi edi birov kirib qolishidan to'g'rirog'i o'sha rasmdagi yigitning o'zidan uyaldi keyin joy solib suratni yostig'ining tagiga qo'ydi yo'q avval bag'riga bosdi shirin xayollar surdi so'ngra yostig'i ostiga qo'ydi g'ashpash deguncha ko'zi uyquga ketdi qancha uxlaganini bilmaydi bir mahal tush ko'ra boshladi doniyor uyga kelibdi shundoqqina so'rida jilmayib turganmish Maqzuna uni ko'rgan zahoti tashqariga yugurib chiqmoqchi bo'libdi-yu, lekin uyalibdi shunda birdan olov paydo bo'libdi juda uzun va baland olov doniyor ana shu olovning ichida emish u yoqqa yugurarmish bu yoqqa yugurarmish lekin alanga ichidan sira chiqolmasmish mahzuna qo'rqqanidan tashqariga otilib chiqib odamlarni yordamga chaqiribdi lekin birov kelmabdi shunda sevgan yigitini qutqarish niyatida alanga ichiga kiray desa oyoqlari yerga yopishib qolganday qimirlamasmish doniyor aka doniyor aka deya baqiribdi shu mahal mahzuna uyg'onib ketdi sochlari jiqqa ho'l yuragi gupillab urayapti rangi doqaday oqarib ketgan yonginasida esa onasi o'tiribdi nima bo'ldi magzuna dedi qo'rqib ketgan to'xtasun opa bilmayman aya juda yomon tush ko'rdim qo'rqib ketyapman deya hansirab nafas olayotgan qiz yig'lab yubordi qo'rqma qizim men yoningdaman odam tushdan ham qo'rqadimi tushga nimalar kirmaydi o'zing yaxshimisan boshing og'rimayaptimi bilmadim aya men tashqariga chiqib suv ichib kelay bu ahvolda chiqma o'zim olib kelib beraman deb to'xtasun opa o'rnidan turdi magzuna boshini yostiqqa qo'ydi ko'rgan tushini xayolida tikladi doniyor aka ishqilib sog' bo'ling ishqilib afg'onistonga bormagan bo'ling voy o'zim o'zimchiniman doniyor akam germaniyada germaniyadaku deya o'yladi u va ko'rgan tushini unutishga harakat qila boshladi lekin tush o'lgur qani endi esidan chiqa qolsa ko'zini yumdi deguncha gavdalanadi birozdan keyin qo'lida suv to'la kosa bilan to'xtasun opa kirib keldi mahzuna xuddi cho'lu biyobon kezib kelgan odamday yutoqib yutoqib suv ichdi so'ng onasining qo'lidan ushlab shu yerda yoting bir o'zim qo'rqaman deya iltimos qildi seni shu ahvolda tashlab ketib bo'larkanmi buyog'i tong ham otib qoldi kimni chaqirding uyqusirab tashqariga chiquvdim ovozingni eshitib kirdim o'ziyam yuragimni yoray deding bilmayman aya menimcha sizni chaqirgan bo'lsam kerakda bo'pti ozgina yot mahzuna ko'zlarini yumdi qani endi uyqusi kelsa buning ustiga savol qolgur tush ham bir zum bo'lsada xayolidan ketmaydi otasi ishga bormadi nonushtadan keyin og'ilga kirib nimanidir aralash bilan shug'ullandi mahzuna esa hamma yumushlarni ado etib uyga kirdi da kitob o'qiy boshladi shu bo'yi tushgacha hovliga chiqmadi o'qiyverib ko'zi tolganidan keyin kitobni yopdi o'rnidan turib sekingina kerishib eshikni ochdi birdan quyosh nuri yuziga tushib ko'zini qamashtirdi ko'zini ish qiladi ana o'ziyam chiqdi avval o'zidan bir so'rang degan ovoz eshitildi uning qulog'iga mafzuna shundagina hovlida gaplashib turgan onasi bilan dadasini ko'rdi gap o'zi haqida ekanligini darrov fahmlab ular tomonga yurdi qizim dedi to'xtasun opa andak xushlamay senga gap bor uyga kir aytavering shu yerda deya hayron bo'lgan qiz bir dadasiga bir ayasiga qaradi hovlida aytiladigan gap emas uyga kir onasining aytganini bajarishdan boshqa iloji qolmagan edi u ota onasi yotadigan xonaga istar istamay kirdi ko'ngli esa allaqanday noxushlik sezdi ortidan avval dadasi mo'min aka undan keyin to'xtasun opa kirdi mo'min aka to'rdagi ko'rpachaga o'tirdi do'ppisini olib gilam ustiga tashladi da boshini qashib xotiniga qaradi bu unga gapir degan ishora edi qizim sen xonangda o'tirganingda sovchilar keldi deb gap boshladi to'xtasun opa bu gap yangilik emasdi mahsuna maktabni bitirishi bilan qanchadan qancha sovchilar kelib ketishdi magzuna birovini bildi birovini bilmadi ammo biror marta bo'lsin dadasi bilan ayasi uni yonlariga chaqirishmagan sovchilar kelib ketganini aytmagan edilar mahzuna otasiga qarab qo'ydi ikkala yuzi ham qizarib ketdi boshini egdi qo'shni qishloqdan dadangning yaxshi jo'rasining o'g'li sen u bolani tanirekansan oti sardor ekan onasining oxirgi gapidan so'ng mahzunani to'k urganday bo'ldi u birdan boshini ko'tarib kipriklarini pirpiratdi otangning aytishiga qaraganda yaxshi oila emish deya gapini davom ettirdi to'xtasun opa qizidagi o'zgarishga e'tibor bermay o'n uchinchi trek o'sha kuni ularni birov bezovta qilmadi yigitlarning hammasi g'amga cho'mib boshini egib o'tirdi doniyorning nazarida kubrik sovuqqa o'xshardi devorlar ikki qavat qilib terib qo'yilgan sim karavatlar eshik deraza bari bir biridan sovuq hatto yelkasida avtomat ilib olgan dnivalniy ham rota navbatchisining ixtiyoridagi navbatma navbat tumba yonida turadigan uch askar rotaga tegishli bo'lgan hududning tozaligini saqlaydi biz yuqorida ularni navbatchilar deb aytib o'tgan edik faqat yangi kelganlarning yuzida qandaydir istara ko'rinadi doniyorning yuragi siqilib bir joylarga ketib qolgisi keldi lekin noiloj joyiga o'tirdi vadim dedi doniyor ro'parasidagi karavotda o'tirgan ukrain yigitga sigaret ber bu yerda chekish mumkin emas javob berdi vadim boshini ko'tarib chekadigan joyga borib chekamiz nima qilasan shunga o'rganib deya alisher uni chekishdan qaytarmoqchi bo'ldi vaholanki uning aft angoridan bezovtaligi shundoqqina ko'rinib turar yana ozgina shu tahlid o'tiradigan bo'lsa chekib yuborish aniq edi yangi askarlarning deyarli hammasi chekish maydonchasiga borishdi alisher va yana ikki askarni hisobga olmaganda hammasi bittadan papiros tutatdi doniyor bu matohning tutuniga garchi ko'nikmagan bo'lsa da chekdi chekkanda ham oxirigacha qo'li kuyib qolguncha chekdi ana bu go'rsoxda nima derdi boya dedi alisher ichidagini ortiq saqlab turolmay doniyor unga yuzlandi bir muddat o'ylanib turdi keyin oshnasi nimani so'rayotganini fahmlab qo'lning qichig'ini ertaga qoldiramiz menimcha bir sidra yaxshilab elakdan o'tkazib olishsa kerak javob berdi doniyor yarmi chin yarmi hazil ohangda qani erta kelsinchi ana undan keyin gaplashamiz ular ko'rgan urushni biz ham ko'rib qo'ydik kam joyimiz qolmadi nima deding vadim de alisher yonida turgan Ukraina yigitning yelkasiga qoqdi qayerdan bilay o'zingning tilingda gaplashayotgan bo'lsang birorta gapinga tushunmagan bo'lsam dedi vadim vadim sen ham yaxshi ko'rgan qizing bormi so'radi miyig'ida kulgan alisher albatta bitta emas uchta kattasi o'nni bitiradi kichigi sakkizna o'qiyapti bittasi onasining qornida deya birdan xoholab kulib yubordi doniyor ungacha hali erta uchinchisi student deb vadim o'shshaydi qoyil men shu paytgacha birortayam qizga tuzukroq gapirolmaganman deya burnini tortdi alisher qo'ysangchi dedi unga ishonmagan vadim men qiz bola nima ekanligini yettinchida o'qiyotganimdao bilib bo'lganman voy onangni emgir tulkining tulkisi ekansanu nimaga endi bizda hamma shunaqa men bunga xuddi shuni aytayotguvdim deb doniyor alisherni ko'rsatdi ishonmayotuvdi ola deya kuldi alisher o'zbekchalab lag'mon osish ham evi bilanda yana men to'g'rimdami deb xo'mraydi vadim xavotir olma sendan boshqa tashvishlarimiz ham ko'p deb doniyor uning ko'nglini xotirjam qilib qo'ydi ular yana kubrikka qaytib kirganlaridan keyin doniyor qo'liga qog'oz bilan qalam olib xat yozishga tutindi avval uyiga keyin mahzunaga yozdi xat yozishdan avval ichki cho'ntagidan qizning suratini birovga ko'rsatmay chiqardi da bir muddat tomosha qildi birinchi va oxirgi uchrashuvini esladi entikib ketdi qani endi qolgan bir yarim yil ham tezroq o'tsayu qishlog'imga uchib borsam mahzunaning husni jamoliga to'ysam doniyor bir qancha muddat qalamning orqa tomonini tishlari orasiga qistirib xayol surdi bir necha marta yozishga chog'landi biroq miyasiga tuzukroq gap kelavermadi shoshma u meni o'g'rigina bola deyotganmidi men ham unga mos biron nima topishim kerak voh mana marvarid qiz har qalay marvarid qimmatbaho toshlardan bittasiku shunday boshlayman deya ko'nglidan o'tkazgan doniyor jilmayib qo'ydi da birinchi satrlarni yoza boshladi salom marvarid qiz senga anchadan beri xat yozolmadim chunki yo'l yurdim yo'l yursam ham mo'l yurib olmon yurtiga yetib keldim u yozishdan to'xtadi bosh barmog'ini peshonasiga tirab germaniyada qanaqangi shaharlar bor edi deb de o'yladi berlin potsdam bon yo'q bon gfrning poytaxti kapitalistik davlat ha behzod aka germaniyada xizmat qilib kelgandi Magdeburg degan shaharda Hamma hammayog'i o'rmon devdi sigirlari tomday keladi yelinlari yerga tegaman deydi o'zi ham 8 satil sut beradi degandi demak men ham o'sha shaharga tushganman o'yi o'ziga xush yoqqan doniyor miyig'ida kulib qo'ydida yana yozishni boshladi shahar kattagina ekan kelgan kunimizning ertasiga aylantirgani olib chiqishdi o'ziyam ertalabdan kechgacha yuraverib oyoqlarimizda darmon qolmadi bugun ikkinchi kun xat yozishga endigina imkoniyat tug'ildi bilasanmi bu yerlarda sirayam yurgim kelmayapti seni judayam sog'inib ketyapman imkonim bo'lganida qushday uchib yoningga borardim lekin bunday o'ylab qarasang ikki yil nima ko'z ochib yumguncha o'tib ketadi u yana yozishdan to'xtadi xatni qanday davom ettirishni bilmay bosh qotdi hozircha shu yerda to'xtab turay keyinroq miyamga tuzukroq gap kelib qolsa boshqa xat yozarman deya o'yladi da nomasini oxiriga ofitserlar kelib qolishdi yana yozaman xayr deb nuqta qo'ydida de, qog'ozni buklab konvertga soldi kechki ovqatdan keyingi tekshiruvdan so'ng uxlashga ruxsat berilgach ham doniyor ancha muddat karavotiga yotmadi endi u nima qilib bo'lsa ham bu jahannamdan tirik chiqish haqida o'ylayotgan edi harbiyga chaqirilishidan avval afg'onistonda bo'layotgan urushni filmlarga o'xshatardi u yaxshi tayyorgarlikdan so'ng afg'on yurtiga boradi dushmanning qayerda joylashgani haqidagi ma'lumot yetib kelishi bilan bir biri bir uchun jonini berishga tayyor vatanparvar mehri daryo askarlar hujumga tushadi sovuq basharali odamxo'rlarni yer bilan bitta qilishadi lekin o'ylaganlarning hammasi xom xayol ekan ahvol butunlay boshqacha uxla dedi yonidagi karavatda yotgan alisher ertaga nima ish qilishimizni xudo biladi shuning uchun damingni olvol. u haq bo'lib chiqdi ertasiga nonushtadan so'ng ularni qismdan olib chiqishdi va mashinada biror 30 chaqirim nariga ertib tashlashdi yosh askarlarning barchasiga qurol berib kechgacha akop qazishni buyurishdi padaringga la'nat dedi alisher mayor nigmatullin buyruq berib mashinasiga o'tirib jo'nab qolganidan keyin hammayoq tosh bo'lsa akopni qanday qazaysan? yo bu itlar bizni ezish uchun atayin shunday yo'l tutishdimi u hamma eshitsin deb atayi labdan rus tilida gapirdi chunki oralarida katta leytenant kondratyev ham bor u bosh bo'lib qolgandi soldat deb baqirdi u g'azab bilan nimalar deb sayrayapsan o'rtoq katta leytenant o'zingiz qarang bu yerni buldozer bilan ham qazib bo'lmaydiku dedi alisher unga javoban qizishib 'shandayoq doniyor uning yelkasiga qo'lini qo'ydida talashma deb shivirladi o'zbekchilab senga kim aytdi qadiysan deb deya kondratyev alisherning yoniga yaqinlasha boshladi ofitserlarning ham ko'zi bor avval gapimni eshit boshqalar ham eshitsin to'rt kishi qorovullikda turadi qolganlar ko'tarish mumkin bo'lgan toshlarni bir joyga to'playdi biz kichkina uycha yasaymiz uyimizga sakkiz kishi sig'sin tushunarlimi gapirishga ruxsat bering dedi unga tikilib turgan madim biz unaqa toshlarni qayerdan topamiz endi bunisini oyoqlaring tagidan qazib olasizlar tuproqning qalinligi uzog'i bilan yarim metr keladi tuproqni chetga surib tagidagi toshlarni olasizlar shuning uchun sizlarga lo'm belkurak berildi endi unga hech kim e'tiroz bildirolmay qolgan edi dastlab qorovullar orasiga doniyor ham qo'shildi hamma yer kavlashga tushib ketganida u sal nariga borib atrofni kuzatardi ular to'xtagan joy yalanglik boshqa hammayoq butalar uncha baland o'smagan boshqa daraxtlar bilan o'ralgandi shuningdek qurib qolgan o't o'lalar ham odam beliga teng keladigan darajada mabodo bitta yarimta dushman emaklab yaqinlashsa tamom qorovulning qo'lidan hech narsa kelmaydi doniyor butun vujudini quloqqa aylantirib har bitta shitirlashga diqqatini qaratdi shuningdek qayerda qanday buta yoki o't qimirlasa darrov o'sha tarafga sinchiklab tikilardi har tugul uning qorovullik vaqtida hech nima sodir bo'lmadi doniyor endigina qo'liga lo'm olib uchini yerga urmoqchi bo'lganda uning o'rniga qorovullikda turgan askar avtomatini tarillatib qoldi o'q ovozini eshitganlarning hammasi birdan o'zini yerga tashladi shunda boshqa qorovul yigitlarning ham qurollari ishga tushib ketdi dushman yana hujumga uchradik ishqilib shu safar ham xudo asrasin xayolidan o'tkazdi doniyor biroq askar va ofitserlarning yurak hovuchlagani bekor bo'lib chiqdi o't orasida kalamushdan yirikroq hayvon yurgan ekan qorovullikdagi askar shitirlashni eshitib vahimaga tushibdi va avtomatidagi so'nggi o'q tugaguncha otibdi tabiiyki sersoqol dushmanning murdasi ko'rinmagan askar esa o'zini yerga tashlab ikki qo'llab boshini bekitib olgan bu paytda uning yoniga yetib kelgan boshqa askarlar ham bir ikkita o'q ok otgan bo'lsada keyin darrov aqlini yig'ib olgandi hammadan avval kondratyev o'rnidan sakrab turdi to'pponchasini qinidan olib qorovul askar tit pitini chiqargan joyga yugurib bordi keyin birdan onangni oh, it hayvon deb so'kina ketdi va sog' joyi qolmagan yertashar maxluqchaning oyog'idan ushlab o't o'lanlar orasidan chiqdi bu paytda yerda cho'zilib yotgan qorovul askar o'rnidan turgan va hayron bo'lib katta leytenantga tikilib qolgandi kondratyev aftini burishtirib uning yoniga keldi so'ng maxluqshaning qonini oqizib qorovul askarning basharasiga tirab o'kirdi og'ing baroridan keldim maraz yeysan g'ayiysan it emgan uning gapini eshitgan doniyorning eti jimirlab ketdi qorovul askar esa ko'zi olayib rangi dokaday oqarib ortiga tisarildi o'rtoq katta leytenant men dushman dux deb o'ylabman eshak ham o'ylaydi mana sening duhing dedi kondratyev va qo'lidagi jonivor bilan uning aftiga ke shunaqangi tushirdiki askar sho'rlik orqasiga gursillab yiqilib tushdi bunisi dedi unga yeb qo'ygudek tikilgan ofitser bizni vahimaga solganing uchun bekordan bekorga o'q ok dorilarni sarflaganing uchun esa qismga borganingda javob berasan kondratyev qo'lidagi yer yertasharni uloqtirib yubordi so'ng haykalday qotib turgan askarlarga hamma ishlasin deya baqirdi doniyor na okopga na uyga o'xshaydigan bu ahmoqona narsani nima maqsadda qurayotganlarga sira aqli yetmasdi lekin aytildimi buyurildimi demak bajarishlari shart bunga u ancha ko'nikib ham qolgan quyosh ufqqa yon boshlagan mahalla kondratiyev o'zgacha mehr va ishqibozlik bilan qabrni eslatib yuboruvchi narsani ko'zdan kechirib chiqdi so'ng izoh berdi biz o'zimiz barpo etgan Benjaga 8 raqam beramiz xaritaga shu raqamni yozib qo'yamiz endi mashina kelgunicha hamma dam olsin askarlar bo'shadi bir ikkitasi cho'ntagidan sigaret chiqardi biroq chekish ularga nasib etmadi porillagancha ural mashinasi kelib qoldi qismga yetib borgan yosh askarlar ust boshiga o'tirgan chang chungni qoqib yuvinib ovqat mahaligacha dam olishni mo'ljallab turganida detlar kelishdi ana dedi alisher miyig'ida kulib doniyorga qararkan Kul qo'li qichiganlar yetib kelishdi basharalariga qara bu yerda yuraverib o'zlariyam duxlarga o'xshab qolishibdi ketma ket to'xtagan uchta mashinadan sakrab tushgan dedlar cherpaklar va yana allam balolar afg'on tuprog'iga yangi kelganlarni ko'rishi bilan avval bir birlariga istehzoli qarab olishdi yigitlar dedi ulardan biri biram momiqqinalar kelishibdiki maza qilarkanmizda bugun ular xoxolab kulishdi chang bosgan kalta etiklari bilan yer tepib momiqlarini masxara qilib binoga kirib ketishdi alisher hammamiz bir bo'lib olamiz birlashsak ular bizga olmaydi yo'qsa kechasi bilan ularning tepkisini yeymiz dedi doniyor do'stiga sen bilan menku kelisharmiz lekin boshqalardan umid yo'q mana ko'rasan deya javob berdi alisher va horigan odamday chekish maydonchasining bir chetidagi o'rindiqqa o'tirdi u haq bo'lib chiqdi doniyor har bitta yosh askarning yoniga borib ko'nglidagini aytib ular bilan kelishib qo'yganiga qaramay bir birovini himoya qilish uchun yarim oqshomda yangilardan hech biri o'rnidan turmadi avval vadim uyg'otildi to'g'rirog'i u uxlamagan shunchaki ko'zini yumib yotgandi tezroq tong otishini kutardi tezroq qo'rquv o'tib ketishini istardi ammo uning istagi hech kimni ayniqsa anavi qo'li zig'ircha ham qiziqtirmasdi bir yoqda urush ketyapti o'zining qudrati bilan dunyoga vahima soluvchi ssssrning turli burchagidan kelganlar mana shu urushning eng qaynoq nuqtasida turishibdi lekin ablahlar qonun qoidani esdan chiqarishni sira istashmayapti birodar sen bugun bizning aziz mehmonimiz bo'lasan dedi vadimni turtgan sherpak harbiy xizmatning bir yilini o'tagan askar cherpak maqomiga ega bo'ladi bir yarim yildan keyin esa cherpak dedga aylanadi to'r o'rningdan u vadimga yaxshi gapirib mehr bilan uyg'otdiki ayni paytda dedlar mushtimini silab yigit sho'rlikni kutib turganiga ishonging kelmaydi vadim kobrikdan chiqib ketishi bilan doniyor o'rnidan sapchib turib alisherning ko'rpasini olib tashladi yur boraylik Bor masak, bardede, bar tezkere, başkası, ular, kubçilik, mayde, dedi hayajonda titrab bormasak vadimning dabdalasini chiqarishadi bo'l tez alisher o'rnidan turib etigini kiydi doniyor esa boshqalarni uyg'otish uchun ularning karavatlari yoniga bordi da birma bir turta boshladi ammo birov turmadi bittasi teskari o'girilib bo'lsa boshqasi ular ko'pchilik qo'limizdan hech nima kelmaydi dedi shu payt eshik ortida gursillagan tovush eshitildi keyin qasur qusur baqir chaqir boshlandi mayka trusidagi ikki yigit ortiq chidab turolmay yugurgancha yo'lakka chiqishdiyu qotib qolishdi o'quv xonasining ro'parasida ikki kishi vadimning qo'llarini orqasiga qayirib turar shiftga qaragan sho'rlik yigit og'riq zo'ridan o'kirardi aynan shuni kutib turgan kar, uchinchi shunqor uning qorniga shunaqangi musht tushirdiki bechora qo'lining qayrilganini ham unutib ikki bukilib oldi ammo bu bilan kaltakdan qutulib qolmadi orqasiga boshqa bir xo'roz etigining uchi bilan tepardi doniyorning ko'zidan yosh chiqib ketdi qo'llari musht bo'lib tugildi qo'yib yuborlaring deb baqirdi o'tirgan turgan joyida zo'ravonlar vadimni urishdan to'xtashdi hatto uni qo'yib yuborishdi voy momiqqinam dedi uzun bo'yli yelkalari keng sariqdan kelgan basharasi cho'tir askar egiz jo'jalar o'z oyog'i bilan oshxonaga kelishibdiku qani kelinglar jo'ja kabob tansiq taomlardan men sizlarga aytsam alisher bilan doniyor bir biriga qarab olishdi muhimi yiqilib qolma urushdan to'xtama bular ko'rgan narsani biz ham ko'rdik qayerda o'lishimizning nima farqi bor dedi alisher yetti sakkiz dyed oldinma keyin ularning yoniga kelib ikkovini o'rab i̇şte olishdi ishtonining rezinasi bo'shab qolibdi yordamlashsammikan dedi ulardan biri tirjayib alisher doniyorga ko'z qirini tashlab boshladik deb baqirdiyu ro'parasidagi dedning belidan olib boshi uzra ko'tarib otdi u boshqa birining ustiga tushdi doniyor o'ng tomondagisiga musht tushirdi biroq shu zahoti o'zi ham yerga gursillab yiqildi alisher esa kurashchi chempion edi osonlikcha yiqiladiganlardan emasdi shu bois dedlarning hammasiga chaqqonlik bilan chap berdi va o'ziga yaqinroq turgan yana bitta barzangini ag'dardi bu paytda doniyorning biqiniga ketma ket, -ket tepki -ket tushayotgandi u o'rnidan turishga harakat qilar lekin uddasidan chiqolmasdi shunda birdan ko'zidan o't chaqnab ketdi boshi aylanib qo'llarini oldinga cho'zdi shu payt beliga qandaydir og'ir narsa gursillab tushib polga yopishib qoldi alisher garchi bir ikkita musht o'tkazib yuborgan bo'lsa da hali qilmagan dedlarni o'ziga yaqinlashtirmay urushishda davom etardi biroq yigitning kuchi ko'pchilikka yetmadi uch kishi birdan ustiga tashlangach yengildi kaltaklar bo'ron ostida qoldi yetadi deb baqirdi oradan ikki daqiqacha o'tgach dedlardan biri navbat kubrikdagilarga ular xoholashib kulgancha birin ketin yotoqqa kirib ketishdi ana shu payt doniyor o'rnidan turdi bir ko'zining yonida tuxumday shish bor edi shish yigitning atrofga yaxshiroq qarashiga xalaqit berardi u yerga tupurdi og'zidan tupuk o'rniga qon chiqdi hozir hozir hammang bilan gaplashib qo'yaman deya gandiraklab tumbo yonida yurak hovuschlab turgan dnivalni yoniga bordi avtomatni ber dedi boshini osiltirib jinni bo'ldingmi bor yuvinish xonasiga qutulasan deb unga maslahat berdi ko'zlari chaqshayib ketgan denivalniy doniyor ortiqcha gapirib o'tirmay tumba yonida turgan askarning qorniga musht tushirib ikki bukshaytirib qo'ydi so'ng avtomatini tortib oldi oldida mastday tebranib dedlar kirib ketgan kubrik tomon tamam yo'l oldi polda hushsiz cho'zilib yotgan alisherning yoniga borganda to'xtadi do'stim hozir hammasi joyiga tushadi sen uchun o'ch olaman deya yandaraklab yurib ketdi u yotoqqa kirganda dedlar oyoq qo'llarini mustahkamlash mashqi bilan shug'ullanishardi hammangni o'ltiraman deb baqirdi doniyor va qo'lidagi qurolni tarillatdi o'qlar chiyillab dedlarning boshi ustidan uchib o'tdi devorning besh olti joyiga tegib suvog'ini qo'porib tashladi zo'ravonlar o'zini po'lga tashlab boshini ikki qo'llab bekitishdi haha <laughs> de <laughs> <laughs> ha deb baqirib qah qahlab kuldi doniyor hammangga jon shirin birortangni ham o'lging kelmaydi lekin men sizlarni sog' qo'ymayman qonlaringni ichaman tutday to'kilasan hammang zo'ravonlik qanaqa bo'lishini ko'rsataman senlarga yaramaslar askar askar o'zingni bos dedi yotganlardan biri ha hozir bosaman lekin ungacha qoningni ichaman keyin o'zimni bosaman doniyor yana tepkini bosdi qurolning tumshug'idan o't chaqnab o'qlar boyagiday dedlarning boshi uzra uchib bitdi ular qo'rquvdan yuragi yorilib ko'zlarini chirt yumib olgan so'z aytish u yoqda tursin qimirlashga ham qo'rqishar doniyorni telbaga chiqarib qo'yishgandi darhaqiqat shunday edi doniyor o'zini butunlay unutgan nima qilayotganini anglamas qilayotgan ishi tushda kechayotganga o'xshardi tushda har narsa qilish mumkin buning uchun birov seni ayblamaydi hozir men uchun jangarilar emas mana bu polga qapishib olganlar dushman bular qanchadan qancha begunohning sho'rini quritgan demak jazoga loyiq o'lim jazosiga hammasini bitta bitta otib tashlayman oxirgisini otmayman qiynab o'ldiraman alisher vadim va o'zim uchun boshqalar uchun emas boshqalar birlashmadi shunday ekan kaltaklanishni o'zlari istadi bas qil bas qil do'stim degan ovoz chalindi doniyorning qulog'iga u ortiga o'girildi eshik yonida alisherni ko'rdi u bir qo'li bilan devorga suyanib turardi alisher boshqa gapirolmadi gurs etib yoniga quladi shunda doniyorning qo'lidan avtomati tushib ketdi u yugurib borib alisherning boshini ko'tardi paytdan foydalangan detlar o'rnidan sakrab turdi bittasi avtomatni olib darrov o'q donini yechdi qolganlari doniyorning yoniga bordi lekin unga teginishmadi qaytaga alisherni ko'tarib karavotiga olib borib yotqizishdi lozim bo'lsa ular ham oyog'i kuygan tovuqday tipirchilab qolarkan biri suv boshqasi dori darmon ko'tarib keldi oralarida do'xtirlikdan xabardorlar ham topildi xullas besh daqiqada alisherni o'ziga keltirishdi doniyorning ham shishgan joyiga muzday ho'llata bosib qo'yishdi keyin ularning ikkovini ham o'quv xonasiga boshlab borishdi haqiqiy erkak ekansizlar dedi burni uzun qoshlari qalin qotmadan kelgan gruzin yigit biz bunaqalarni hurmat qilamiz sizlar o'zlaring uchun mushtlashdinglar bundan buyog'iga ikkovingga ham birov teginmaydi ish buyurmaydi o'zlaringga xon o'zlaringga beksizlar birinchi yo'lakka olib chiqqanimiz ham o'g'il bola ekan otini vadim dedi shekilli u ham maza qilib yashaydi lekin boshqalarning chumosini chiqarib tashlaymiz qonun qoida shunaqa ha bizni avtomat bilan qo'rqitdim deb o'ylama mardliging qo'rqmasliging uchun hurmatimizni qozonding doniyor unga xo'mrayib qarab turardi dular bilan otishaverib ko'zimiz pishib ketgan deya ko'zini olib qochib gapirishda davom etdi gruzin yigit o'q ovozi sharik paqillashiday gap biz uchun agar alisher to'xtatib qolmaganida men seni qo'rqish qo'rqmasligingga qarab o'tirmasdim otib tashlardim dedi unga javoban doniyor xato qilarding bizku o'lib ketaverardik lekin o'zingga jabr bo'lardi harbiy tribunal seni sog'ib qo'ymasdi mayli bularni unutaylik men sizlarni chars bilan mehmon qilaman yoki aroq ichgilaring kelyaptimi aroq yaxshi dedi alisher doniyor uni turtib qovog'ini osiltirdi shular bilan oshqatiq bo'lmoqchimisan dedi o'zbekchilab mening ismim nadar familiyam daratsiliya gruzinman lekin sizlar bilan rus tilida gaplashyapman iltimos har xil millat vakillari to'plangan joyda hamma tushunadigan tilda gaplashsak dedi gruzin yigit keyin yonida sigaret chekib o'tirgan yigitga serega ikkita aroq sheriklari bilan xo'pmi? dedi doniyorning boshi lo'qillab og'riyotganda bir qurushka aroqni oxirigacha ichgach og'riq to'xtab asab tomirlari yumshadi kayfiyati oz bo'lsa-da ko'tarildi u dedlarni mutlaqo odam qatoriga qo'shmasdi ammo ular ham odamgarchilikni ekan. ular alisher doniyor va vadimdan uni ham jasurligi uchun davraga qo'shishganida harbiy xizmatgacha nima ish qilishganini oilasini surishtirishdi shuning bilan birga chars chekishdi 3 yosh askar ichayotgan aroqqa esa qarab ham qo'yishmadi 14 to'rtinchi trek oradan biror soat o'tgandan keyin janjal butunlay unut bo'ldi hammaning kayfiyati shog' hamma shira kayf edi oradan yana biroz oz o'tgach ikkita shishani bo'shatgan uchovlan g'irt mast bo'lib qolishdi cherpaklar ularni joylariga olib borib yotqizib kelishdi ertalabki tarbiyaga doniyor zo'rg'a chiqdi bir ko'zining atrofi ko'karib ketgandi boshi ham lo'qillab og'rib turardi u zo'rg'a o'rnidan turib bir amallab kiyinib tashqariga chiqdi rota yugurishidan avval yetib kelgan mayor nigmatullin yosh askarlarning aft basharalari ko'karib shishib ketganini ko'rdi lekin bu odatiy holday g'ing demadi faqat estoniyalik serjant piarnani bir chetga chaqirib undan nimalarnidir so'radi javobdan qoniqish hosil qildi shekilli qo'l siltab uzoqlashdi daratsiliya to'g'ri gapirgan ekan o'shandan keyin ilk oqshomdagi qahramonlarni birov bezovta qilmadi boshqalar esa tinim bilmasdi hali ular dedlarning kiyimlarini yuvishar hali mundirlariga yoqa tikishar hali oyoq kiyimlarini tozalashar ular yotgan karavatlarni tartibga keltirishardi kechasi esa deyarli uxlamay chiqishardi chunki dedlar bazmi kechasi boshlanar edida shu tahlid hash pash deguncha oradan bir oy o'tib ketdi togqa qor tushdi doniyor bilan alisher esa ilk marotaba zastava tog'ning eng qulay yuqori nuqtasida atrofni kuzatib turadigan punktga qorovullikka rotadan yana sakkiz askar bilan birga ketdi yo'l ancha olis edi buning ustiga bir biridan xavfli joylardan o'tishga to'g'ri kelardi shu boisdan hamma avtomatlarni jangga shaylab butun diqqat e'tiborini daraxtlar gavjum ulkan toshlar ko'p maskanlarga qaratgandi qing'ir qiyshiq yo'llar baland past qirlaru tog'lar ortda qoldi dushman ko'rinish bermadi yo'lga otlanganlar omon eson manzilga yetib borishdi zastava deganlari tog' toshlaridan bino bo'lgan to'rt xonali uy ekan atrofi qalin devor bilan o'ralgan devorlar ustiga hamma tomondan pulemyot o'rnatilgan shuningdek u yerda bittadan btr va bmp hamda ikkita tank turardi mana asosiy xizmat joyimizga ham yetib keldik deya irjaydi piarna hammadan avval mashinadan sakrab tusharkan doniyor zastava ichkarisiga kirishdan avval atrofga bir qur nazar tashladi darhaqiqat atrof devor bilan o'ralgan bo'lsada hammayoq kaftday ko'rinib turardi faqat ikki tosh naridan boshlanadigan kichik butalardan tashkil topgan o'rmonzor orasida nima borligini bilish uchun durbin kerak bo'ladi shundayam hamma narsani miridan sirigacha ko'rish qiyin bu yerda faqat biz tursak kerak deb o'ylagandim dedi alisher o'zlariga atalgan xonaga kirib ko'rsatilgan karavotga o'tirarkan to'rtta qismning bolalari shu yerda dedi alisherning gaplarini eshitib turgan daratsilya har bittasida o'ntadan desant bor tankchilar pexota keyin biz razvedkachilar eslatib qo'yayin bu yerda qismdagiday mushtlashish ketmaydi chunki hammaning joni qil ustida turadi keyin ofitserlar ham ko'p mumkin qadar hamma bilan osh qatiq bo'lishga harakat qilinglar shuning bilan birga dedlarni hurmat ham qilish kerak biz kamida yigirmata jang o'tkazganmiz ne ne do'stlarimizdan ayrildik deya og'ir xo'rsindi u so'ng karavotga o'tirib boshini egib yana gap boshladi eldor degan bola bo'lardi yoshligida karate bilan shug'ullangan ekan zo'r bola edi umrim bino bo'lib unaqa yigitga duch kelmaganman juda qalin do'st bo'lib qolgandik yaramas snayper ikki qoshining o'rtasidan urib tashladi o'n kun o'zimga kelolmadim nadar o'rnidan sakrab turdi qo'llarini musht qilib biroz ko'zini yumib turdi so'ng cho'ntagini kovlab belomor sigaretini oldi da labiga qistirdi lekin chekmadi ketdik tashqarida zastava boshlig'i kutyapti dedi alisher bilan doniyorga daratsidaning gaplaridan keyin har ikki yosh askar qayg'uga cho'mib qolgandi axir eldor degan ism o'zbekcha demak u o'zbek bo'lgan mard lekin uyiga jasadi borgan piarni o'zi bilan birga kelganlarni so'l tarafdagi akopga boshlab bordi akop ichida de, devorga suyangancha xayol surib turgan kapitanga uning ixtiyoriga yetib kelishganini oralarida to'rtta yosh askar ham borligini barmoqlarini chakkasiga tirab ma'lum qildi kapitanning yuzida tabassum paydo bo'ldi u har bitta askar bilan qo'l berib ko'rishdi yoshlardan esa ismi sharifini qaysi respublika farzandi ekanligini so'radi keyin yelkalariga qoqib bundan buyon birga xizmat qilamiz siz razvedkachi degan nomni a'lo darajada bajarishingiz kerak shu bilan vatanga bo'lgan sadoqatingizni qolaversa yigitlik burchingizni bajargan bo'lasiz dedi uning soqoli o'sib ketganidan biror o'n kundan beri yuziga ustara tegmagani shundoqqina ko'rinib turardi aynan mana shu soqol yuzidagi tirtig'ini yashirgan edi yana ikkala ko'zi ham qizarib ketgandi bugun tunda geji qoyasi ostidagi so'qmoq yo'ldan duxlarning o'q dori ortilgan karvon o'tishi kutilmoqda deya tanishuv marosimidan keyin gapini davom ettirdi u sizdan oldingi razvedkachilar shu xabarni olib kelgandi sizning vazifangiz qosh qorayganda qoya bag'rida bo'lish dushman paydo bo'lishi bilan bizga ratsiya orqali xabar berasizu o'zingiz u joyni tark etasiz sizga katta leytenant soslitskiy boshchilik qiladi hozir kutilgan vaqt kelgunicha dam olishga ruxsat serjant parna buyruqni bajaring zastava ichkarisiga kirilganidan keyin nadar chekmagan sigaretini chekdi doniyor bir qarashdayoq uning qo'lidagi sigaret emas charsligini bilib oldi uylaringga xat yozib shu yerda qoladiganlarga berib qo'yinglar odat shunaqa dedi nadar qo'lidagi matohi yarmigacha tutab bo'lgach sizning sog' omon qaytib kelishingizga hech kim kafolat bermaydi zastava ham karvonning qayerdan o'tishini aniq bilmaydi har qanday sharoitda dushmanga ro'para kelib qolishimiz yoki minaga duch kelishimiz mumkin qo'rqitmoqchimisan dedi unga qarab qo'ygan alisher ogohlantiryapman yaqinlaringga ko'nglingdagini yozda mana buni chekib keyin uxla deb u bir dona belomo uzatdi bu yerda aroq hech nima qilib berolmaydi umuman olganda mutlaqo keraksiz ichimdik doniyor qo'liga qalam daftar oldi bir qancha muddat oppoq qog'ozga nima deb yozishni bilmay xayol surdi boshi og'rib ketdi yo'q yozolmadi karavotga cho'zilib ko'zini yumdi lekin sira uxlay olmadi soat millari peshinga yaqinlashib qolgan hali zamon ovqatlanishga chaqirib qolishadi u o'rnidan turib qarasa alisher nadar bergan charsni chekish bilan ovora nima qilyapsan bu ahvolda narkamon bo'lib qolasan dedi doniyor bo'lsam bo'larman uyqum kelmayapti shu yoshda o'lishni o'ylasam yuragim orqaga tortib ketyapti cheksam balki hammasi unut bo'lar deya javob berdi alisher unda mengayam ber nima bo'lsa birga bo'lamiz charsdan keyin har ikki askar ham karavatga cho'zilib uxlashga shaylanganida tushlikka chaqirib ketishdi quyosh dam olishga chog'langan mahal razvedkachi yigitlar zastava hududidan birin ketin chiqib ketishdi piarna bilan sosnitskiy butali o'rmonga yetgunlaricha bir necha marta mina to'g'risida ogohlantirishdi işte. ammo baribir yoshlar yoshlik qilishdi işte. o'rmonga kirib biror 20 qadamcha yurar yurmas doniyor qandaydir simni bosdiyu birdan to'xtadi o'rtoq katta leytenant mina dedi rangi dokaday oqarib oldinda ketayotgan sosnitskiyga butun guruh joyida qotdi qimirlama dedi ehtiyotkorlik bilan odimlab doniyorga yaqinlashgan sosnitskiy hammasi yaxshi bo'ladi qolganlar oldinga va ortga qaytsin mina uyg'onib qolsa boshqalarni ham portlatib yuboradi uning gapidan keyin guruhdagilarning yuragi orqaga tortib ketdi ular katta leytenant aytganday butun diqqatni oyoq ostiga qaratib doniyorning yonidan uzoqlashishdi sosnitskiy askarning oyog'i ostiga sinchkovlik bilan nazar tashlarkan sim judayam taranglashgan har qanday ortiqcha harakat uning gapi yarmida uzildi doniyorning butun tanasini ter qopladi hatto ko'zidan yosh ham sizib chiqdi oyog'ingni juda sekin ko'tar dedi sосницкiy askarning yuziga qaramasdan shunchalik sekinki ko'tarilayotgani sezilmasin doniyor chuqur nafas oldi ko'zini chirt yumib ochdi keyin komandir aytgandek ehtiyotkorlik bilan harakatlana boshladi ana shunday ana shunday barakalla katta leytenant uni qo'llab quvvatlab turdi oradan 5 daqiqa o'tdi nihoyat doniyor oyog'ini ko'tarib oldi har tugul yashirilgan mina harakatga kelmadi doniyor yelkasidan tog' ag'darilganday yengil tortdi ammo endi uning ko'ziga o't o'lanlar ham simga o'xshab ko'rinar har bir qadamini bosishdan avval to'xtab oyog'i ostiga sinchiklab qarardi to'xta askar dedi ortda kelayotgan sasnиski bu ahvolda bir oydaham manzilga yetolmaymiz mening ortimga o't birozdan keyin nariroqqa borib kutib turgan guruhning qolgan a'zolariga yetib olishdi guruh boshlig'i biroz tin olishga ruxsat berdi doniyor boshqalar qatori yerga o'tirdi biroq haliyam tanasidagi titroq bosilmagandi buning ustiga tinimsiz terlayverganidan kiyimlari allaqachon ho'l bo'lib ketgandi unga suv idishni uzatishdi ichdi i̇şte. aroqku dedi basharasi bijmayib alisherga qararkan sen nima deb o'ylovding yana ozgina ich o'zingga kelasan u haq bo'lib chiqdi doniyor darrov o'zini bosib oldi qisqa muddatli dam olishdan keyin guruh yana yo'lga tushdi daraxtlar asta sekin qalinlashib boraverdi yuqoridan qaraganda ular past ko'rinardi lekin ostiga kelsangiz bahaybat yana atrofga tarvaqaylab shox yozgan bunday joylarda ehtiyot bo'lmasangiz dushmanga bexosdan ro'para kelib qolishingiz yoki oyoq ostiga o'rnatilgan minalarni bosib olishingiz mumkin shu bois guruh a'zolari juda ehtiyotkorlik va sekinlik bilan oldinga intilishar edi saf boshida har doimgiday sosnitskiy ular ayni tush mahali manzilga yetib borishdi shu yerda to'xtaymiz yuklarni yerga qo'yib o'rnashib olinglar oraliq masofa ikki metr ovqatlanishga ruxsat ammo sigaret chekilmasin duxlar tutunni o'n chaqirim naridan ham ko'rishi mumkin dedi komandir va peshonasidagi terni artib horg'in qiyofada yerga o'tirdi ular turgan joy tog'ning biqinida edi sal naridan ikki terak bo'yi balandlikdagi jarlik boshlanardi uning ostida so'qmoq yo'l bor undan o'tilsa ikkinchi jarlik uning tubida sharillab suv oqmoqda kichik guruh o'sha so'qmoqdan o'tishi kutilayotgan qurol aslaha karvonini kuzatishi lozim edi ularning qachon o'tishi noma'lum shu bois faqat kutish kerak doniyor yotish uchun daraxt ostidan yaxshigina joy topib oldi bu yerni dushman tugul o'zinikilar ham ko'rishni mahohladi u oyog'ini uzatib cho'zildi shu ondayoq xayoliga mahzuna keldi oyi butun dunyoda bittagina yaxshi oila bormi deb yonboshlab yotgan otasiga ko'z tashlab qo'ydi mahzuna o'zimizga mos boshqa joyda gaplashaylik deb birdan onasining gapini bo'ldi mahzuna darhaqiqat u otasining oldida hech nima deya olmasdi uyalardi qiz otaning bunday suhbatlarga to'g'ridan to'g'ri aralashishini mutlaqo kutmagandi mo'min aka uyga kirib oldimi demak mahzunani sardorga berishga moyilligi bor ona bola magzunaning xonasiga kirishdi birinchidan dedi qiz to'xtasun opaning yuziga tikilib men o'qishga ok kirmoqchiman qizingizni bir umr paxtaning ichida yer tirmalab o'tishini xohlamaysizku to'g'rimi buning uchun ikkinchidan deya uning gapini ilib ketdi to'xtasun opa ikkinchidanini gapir ikkinchidan sardorni itimdan battar yomon ko'raman u o'ta ketgan shilqim uchinchidanchi uchinchidani yo'q faqat shu bolaga erga bersangiz o'zimni osaman tamom va salom oq oh, sut non tuz berib qo'limizdan kelgancha tarbiya qilib sendan eshitgan gapimiz shumi shu ma? maqsadda seni katta qilganmidik gapir qizim mahzuraning boshi egildi ikkala yuzi ham sholg'onday qizarib ketdi qizimizni boqib katta qilgach keyin sardorga berib yuboramiz deb niyat qilganmidingiz dedi u nigohini yerdan olmay sizlarning xohishingiz ushalsin deb shilqim bilan yashayinmi dadam ikkovingizning niyatingiz shumi ko'nglingda birontasi bormi onaning navbatdagi savoli qizni titratib yubordi shunaqa hayajon bosdiki qochib ketgisi keldi axir qanday qilib ha yaxshi ko'rganim bor u qo'shnimiz hozir armiyada men uni kutishga va'da berganman deydi bilib qo'y bola dedi to'xtasun opa qizidan sado chiqavermaganidan keyin ovozini bir parda ko'tarib o'z boshimchalik qiladigan bo'lsang oz o'zingni osishga hojat qolmaydi mening o'zim seni o'tda kuydiraman magzuna yalt etib onasiga qaradi lablari titradi ko'zidan duvullab yosh oqa boshladi so'ng bir nuqtaga tikilib o'tirib qoldi ona unga bir muddat tikilib turgach chiqib ketdi qo'shlari chimirilgan to'xtasun opa eri yotgan uyga kirdi mo'min aka ham buzmadi faqat o'rnidan turib oyog'ini chalishtirib da do'ppisini qo'liga oldi so'ng burnini tortib qo'yib shermatni bolaligidan yaxshi bilaman maqtasa arzigulik odam bolasiyam otasiga tortadida qizingga yotig'i bilan tushuntir alda avra ko'ndir sovchilar ertaga kelamiz deb ketishdi men rayim borligini sezdirib qo'ydim bir so'zli odamman gapidan qaytadigan nomardmasman qizing o'qimoqchi ekan ana uzatganimizdan keyin o'qiyveradi bir tomondan ko'nglimiz ham xotirjam bo'ladi dedi dadasi abdujalil oshnangiz bolasining ko'ngliga qarabdi balki biz ham mahzunaning ko'ngliga qararmiz mo'min aka xotiniga o'qrayib qaradi so'ng nosning xumori tutib cho'ntagidan kadisini oldi kaftiga bir chimdim nos tashladi da uni erinmay dumaloq qildi qizing hali o'n sakkizga kirmay bir nimaning ma'nisiga yetadigan bo'lib qopdimi mening qizim ekan nima desam shuni qilishga majbur o'zimni osaman deyapti xudo ko'rsatmasinu shunday qiliqni boshlab qo'ysa sharmanda bo'lamiz dadasi dedi to'xtasun opa erini so'zidan qaytarish uchun ey oshqobo o'chir ovozingni borib aytganimni qil kechga osh damlab qo'y men ishga ketdim mo'min aka o'rnidan turishdan avval kaftidagi nosni tilining tagiga tashladi to'xtasun opa erining ortidan tashqariga chiqdi ustunga suyandi bosh qotdi garchi u erining xohishiga hech qachon qarshi chiqmagan esada qizini ham qiynamoqchi emasdi uni o'zi xohlagan yigitga turmushga berishni istayman agar hamma inon ixtiyor o'zimda bo'lganda bormi to'xtasun opa xo'rsindi mahzun o'tirgan xona tomonga qarab qo'ydi so'ng oshxonaga kirib ketdi u kechki payt qiziga otasining gaplarini aytdi qizi taqdirga tan berganga o'xshardi quloq qoqmasdan ayasining so'zlarini eshitdi so'ng tokchadagi kitob orasidan rasm oldida to'xtasun opaga uzatarkan yaxshi ko'rgan yigitim dedi to'xtasun opa shosha pisha suratga qaradi doniyor harbiy kiyimda jilmayib turardi onaning ko'zi chiqib ketay dedi bu anavi doniyorku egamberdi akaning o'g'li deya to'xtasun opa hayratlandi mahzuna mo'ltirabgina turar ayasi yigiti to'g'risida bir og'iz nojoiz gap aytgudek bo'lsa yig'lab yuboradigan ahvolda edi qizim dadang ikki dunyoda ham seni unga bermaydi dedi to'xtasun opa u paytda hali sen judayam yosh eding dadang bilan egamberdi aka bir birini pichoqlab qo'yishiga oz qoluvdi shundan beri ikkovi kelishmaydi nomiga salom alik nomiga bordi keldi qilishadi men undan boshqaga tegmayman meni desang dadangni desang tegasan eski yarani tirnab bir baloni boshlaydigan bo'lsang o'zing bilasan to'xtasun opa ortiq chidolmadi ortiga o'girilib uydan chiqib ketdi bitta yo'l qoldi ayajon xayolidan o'tkazdi mahzuna o'zimni o'ldirish bir kun ko'pi bilan bir oy yig'laysiz keyin esingizdan chiqarib yuborasiz chunki boshqa bolalaringiz ham bor bemalol ularga mehringizni berishingiz evaziga oqibat olishingiz mumkin endi ayajon bitta palakda har xil qovun pisharkanda meni shunchalik o'jar cho'rtkasar qilib o'stirgan bo'lsangiz nima qilay xayr u yoqqa judayam kech qaddingiz dol bo'lib qolganda dadam bilan borarsiz og'ilxonada har doim ortiqcha arqon bo'ladi ko'zga ko'rinarli joyga ilib qo'yilgan toki shoshib qolganda qidirib yurmaslik uchun axir bu mol zotining aql hushi bo'lmasa istagan paytda arqonini uzib ketishi mumkinda mahzuna negadir yengil tortdi nafas olishi ham ravonlashdi arqonni ko'z oldiga keltirgan edi u judayam go'zal va nafis ko'rinib ketdi u atrofga bir ko'r nazar tashlab so'ng ogilxona tomonga yurdi trek ko'ngli g'ash bo'lgan doniyor o'rnidan turdi alisher tarafga qaradi u ko'kka tikilib og'ziga cho'p solgancha allanimalarni xayol qilib yotar edi bugun ham jang bo'ladiganga o'xshaydi shu o'rtog'imni o'zing panohingda asra xayolidan o'tkazdi doniyor shu mahal ko'ksini yerga bosib jarlik tubidan ko'z uzmay yotgan sosnицкийi qo'li yuqoriga ko'tarilganini ko'rdi bu dushman paydo bo'lganidan dalolat edi ratsiya pichirladi katta leytenant dushman ko'rindi markazga koordinat to'g'risida axborot ber qolganlar ehtimolli urushga tayyorlansin doniyor kuldi ehtimolli urushmish ehtimol bo'lmasa qaytib ketaverarkanmizda xayolidan o'tkazdi va yerga ko'ksini berib yotdida emaklab jarlik labiga bordi pastlikka qaradi darhaqiqat oldindagi qorabayir o'ndan ziyod eshakni boshlab ketayotgandi g'alati tomoni birgina dux bor edi u ham bo'lsa ot ustida o'tirar har har zamon tulpori qorniga etigining uchi bilan niqtab qo'yardi shunga shuncha vahimami kerak bo'lsa bir o'zim uni tinchitib qo'ya qolaman deb o'ylagan doniyor sal narida markazga karvon haqidagi xabarni berayotgan askarga qarab qo'ydi bizni aldashgan dedi oradan bir necha daqiqa o'tar o'tmas сониt aloqachi markazga ayt bomba yomg'irini to'xtatib turishsin qo'shimcha ma'lumot beramiz uning gapidan hamma razvedkachilar sergak tortdi doniyor so'qmoqdagi karvondan nigohini oldi ro'paraga jarlikning narigi tarafiga qaradi masofa ancha olis edi durbin bo'lmasa u yoqni kuzatish qiyin snayper dedi yonidagi serjantga miltig'ingni berib tur nima qilasan so'radi serjant unga qaramay kerak berib tur boshqa narsa xohlamaysanmi padaringga la'nat deya to'ng'illadi doniyor butun diqqatini ko'ziga to'plab narigi tomonga sinchkovlik bilan nazar tashladi ko'rdi daraxt shoxi qimirladi demak u yerda bir gap bor demak narigi tomondan ham kuzatishyapti snayper jarlik ko'ryapman boshingni yashir u yoqdaham snayper poylayapti dedi serjant doniyor orqasiga emakladi o'rtoq katta leytenant narigi tomonda duxlar dedi mergan serjant ko'rdim serjant kuzatuvni davom etkaz hech kim ortiqcha harakat qilmasin qimirlamang buyruq berdi guruh boshlig'i va zo'r diqqat bilan ro'paradagilarni kuzatishda davom etdi oradan ko'pi bilan o'n soniya o'tdi yo o'tmadi gumburlagan ovoz eshitildi doniyor yerga qapishib oldi ikki lahzadan keyin yana ketma ket gumburlash davom etdi havoga chang ko'tarildi shundan keyingina u boshini ko'tardi atrofdagilarni qidirdi biroq hech kimni ko'rib bo'lmasdi shu mahal ingragan tovush eshitildi doniyor ovoz kelgan tomonga qaradi elas elas snayperning ikki buklanib yotganiga ko'zi tushdi darrov uning yoniga emaklab bordi serjantning og'zidan qon sizib chiqqan ikki qo'llab biqinini changallab olgandi barmoqlari ham qip qizil qonga belangan edi itdan tarqaganlar marazlar deb baqirib yuborgan askar darrov serjantning miltig'ini qo'liga olib yerga qapishgan ko'yi narigi tomonga miltiq durbini orqali tikildi yelkasiga snaryad otuvchi uskuna rpg qo'yib olgan dushman yonida turgan sersoqol bilan gaplashayotganini ko'rdi onangnikiga jo'nataman hozir seni dedi doniyor va duxning ko'ksini nishonga olib tepkini bosdi mo'ljaldan adashmagan ekan dushman quladi ammo ikkinchisi shu zahoti yashirindi doniyor uni qidirayotib yo'g'on yong'oq shoxida o'tirgan boshqa bir dushmanni ko'rib qoldi duh aynan uni nishonga olayotganini ko'rdi shoshganidan nishonni aniq olmay tepkini bosdi bu safar ham xatoga yo'l qo'ymadi naq peshonasini o'q teshib o'tgan dushman yerga gursillab quladi bundan uruhlangan doniyor keyingilarini qidirdi biroq boshqa hech kimni topolmadi yaramaslar qochib qoldinglarmi quyon yuraklar ko'rsatib qo'yaman senlarga orqadan hujum qilish qanaqa bo'lishini De, deb baqirdiu otishni bas qiling degan buyruqni eshitdi shu mahal yo'q hammasini yer tishlataman baqirdi qulog'iga eshitilgan ovozga javoban doniyor bas doniyor tepkidan barmog'ini oldi boshini biroz ko'tarib unga baqirayotgan odam tomonga qaradi yot it degan buyruqni eshitdi shu zahoti va birdan yerga yopishdi shu mahal uning boshi uzra vizillab uchib o'tgan o'q ok orqa tomondagi daraxt tanasini teshib yubordi askar orqaga emaklab daraxt ortiga yashirin kimki tirik qolgan bo'lsa buyruqni bajarsin doniyorning yeti jimirlab ketdi tirik qolgan bo'lsa pichirladi u va emaklashdan to'xtadi alisher deya baqirdi biroq uning chorlovi javobsiz qoldi alisher deya bu safar do'stini bor ovozda chaqirdi tirikman tirikman deya alisher o'zining borligini ma'lum qildi tirik bo'lmay har narsa bo'l o'lasanmi darrov javob bersang dedi g'azabi qaynagan doniyor va emaklashda davom etib jarlikning narigi tomonidan ko'rish mumkin bo'lmagan joygacha yetib oldi ana shundan keyingina mergan serjant uning xayoliga keldi axir u yaralanib ikki bukilib yotuvdiku qanday qilib uni tashlab keldim u yana iziga qaytdi serjant o'sha bukilganicha qotib yotar edi petya петя dedi doniyor uning oyog'idan tortilab serjantdan sado chiqmadi ishqilib tirik bo'lginda uyingga ketishingga ozgina qoluvdi uylanganman deganding o'g'ling borligini ham aytuvding doniyor gapirish asnosida serjantni sudrardi u yashirinish joyiga yetib olguncha qora terga botdi oxirgi masofada alisher yordamga oshiqdi uch askar yaralangan edi shulardan eng og'iri mergan petya u o'zini bilmay yotardi qolganlar snaryad parchasi shilib o'tgan joyini ushlagancha ingrardi dushman bizni laqqa tushirgan karvon boshqa yo'ldan o'tadi demak piarna darasilya lazizov men bilan birga ketasizlar temirov yaradorlar yonida qoladi dedi sosnitskiy jarohatlanganlarga birinchi yordam ko'rsatilgach so'ng doniyorga yuzlanib yelkasiga qo'lini tashladi boplading sening haqiqiy snayper ekanligingni bilmas ekanman petyaning miltig'i endi seniki bo'ladi drasiy ratsiyani orqangga yil. vaqt ig'iz bir daqiqa ham dam olmaymiz, dedi keyin yon cho'ntagidagi xaritani olib rosa tikilib turdi so'qmoq yo'llarni birma bir belgilab chiqdi yuzi biroz yorishdi karvon uchun eng qulay so'qmoq demak nurafshon darasining so'lidagi yo'l torgina atrofi dov daraxtlar bilan o'ralgan bu yerdan taxminan 2 chaqirim narida shoshilishimiz kerak bizning shu yerda kutishimizni dushman oldindan bilgan bu yog'i qiziq bo'ldi qani yigitlar ketdik deb сасницкий qo'lidagi xaritani taqlab yon cho'ntagiga solib qo'ydi va o'rindan turdi oshna o'zingni ehtiyot qil dedi alisher doniyorning qo'lidan ushlab urushda ko'p ham qahramonlik ketavermaydi uyga tirik qaytishimiz kerak xotirjam bo'l deb doniyor ko'zini qisib qo'ydi sosnitskiy bir daqiqa bo'lsin yugurishdan to'xtamadi uning ortidan izma iz ketayotgan askarlarning esa tili osilib qolayozdi hammadan ham nadarga qiynadi uning ortiga ratsiya osilgan og'irlik yelkasidan bosib turardi bunaqangi yuk bilan qing'ir qiyshiq butalaru daraxtlar oralab yugurish xiylagina mashaqqat tug'dirardi shunga qaramay gruzin yigit boshqalardan ortda qolmaslik uchun bor kuchi bilan yugurardi doniyor unga bir necha marta yordam bermoqchi bo'ldi ammo har safar nadar unga o'qrayib qo'yaverdi yigirma daqiqacha shu tariqa yugurilganidan keyin sosnitskiy to'xtadi qo'ynidan xaritani olib hansiragancha unga ko'z yugurtirdi keyin qalam bilan ikki uchta nuqta qo'ygach tag'in yugurishga tushdi nihoyat ular ulkan xarsang toshlar oralig'idan bo'rtib chiqqan joyga yetganlaridan keyin to'xtashdi bu yer boshqa tog'li maskanlarga nisbatan hiyla ochiq ya'ni daraxt oz edi сосницkiy bir xaritaga bir atrofga razm solarkan xaritada bu yer qalin o'rmon deb ko'rsatilgan dedi hayron bo'lib balki so'qmoq ham yo'qdir padaringga la'natlar o'rtoq katta leytenant u yoqqa qarang deb shu payt pyarna kungabator tomonni ko'rsatdi sosnitskiy sekin engashdi hamda bo'ynidagi durbinni ko'ziga yaqin olib keldi ancha vaqt pyarna ko'rsatgan tomonga termilib turdi taxminim aniq chiqdi karvonda otlar ham tuyalar ham eshaklar ham ko'p deyarli har bitta hayvonning ustida qo'riqchilari ham bor deb sosnitskiy kichkina tosh ustiga o'tirdi va daratsiliga markaz bilan ula dedi har bir xarsangning kattaligi ikki yoshli ho'kizdan kattaroq edi ular yalanglik bo'ylab sochilib yotardi shu boisdan ozgina engazsangiz tosh bekitib qo'yar yaqindan ham boshqa birovni ko'rish dargumon edi ayniqsa sosnitskiy bosh bo'lgan guruh karvondagilarga nisbatan anchagina balanddaligi bois dushmanni ko'rish ehtimoli yanada kamayardi sosnitskiy markazga hamma ma'lumotni berib bo'lganidan keyin ko'ziga yana durbinni qadadi so'ng yon daftarchasini olib turli raqamlarni yoza boshladi ularni bir biriga ko'paytirdi qo'shdi ayirdi keyin peshonasiga qalamini tirab xuddi o'ziga o'zi gapirayotgan odamday vertolyotlar karvonni to'la yo'q qilishga ulgurmaydi shimol tomondagi karvon yetib olsa turli tarafga tarqalish imkoni tug'iladi buning ustiga yashirinadigan joylar ham ko'p yana dushman anchagina askarini pistirmaga qo'ygan bo'lishi ham mumkin ular vertolyotlarni bemalol urib tushirishadi demak karvonni shu yerda kamida o'n daqiqa ushlab turishimga to'g'ri keladi dedi lekin o'rtoq katta leytenant biz judayam oz kishimizku ki, bir hamladayoq hammamizni o'ldirib yuborishlari mumkin deya uning gaplariga e'tiroz bildirdi piarna shuning uchun bir joyda turmaymiz o'n qadamcha oraliqda bo'lamiz ularning qiyalikka chiqishi qiyin rpglarini ishga solisolmaydi tosh yumalashi mumkin deb sasnitskiy doniyorga yuzlandi lazizov yana o'zingni ko'rsatishingga to'g'ri keladi karvonboshi senga endi hamma tezlik bilan joy joyini egallasin doniyor o'ziga nisbatan ishonch bildirilayotganidan boshi osmonga yetdi axir uning shu safar ham omadi yurishsa bosh merganlardan biriga aylanadi keyin faqat poylab otadi u o'ziga yaxshigina joy hozirlab olganidan so'ng karvon boshidagi ot ustida o'tirgan qora sallali soqoli o'sib ketgan duhni nishonga oldi durbindan dushmanning basharasi yaqqol ko'rinardi karvonboshi juda bemalol boshini bir tomonga qiyshaytirib ketayotgan edi uning ko'ksi doniyorning miltig'i durbinida ikki chiziq kesishgan joyga to'g'ri bo'ldi askar avval chuqur nafas oldi so'ng nishonga o'q uzishdan oldin eh xudo o'zing kechir deb xayolidan o'tkazdi va tepki ustida turgan barmog'ini bosdi gumburlagan ovoz butun tog'ni tutib ketdi daraxtlarga qo'nib olib chugqur chugqur qilishayotgan qushlar birdaniga havoga ko'tarildi ot ustidagi dux yerga quladi shu zahoti karvonda sarosimalik boshlandi duxlar birin ketin ulovlardan sakrab tushib toshlar ortiga berkinishdi va duch kelgan tomonga o'q ok yomg'irini yog'dira boshlashdi ular sovet snayperi qayerdaligini bilmaganliklari bois doniyor bemalol karvonboshining otini nishonga olib tepkini bosdi tulpor turgan joyidan ag'darildi ana shu paytda duxlar uning turgan joyini ko'rib qolishdi doniyor to'rt besh dushman qurolining mili yonib o'chganini ko'rishi bilan tosh ortiga o'zini otdi shu zahoti uning o'rniga besh oltita temir parchasi kelib tegdi da to'rt tomonga uchib ketdi xudo bir asradi joyimdan qimirlamaganimda ilma teshik qilib tashlarkan yaramaslar ko'nglidan o'tkazdi u so'ng piarna turgan tomonga bir qadamcha siljidi komandir yordamchisiga ko'zi tushdi u sira o'q uzmas pastni kuzatish bilan ovora edi pastdagilarning quroli tarillashdan to'xtadi ana shundan keyin piarna avtomatini ishga soldi vaqtdan foydalangan doniyor toshning ustiga ko'ksini qo'yib durbini bilan qurbonini qidirdi darrov topdi u piarna tomonga tinimsiz o'q uzardi doniyor tepkini bosdi dushman teshilgan boshini tosh ustiga qo'ydiyu mangu uyquga ketdi doniyor hali xursand bo'lishga ulgurmasdan bir yelkasi chimillab ketdi u o'zini pastga tashladi yelkasiga qo'lini qo'ydi og'riq asta sekin kuchaya boshladi qo'li esa qip qizil qonga bo'yaldi itdan tarqaganlar dedi u aftini burishtirib va joyini o'zgartirish uchun piarnadan uzoqlasha boshladi biror o'n qadamcha nariga ketdi toshga orqasini suyab biroz nafas rostladi ana shu paytda piarnaning yon tarafida portlash ro'y berdi bu sosnitskiyning qattiq adashganidan dalolat edi pastdagilar tosh dumalashidan qo'rqib rpglarni ishga solishmaydi degandi u biroq o'sha vahimali qurol ishga tushdi oradan bir muddat o'tar o'tmas nadar ham snaryad tutun ichida qoldi keyin xuddi shunday tutun sосницкий tomonda ikki marta doniyorning avvalgi joyida uch marta ko'kka ko'tarildi urushayotgan askarning ko'zi ikkinchi marta qinidan chiqib ketayozdi axir o'zinikilarining avtomatlari tarlashdan to'xtagan edida u snayperni sog' qo'li bilan mahkam ushlagancha sekin pastlikka qaradi duxlar xuddi suvaraklarday yuqoriga o'rmalay boshlagan edilar mana ajal yetib keldi mana umrimning oxiri dedi o'ziga o'zi doniyor va miltiq milini toshdan toshga sakrab yaqinlashayotgan duxlardan biriga to'g'riladi bu safar ham nishonni aniq oldi va tepkini bosdi bechora dushmanga keyingi toshga chiqish ham nasib etmadi ammo endi doniyor ham o'zini butunlay sezdirib qo'ygan edi erpgini yelkasiga qo'ndirgan jangari u turgan joyni nishonga oldi doniyor o'zini yerga tashlab ikki qo'li bilan quloqlarini bekitdi ammo u kutganidek portlash sodir bo'lmadi buning o'rniga vertolyotlar motorining tovushi eshitila boshladi askar o'rnidan sapchib turib osmonga tikildi havoda oltita vertolyot paydo bo'lgan ulkan ajdarhoday ustiga bostirib kelardi duxlar turli tomonga tum taraqay qocha boshlashdi shunda temir niynachining biqinidagi qurollar ishga tushdi va shu zahoti yer ostin ustun bo'ldi go'yo atrof jahannamning o'zginasi edi doniyor ne ne tuyalar eshaklar va odamlar hatto katta katta xarsang toshlarningda osmonga uchganini o'z ko'zi bilan ko'rdi bunaqa qirg'in borotda sog' qolishning mutlaqo imkoni yo'q edi u ulkan qoya toshlar orasiga bekinib bo'mba yomg'iridan omon qolmoqchi bo'ldi biroq shundoq yonginasida kuchli portlash ro'y berdiyu atrofni zulmat qoplagandek tuyuldi u yerda cho'zilgancha qimir etmay qoldi ko'zini ochganda eti uvishib qulog'i shang'illab boshi tars yorilgudek bo'lib og'riyotgandi yelkasidan bir nima bosib turganday qimirlashga xoli kelmadi og'riqdan ingrab yotar ekan turib shimol tomonga qochish kerak qalin o'rmonda vertolyotchilar ham duxlar ham ko'rishmaydi bir amallab o'zimizniklar yoniga yetib olaman deya xayolidan o'tkazdi va bor kuchini to'plab oyoqqa turmoqchi bo'ldi ammo eplay olmadi ko'zini ochib boshini ko'tarib yon veriga alangladi hech narsa ko'rinmadi chunki allaqachon qorong'ulik tushgan hozir ayni yarim oqshom edi o'lgan o'lib tirik qolgan qochib bo'lgandi yarador sasnitskiy va drasini vertolyot olib ketgandi piarna jon taslim qilgan doniyor esa portlash payti otilib ketib ulkan toshlar orasiga qisilib qolgandi hatto uncha katta bo'lmagan tosh belidan bosib turardi u sekin yonboshiga ag'darildi shunda ustidan bosib turgan xarsang yoniga yumalab tushdi endi turish mumkin deya xayolidan da o'tkazgan doniyor bir qo'lini yerga tirab kuch bilan qaddini ko'tardi har tugul ikki yonidan qisib turgan toshlar qo'yib yubordi va askar qaddini rostladi ammo shu zahoti bosh aylandi ko'z o'ngida ketma ket, -ket portlashlar hayvonlar jasadining havoga uchishi yaralangan duhlarning nolasi o'layotganlarning ingrashi namoyon bo'ldi so'ng birdan hammayoq ostin ustun bo'lib ketdi u sekin yiqila boshladi oradan bir lahza o'tar o'tmas hushidan ketdi o'n oltinchi trek doniyor yuziga tekkan muzday suvdan seskanib ko'zini ochganda tepasida bir qiz bilan chol turardi qizning yuzi oppoqqina sochlari jamalak kipriklari uzun boshidagi qizil naqshli do'ppisi o'ziga yarashgandi garchi terilmagan esida ingichka qoshi yuziga o'zgacha chiroy berib turar ko'zlari shahlo edi cholning oppoq soqoli ko'kragiga tushgan ko'zlari biroz qisiq qirra burun sallasi eskirib qolgan ustidagi choponi ham uvadasi chiqib ketgandi askar ko'zini ochishi bilan ikkisining ham yuzida tabassum paydo bo'ldi allohga beadad shukurlar bo'lsin dedi chol o'zbekchalab g'alati lahjada bizni ko'p qo'rqitding o'g'lim doniyorning a'zoyi badani sirqirab og'rir goh belida goh boshida goh oyoqlarida sanchiqli og'riq paydo bo'lar bir zum o'tgach yo'qolib tag'in paydo bo'lardi Ko'zing ochding nafas olayapsan bu yog'idan qo'rqmasang ham bo'ladi tirik qolasan o'g'lim dedi chol negadir doniyorning azoblanayotganiga e'tibor qilmagandek uning yonidagi qiz esa negadir qizarib bemordan ko'zlarini olib qochdi so'ng ortiga burilib yugurib ketdi hozir senga tetiklashtiruvchi dori beraman kampir non chaynaguncha otday bo'lib ketasan dedi chol keyin tosh piyolaning ichidagi suyuqlikka eski bir lattani tiqib obdon ho'llagach doniyorning lablari ustiga siqdi nihoyatda chanqagan doniyor tamshana boshladi yuzidagi tabassumi qotib qolgan chol esa lattani yana ozgina siqqanidan keyin unga boshqa suyuqlik bermay qo'ydi hali to'yib suv ichinga erta siz siz kimsiz so'radi doniyor o'zbekchalab vallohu alam adashmagan ekanman tuproqdoshim bo'lsang kerak deb taxmin qilgandim buni qara mening tilimda gapiryapsan zabonimiz bir xil ekanmi demak ko'nglimiz ham bir dedi chol xursandligidan terisiga sig'may ota men qayerdaman nega bu yerda yotibman so'radi doniyor seni qizim ikkalamiz toshlar orasidan topdik o'g'lim giyoh terib yurib qirg'inborotning ustidan chiqib qoldik dedi ko'ziga nam olgan chol hamma yoqni o'liklar bosib ketibdi u yerda hatto qushlar ham sayramayotgandi oralarida birgina sen tirik ekansan nafas olishing og'ir edi sangzordan kulbagacha yetib kelolmasang kerak deb o'ylagandim har tugul joning o'sha sanglardayin qattiq ekan biz sizlarni yomon ko'ramiz ammo qarasam qorachadan kelgansan jussang ham tanish bir musulmon bevaqt olamdan ko'z yummasin deb eshakka ortmoqlab olib keldim bolam doniyor ko'zini yumdi o'sha qirg'in barotni esladi uchib kelayotgan ajdarday vertolyotlarning olov purkayotgani yana bir marta xayolida jonlandi mendan boshqa askarlarning hammasi o'lgan ekanmi so'radi bir muddatlik jimlikdan so'ng balhavoylardan faqat sen bor eding qolganlar bari toliblar edi hozir ham sen uchun xavf to'la bartaraf bo'lmadi biqiningdagi jarohating ham bir muncha og'ir shu bois boshqa gapirma hali gaplashamiz deb chol tizzalariga suyangancha og'rinib qaddini rostladi so'ng o'zi bilan doim olib yuradigan rangsiz ro'molchasini yelkasiga tashlab kulba eshigi tomon ketdi biroq ko'p o'tmay darrov qaytib keldi qo'lida ikkita kichkina ko'zacha ortida boyagina ikkala yuzi qizarib uyalib chiqib ketgan qiz faqat bu safar u paranji yopinib olgandi uning ham qo'lida kosa bor edi ularning har ikkisi doniyorning bosh tomoniga o'tirishdi chol ko'zachalardagi suyuqlikdan kosaga quydida cho'p bilan bir muddat aralashtirdi so'ng yonida qimirlamay o'tirgan qizga sen boraver buyog'ini o'zim eplayman dedi qiz ketganidan keyin chol doniyorning qonga belangan ko'ylagini juda sekinlik bilan yechdi ota qachon jarohat olganimni sira eslolmayman menga hech nima tegmagandi ichamamda dedi doniyor qirg'in barotdan bu taqlid omon chiqish baxtning o'zginasi gohida qattiq shovqin odamni chalg'itib qo'yadi eslolmaganing ham durust deya chol yarani sinchiklab ko'zdan kechirdi so'ng boshini sarak sarak qildi ehtiyotkorlik bilan o'rnidan turib tashqariga chiqib ketdi doniyor uning qilig'iga tushunmadi ortidan qaragancha qolaverdi yana aynan o'sha yarasiga qandaydir shamol tegayotganda edi u jarohat ustiga qo'lini qo'ymoqchi bo'ldi ammo og'riq zab tiga olgani bois aftini burishtirish bilangina cheklandi chol bu safar ham uzoq qolib ketmadi yana qo'lida ko'zichi boya kirganida yuzida o'ta jiddiylik zohir edi hozir esa biroz yumshagandi mana undan ikki qultumgina ich dedi chol doniyorning bosh tomoniga cho'k tushib o'tirarkan biroz og'riging bosiladi doniyor boshini ko'tardi suyuqlikdan ko'proq ichib yubordi oradan lahza ham o'tmay ko'zlari yumilib ketaverdi qovoqlarini qanchalik ochishga urinmasin baribir epini qilolmadi qattiq uyquga ketdi u qancha uxlaganini eslolmaydi ko'zini ochganida hammayoq zim ziyo edi hatto yoningdagi narsani ham ko'rolmasding o'lganga o'xshayman hozir qabrda yotgan bo'lsam kerak chol meni aldab zahar ichirgan shu bilan mening jonim darrov uzilgan keyin insof qilib ko'mgan odam ko'milganidan keyin ikkita farishta işte so'roq qilgani keladi deganda de enam kichkinaligimda payg'ambaring kim dining qaysi deb so'raydi degandi hech kim kelmadi ku balki meni endigina tuproqqa qo'yishgandir bu tog'li zaminda qabr qazishning o'zi bo'lmaydi ehtimol unaqa chuqur qazishmagandir deya xayolidan o'tkazdi doniyor va ko'zini chirt yumib oldi so'ng aqlini taniganidan to shu bugungacha ko'rgan kechirganlarini birma bir yodga ola boshladi maktabdan qaytayotgan mahzulaning yo'lini poylab chiqqanini xotirlaganida uni hayajon bosdi yuragi gupillab urib ketdi mana men endi yo'qman go'zal qiz xatlaring mazmunidan menda ko'ngling borligini bilib olganman dom daraksiz ketganimni eshitgach ko'p kutib o'tirmasang kerak ehtimol sen bardoshing yetguncha kutarsan lekin uyingdagilar qarab o'tirishmaydi birortasiga erga berib yuborishadi o'shanda sen meni eslab yig'laysan keyin bo'lsa boshqa birovni brauna... yo'q yo'q unaqa bo'lmaydi seni birovning bag'rida tasavvur qilolmayman mahzuna sen faqat men uchun dunyoga kelgansan men senga uylanmasam demak sen ham boshqa birovga turmushga chiqmasliging kerak lekin men hayot bo'lmasam ey xudoyim bu haqda boshqa hech nima o'ylamayman enam hammadan ham enamga qiyin bo'ladi otam jizzaki yana bir qop yong'oqday aslida shunday bo'lmasa poyezdga minayotganimda nomiga yig'lamasdi nima qilay ota nima qilay ena shu yerni o'zim tanlab keldim o'z uz o'limimni o'zim tilab keldim mana tilaganimga erishdim lekin sizlarni kuydirib ado qilib erishdim tilagimga shu mahal nimadir g'iyq etdi doniyor ko'zini ochdi va banoqgoh ko'zi chiroq ko'targan odamga tushdi bu o'sha chol edi bir qo'lida fonus ko'tarib ichkariga kirgan edi ota meni qayerga olib keldingiz so'radi doniyor vujudi titrab yerto'laga olib tushdim seni tashqarida notinchlik toliblar kelishdi hamma yoqni ustun ustun qilishdi yaxshiki seni vaqtida shu yerga tushirganim baxtingga ular bu yerga kirishmadi kirishardi tabib bo'lganim uchun hurmatimni bilishdi men sendan xavotir olganim yo'q zubayda shu yerda doniyorning kulgisi qistadi ammo buni cholga bildirmaslik maqsadida labini tishladi chol uning yonidan o'tib ketdi yerto'la to'riga bordi taxtadan qilingan karavat ustiga ko'rpacha yozib paranjisiga o'ranib uxlayotgan qizini ko'zdan kechirdi so'ng ortiga qaytib doniyorning yonida to'xtadi peshonasini ushlab ko'rdi eh balshavoy balshavoy dedi boshini sarak sarak qilib so'ng yerto'lani tark etdi doniyor tongga yaqin uxlab qolganligi bois zubaydaning uyg'onganini uning tepasiga kelib bir muddat turganligini so'ng uy ostini birotila unga qoldirib ketganini ko'rmay qoldi doniyor uyg'onganida hammayoq yorishib ketgandi shuningdek kulba ichkarisi ham tuynuklardan tushayotgan nur evaziga odam odamni yaqqol ko'radigan darajada yorug' edi doniyor ustidagi ko'rpani olib tashlab sekin o'rnidan turdi hayron bo'ldi axir kuni kecha o'rnimdan turish u yoqda tursin boshimni qimirlatishga ham madorim yo'q edi bir kechada jarohatning og'rig'i yo'qolgani g'alati yarasining ustiga qo'lini qo'yib siladi so'ng kulbani tark etdi tashqariga chiqishi bilan quyosh shu'lasidan ko'zi qamashdi bir muddat ko'zini qisib atrofiga qaradi shunda o'choq boshida kuymalanayotgan paranjili qizni ko'rdi bir nimalarni so'rash uchun og'zini juftlagan edi hamki u o'rnidan turib doniyor tomonga yuzlandi paranji chachoni qizning boshiga tashlab qo'yilgandi shu boisdan ham doniyor uning nim tabassumini ko'rib qoldi ko'nglida alla nima milt etganday bo'ldi bugun tushgacha yotishing kerak edi degan ovoz keldi shu mahal ortidan doniyor o'girildi qovoqlari uyilgan tabib chol unga tikilib turardi yotolmadim muzday suvda yuvinsam degandim ichim kuyib ketayapti javob berdi ko'zini olib qochgan askar muzday suv zarar iliq suv qilib beradi keyin kulbaga kirasan doniyor tabibning uyiga yaxshilab razm soldi pasqamgina tuzukroq sakrasang tomiga chiqib olishing mumkin bo'lgan bu imoratning devorlari paxsadan edi lekin suvalmagan eshiklari ham pastgina qing'ir qiyshiq deraza o'rniga latta tutilgandi bizning og'ilimiz ham bundan pishiqroq xayolidan o'tkazdi doniyor va sochiq vazifasini o'taydigan bir parcha matoga yuz qo'lini artib kulbaning ichkarisiga kirdi u kirgan xona nihoyatda tor edi 4 kishi uzala 5-chi odam sig'maydi loy suvoqli polning o'rtasiga sholcha yozilgan 4 dagi ko'rpacha ustida tabib chol qo'lidagi munchoqlarni sanash bilan avvora bo'lib o'tirardi doniyor poyakdagi ko'rpacha ustiga joylashdi oraga jimlik cho'kdi na choldan sado chiqdi na doniyordan bir mahal qiz kirib keldi bir qo'lida choynak ikkinchisida dasturxon u sassiz otasi bilan askar o'rtasida dasturxon yozdi uning ichida ikki dona qora non bor edi yumushini ado etgan qiz darrov chiqib ketdida meva cheva keltirdi so'ng yaxna go'sht tabib askarni dasturxonga taklif qildi o'zi esa qo'lini cho'zib ham qo'ymadi doniyor ochiqqandi shu bois ovqatlanishga tushib ketdi endi jimlikni faqat yigitning luqma chaynayotgan tovushigina buzib turardi nihoyat uning qorni to'ydi qo'lini artib cholga yuzlandi nega biz bilan urushayapsizlar so'radi chol yigit tamaddlanib bo'lgach bilmadim javob qildi doniyor yelka qisib harbiylikka chaqirishdi bordim keyin bu yerga olib kelib tashlashdi toliblar vaxshiy deyishdi boshqalarni ham ularning qatoriga qo'shib qo'yishdi haqiqiy afg'on xalqini ozod etamiz kelajagi porloq bo'lgan ajoyib bir davlat taqdim etamiz deyishdi mana shuning uchun kurashyapmiz o'zingda kalla yo'qmi so'radi chol tag'in uning gapi doniyorning nafsoniyatiga tegdi zero unga hatto otasi ham biror marta kallang yo'qmi demagan albatta so'kishlar kaltak olib quvishlarni hisobga olmaganda. lekin kallang yo'qmi demagan chunki ota o'g'lining yaxshigina aqli borligini bilardi doniyor cholga o'qrayib qaradi so'ng biz yashaydigan jamiyat eng ideal hisoblanishini hamma biladi biz kimgadir yordam berish uchun kelgan ekanmiz demak o'sha tuproq xalqini xuddi o'zimizday farovon yashashiga ko'maklashishni rejalashtirganmiz dedi tabib kuldi shunaqa degin biz ham sen bilan birga qurolli e guruhlarni qirib tashlasak jannatga tushamiz shundaymi dahshatning o'zginasi sen umringda biror marta bo'lsin yevropaga borganmisan odamlarning qanday yashayotganini ko'rganmisan balshavoysan senda na din bor na iymon urushni senlar boshlagansanlar hazrati oliylari yordam so'rab murojaat qilgandi oilamni qirib tashla mamlakatni ostin ustin qilib tashla demagandi cholning ko'zida de milt milt yosh halqalandi u gapirishdan to'xtadi piyolani qo'liga olib choy ho'pladi doniyor muzlagan edi tabib nima demoqchiligini anglay olmayotgandi bilgani tabib ha oddiygina kambag'algina bizotida birgina qizi bo'lgan tabib sovetlarni juda yomon ko'radi demak bu cholning miyasi allaqachon zaharlangan bunday odamlar siyosiy o'quvlarda qatnashishlari kerak ana shundagina ko'zi ochiladi yevropa emish bilamiz o'sha yevropaning qanaqaligini birorta davlat ham sssrga bas kelolmaydi butun butun qishloqlar odami bilan birga yo'q bo'lib ketdi qanchadan qancha begunoh go'daklar o'lib ketdi qiz juvonlarni nomahramlar zo'rlashdi dedi chol va kafti bilan ko'z yoshini artdi doniyor hozirgina o'zini haq bilib cholga tikilib o'tirgandi tabibning keyingi gaplaridan so'ng bosh egildi ko'z o'ngida qip yalang'och go'daklarning jon berayotgani namoyon bo'ldi ichi ezildi ammo senga bu gaplarni aytishimdan foyda yo'q deya so'zda davom etdi tabib umuman sening qo'lingdan hech balo kelmaydi onging ham naridan beriligi ko'rinib turibdi shuning uchun bugun mening kulbamda bo'lasan ertaga o'zingnikilarning oldiga jo'naysan yo'lni o'zim ko'rsatib qo'yaman ota bizni shunchalik yomon ko'rarkansiz nega meni o'limdan olib qoldingiz dedi doniyor past ovozda men tabibman do'stu dushmanning men uchun ahamiyati yo'q vazifamni ado etdim xolos tushundim faqat bir narsani so'rasam sizningcha sovetlar bosqinchi qallob ekanu toliblar yo'q har ikkovi ham birday qashqir maqsadlari boylik orttirish endi bas qil tashqariga chiq yerto'lada o'tir har daqiqada jangarilar paydo bo'lishlari mumkin sening kasofatingga men ham qolib ketmayin doniyor beixtiyor o'rnidan turdi uning boshi tegirmon toshiday og'ridi xayolida hamma narsa ayqash uyqash bo'lib ketgandi shu boisdan oyoqlarini zo'rg'a ko'tarib bosardi yerto'laga kirib o'zi uchun ajratilgan joyda yotgan askar hamma narsani unutish uchun ko'zini chirt yumib uxlamoqchi bo'ldi biroq talay muddat epini qilolmadi bir mahal qiz bolaning chinqiragan tovushi qulog'iga chalindi o'rnidan sapchib turdi da narvon zinadan yuqorilab eshikka quloq tutdi va tabibning yalinchoq ovozda pushtu tilida bir nima deyayotganini eshitdi u sergak tortib tirqishdan tashqariga boraladi nogahon zubaydani quchoqlab olib otga mindirishga urinayotgan soqol soqoltoyga ko'zi tushdi yuragi tez urib ketdi bir muddat chora topolmay qiynaldi ular meni o'limdan olib qolishdi endi mening galim kelganga o'xshaydi inimdan qimirlamasam bir umr vijdon azobida qiynalaman xayolidan o'tkazdi doniyor va eshikni g'iyqillatib da, da tashqariga chiqdi bu paytda tabib yerda cho'zilib yotar uning ko'ksidan duhlardan biri etigi bilan bosib turardi kutilmaganda yer yerto'ladan chiqib kelgan bolsheviklar askarini ko'rgan jangarilarning ikkisi ham birdan avtomatlarini doniyorga to'g'rilashib tepki ustiga barq o'n yettinchi trek magzuna og'ilxona eshigi yoniga borganda ikkilanib to'xtadi nima qilmoqchisan hay qiz deb g'udrandi o'ziga o'zi yerdan ko'zini uzmay arzimagan muammoga bardosh bera olmay o'lib ketaverasanmi ota onam ozgina kuyadi-yu, keyin meni unutadi deb qanchalar kalti o'ylaganingni bilasanmi o'zi ko'zingni kattaroq och atrofingga qara koshka ota onang seni shunchaki unutib yuborishsa yo'q ular bu g'amga dosh berolmay tiriklayin go'rga kirishadi ku bunaqasi ketmaydi sardor shilqimdan qutulishning chorasini topaman hoziroq topaman bu o'y qizning ko'ngliga dadillik berdi va ve bir bir bosib iziga qaytdi so'riga yaqinlashganda ayasiga duch keldi ona bolaning ko'zlari to'qnashdi mahzuna salgina jilmayib qo'ydi onaning ko'ngliga yorug'lik indi garchi qiziga lom mim demagan bo'lsada xayriyat ko'nganga o'xshaydi dadasini qiynagisi kelmaganda boshidan shunday bo'lishini bilardim hamsoyaning bolasiga ko'ngil bersa beribdi u armiyada ekan qaytgunicha mahzuna bolali bo'pb ketadi deya xayolidan o'tkazdi <gazası> yekirgeç, muddat, bilmai, etib, qiz esa ichkariga kirgach bir qancha muddat nima qilarini bilmay u yoqdan bu yoqqa borib keldi kutilmaganda xayoliga lop etib g'alati fikr urildi nafisa bilan birga sardorning uyiga boraman boshqa yigitni sevishimni va faqat unga tegishimni aytaman agar shunda ham ko'nishmasa qiz bola emasman juvonni kelin qilishni xohlasangiz o'zingiz bilasiz deyman deb ko'nglidan o'tkazdi o'yi o'ziga ma'qul kelib shosha pisha tashqariga chiqdi da chopqillagancha nafisaning uyiga qarab yurdi nafisa hovlida xayol surib o'tirgan ekan mafzunani ko'rishi bilan yoniga yugurib keldi negadir ko'zi jiqqa yosh edi nima bo'ldi deb so'radi mafsuna yuragi orqaga tortib nafisaning lablari titradi burnini tortib mafsunaga bir lahza termilib turdida so'ng birdan uni quchoqlab oldi akamdan xavotirdamiz dedi u mahzuna nafisani savolga tutishda davom etdi tinchlikmi biror noxush xabar keldimi enamning tushiga yomon narsalar kiribdi akam qonga belanib yotganmish qo'li oyog'i yo'q emish yordam bering enajon deb yolvoribdi magzunaning peshonasidan sovuq ter chiqib ketdi axir shunga o'xshagan tushni u ham ko'rgan edida otam ham um, ertalab uyg'onganida rangi dokatay oqarib ketgandi endi otam vayenkomatga enam folbinga ketdi biz nima qilishni bilmay o'tiribmiz akamga bir narsa bo'lsa qanday chidaymiz mahzunaning o'pkasi to'ldi nafisaga qo'shilib yig'lay boshladi faqat unsiz yig'lar ko'z yoshlari esa yuzini yuvib tushayotgandi biroq ular o'q ok otishmadi qiz bilan otasini qo'yib yuborib bir bar biriga qarab hiringlashdi so'ng tulpordagisi bir sakrab pastga tushdi ikkisi ham qurolsiz dushmanga yaqinlashib kela boshladilar doniyor ichidan zil ketdi endi tamom yana ikki uch minutdan keyin ko'kragimni soqol soqoltoylarning o'qi ok teshib o'tadi og'risa kerak kallanga balla tikan kirsa qanchalik dodlab yuborasanu temir bir tomoningdan kirib narigi tomoningdan teshib o'tsa og'rimaydimi eh doniyor bu xudoning qarg'ishiga uchragan yerda o'lish uchun shoshgan ekansanda deya xayolidan o'tkazdi u dushmanni va o'limni mag'rur kutib olish uchun ko'kragini kerib jilmaydi dushman unga yaqinlashib qolgandi yana ikki qadam tashlasa tamom keyin balki pichoqlab tashlashar u o'yini oxiriga yetkazmasdan gumburlagan ovoz eshitildi du'xlardan biri doniyorga termilib turdida gursillab quladi ikkinchi soqoltoy yashin tezligida ortiga burildi biroq tepkini bosishga ulgurmadi uni quchoqlagan ko'yi avtomatni ikki tomonidan ushlab olgan doniyor qurol bilan raqibining qovurg'alarini sindirib tashlash uchun o'ziga torta boshlagan edi dushmanning birini ov miltig'ida qulatgan tabib chol yugurib keldi va du'ning ko'ksiga xanjar sanchdi soqoltoyning og'zidan qon otilib chiqdi va ko'zi olayib oyoqlari bo'shashib sekin o'tirib qoldi boshi bir tomonga qiyshaydi na din na diyonat bor sen it emganlarda baqirdi tabib va ba, joni uzilgan dushman qorniga yana ikki uch marta tepdi bularni tezda ko'zdan yo'qotishimiz kerak dedi unga doniyor chol javob bermadi ko'zidagi yoshini yengiga artib yigirma o'ttiz qadam narida qop qora sochlari to'zg'igan ko'yi yer bilan bitta bo'lib yotgan qizining yoniga bordi cho'k tushib uning boshini ko'tardi zubaydam mening yolg'iz yodgorim mana otangning qo'li qonga botdi dedi tabib yig'lab otajon deya cholning bo'yniga osildi qiz meni kechiring otajon kechiring qizim senda gunoh bo'lsaki kechirsam to'ng'iz uzoq o'lkalarda bo'ladi deb o'ylagandim lekin men banda adashgan ekanman bizning tog' toshlarni ham allaqachon egallab olishgan ekan ular ota bolaga tikilib turgan doniyorning ichidan bir nima chirt etib uzilganday bo'ldi u qoniga belinib yotgan duxning murdasiga g'azab bilan qaradi so'ng um, uning qo'lidan ushlab kulbaning orqa tomoniga sudradi u yoqda dog' daraxtlari ko'p edi orasida butalar ham o'sardi yana ba'zi joylardagi o'tlar tizza bo'yi kelardiyu ammo allaqachon sarg'ayib bo'lgandi doniyor birinchi murdani ellik qadamcha nariga olib borib tashladi keyin ikkinchisini ham uning yoniga qo'yib keldi bu paytda tabib qo'lida belkurak ushlagancha hovli o'rtasida uni kutib turardi to'ng'iz ham ko'milishi kerak ular dedi chol doniyorning savol nazari bilan qarab turganiga javoban haq yo'lida jang qilib jon berganlar shahid hisoblanadi ammo ular shahid emas biroq ko'milishlari kerak ota gapini tugatishi bilan uyga kirib ketgan zubayda qaytib chiqdi tabib unga yuzlandi qizining paranjisini ko'rmadi uning yuzi ochiq edi qizim muslimalar bu tahlid yurishmaydi dedi chol meni qashqirlar qo'lidan ozod qilgan yigitga yuzimni ko'rsatish bilan minnatdorchilik bildirmoqchiman bas baqirdi chol bu yigit sen uchun nomahram uyga kir dedi u ko'rsatkich barmog'i bilan doniyorni ko'rsatib zubayda ikkala kafti bilan yuzini bekitdi lekin joydan qimirlamadi otaning qo'li musht bo'ldi titradi biroq qizini ortiq koyishga kuch topolmadi va belkurakka bir bir suyanib keta boshladi doniyor qiz bilan cholga qarab qo'ygach tabibning ortidan ergashdi lahat kavlandi murdalar tashlandi so'ng ularning ustidan tuproq tortildi ish yakunlandi bungacha na choldan na doniyordan sado chiqdi ikkisi ham lom mim demay ishladi so'ng usti boshini qoqishdi zaminimizda qabr kavlanmagan joyning o'zi qolmadi deya boshini sarak sarak qildi tabib toza bir joyga ko'milish nasib etarmikin doniyor uning nima demoqchiligini anglasa ham ko'ngliga taskin beruvchi biron og'iz so'z aytmadi to'g'rirog'i aytolmadi no'noqligidan o'zi uyalib ketdi ular boshini ham qilgancha hovliga qaytib kelishdi tavba odam o'ldirish chumchuq so'yishdek bo'lib qolibdi mana ikkisini o'ldirdik oborib ko'mib tashladik na janozasini o'qidik na yuvib taradik shunday sudrab obordiku ko'mib tashladik olam guliston endi o'tiribmiz hech narsa bo'lmaganday vaholanki <laughs> gunohlar <laughs> ichida eng og'iriga qo'l urdik qancha vaqtdan beri qon to'kilayotgan odam qadri yer bilan yakson bo'lgan zaminda yashayotgan bo'lsamda birovning burnini qonatmagan edim tabib birdan jimib qoldi so'ng kulbaning devoriga beholgina suyandi uydan zubayda chiqib keldi bir muddat otasiga termilib turgandan keyin padarining yoniga kelib o'tirdi qizim agar <laughs> akalaring tirik bo'lganda seni bu ahvolga solib qo'yishmasdi ko'z qorachig'iday asrashardi men qaribman bundan buyon <laughs> seni qo'riqlashga <laughs> chog'im kelmaydimi deb qo'rqaman dedi chol ajin bosgan peshonasini silab otajon men o'lishim kerak shunda qayg'ungiz ozayadi deya ko'ziga yosh <laughs> oldi zubayda mening yolg'izgina zurriyotimsan bu gapni boshqa og'zingga olma qandoq qilaylik taqdirimizga shu kunlar bitilgan ekanda bir munosib odam chiqsa edi turmushga berardim shu bilan bu yerdan bosh olib tarki dunyo qilardim agar ruxsat bersangiz dedi ota bilan qizning yoniga yaqinlashgan doniyor men qizingizni himoya qilsam chol doniyorga yuzlandi yuzida achchiq kulgi paydo bo'ldi sen musulmonchilikni unutgan musulmonsan dedi lablari titrab qizimni ishonib topshirolmayman menga uni xotinlikka bering demayapman agar biznikilar orasida yashasa xavfsiz bo'ladi birov xafa qilmaydi zubayda ajablanib qarshisidagi yigitga tikilib turardi u doniyordan butunlay boshqa gapni kutgandi bundan buyon musulmonchilik qilaman yurtimga borganimdan keyin ham amalimdan qaytmayman qizingizni menga nikohlab bering deganida zubaydaning boshi osmonga yetardi axir u bu xushbichim istarali yigitni bir ko'rishdayoq sevib qolgan edi uning o'zbekligini bilganida esa shodligi ikki hissa ortdi endi bu askar yigit butunlay boshqa gapni aytib turibdi qanchadan qancha erkaklar uning uchun jon berishga tayyor edilar otasining so'zlariga qaraganda zubayda hali chaqaloqligidayoq shahzodaga atalgan ekan shohning o'zi shu qizingni mening kenja o'g'limga berasan degan biroq u paytlar kuni kelib afg'oniston urush o'chog'iga aylanishini hech kim bilmagan bu gapni qaytib og'zingga olma mening qizim kofirlar orasida yashamaydi endi biz bu yerni tark etamiz sen ham o'zingnikilar yoniga bor hoziroq bizning ketishimizni kutma dedi chol va o'rnidan turdi doniyor karaxt ahvolga tushib qolgandi u ketishni ham ketmaslikni ham bilmasdi uni chol bilan qizga qandaydir ko'rinmas rishta bog'lab qo'ygandi ana shu mahal tog' tomonda daraxtlar orasida gumburlagan ovoz eshitildi hamma birdan shu tomonga qaradi hayvonlardan birontasi minaga duch kelgan bo'lsa kerak dedi tabib beparvo va kulbasiga kirib ketdi zubayda chachvonini ko'tarib yigitga qaradi unga tabiat shunday go'zallik ato etgan ediki qizga ko'zi tushgan doniyorning hushi tag'in boshidan uchdi o'zingni qo'lga ol askar seni magzuna ko'zi to'rt bo'lib kutyapti unga xiyonat qilolmaysan ket cholning aytganini qilib ertaroq bu yerdan ket bo'lmasa komandirlar uyingga qora xat jo'natib yuborishadi undan keyin sevgan qizing tugul ota onangdan ham ayrilib qolishing hech gap emas mening o'lganimni eshitishsa ular chidab turolmaydi xayolidan o'tkazdi doniyor xayr otangiz haq mendan rozi bo'linglar deya jilmaydi qizning lablari bilinar bilinmas titradi otamning pokistonga borishni rejalashtirganiga ancha vaqt bo'ldi dedi u past shirali ovozda lekin dovondan oshib o'tishga madori yetmaydi lozim ko'rsangiz otamning haydaganini ko'nglingizga olmay ko'mak bersangiz bo'lmasamchi tabib meni o'limdan olib qoldi men qarzdorman lekin qarzdor bo'lganingiz uchun yordamlashmoqchi bo'lsangiz avvora bo'lmay qo'ya qoling deya qiz shartta ortiga burilib ketdi tabib doniyorning hali ham ketmaganidan jahli chiqqan esa-da o'zlari bilan ketishiga ham monelik qilmadi uning ortida turgan zubayda bo'lsa chachvonini biroz ko'tarib jilmayib qo'ydi yo'l og'ir edi garchi tog'ni butunlay dov daraxtlar qoplagan esada mayda toshlar yurishni qiyinlashtirardi buning ustiga balandlaganing sayin qiyalik tikrayib ketayotgandi oldinda doniyor undan keyin chol orqada esa zubayda ketib borardi boshida bilinmagan bo'lsada keyinchalik jarohat lo'qqillab doniyorga o'zining borligini eslatib turardi shu bois goh gohida u yarasi ustiga qo'lini qo'yar to'xtab tin olardi yoshi bir joyga borib qolgan chol allaqachon hansirab qolgan oyog'ini zo'rg'a ko'tarib bosardi ularning har ikkisidan ham zubayda xavotir edi shuning uchun tez tez to'xtashni taklif qilardi shoshma dedi bir mahal tabib doniyorga yarangni boshqatdan bog'lamasang qiynalib qolasan unchalik og'rimayapti faqat o'zim bilaman yerga ko'ksingni berib yotginda yarangni och doniyor noiloj uning aytganini bajardi zero u zubaydaning ko'zi oldida ojizligini sezdirmaslikni istayotgandi uning jarohati ochilib qon sizib chiqa boshlagan ekan tabib boshini sarak sarak qildi keyin qopidan malham olib yaraning ustiga sepib qaytadan bog'lab qo'ydi bu yog'iga ya sen borolmaysan zo'riqibsan yana ozgina shunaqa yuradigan bo'lsang mening ham qo'limdan hech narsa kelmay qoladi unda faqat o'zingnikilar yordam berishi şey mumkin dedi chol doniyorga tikilib askar yigit tog' tepasiga ko'z tashladi ko'pi bilan yuz ellik ikki yuz qadamcha qolibdi undan keyin pastlikka inishga to'g'ri keladi shu tog'dan oshib o'tishga kuchim yetadi dedi u tabibga yuzlanib ixtiyoring men ogohlantirdim endi yuramiz yo'qsa kechgacha g'orga yetib bor olmaymiz chol qanaqangi g'orni nazarda tutganini doniyor tugul zubayda ham bilmasdi qiz otasi bilan bu atrofni rosa kezib chiqqan deyarli hamma joyni yaxshi bilardi biroq g'or ham borligidan bexabar ekan shuning uchun otasiga savol nazari bilan qaradi tabib izoh bermadi yo'lboshchilikka o'zi o'tdi o'n sakkizinchi trek cholning muolajasidan keyin og'riq ancha susaydi doniyor bemalol cholning orqasidan ergashib ketaverdi eng yuqoriga chiqilgach ular soylikka enishdi chiqishdan ko'ra tushish mashaqqatliroq edi har qadam bosganda mayda toshlar ustida oyoq sirpanib yiqilib tushish hech gap emasdi soyga amallab tushib olgan uch yo'lovchi biroz hordiq chiqarish shuningdek tamaddiq qilish uchun to'xtadi doniyor tosh ustiga cho'zildi badani shunaqangi orom oldiki ko'zi yumilib ketdi u hatto ovqatlanishni ham istamadi bundan buyog'iga ya yurish yanayam og'irlashadi dedi tabib o'ziga o'zi gapirayotganday bir qultum suv ichib qo'yarkan har qadamda toliblarga duch kelishimiz mumkin agar ular paydo bo'lishmasa balsha ko'ziga tushib qolishing mumkin ikkovi ham bo'lmagan taqdirda yerga ko'milgan bombalar xavf soladi agar uchoviga ham birdan uchrasang bormi otajon xudo asraydi u har doim biz tomonda bo'lib kelganku shu safar ham yolg'izlatib qo'ymas dedi zubayda otasining ko'nglini ko'tarish maqsadida ha Alloh doim yonimizda bo'ladi lekin ehtiyotkorlik ziyon qilmaydi askarning hamrohlik qilayotgani esa xatarni ikki marta ko'paytiradi u endi orqasiga qaytadi doniyor o'rindan turib o'tirdi. meni qanchalik yomon ko'rayotganingizni sezib turibman lekin o'sha g'orgacha birga boraman so'ng izimga qaytaman dedi jiddiy ohangda u yerdan ortingga qaytolmaysan to'siqlar shunaqangi ko'pki biz bilan ketishingga to'g'ri kelib qoladi endi gap so'zni yig'ishtiraylik ertaroq tamaddi qilishimiz kerak tabib mo'jazgina dasturxon ustidagi bir bo'lak yaxna go'shtni olib og'ziga soldi doniyor esa non tishladi shu payt uning qulog'iga qandaydir ingroq tovush eshitildi u luqma chaynashdan to'xtab ovoz kelgan tomonga qulog'ini ding qildi nazarida kimdir yig'layotgan yoki azablanayotganga o'xshardi sizlar o'tirib turinglar men darrov qaytaman dedi u chol bilan qizga borma dedi unga tabib joningni xatarga qo'yib nima qilasan mening qayoqqa ketayotganimni qayerdan bildingiz so'radi doniyor hayron bo'lib o'zingniklarning yoniga yetib ol tez qaytaman deb doniyor daraxtzor oralab ketdi u juda sekinlik bilan yurar har qadam bosganida to'xtab ovoz kelayotgan tomonga quloq tutardi borgan sari ingrash yaqqolroq eshitila boshladi u to'xtadi chunki endi qulog'iga kimlarningdir gaplashayotgani şey ham chalingan edi notanish so'zlar demak ular duxlar xayolidan o'tkazdi doniyor va yanada ehtiyotkorlik bilan ildamladi saldan keyin daraxtlar siyraklashdi doniyor enkayib shu holda ildamladi birozdan keyin esa dahshatli manzaraga ko'zi tushdi chinorni eslatadigan ulkan daraxt shohida uch askarni qo'lidan osib qo'yishgandi ulardan beriroqda esa o'n chog'li duh davra qurib o'tirardi doniyor darrov chars hidini sezdi it yovuzlikning so'nggi bosqichiga chiqish uchun tayyorgarlik ko'ryapsizlarmi xayolidan o'tkazdi u va yerga yotgancha emaklab osilganlarga yaqinlasha boshladi duxlar nafaqat chekishar balki ovqatlanishayotgan ham edi shuning uchun ham bor yo'g'i o'n qadamcha naridan emaklab o'tgan askarni ko'rmay qolishdi doniyor osilganlarga yetishiga ozgina qolganida to'xtadi va sinchkovlik bilan ularga termildi afti qonga belanib boshi egilib qolganlar orasida bittasi alisherga judayam o'xshab ketdi birdan yuragi shuv etdi bo'lishi mumkin emas qanday qilib u bu yerda paydo bo'ladi qanday qo'lga tushib qoladi bir lahzagina karaxtlangan yigit darrov o'zini qo'lga oldida ozgina ko'tarilib duxlarga ko'z tashladi hali hamon ular o'zlarining tillarida bir nimalar deb so'zlashgancha ovqatlanish chekish bilan ovora edilar bundan biroz dadillangan yigit qaddini biroz rostlab daraxt ortiga o'tdi avvaliga osilganlarning ipini yechib tashlamoqchi ularni qutqargach birgalashib qochmoqchi edi lekin o'ylab qarasa befoyda ekan chunki askarlarning qo'llari yechilgani bilan ular qocha olmasdilar chunki uchalasi ham hushidan ketgandi doniyor nima qilishini bilmay daraxtga suyanib turib qoldi shu payt qulog'iga shitirlagan tovush eshitildi yu hushyor tortib engashdi so'ng yerga yotdi va sal naridan boshlanadigan tog' pastidagi ulkan tosh yoniga bordi shitirlagan tovush ayni shu yoqdan eshitilayotgandi u sekin qaddini rostlab avval tamaddi qilayotganlarga ko'z tashlab oldi so'ng e'tiborini tortgan tovushning egasi kimligini bilish uchun toshning yonidan o'tib balandladi nogahon kichkina buta tagida qancha yotib uxlayotgan gavdaga ko'zi tushdi yerga ko'ksini bergancha emaklab uning yoniga bordi soqoli ko'ksiga tushgan duh qurigan o't ustida avtomatini quchoqlagancha xuddi o'z uyida yotganday uxlayotgan edi doniyor qo'liga tosh olib joni boricha dushmanning ikki qoshi o'rtasiga urdi uxlayotgan soqoltoy qaytib uyg'onmaydigan bo'lib birdan narigi dunyoga ravona bo'ldi qoshlarining orasidagi ko'rsatkich barmoq bo'yi keladigan yoriqdan qon sizib chiqdi doniyorning bir tuki qilt etmadi duxning avtomatini tortib olganidan keyin shalvarining qo'njiga ilingan granatalarni ham o'zlashtirdi endi u yaxshigina qurollangan agar tezlikda harakat qilsa chart chekish bilan ovora bo'lgan dushmanning birontasini ham sog' qoldirmay qirib tashlashi mumkin edi doniyor davra qurgan duxlar yoniga ya yaqin bordi granatalardan birini portlatishga tayyorladi so'ng sekin o'rnidan turdiyu matohni uloqtirib o'zini yana yerga tashladi ammo kutilgan gumbirlash sodir bo'lmadi buning o'rniga duxlar ariday qo'zg'alishdi xuddi ana shu mahal granata yorildi duxlardan bittasigina o'zini olib qochishga ulgurdi qolganlarning esa badani ilma teshik bo'lib ketdi doniyor boshini ko'tardi avtomatning zatvorini tortdi xuddi shu mahal qochib ketayotgan dushmanga ko'zi tushdi otgan o'qlarning hammasi zoya ketdi chunki shoshganidan mo'ljalni aniq ololmagan va bir necha marta umbaloq oshgan dushman daraxt ortiga o'tib bekinishga ulgurgan edi vaziyat yanada qaltislashgandi chunki dushman yashiringan joydan turib qo'llaridan osilgan askarlarni bemalol otib tashlashi mumkin edida shu mahal miltiq ovozi eshitildi doniyor duhning gavdasi boshqa tomonga ag'anaganini aniq ko'rdi rahmat uchinchi marta ko'nglidan o'tkazdi u va xizmatdoshlarining yoniga yuvurdi ulardan biri haqiqatan ham alisher bo'lib chiqdi uning basharasiga qarab bo'lmasdi burni mushtimday shishib ketgan ko'zi ko'rinmasdi do'stim tirikmisan dedi ko'zidan yosh chiqib ketgan doniyor tirikmande o'lmaganmanda iltimos alisher ingradi xudoga shukur joning omon ekan hali ko'p yashaysan birgalashib yurtga qaytamiz deya doniyor shosha pisha oshnasining qo'llarini arqondan ozod etdi so'ngra boshqalarini ham qutqardi bu paytda chol bilan uning qizi ham yetib kelishgan edi ota tabibsiz yordam berishingiz kerak dedi doniyor umid bilan cholga tikilib bo'lmasa bular o'lib qolishadi iltimos tabib osmonga qarab yotgan askarlarning qovoqlarini birma bir ko'tarib ko'zlariga qarab chiqdi xavotir olma haydamay uchalasi ham o'ziga keladi deb tabib nigohini zubaydaga qaratdi qizim suvingdan ber otajon qolib ketdi suvimiz o'zim olib kelaman deb doniyor o'rnidan sapchib turdi oradan bir osh damlagulik vaqt o'tib hushidan ketib yotganlar o'ziga keldi voy boshim dedi hammadan avval alisher xudoga shukur ana o'ziga kelyapti deya jilmaydi doniyor va do'stining boshini sekin ko'tardi men qayerdaman so'radi alisher xirillagan ovozda hammasi yaxshi oshna hozir polkga ketamiz alisher o'rnidan turib o'tirar ekan hayron bo'lib doniyorga yuzlandi sen qayerdan kelib qolding dedi qizarib ketgan ko'zlarini zo'rg'a ochib doniyor uni mahkam quchoqladi osmondan tushdim jo'ra osmondan dedi quvonchi ichiga ge sig'magan yigit oradan biroz vaqt o'tib qolganlar ham o'ziga keldi shunda doniyor ham tanidi tushunmadim mahmad o'zingmisan qayerdan kelding qayerdan rotaga bor o'sha yerda yaxshilab haqingni berib keyin qayerdan kelganimni aytaman kelishdik deb doniyor uni ham mahkam bag'riga bosdi shu payt tabib gurs etib yerga quladi kutilmaganda og'riq zo'ridan ingrab yubordi uning yelkasini o'q teshib o'tgan edi otajon deb baqirib yuborgan zubayda o'zini padarining ustiga tashladi doniyor avtomatining zatvorini tortib asta o'rnidan turdi va o'q kelgan tomonga qaradi daraxtga suyanib turgan soqol soqoltoyga ko'zi tushdi shu zahoti tepkini bosdi avtomat bir daqiqacha tinimsiz tarrillab turdi o'q uzgan duxning badani ilma teshik şey bo'lib ketdi aslida soqoltoyni avval tabib otib tashlagan biroq o'lmay qolgandi e'tibordan chetda qolganidan foydalanib daraxtga suyanib o'rnidan turgan so'ng tabibning ko'ksini mo'ljallab nishonga olgandi biroq qo'li qaltirab otgan o'qi cholning qo'liga tegdi keyingi safar doniyorni nishonga olishi peshonasidan darcha ochib qo'yishi mumkin edi biroq jarohat tepkini bosishga yo'l qo'ymadi natijada ko'ksiga besh oltita temir parchasi kelib sanchildi doniyor soqoltoyning tepasiga yugurib bordi va uning qonga belanib yotganini ko'rdi shunda esida uning tirik yoki o'likligini bilish maqsadida bo'yin tomiriga barmog'ini bosdi duhning yuragi urushdan to'xtagan edi u iziga qaytib keldi negadir biqini zirqirab og'riy boshladi qo'lini jarohatining ustiga qo'yib sekin o'tirdi senga nima bo'ldi dedi alisher doniyorning yuzidagi o'zgarishni ko'rishi bilan arzimagan narsa o'tib ketadi sal yaram bor edi javob qildi doniyor va tabibga yuzlandi o'zingiz aytib turing qanaqa dori qo'yaylik jarohatingizga dedi belidagi og'riq jon can jonidan o'tib ketayotgan esada o'q suyagimga qadalgan doktorlarning xizmatiga muhtojman dedi hansirab nafas olayotgan chol lekin menikidan ham o'zingning ahvoling og'ir bunaqa yaralanishdan keyin to'la sog'ayib ketmaguncha o'rindan turmay yotish kerak edi sen bo'lsang nima ishlar qilmading o'rtoqlaring kaltaklangan kal go'shtlari ezilgan u ko'zini yumdi labi quruqshab ketgani bois gapirishga qiynaldi zubayda qo'rqib ketdi nozik uzun oppoq titroq barmoqlari bilan otasining yuzini silardi zubayda qizim qopda og'riq qoldiradigan malham bor sen bilasan shishachada o'shani olib kel dedi biroz o'ziga kelgan tabib ho'p otajon hozir olib kelaman deya qiz o'rnidan darrov turdi turish asnosida yuzini bekitib turgan chachvoni ko'tarilib ketib hammaning ko'zi unga tushdi bay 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 dedi mahmatashivili boshini sarak sarak qilib ota uning ovozini eshitishi bilan qo'llarini mufht qildi ko'zlari o'qraydi o'zingni bos mahmad hozir hazillashadigan payt emas dedi alisher o'qrayib undan ko'ra shu atrofni qidirib ko'r flyagalarimiz yotgan bo'lishi kerak doniyorning rangi oqarib ketyapti yarasiga yara aroq quyamiz keyin polkka tezda yetkazish kerak uni mahmatashvili unga itoat etib o'rnidan da daraxt tog' tosh atroflarini aylanib alisher aytgan idishni qidirdi topdi bittasi qoyatosh ostidan o'sib chiqqan o't o'lan orasida yotgan ekan shosha pisha ko'tarib keldi bu paytda doniyorning boshi aylanayotgani bois uzala tushib yotib olgandi vadim uning ko'ylagini yechdi undan so'ng yara ustidan bog'langan laptani olib tashladi jarohat joyi ilvirab qolgan yana qon sizib chiqayotgan edi u sheriklarga qarab boshini sarak sarak qildi alisherning hushi boshidan uchdi mahmatashiviiing qo'lidagi idishni olib ichidagi suyuqlikni yaraning ustidan quydi doniyorning afti bujmaydi achitvordi dedi o'zbekchilab yaxshi dedi yotgan joyida tabib tering hali sezayapti alisher vadimni qizning orqasidan yubor deb do'stiga yuzlandi doniyor tabibning qopi ancha narida borib kelish xavfli yaxshi hozir borib keladi deb alisher vadimga yuzlandi oshna tez yugur qizning bir o'zi ketdi bu yerlar xavfli har narsa bo'lishi mumkin gap yo'q deya vadim zubaydaning ortidan ildamladi shu ahvolingda qanday qilib bizni qutqarding dedi alisher doniyorning jarohati ustiga lattini avaylabgina qo'yar ekan o'zim ham bilmayman xudo qo'lladi xudo qo'llamasa sizlarga qo'shilib o'lib ketardim hech nimani o'ylamadim omadim keldi alisher ko'zim ko'zim tinib ketyapti ena ena mahzuna u boshqa gapirolmadi hushidan ketdi uning ichki terisini tikib qo'ygandim tezroq doktorga ko'rsatmasanglar u o'ladi unga yugurish tugul yurish ham emasdi deya achinish bilan doniyorga tikildi tabib o'n to'qqizinchi trek mahzuna ko'z yoshlarini artib ketishga chog'landi shu payt darvozadan doniyorning tog'asi sirojiddin aka opasini mashinasida olib keldi ayolning rangi dokaday oqarib ketgan tinimsiz qaltirardi tog'asi onasini mashinadan tushirayotganiga ko'zi tushgan nafisa enajon ena, ena! deb baqirib moskvichning yoniga yugurib bordi opa shu folbinni ham gapiga ishonasizmi derdi g'anishar aka qallob u odamlarni aldab pulini oladi ko'nglim sezuvdi ham kirib chiqdi bolam bechora folbin to'g'ri aytdi ukajon jiyaning qop qorong'i bir joyda o'zini bilmay yotibdi sen tog'a bo'lib olib kelolmaysanmi deb boshini sarak sarak qilib ko'zidan duv duv yosh to'kdi ayol ena enajon deb nafisa onasini mahkam quchoqladi uning ham yoshlari yuzini yuvardi tirik devdiku kasal bo'lgandir darrov tuzalib ketadi ena mana ko'rasiz bolam bilmadimda bolam folbin aytdi o'g'lingizning omon qolishini xudo biladi dedi sirojiddin aka tutaqib ketdi opa hammaniyam umri xudoga bog'liq onangni emgurning gapiga kirib qiyomat qoyim qilmoqchimisiz nima qilay dodimni kimga aytay deya izillab tebrana boshladi zebaya yuring uyga kiring dedi ukasi mahzuna qotib qolgan go'yo tush ko'rayotganga o'xshardi hozir uyg'onamanu ayanchli voqealarning bari pardaning naryog'ida qolib ketadi ko'rganlarimning hammasini borib suvga aytaman ariqda loyqalanib oqayotgan suvga shu bilan tamom yengil tortaman ta qiz birdan cho'chib tushdi garangsib atrofiga boqdi u bilan hech kimning ishi yo'q bu yerdagilarning dardi o'ziga yetarli mahsuna bitta bitta bosib ko'cha tomonga yurdi qishloqda allaqachon doniyor afg'onda o'libdi otasi voyenkomatga ketibdi o'likni bugun kechasi termizga olib kelisharmish egamberdi aka voyenkomatdagilar bilan birga o'g'lining murdasini olib kelarmish degan vahimali gaplar tarqab ketgandi mahsuna ko'chaga chiqqach oq ro'mol o'ragan ikki ayolga duch keldi ayollar uni egamberdi akanikidan chiqayotganini ko'rishgandi mahzuna tinchlikmikan nima bo'pti doniyor sho'rlikni qachon olib kelisharkan deya so'rashdi biroq qiz javob beradigan ahvolda emasdi ularning yonidan indamay ko'zi bilan yer chizib o'tib ketdi ayollar bir biriga sirli qarab qo'yishdi mahzuna biroz yurgach ikkita do'ppi kiygan erkakka duch keldi erkaklar qizga so'z qotishmadi doniyorning uzoqroq qarindoshi bo'lgan bu kishilar qayg'uxonaga tezroq yetish uchun ildam odimlab borishardi magzunalarning uyiga ham allaqachon shum xabar yetib kelgan ekan ona hovlida besaram jon kezib yurardi zero kuni kecha u qizining qo'lida urushda o'lgan askarning suratini ko'rgan shu boisdan bezovtalanib qolgandi qizining tashvishli holda kirib kelganini ko'rib yoniga yugurib bordi qayerdan kelyapsan deb so'radi ovozini bir parda ko'tarib qiz yurishdan to'xtadi ko'zidan duv duv yosh oqa boshladi nega buncha ranging yoqarib ketgan dedi ayol o'tkir nigohini unga qadab mahzuna olmadi lablari tinimsiz titray boshladi to'xtasun opa unga ichi achib ketdi uning ham ko'ksidan bir nima otilib chiqib tomog'iga tiqildi sekin bir bir qadam bosib keldida qizini quchoqladi aya aya deya oldi mahzuna arang qo'y qizim nima qilasan endi bechoraning peshonasida bor ekanda otang ham afsuslandi yaxshi bola edi dedi lekin sen uydan hech qayerga qimirlama hech kimga hech nima dema undan boshqa yigit qurib ketmagan birovga tegasan ketasan shu bilan esingdan chiqadi aya nimalar deyapsiz kim sizga doniyor akamni o'ldi dedi hali hech gap bo'lgani yo'q nimaga buncha yomon niyat qilyapsiz qishloq bir nimani bilmasa gapirmaydi yo doniyor bilan oralaringda boshqa gaplar ham bo'lganmi mahzuna ayasining nima demoqchiligini darrov angladi tushundi tushungani barobarida gumburlab portlab ketay dedi ko'zlari beixtiyor kattarib yuzlari ham qip qizil bo'ldi qizining rang ro'yiga qaragan to'xtasun opa qo'rqib ketdi voy o'lmasam dedi ko'zini ola kula qilib hali sen shumqadam bizning yuzimizni yerga qaratib ye aya hech narsa bo'lmagan deb ko'zlarini chaqshaytardi qiz kallangizga nima kelsa gapiraverasizmi shuncha yildan beri yoningizda yuraman bilmaysizmi meni qanaqasiz ha o'zi aya nimaga meni qiynayverasiz shu payt erkak kishining tomoq qirgani eshitildi ona bola baravariga og'ilxona tomonga o'girildi qo'lida panshaqa tutgan mo'min aka turardi onaning ham qizning ham yuragi tovoniga tushib ketdi mafzunaning otasi qo'lidagi panshaxani bir chetga otib yuborib kiyimlariga yuqqan chang chungni qoqdi keyin bir bir bosib ona bolaga yaqinlasha boshladi uning avzoyi buzuq edi otam hamma gapni eshitganmikan deb o'yladi mahzuna yuragi uvishib mo'min aka ularga yaqin kelganida xo'mrayib kampirga yuzlandi kampir dedi u do'rillagan ovozda tahoratga suv tayyorla taziyaga o'tib kelaman ha hozir to'xtasun opa pildirab oshxona tarafga ketdi mahzuna esa yuragini hovuchlab so'ri tomon tamam yo'l oldi uning ortidan kuzatib qolgan mo'min aka tishlarini g'ijirlatdi onangni emgur kambir o'zing tarbiya ko'rmagansan qizingniyam o'zingga o'xshatib qo'yibsan yaxshilab haqini bermasam bo'lmaydiganga o'xshaydi bu ahvolda bular meni tiriklayin go'rga tiqadi qishloqda bosh ko'tarolmay qolaman enangnimgurlarning og'izlaridan chiqayotgan gapni qara xayolidan o'tkazdi u tahorat olib choponini kiyib ko'chaga chiqayotgan mahal xotiniga qizingdan xabardor bo'lib tur men darrov kelaman qiliq <Krıq> chiqarib yurmasin tag'in agar bir gap bo'lsa onangni uchqo'rg'ondan ko'rsataman dedi magzuna deraza pardasini ozgina ochib tashqariga qarab turardi u otasining nima deganini eshitmadi nega bunaqa odamlar hali hech narsadan xabari yo'qku bu ahvolda doniyor akamning enasini ajalidan besh kun burun o'ldirishadiku ey xudo o'zing bularning sharmandasini chiqar doniyor akam haqida xushxabar bergin xayolidan o'tkazdi u otasi ketgach ayasi uning xonasi eshigini qiya ochib bu yoqqa chiq dedi so'ng darrov yopib qo'ydi otam bir nima deb ketganga o'xshaydi bo'lmasa enam darrov meni yo'qlab qolmasdi deya ko'nglidan o'tkazgan qiz ayasining buyrug'iga itoat etib hovliga chiqdi to'xtasun opa uzoqlab ketmagan ekan ayvonda ko'cha tarafga qarab turar o'zicha bir nimalarni o'ylardi ha ya nima deysiz so'radi mahzuna qizim biznikiga ham odamlar kelib qolishi mumkin brigadir o'lik kelguncha taziyaga kelganlarni hamsoyalarnikiga aya qanaqangi o'lik nimalar deyapsiz hech narsadan hech narsa yo'q butun boshli odamni oldiga chiqaraverasizlarmi nimaga baqirasan ah sen qiz butun qishloq ahmoqmidi senga bir nimani bilgandirki egamberdi akanikiga borayotgandir Mushtay boshing bilan aql o'rgatasan darrov hovliga suv sepib supur axlatlarni tomorqaga tashla. yana avvalgiday bir joyga to'plab qo'yma aya agar doniyor akamni o'ldiga chiqarib go'rdan chiqqan akangmi u sening hey beting qursin sening yana bir marta og'zingdan shunaqa gap chiqadigan bo'lsa o'zim seni qo'llarim bilan lahatga tiqaman sharmanda magzuna damini ichiga yutdi nima deyishini ham bilmasdi u shuning uchun labini tishladi bo'l tez baqirdi dayasi qoshlarini chimirib magzuna alamu g'azab bilan hovlini supurdi o'ziyam supurgini yerga shunaqangi qattiq bosardiki tolalari sinib qizning orqasida qolardi kechga borib mahsunalarnikiga ta'ziyachilar emas qo'shni qishloqdan sovchilar kelishdi bir ayol bir erkak mo'min aka so'rida edi endi ovqatini yeb bo'lib qo'lini sochiqqa artayotgandi ko'cha tarafdan kelayotgan er xotinga ko'zi tushib yuzida tabassum paydo bo'ldi e kelsinlar kelsinlar deb o'rnidan turib kelganlar istiqboliga yurdi mahsuna bir ayasiga bir otasiga qaradi va shartta o'rnidan turib tez tez yurgancha uyga kirib ketdi otni ko'chada qoldirmay to'g'ri hovligacha haydab kelavermaysizmi shermadboy dedi mo'min aka qo'shni qishloqlik oshnasi bilan quchoqlashib ekan qorni qappaygan semizligidan har qadamda hansirab nafas oladigan tepakal kishi yoyilib kuldi va yonidagi ayoliga ishora qilib kampir qo'ymadi dedi oshnasiga hovli supurilgan bo'lsa to'zitmang deydi xotin zo'r bo'lgandan keyin mana shunday piyoda qolarkansan uning gapiga terisi suyagiga yopishgan iyagi bir qarich keladigan ko'k ko'zli qirra burun ayoli ham miriqib kuldi ko'rdingizmi aka dedi u hiringlab bu oshnangiz har doim meni o'rtaga qo'yadida osongina qutulib ketadi to'xtasun opa unga ko'zi tushishi bilan ko'ngliga noxush o'y o'raladi voy o'lmasam qizim kelib kelib mana shu yalmog'izga kelin bo'ladimi degan xayolda labini tishlab qo'ydi so'ng zo'rma zo'raki jilmayib sovchilikka kelgan ayol bilan ko'rishish uchun unga peshvoz yurdi oshnam to'g'ri aytyapti bu erkak zoti qarigach xotinning qo'lida o'yinchoq bo'larkan chunki xotinning bolalari katta bo'lib qolganda qani g'iring deb ko'rchi uning gapi sovchilarga nasha qildi er xotin baravariga xoxolab kulishdi sovchilar avvaldan hozirlab qo'yilgan ko'ndalang uyga kirishdi mahsuna butunlay halovatini yo'qotgan edi xonasida tinimsiz u yoqdan bu yoqqa borib kelib yurdi necha martalab kitobi orasidan sevgilisining suratini olib unga tikildi bo'lishi mumkinmas bo'lishi mumkinmas siz tiriksiz qaytib kelishingiz aniq siz meni qutqarasiz hali ikkalamiz shaharda birga o'qiymiz oqshomlari sayilgohlarda birga qo'l ushlashib yuramiz men uyalmayman jon jon deb qo'limni sizga tutaman xo'pmi faqat tirik qayting iltimos yo'q demang men sizga rozi bo'ldimku bir martagina gaplashganingizdayoq rozi bo'ldimku doniyor aka endi meni ham kuydirmang siz uchun hamma narsaga tayyorman sen bilan birga o'qimayman kechalari birga aylanmayman boshqa birovga uylanaman desangiz ham roziman faqat tirik keling hech bo'lmaganda yuzingizga to'yib olayin deya pichirlab surati jilmayib turgan askarning yuzini siladi ko'z yoshi rasmdagi yigitning yuziga tushdi endi mahzuna emas doniyor yig'layotganga o'xshardi qiz suratni bag'riga bosib derazaga yaqinlashdi va uni lang ochib yubordi yuziga muzday shabada urildi ruhi yengil tortganday bo'ldi u chuqur chuqur nafas olarkan deraza chetiga o'tirib iyagiga qo'lini tiradi tashqari zim ziyo chigirtkalarning biri qo'yib biri sayrardi uzoq uzoqlardan itlarning hurushi eshitilardi mahzuna shularga mahliyo bo'ldi bir nuqtaga termilgancha qotib qoldi shu mahalda uning yoniga bir qora sharpa yaqinlashib kelayotgan edi shirin xayol og'ushiga berilgan qiz uning qadam tovushlarini eshitmadi mahzunaxon dedi sharpa yaqin kelib qiz cho'chib o'zini orqaga oldi mahzunaxon men keldim kimsiz dedi qiz cho'chib men sardorman sizning bo'lajak yoringiz sardor deya sharpaning gapini takrorladi jahli chiqqan mavzuna nega keldingiz sabrim tugadi go'zalim otam bilan enam qaytib borgunlaricha chidolmadim sizning ishqingizda kuyib ketdim yo'qoling qaytib ko'zimga ko'rinmang nega bo'lajak eringizni ne haydaysiz buning o'rniga qanaqa bo'lajak erim hech qachon men sizga tegmayman ota enalarimiz kelishib qo'yishgan ularning rayini qaytarolmassiz men butunlay boshqa yigitni sevaman tushundingizmi sevaman uning uchun jonimni ham berishga tayyorman u siz kabi o'g'riga o'xshab kelmaydi uning yoniga o'zim boraman mana uning rasmi deb mahzuna bag'ridagi suratni sardorga ko'rsatdi yor ishqida kelgan yigit rasmdagi kim ekanligini ko'rolmadi shu bois qo'lini cho'zib kim ekan bu olifta dedi qo'lingizni cho'zmang baribir bermayman siz bunga loyiq emassiz hozir armiyada qaytganda qiliqlaringizning hammasini aytib beraman ana undan keyin ko'ramiz mardligingizni kim ekan u lekin kim bo'lsa ham jag'ini sakkizga bo'lib qo'yaman qo'lingizdan kelarmikan kelgandachi deya g'udaydi sardor hali doniyor akamga kuchim yetadi deb o'ylaysizmi kim doniyor adashmasam uni afg'onda o'ldi deyishdi shekilli ey mahzuna tiriklar haqida gaplashaylik nima qilamiz oraga o'liklarni aralashtirib it yaramas yo'qol ko'zimdan enang bilan otangga ham ayt tez yo'qolsin bizning uydan hoy qiz o'zingdan ketma shuncha yerga urding chidadim lekin bundan buyog'iga o'zimga javob bermayman menga tegmasliging mumkin lekin boshqaga ham tegmaysan avval bir ishni qilaman keyin bo'g'ib o'ldiraman tushundingmi deya deraza yoniga yaqinlashdi sharpa magzuna joyidan qimirlamadi nafrat to'la nigohini endi yuzi aniq tiniq ko'rinayotgan sardorga qaratib turaverdi tushundingmi takror so'radi sharpa o'qrayib judayam qo'rqitib yubording bu gaplaringdan keyin ham erkakman deb yuribsanmi nima deb sardor deraza rahini ushladi va bir sakrab uyga kirdi so'ng qizga yanada yaqinlashdi uning ko'zi ehtirosga limmalum edi u oniy lahzalarda qizning haqoratini unutgan ko'nglida boshqa istak nish urgandi yigirmanchi trek alisher hozirning o'zidayoq doniyorni ko'tarib polkka yuburishga tayyor edi biroq hali vadim bilan zubayda kelgani yo'q ularni kutish kerak qolaversa doniyorni olib ketishga mahmatashvili ikkalasining kuchi yetmaydi yetgan taqdirda ham do'stini urintirib qo'yadi ehtimol yarasini battar ochib yuborishlari mumkin ana undan keyin uning polkka yetib borishiyam dargumon alisher siqilib ketdi o'rnidan turib u yoqdan bu yoqqa yurarkan malham keltirish uchun ketganlarning yo'liga qarab qo'yardi ko'p siqilma dedi unga mahmaashivili doniyorning o'lishiga yo'l qo'ymaymiz yo'lini topamiz og'ayni shoshma topdim men hozir ikkita baquvvat tayoq olib kelaman zambil yasaymiz yaxshi faqat tezroq vadimni kutishga vaqt yo'q orqamizdan o'zi yetib oladi deya alisher doniyorning yoniga o'tirdi yarador askarning esa rangi tobora oqarib borayotgan edi jo'rajon iltimos o'lib qolma uyingdagilarga nima deb javob beraman yaxshi ko'rgan qizing kutyaptiku sen uning yoniga tirik borishing kerak axir dedi yig'lamoqdan beri bo'lib o'zbek tilida yerda cho'zilib yotgan tabib sekin boshini ko'tarib unga qaradi ko'z o'ngidan zubayda bilan doniyorning bir biriga tikilib qolganlari o'tdi balsh hech qachon ishonib bo'lmaydi ular shayton bilan do'st tutingan deya xayolidan o'tkazdi oradan choy qaynagulik vaqt o'tib oldinda vadim uning ortidan zubayda yugurib keldi chol endi bezovtalana boshladi chunki qiz mutlaqo dini boshqa bo'lgan ehtimol g'irt kofir bilan birga kelgandida mana bitta musulmon bir tuki qilt etmay nomahram qizga ko'z olaytirdi behayolarcha qizning padari yonida shu ishni qildi mana otajon dedi nafasi bo'g'ziga tiqilib qolayozgan zubayda qo'lidagi qopni ko'rsatib hammasini olib keldik yaxshi menga ber deb tabib sog qo'lini uzatdi zubayda qopni unga bermadi o'zi otasining yonginasiga o'tirib qopni ochdi chol erinmasdan uning ichini titkilab kichkinagina shishachani oldida qiziga uzatib og'zini ochginda ichidagi suyuqlikdan besh olti tomchisini mening yaramga quy dedi qiz ehtiyotkorlik bilan otasining yarasi ustiga qo'yilgan lattani olib tashladi ko'zi qip qizil go'shtga tushdi eti jimirlab ketdi hayajon bosdi qo'li qaltiradi shunda esada u otasining buyrug'ini ado etdi ho bola o'rnimdan turishga yordamlashib yubor dedi tabib alisherga alisher doniyorga tikilib o'tirar do'stining yuzidagi har bir o'zgarishni kuzatar shuning bilan birga yuragi orqaga tortib ketayotgan edi tabibning gapini eshitishi bilan o'rnidan sapchib turdi tezda cholning yoniga bordi sog qo'lidan ushlab turishiga ko'maklashdi tabib doniyorning yarasiga sinchiklab tikildi so'ng nigohini alisherga qaratdi yetib bora olmaydi dedi afsus bilan nega dedi birdan titrab ketgan alisher har qanday qimirlash hayotiga xavf soladi besh olti qadam bosar bosmasingizdan nobud qilib qo'yasiz nima qilay unda joyidan qimirlatolmasam qachon joni uzilarkan deb kutib ham turolmaymanku deb baqirib yubordi alisher tabib nigohini qiziga qaratdi uning ko'zlarida yosh ko'rdi zubaydaning ich iç ichidan ezilayotganini sezdi alloh madadkor bo'lsin chog'imiz kelguncha davolaymiz menga bidoningizdagi suyuqligingizni bering dedi chol alisherga qizining ichki izirobiga chidolmay aroqnimi so'radi alisher tabib boshini qimirlatib tasdiq ishorasini qildi chol askarlarning uchovini ham nariroq ketishini so'radi boshda alisher ko'nmadi nima qilmoqchisiz hammasini ko'rib turishim kerak dedi tabib unga xo'mrayib qarab qo'ydi do'stingni tirik ko'rishni istasang ket yo'qsa qarab tur men hech narsaga qo'limni urmayman dedi u alisherning ketishidan o'zga chorasi yo'q edi shu bois ko'nglida bir olam xavotir bilan nari ketdi mahmatashvilidan sigaret olib chekmoqchi bo'lganda biroq tomog'iga tutun tiqilib qoldi sho'rlik askar yo'talaverganidan ko'zidan yosh chiqib ketdi fadaringga la'natini qanday chekasizlar dedi aftini burishtirib biz mahmad bilan bir narsani o'ylab qo'ydik dedi vadim alisherning yelkasiga qo'lini qo'yib alisher xizmatdoshlarining ikkoviga ham savol nazari bilan qaradi biroz tanaffusdan so'ng vadim so'zlashda davom etdi doniyorni baribir ko'tarib olib keta olmaymiz. shu yerga tashlab ketaylik bizning jonimizni saqlab qolgan askarni itlar yeb ketsin demoqchimisan dedi qizarib ketgan alisher jinni bo'lganmisan deya ko'zini chaqshaytirdi mahmatashivili vertolyot chaqirish kerak to'g'rirog'i vadim ikkalamizdan bittamiz bo'linma turgan nuqtaga borib xabar beramiz tushundim dedi alisher yerga o'tirib qurib qolgan maysaning cho'pini sindirib olib tishlari orasiga tiqarkan yo'l xavfli har qadamda duxlarga duch kelish mumkin shuning uchun ikkovlaring ketinglar lekin sening bir o'zingni bu yerda qoldirolmaymizku deya cho'kkalab o'tirdi mahmadtashvili xavotir olmanglar chol bilan birga doniyorni ko'zdan pana joyga yashiramiz o'zimiz ham bekinamiz vertolyotni ko'rishimiz bilan tashqariga chiqamiz faqat koordinatani yozib olinglar deb alisher cho'zilib yotib oldi ikki askar qo'llariga quroldan bo'lak hech narsa olmay yugurib ketishdi uzog'i bilan uch soatlik yo'l vertolyot yarim soatlarda yetib keladi kutish kerak chol nima qilayotgan ekan Ish qilib qo'lidan biron nima kelsinda ichki terisini tikib qo'ydim dedimi qiziq odamning ichki terisi ham bo'lar ekanmi? charchabman ko'zim yumilib ketyapti qotib uxlab qolsam chol doniyorni biron nima qilib qo'yishi mumkin Soqol soqoltoylarning birontasiga ham ishonib bo'lmaydi ana kelayotganimizda bittasi ro'paramizdan chiqdi juda yupun kiyingan oyoq -oh yalang bukriligi yetmaganday oqsob yuribdi unga juda ham ichimachidi. bo'lmasa mahmatashvili otib tashlaylik degandi ko'ngli sezgan ekan yoniga borib yaxshi gapiribman suv beribman keyin u butun boshli duxlar to'dasiga ro'para qilib qo'ydi agar doniyor kelib qolmaganda narigi dunyoga ravona bo'larkanmiz deya xayolidan o'tkazgan alisher charchoq ustun kelib ko'zlari yumildi uxladi nazarida juda qisqa muddat uxlaganday bo'ldi keyin birdan cho'chib uyg'onib ketdi bu orada tabib qizining yordami bilan doniyorning etini qaytadan tikkan so'ng malham surtib bog'lab qo'ygan edi alisher o'rnidan turdiyu suhbatlashib o'tirgan ota bolaning yoniga yugurib bordi nima bo'ldi so'radi hovliqib yashaydi faqat qimirlamasligi kerak dedi chol alisherga o'qrayib qarab qo'yarkan xudoga shukur dedi alisher bo'shashib chol miyig'ida kuldi so'ng qiziga qarab qo'ydi uning bu qilig'i askarning ko'nglida shubha uyg'otdi avval doniyorning yuziga sinchiklab qaradi o'zicha biron nimalar qidirgan bo'ldi biroq hech narsa topmadi doniyorning yuzida birozgina qizillik paydo bo'lganini hisobga olmaganda boshqa hech qanday o'zgarish yo'q edi ko'ksi ham bir maromda ko'tarilib tushar bundan uning nafas olayotganini sezish qiyin emasdi nega bu chol irjaydi u mendan nimani yashirayapti jumboq lekin men topaman agar bitta nojo'ya ish qilgan bo'lsa o'ziniyam qiziniyam <gızını> sog' qo'ymayman xayolidan o'tkazdi u va do'stining bilagidan ushlab tomir urishini tekshirdi avval dag'al qurol ushlayverib barmoqlari hech narsani sezmay qolganligi sabab doniyorning yuragi urayotgani bilinmadi alisherning kapalagi uchdi birdan tabibga yuzlanib nima qildingiz nega yurak urmayapti deya baqirdi endi cholning boshidan hushi uchdi u kipriklarini pirpiratib qizi yordamida o'rindan turib bemorning yoniga keldi uning bir tekisda nafas olayotganini ko'rdi so'ng doniyorning peshonasiga kaftini qo'ydi zubayda ozgina isitmasi chiqdi, dedi o'girilib qiziga ekan. og'ziga malham tomzib qo'ygin deya qaddini rostladi-da, ko'z osti bilan alisherga qarab qo'ydi keyin bir bir qadam bosgancha nari ketdi alisher sehrlangandi go'yo tabibning gapiga qizning harakatlariga hayron bo'ldi chol qoyatosh ostiga borib o'tirganidan so'nggina biroz o'ziga kelib uning yoniga bordi men senga dushman bo'lishim mumkin dedi tabib unga qaramay ammo kasbi korimga aslo dushman emasman agar amalimga xiyonat qilsam qo'llarim irib uzilib tushadi mabodo o'g'illarimni otib tashlaganlarni ham hozir do'stingning ahvolida ko'rsam albatta davolayman oyoqqa turg'izaman ana undan keyin qasdimni olaman tomir urishini bilmasang ayib menda emas alisher o'zini oqlash uchun gap topolmay qoldi buning o'rniga vertolyot keladi biz bilan ketasizmi deb so'radi chol boshini sarak sarak qildi ortidan begunohlarga qo'l ko'targanlar orasida bir lahza bo'lsin yasholmayman dedi va sekin jarohatlangan qo'lining ustiga sog'ini qo'ydi uning afti bujhmaydi bu ahvolda qayerga borardingiz suyagingizga -ge qadalgan o'qni olib tashlash kerak bizning do'xtirlar darrov operatsiya qilishadi chol jilmaydi so'ng alisherga yuzlandi bilaman deb ko'zini yumdi shu bilan ularning suhbati uzildi askar undan bir nimalarni so'ragisi ko'proq ma'lumot olgisi kelar biroq gapni nimadan boshlashni bilmasdi beixtiyor ko'kka yuzlandi juda yuqorida qandaydir qush uchib yurganiga ko'zi tushdi u negadir sira qanot qoqmas bir xil tezlikda parvoz qilardi bu yerning qushlari ham katta bo'larkanda so'radi u beixtiyor tabibdan qarang burgut desam burgutga o'xshamaydi lekin bu yerda yana boshqa qanaqa qushlar borligini bilmayman qani dedi chol qandaydir hadik bilan alisher qo'li bilan o'sha uchib borayotgan qushni ko'rsatdi chol birdan unga nigohini qadadi bir muddat jim o'tirdi so'ng qizini chaqirib qushni ko'rsatib ko'rayapsanmi deya so'radi ota dedi birdan rangi oqargan zubayda bu o'sha yaradorni daraxt ortiga o'tkazinglar yashiringlar deb qichqirib yubordi chol alisher hech narsaga tushunmadi O'rindan sakrab turishga turdi-yu, keyin nima qilarini bilmay turib qoldi nega qaqayasan do'stingni yashir deb baqirib berdi Şer, bardıdı, olganıdı, unga chol alisher doniyorning tepasiga yugurib bordi-da, uni quchoqlab ko'tarmoqchi bo'lganida tabibdan yana dakka eshitib oldi teginma unga o'ldirib qo'yasan u seni qutqardi lekin sen uni o'ldirish niyatida yurganga o'xshaysan deya baqirdi u nima qilayin bo'lmasa dedi alisher g'azabi qo'zib o'zingiz yashir dedingiz ku chol zubaydaga yuzlandi qiz shu zahoti boshini qimirlatdi qizimga ko'zing tushsa o'sha ko'zingni o'yib olaman dedi tabib alisherga qarab askarning hech narsaga aqli yetmayotgan edi qiz paranjiga o'ralgan bo'lsa hatto qo'lining uchi ham ko'rinmasa qanday qilib uni ko'rish mumkin axir undan keyin nega endi bu chol o'zicha bo'ynini cho'zyapti bir o'zi qoldi yo itoatimga kiritaman yoki o'ldirib yuboraman degan niyati bor shekilli deya xayolidan o'tkazayotgan alisherning nigohi beixtiyor paranjisini yechayotgan qizga tushdi gap nimada ekanligini juda tez fahmladi hatto o'zining bemaza xayollaridan kulishga da ulgurdi zubayda bo'lsa yugurib keldiyu paranjisini doniyorning yonginasiga yozdida mana shu bilan ko'taramiz dedi qo'ng'iroqday ovozda otaning jarohati bor uning biron nima ko'tarishga qurbi kelmaydi paranji ustiga o'tkazilgan askarni alisher bilan zubayda ko'tardi qiz qiynaldi hatto bir safar oyog'i sirpanib ketdi shunda ham u paranjini qo'yib yubormadi unda o'zgacha bir shiddat bor edi ehtimol buni ishtiyoq deyish mumkindir balki yana boshqa narsa ammo nima bo'lgan taqdirda ham qiz doniyorni iloji boricha ehtiyot qilishga urinardi ko'nglidagi xohish shunaqaligi uning xatti harakatlaridan ko'rinib turardi alisher zubaydaning yuziga bir marta ham qarab qo'ymadi lekin oppoq nozik qo'llariga qirq kokil qilib o'rilgan sochlariga ko'zi tushdi o'zining qishlog'ini shahrini yodga oldi atlas ko'ylakda yal yal yonib yurgan qizlarni eslab xo'rsinib qo'ydi baribir bizni ko'rib qolishdi hali zamon kelib qolishlari ham mumkin shuning uchun mumkin qadar uzoqroqqa ketishimiz kerak edi dedi chol doniyorni chakalakzor orasiga yashirganlaridan keyin xavotir olmang hali zamon vertolyot keladi keyin hammamiz uchib ketamiz sizniyam doniyorniyam doktorlar davolashadi boya o'zingiz eng dahshatli dushman yarador bo'lgan taqdirda ham tuzataman dedingiz ku biznikilar ham shunday siz bo'lsangiz dushman emassiz tabib ulardan sal narida boshini xam qilib o'tirgan qiziga nigohini qaratib chuqur xo'rsindi alisher bu xo'rsinish sababini bilganday bo'ldi biroq cholning ko'ngliga taskin beruvchi so'z aytishga ulgurmadi tabib so'zlay boshlagan edi toliblarning taxminan burgutday keladigan uchuvchi apparati bor unga kamera o'rnatilgan uni havoga hamma yoqni kuzatib dushmanlarining qayerda ekanligini aniqlashadi keyin hujum uyushtirishadi bir marta shunday qilishganini ko'rganman balki bizga e'tibor berishmagandir chunki judayam ozchilikmiz cholning gapi bo'lindi chunki zubayda o'rnidan turib boshini sarak sarak qilib atrofga quloq tutar harakatlari ohunikiga o'xshab ketardi oxiri u so'l tomonga yuzlanib sergak tortib turib qoldi eshitilayotgan shovqinga astoydil quloq tutdi so'ng otasining yoniga tovush chiqarmay yurib keldi shundagina alisher uning yuzini to'la ko'rdi qizning oppoq yuzi biroz qizargandi shahlo ko'zlari bezovta boqardi ota kimlardir biz tarafga yaqinlashib kelyapti dedi zubayda past tovushda menimcha 10 kishidan kam emas balki biznikilardir deya lugma tashladi alisher ammo uning gapiga na chol na qiz e'tibor qildi ular bir biriga tikilgan ko'yi tek qotgan go'yo nigohlari bilan so'zlashayotganda edi sen askarsan oramizda urusha oladigan yolg'iz o'zingsan anavi toshning yoniga borib pusib yotgin deb tabib biror o'n qadamcha nariroqdagi yonida o'sgan archadanda balandroq qirrali toshni ko'rsatdi nima qilishni o'zing bilasan yaxshi dedi alisher bosh irg'ab va avtomatini qo'liga olib enkaygancha yugurib ketdi sen yaradorning yonida bo'l dedi u ketgach chol qiziga men pastroqqa tushaman otasiga tikilib o'tirgan zubayda boshini qimirlatib tasdiq ishorasini qildida faqat ehtiyot bo'ling ota deya shivirladi doniyorning istmasi tushgandi nafas olishi ham avvaliga qaraganda ancha yaxshi edi otasining uzoqlashishini kuzatib turgan qiz darrov uning bosh tomoniga o'tib o'tirdi shu ishni qilmasa keyin kech qoladiganday oppoq uzun barmoqlari bilan yaradorning qop qora sochini tarab yuziga tikildi ammo sira to'ymadi siz mening ulug' armonimsiz sizni yuragimda mangu saqlayman dedi xo'rsinib bu paytda shitirlagan ovoz yanada yaqindan eshitilayotgan edi qo'rquvdan qizning a'zoi badani jimirlab ketdi hozir toliblar yetib kelib uning ohu nolasiga qaramay yarador askarni otib tashlashadi da o'zini sudrab olib ketishadi bolshavoyni davolagani yashirgani uchun padarini ham o'lim kutib turibdi bundan keyin bo'lishi mumkin bo'lgan bir biridan dahshatli voqealar qizning xayolini chulg'ab oldi shahlo ko'zlarida yosh jilvalandi ko'nglidagi xohish istak aqliga bo'ysunmay qo'ydi va tavakkalchilikka qo'l urdi sekin engashib bilinar bilinmas qimirlab qo'yayotgan askarning labiga labini bosdi oshu ondayoq butun vujudi olov iskanjasida qoldi o'zini bosolmay yigitning boshini mahkam bag'riga bosdi shu payt vertolyot paydo bo'ldi u kalxatday pusib kelayotgan edi zubayda birdan yigitni qo'yib yuborib uchar jism tomonga yuzlandi alisher terisiga sig'maydigan darajada quvonib yashiringan joyidan chiqib yugurgancha pastga ena boshladi xuddi shu payt avtomatlarning tarillagan ovozi eshitildi alisher o'q uzayotganlarni ko'rdi ular tog' etagidagi dov daraxtlar orasidagi do'xlar edi qoni ko'pchidi axir bu ahvolda vertolyot qo'nmaydi qaytib ketadi ular esa qo'lga tushadi itdan tarqaganlar deb baqirib yubordi u va dushmanga uzuq yuluq o'q ota boshladi oradan lahza o'tmay toliblar alisherni sezib qolishdi uch to'rttasi shu tomonga yugurdi yigirma birinchi trek yo'qol dedi titrab ketgan mahzuna menga yaqinlashma baribir meniki bo'lasan nos qilmay qo'ya qo'yaqol ishqingda ado bo'lganman ado deb sardor qiz tomonga ikkala qo'lini ham cho'zdiyu yuziga tekkan tarsakidan orqaga tisarilib ketdi xuddi shu mahal eshik ochilgan edi quda bo'lish umidida kelgan sardorning otasi mo'min aka bilan darrov ulfatchilikni boshlab yubordi dadasi achchiqdan boshlamang avval shirinlik bo'lsin bolalarning hayoti ham shirin bo'ladi deya e'tiroz bildirdi to'xtasun opa boshda biroq shundayoq mo'min aka likopchadan parvarda olib og'ziga soldi bittasini bo'lajak qudasiga uzatdi ana shirindan boshladik dedi xotiniga qarab iljayarkan yog'i ellik ellik yutmasak gapimiz sira qovushmaydi uning gapiga qah qah otib kulgan quda bo'lmish darrov oshnasining fikrini tasdiqladi ammo ishkilik ellik ellik bilan to'xtamadi ular deyarli suhbatlashmasdi go'yo bo'lajak kuyov bilan kelinni butkul unutganday shermatboy o'zini shunchaki mehmonga kelganday tutar uzatilgan piyolani qaytarishga ko'ngli bo'lmasdi shu tahlid hash pash deguncha bitta shisha bo'shadi erkaklarning kayfi oshib qoldi qishloqda ta'ziya bormi so'radi labiga sigaret qistirayotgan shermat aka to'xtasun opa birdan yalt etib unga qaradi bor deya boshini likillatdi mo'min aka egamberdi akaning bolasi armiyada o'lgan afg'onga ketuvdi men o'zim kerak bo'lsa kuzatib qo'yganman o'g'il bolamisan o'g'il bola edi otasini jinim suymaydi kelishmay qolganimizga ancha bo'lgan lekin bolasiga gap yo'q chunki berda akaning kampiri zo'r ayol shermatboy qana, yana bitta bitta olaylik deb mo'min aka bo'shab qolgan shishani qo'liga olib tikildi ie tamom qilib qo'yibmizku xotin bor olibkel deb u bo'lajak qudasi bilan zo'rg'a gaplashib o'tirgan to'xtasun opaga yuzlandi bugun dumalab qolguncha olamiz to'g'ri deya g'o'ldiradi shermat aka xotini unga qarab yuzini burishtirdi so'ng o'rnidan turayotgan to'xtasun opaga men ham tashqariga chiqayin dedi ha erkaklardan bo'lak o'tirganimiz yaxshi ekan deb uning gapini ma'qulladi to'xtasun opa ularning gaplariga ikki erkak hiringlab kuldi yaxshilab qovurilgan go'sht va aroqni eri bilan sovchining o'rtasiga qo'yib chiqqan to'xtasun opani ko'rishi bilan sardorning onasi oynisa pildirabgina yoniga keldi kelinimni bir ko'ray juda ishtiyoqdaman xo'jayin bo'lmaganida ichkariga chaqirtirardim dedi u voy aylanay qo'ying uyaladi yana derazadan tashqariga qochib ketmasin deya unga e'tiroz bildirdi to'xtasun opa nima bo'lsayam bir ko'rib qolaman hamsoyalarga maqtab yuramanda yo'q demang iltimos deya ko'k ko'zini qarshidagi ayolga qadadi oynisa opa hay mayli dedi noiloj qolgan to'xtasin opa va quda bo'lishiga bir qadam qolgan ayolni qizi o'tirgan xona tomonga boshladi eshikni ochgan ayol birdan begona bolaning yuziga tarsaki tushirayotgan qiziga ko'zi tushdi vertolyot qanotlari ostidagi trubasidan olov purkadi chakalak ichida o't paydo bo'ldi ikki duxning osmonga uchib ketganini alisher o'z ko'zi bilan ko'rdi vertolyot yana va yana olov purkashda davom etdi yeru ko'k alanga ichida qolganday edi go'yo har portlashdan keyin atrofdagi daraxtlardan biri ostidagi maysa bilan birga yonib ketar undan chiqqan alanga ko'kka o'rlardi endi qalaysizlar yaramaslar boplab ta'zirlaringni berishdimi bu hali holva sizlarga deya baqirdiyu alisherning ko'zi qinidan chiqib ketay dedi o'ttiz qadam narida yelkasiga rpg qo'ygan dux vertolyotni nishonga olayotgan edi alisher shoshib avtomat milini unga to'g'irlab tepkini bosdi qariyb o'n beshta o'q ketma ket uchdi shundan to'rttasi duxni teshib o'tdi soqoltoy pastlikka dumalab ketdi shundan keyin vertolyot yerga qo'nib eshigi ochildi hamda bir yo'la o'n beshtacha işte desant o'zini yerga otdi goh engashib goh tik turib atrofga qisqa o't ochish bilan yaqinlashib kela boshladilar hali soqoltoylar ko'p edi ular ham hamlaga hamla bilan javob berishayotgandi alisher bo'lsa dushmanni aniq ko'rmaguncha qurolini ishlatmas tez, tez tez turgan joyini o'zgartirardi bir mahal uning nigohi zubaydaga tushdi va yuragi shuvillab ketdi chunki qiz doniyorning ko'ksiga yotib olgandi alisher avval unga o'q tekkanmikan deb o'yladi keyin ko'nglini boshqa xayoli g'ashlantirdi agar uni mana shu holatida otasi ko'rib qolsa bormi tiriklay yerga ko'madi doniyor bo'lsa qaytib o'ziga kelmaydi u qizning yoniga yugurib bordi nima bo'ldi so'radi har ehtimolga qarshi qiz cho'chib çu tushdi birdan boshini ko'tardi uning ikkala ko'zi ham jiqqa yosh edi a'zoyi badani dir dir titrar yuzi qizarib ketgandi bizga yordam keldi joyingdan qimirlama bo'lmasa o'zimiznikilar ham adashib men otangni topib kelaman dedi alisher atayin qizning xayolini boshqa yoqqa chalg'itish uchun shuningdek u ko'rganini e'tiborsiz qoldirganini ham bildirib qo'ymoqchi edi qiz shahlo ko'zlarini yerga qadab boshini qimirlatib xo'p ishorasini qildi desantchilarning yaqinlashishi qiyin bo'ldi duhlar haddan ziyod qarshilik ko'rsata boshladilar qolaversa ular yashiringan joy juda qulay edi yana yaxshigina tayyorgarlikdan o'tishgan buning ustiga deyarli hammasi chars chekkan bo'lsa o'limga ham tik borishdan tap tortishmasdi alisher biroz nariroqqa borib yerga yopishib yotgancha soqol toylarni qidirdi bittasini topdi uning qo'lida snayper bor edi obdon nishonga olib undan so'ng o'q uzayotgandi o'ziyam uz soqoli boshqalarnikiga o'xshab qop qora emasdi demak u bu yerning odami emas o'z ixtiyori bilan odamlarni qirg'in barovot qilish uchun boshqa joydan kelgan bunaqalar to'g'risida alisher uch to'rt oycha burun eshitgandi o'zaro suhbatda askarlardan biri dular orasida legionerlar ko'payibdi dardi pul zo'r tayyorgarlikdan o'tgan ashaddiy kallakasar amerikaliklar yevropaliklar bor qo'liga tushib qolsang kimsan nimasan deb surishtirib ham o'tirmaydi chavaqlab ketaverishadi ular aslida odam emas odam shaklidagi maxluq yo'q maxluqlar qo'lidan ham bu qadar pastkashlik kelmaydi degan edi gapirayotganida qizarib bo'zarib qo'llari musht bo'lib tuguldi bu so'zlar alisherning xayolidan yashin tezligida o'tdi shoshilmasdan snayperni nishonga oldi va endi tepkini bosmoqchi bo'lganida dushman yoniga qulab tushdi hayron bo'lgan askar boshini biroz ko'tarib u yoq bu yoqqa qaradi hech kimni ko'rmadi tabibotgam bo'lsa kerak degan o'y ko'nglidan o'tdi yarim soatcha davom etgan otishmadan keyin duhlari chekina boshladilar aftidan ular endi bundan buyog'iga kuchlari yetmasligiga amin bo'lishdi chol qaytib keldi uning qop qora sallasi orasidan tinimsiz ter oqardi o'ziyam hansirab qolgan og'zi quruqshab nafas olishga qiynalardi otasining ahvolini tez ilg'agan zubayda darrov qo'liga suv tutqazdi sizlar shu yerda qimirlamasdan o'tiringlar men o'zimiznikilar yoniga borib ularni boshlab kelaman dedi tabibga tikilib turgan alisher sizni chalkashtirib qo'yishlari mumkin shuning uchun iltimos qimirlamang xavotir olma hali beri bu dunyodan ketish niyatim yo'q qiladigan ishlarim ko'p dedi chol jilmayib uning jilmayishi yig'iga yaqinroq edi alisher bir muddat unga termilib turgach butalar oralab pastlikka ena boshladi oyoq osti mayda tosh aralash tuproq maysalar o'sib yotibdi ba'zilari allaqachon qurigan esa-da, ba'zilari yashilligini saqlab qolgan shu boisdan odam tez tez sirpanib ketadi ayniqsa shoshayotgan yuragi gupillab urib turgan odamning o'baloq oshib ketishi hech gap emas Yaxshi hamki alisher chiniqqan bir necha marta sirpangan esa-da, dumalab ketishdan o'zini saqlab qoldi yo'l yo'lakay ikki marta jasadga duch keldi biri juda ham ayanchli edi urush ko'rgan odam qoni oqayotganiga necha martalab guvoh bo'lishga ulgurgan alisherning ham eti junjikib bir muddat jasad yonida turib qoldi so'ng aqlini yig'ib yugurishda davom etmoqchi bo'lganida qarshisida dux paydo bo'ldi ko'zlari chaqchaygan soqoli tartibga solinmagani bois palapartish o'sgan xas cho'plar ilakishgan sallasining yarmi yechilib ketgan dushman oniy lahza unga irjayib qaradi va qo'lidagi alisherniki bilan bir xil bo'lgan ak yetmish to'rtning tepkisini bosmoqchi bo'lganida orqa tomonida tarillagan ovoz eshitildi garchi o'qlar soqoltoyning badanini ilma teshik qilib tashlagan esada orqasiga yiqilayotib tepkini bosdi shu boisdan uning quroli milidan uchib chiqqan temir parchalari chiyillab osmonga uchdi undan keyin alisher bilan desant sal bo'lmasa bir birini otib qo'yayozdi O'zimizniklardanman, deb qoldi alisher rus tilida cholning isitmasi baland edi ko'p terlaganidan kiyimlarigacha jiqqa ho'l bo'lib ketgandi zubayda otasidan xavotir olar biroq uning yonida o'tira olmasdi. sababi besh olti desantchi begona erkaklar uning atrofini o'rab olishgandi qizning esa paranjisi yo'q u doniyorning tagiga to'shalgandi doniyor gospitalga tushgach olti kundan so'ng ko'zini ochdi avvaliga qayerda yotganini bilmay biroz garangsidi oppoq xona karavotlar unga qandaydir g'ayri tabiiy ko'rindi qachon bu yerga kelgan kim olib kelganini eslolmasdi xayolida zubayda bilan tabib milt milt paydo bo'lar shunda ham ularning yuz ko'rinishlarini to'la tasavvur etolmasdi joning toshdan ekan dedi ko'zini ochganidan keyin biror soat o'tib kelgan doktir bunaqangi jarohat bilan odam sog' qolmasligi kerak yana qancha mikrob tushibdi yarangga deb u ovozini da eshik tomonga ko'z tashlab oldi lekin professional operatsiya qilgan ekan anavi tabib doniyor peshonasini tirishtirdi gapirmoqchi edi lekin negadir kuchi yetmadi tanasi tugul tilida ham mador qolmaganga o'xshardi uni ham operatsiya qildik o'q suyagiga qadalibdi tavba sindirib o'tmagan shunday orasiga kirgani to'xtagan ammo go'shtini kuydiribdi ancha ovora bo'ldik ko'k ko'z sariq sochli doktor doniyorni ma'lumotlar bilan tanishtirib bo'lgach chiqib ketdi doniyor o'sha kuni qorong'i tushguncha alisherni kutib eshikka termilib yotdi lekin undan darak bo'lmadi oxiri charchab uxlab qoldi bir mahal allambalo tushlar ko'rib yotganida o'z uz o'zidan nafasi qayta boshladi o'layapman shekilli do'xtir aldab ketgan ekanda har na vaqtincha bo'lsa ham yashashdan umid bo'lsin o'limini oldindan aytib bevaqt yuragini yorib qo'ymayin deganda otam ajal kelib jonni sug'urib olib ketadi degandi nega mening yonimga hech kim kelmayapti hech nima ko'zimga ham ko'rinmayapti deya xayolidan o'tkazib ko'zini ochdi va tepasida turgan qizga ko'zi tushdi tanish tuyuldi sen kimsan so'radi undan hayron bo'lib qizning ikkala yuzi ham qip qizilda xuddi uzoq bir joydan yugurib kelgan odamday hansirab nafas olardi u javob bermadi lablari titrab turaverdi ha esladim dedi doniyor yuziga tabassum yugurib sen o'sha zubaydasan qizning ham yuzida tabassum paydo bo'ldi u boshini qimirlatib doniyorning gapini tasdiqladi otang qani so'radi askar qiz birdan jiddiylashdi qoshlari chimirildi dadam uch xona narida hozir uxlayapti javob berdi qiz uning <unimközü> ko'zi chaqmoqdak yonib turardi meni qanday topib kelding sizni shu yerga olib kirishayotganlarini ko'rdim hozir allamahal hamma uxlagan shuning uchun keldim sog'ayganingizdan xursandman hali ko'p yotsam kerak hozir ancha yaxshi bo'lpb qolganga o'xshayman kunduzi umuman darmonim yo'q edi lekin otang davolagandan keyin darrov oyoqqa turib ketgandim ertaga menimcha yursam kerak ha men sizlardan qarzdorman qiz boshini egdi bir muddat shu tahlid turgach eshik tarafga qarab qo'ydida gap boshladi otamni sog'ayganidan keyin qo'yib yuborisharmikin dedi qo'ymay qayoqqa ham borishardi u kimsan sobiq ittifoqning askarini o'limdan olib qoldi deya doniyor qizning soddaligi uchun kulib qo'ydi qo'yib yuboradiganga o'xshamaydi otam vertolyotga minganlaridan keyin hushidan ketib qoldi uning ustidan hamma kuldi menga yoqimsiz gaplar gapirishdi tushunmadim ular rus tilida gapirishayotgandi hamma qah qah otib kulganidan bildimki yaxshi gap emas agar otam bo'lmaganida o'zimni vertolyotdan tashlagan bo'lardim Bartimga siz qutqargan askar yonimni oldi u rus tilida gapirdi lekin yonimni olayotganini sezdim keyin bu yerga kelib sizni shoshilinch kasalxonaga yotqizib ketishdi otam bechora ancha vaqtgacha tashqarida qolib ketdi har tugul insoflilar bor ekan o'shalar olib kirishdi meni kiritmoqchi emasdilar lekin yig'lab siqtab oyog'imni tirab turib oldim keyin kiritishdi zubayda najot istayotganday gapirardi u doniyorni ham boshliqlardan bittasi bo'lsa kerak degan xayolda edi mana endi o'ziga keldi endi ozor yetkazganlarning ta'zirini beradi axir u bir o'zi qancha toliblarni yer tishlatdi do'stlarini o'limdan olib qoldi bunday odamlarning so'zi hech qachon ikki bo'lmaydi deb o'ylardi u shunchaki yigitlar hazillashgan bo'lsa kerak sen ulardan sira xafa bo'lma dedi doniyor qizning ko'nglini ko'tarib qo'yish maqsadida siz meni kechiring dedi qiz bir muddatlik jimlikdan so'ng nega so'radi hech narsadan xabari bo'lmagan doniyor zubayda gapirmadi uzun kipriklarini pirpiratib doniyorga qarab qo'ydi da yugurganicha xonadan chiqib ketdi shu bo'yi u boshqa qaytib kelmadi doniyorning judayam ko'rgisi kelgandi soddagina beg'uborgina qizning qarashlari sira ko'z o'ngidan ketmayotgan edi ertasiga tushdan keyin alisher bilan birga mahmatashivili kirib keldi ikkovining ham yelkasida oq xalat bor edi qahramonga salomlar <laughs> dedi alisher <laughs> xursandligidan baqirib yuborgudek bo'lib so'ng tez yurib keldi da engashib oshnasini quchoqladi do'stim omonmisan dedi xursandchiligini yashirolmay rus tilida ko'rmayapsanmi dedi uning ortida <laughs> turgan mahmatashvili ari chaqolgani uchun yotibdi shunday odam omon bo'lmaydimi yigitlar xoxolab kulishdi so'ng mahmadashivili doniyor bilan ko'rishdi undan aroq hidi gupillab turardi aroqqa cho'mildingmi dey deyman dedi u bilan ko'rishib bo'lgan doniyor shunday joydan tirik qaytgandan keyin cho'milish gapmi cho'kib ketsang ham arziydi palatada yana kulgi ko'tarildi oshna dedi kulishib bo'lganlardan keyin alisher to'g'risi juda qo'rqqandim gospitalgacha yetib bora olmaysanmi deb lekin irodang baquvvat ekan mana darrov sog'ayib ketyapsan ha shuning uchun ham qoralaringni ko'rsatmayotgan ekansizlarda deya arizlagan bo'ldi doniyor ey e, ilojim bo'lganda yoningdan qimirlamagan bo'lardim seni gospitalga yotqizishim bilan o'zim gubbaga ketdim iya nega dedi hayron bo'lgan doniyor ikki do'stiga birma bir qarab qo'yarekan nega bo'lardi самоволка ruxsatsiz seni qidirib ketganimiz uchun keyin yo'q joydan jang paydo qildik haliyam tribunalga topshirishmoqchi edi uchovimizni ham baxtimizga kambat yonimizni oldi besh sutka gubba bilan qutulib qoldik tabib ham shu yerda ekan uni ko'rdinglarmi so'radi doniyor mahmatashvili qo'llarini ikki yoniga yozdida uni afg'on harbiylari olib ketganini bugun ertalab eshitdik sud qilisharkan balki otuvga hukm qilishar dedi doniyorning joni chiqib ketayozdi u beixtiyor boshini ko'tardida nega deya baqirib yubordi o'zingni bos oshna deb alisher do'stining ko'ksiga qo'lini qo'ydi senga hali ortiqcha harakat mumkinemas shoshma menga tushuntir nega tabibni sud qilisharkan u meni o'limdan olib qoldiku keyin sizlarni qutqarishda ham yordami tegdi bitta bo'lsa ham duhni otib tashladi dedi qizarib ketgan doniyor sen hushingdan ketganingdan keyin ham u bizdan kam urishmadi bitta snayperni otib tashlaganini o'z ko'zim bilan ko'rdim lekin balki hech narsa qilishmas undan hali juda ko'p foydalansa bo'ladi deya oraga qo'shildi mahmatashvili doniyor boshini yostiqqa qo'ydi devor tomonga yuzlandi xuddi tabibning ayblanishida mana shu ikki xizmatdoshi aybdorday men bugunoq ah, bu yerdan ketishim kerak dedi u birozdan keyin qayerga dedi miyig'ida kulgan alisher borib uning dux emasligini tushuntiraman meni operatsiya qilganini aytaman kim sening gapingga quloq soladi polk komandirimi yo afg'onlarmi o'zingni osmon chog'layapsanmi ma? mahmad men vadim uchalamiz ozmuncha to'polon qilmadik bilsang uni umuman gospitalga kiritishmoqchi emasdi doktir polkovnik andrey bilan deyarli ikki soat tortishdim hech bo'lavermaganidan keyin ko'kragiga avtomat tiradim doniyor zubaydaning gaplarini esladi o'shanda u qizni soddalikda ayblagandi qizichi so'radi biroz shashtidan tushgan doniyor uham otasi bilan birga ketganmish javob berdi alisher shundan keyin oraga jimlik cho'kdi hamma o'z xayoli bilan o'zi ovora bo'lganligi bois qimirlab ham qo'yishmadi mahmad dedi birozdan keyin doniyor sigareting bormi chekmoqchimisan ha bu yerda chekish mumkinemas senga sirayam tuzalgin istagancha chekaverasan ber bo'lmasa boshim yorilib ketadi mahmatashvili alisherga qaradi alisher berma degandek boshini qimirlatdi sen o'sha qizni soyuzga olib ketishga va'da berganmiding dedi alisher oshnasini chalg'itish maqsadida doniyor birdan unga yuzlandi yo'q nima edi olib keti nima qilaman dedi hayron bo'lgan doniyor menga shunday tuyuldi hushingdan ketib yotganingda u seni quchoqlab olgandi adashmasam o'ptiyam doniyor birdan nafasi qaytib uyg'onib ketgani va tepasida zubaydani ko'rganini esladi g'alati bo'lib ketdi yuzi biroz qizardi o'zini aybdor his eta boshladi mayli hech narsa va'da bermagan bo'lsang bo'pti u seni yaxshi ko'rib qolidida biz endi ketamiz dedi mahmadashivili tezroq sog'ayib ket menga xat kelmabdimi so'radi doniyor birdan shunga e'tibor <laughs> qilmabman lekin polkga borganimizdan keyin xatlaringning hammasini birovdan berib yuboraman agar iloji bo'lsa o'zim olib kelaman ular ketishdi yolg'iz qolgan doniyorning yuragi siqila boshladi u tabibni bunday ahvolda qoladi deb sira o'ylamagan edi buni aqliga ham sig'dirolmasdi alami keldi ustiga yopib qo'yilgan ko'rpani <laughs> g'ijimladi <laughs> so'ng <laughs> ko'zini yumdi shu payt eshik ochildi va palataga vrach bilan hamshira kirib keldi mard askarning ahvollari qalay dedi vrach uning tepasiga kelib doniyor javob bermadi indamay qarab yotaverdi vrachning ko'nglini g'ashlik egalladi va birdan yarador askarning bilagini ushlab tomir urishini tekshirdi biror daqiqadan keyin mamnun jilmaydi da muammolar bormi deb so'radi muammo bir dunyo sigaret chekkim kelyapti askar dedi vrach og'izi yoyilib bunaqa narsani xayolingizga ham keltirmang mumkin emas tashqariga chiqib chekib kelaman dedi doniyor undan ko'zini uzmay bas qiling o'rtoq askar siz hozir mening ixtiyorimdasiz shunday ekan gospitalda o'rnatilgan qonun qoidaga to'la rioya qilasiz rota komandiringiz erkalatib yuborganga o'xshaydi dedi vrach ko'zini olaytirib uning yonida turgan hamshira esa shu zahoti labini burdi xalatining old qismi emin erkin ochib qo'yilganidan ko'ksining yarmi ko'rinib turardi uning labini cho'chchaytirishi doniyorga yoqmadi zoya ivanovna dedi vrach unga o'girilib jilmayarkan yumshoq ohangda askarga tinchlantiruvchi ukol qiling keyin yoniga hech kimni qo'ymang xo'p bo'ladi o'rta polkovnik deya hamshira ko'kragini biroz ko'tardi vrachning ko'zi o'ynadi va ko'zini qisib qo'ydi ukoldan keyin doniyor uxlab qoldi uyg'onganida tashqarini g'ira shira qorong'ilik egallagandi bir muddat o'rnidan qimirlamay yotgan askar nima qilib bo'lsa ham men ularni qutqarishim kerak ular meni deb shu ahvolga tushishdi agar men bolalarni qutqarmoqchi bo'lmaganimda ular o'zlari mo'ljallagan joyga ketishardi hozir xavf xatarsiz osoyishta işte, hayot kechirayotgan bo'lishardi meni qutqarishmaganda umuman qayg'ulari bo'lmasdi demak hamma balo qazoga men sababchiman faqat men deya xayolidan o'tkazdi va sekin o'rnidan turishga urindi biroz biqini sanchganday bo'ldiyu so'ng og'riq darrov to'xtadi yaxshi bo'p bo'pib ku dedi u o'ziga o'zi gapirib shu ahvolimda hali cho'zilib yotibmanmi karavotdan sekin pastga tushgan doniyor asta qaddini rostladi hech qayeri og'rimadi ich İş ichidan xursand bo'lib asta sekin yurib ko'rganda bezovtalik sezmadi borib eshikni ochdi yo'lakka chiqdi so'l tomonda hamshira bilan gaplashib turgan ofitserga ko'zi tushib chiqish eshigi qaysi tomonda ekan deya ko'nglidan o'tkazdida so'zlashayotganlar tarafga yurdi o'rtoq askar deb baqirdi uni ko'rgan hamshira nega joyingizdan turdingiz doniyor uning savoliga javob bermay yurishda davom etdi kimdan so'rayapman o'rtoq askar qichqirdi hamshira onangni eridan so'rayapsan deya pichirladi doniyor o'zbekchalab hamshira suhbatni to'xtatib doniyorning ge yoniga yugurib keldi tashqariga chiqib bir sigaret chekib kelmasam bo'lmaydi bo'g'ilib ketdim dedi unga doniyor mumkin emas shu safar mumkin bo'lsin aytdimku bo'g'ilib ketdim deb dedi jahl bilan doniyor askar baqirdi ularning yoniga yaqinlashayotgan ofitser eshitmadingmi doniyor unga o'qrayib qo'lini musht qildi qani hozir sog' bo'lsamu bu padar la'natning basharasini bejab qo'ysam sigaretingiz bormi so'radi undan doniyor har qalay erkaksiz xumor nimaligini yaxshi tushunasiz bitta chekay bu yerda mumkin emas shuning uchun tashqariga chiqish kerak tamara ruxsat eting dedi kapitan yuziga tabassum yugurib yo'q yaxshisi hamshiralar xonasiga kirib derazani ochasizda chekasiz o'rtoq askar dedi hamshira kapitan doniyorning qo'liga sigaret bilan gugurt tutqazib hamshiralar xonasiga ishora qildi boraver askar tutunni ichiga yutarkan derazadan sekin pastga qaradi unga imorat uch to'rt qavatli bo'lib tuyulgan edi lekin bor yo'g'i bir qavatli ekan demak bir sakrab pastga tushsa bo'ladi keyin tabib bilan qizni topib ularni qutqaradi hozir qulay payt birinchidan qorong'i gospitaldan uzoqlashib olsa birov ko'rmaydi buning ustiga shu paytda yurak yutib uning ortidan quvadigan odamning o'zi yo'q sababi ayon qo'rqishadi birorta soqoltoy o'lja ilinjida shoqolday sang'ib yurgan bo'lishi mumkin umuman olganda bu yerda xoh yosh bola bo'lsin xoh ayol bo'lsin har qanday odam xatarli hisoblanadi chunki ularning hammasi birday tish qayragan hammasining ko'nglida bir olam g'azab nafrat alam bor imkoniyat tug'ilishi bilan naq peshonangdan darcha ochib qo'yadi ikkinchidan anavi ofitser hamshiraning boshini aylantirish payda demak ancha vaqtgacha men bilan ishi bo'lmaydi u shunday hayollar bilan mamnun jilmayib sekin deraza rahiga chiqmoqchi bo'lganda birdan jarohati sanchib afti bujmaydi da inqillagancha enkayib qoldi shu payt hamshira kirib kelib doniyorning ahvolini ko'rdiyu ko'zi qinidan chiqqudek bo'lib unga yaqinlashdi senga nima bo'ldi dedi u hovliqib so'ng askarning yelkasidan quchoqladi da palatangga yur senga yurish mumkin emas degandim ku boshimni baloga qo'yadigan bo'lding dedi tamaraning ovozini eshitgan kapitan ham darrov yetib keldi ular ikkovlashib yaradorni palatasiga yotqizib qo'yishdi hamshiraning ikki yonog'i qizarib ketgandi kapitan uning ko'nglini ko'tara boshladi hech qisi yo'q askar irodali hammasi joyida bo'ladi derdi u men uning yurishiga yo'l qo'ymasligim kerak edi mumkin emasdi deya yig'lamoqdan beri bo'ldi tamara karavatiga yotganidan keyin yarasining sanchig'i ortga chekindi biroz o'tib butunlay yo'qoldi keyin kulgisi qistadi ham achchig'i chiqdi yigirma ikkinchi trek doniyorning biqinidagi yara sira bitay demas bunga sayin uning jig'i biyroni chiqardi axir tabibni otib tashlashlari zubaydani qiz bola ekaniga qaramay qamab qo'yishlari mumkin edida doniyorni esa necha kunlardan buyon bu yerdan qo'yib yuborishmayapti bir joyda yotaverish ham uning joniga tegdi shunday kunlarning birida alisher kirib keldi uni ko'rgan doniyorning ko'zlari quvonchdan porlab ketdi bormisan oshna dedi quchog'ini ochib butunlay esingdan chiqarib yubordingmi deb o'ylovdim seni esdan chiqarib bo'larkanmi bizni o'limdan olib qolgan ya deya jilmaygancha alisher ham quchog'ini ochdi ular karavotga yonma yon o'tirganlaridan keyin alisher qo'ynidan bir dasta xat chiqardi hammasi mengami dedi quvonganidan o'rnidan turib ketgan doniyor bo'lmasamchi sen bolavadamemassan qancha vaqtdan beri orqangni ko'tarib yotibsan lekin uyingdagilarga bir ellik xat yozay demaysan pastkashlik ham bittasini o'qidim otangdan kelgan ekan ko'zidan yoshi oqib yozibdi otangni yig'latibsan a nomard doniyor titrab ketdi o'rtog'iga qarab turar ekan ikkala yuzi ham qizardi hozir o'qima keyin yotiolib o'qiyverasan deya gapida davom etdi alisher avval otangga keyin onangga singlingga akangga anavi yaxshi ko'rgan qizing ham qolib ketmasin deb alisher qo'yniga qo'lini tiqib daftar ruchka va konvert oldi men tashqariga chiqib sigaret chekib kelaman ungacha yoz oshna bo'ptimi alisher uning yelkasiga qoqib o'rnidan turdi doniyor stulga o'tirib yuzini kaftlari orasiga oldi ic keyin ahmoqligi uchun o'zini uzu o'zi yanadi va ruchkani qo'liga olib qog'oz qoralay boshladi alisher bir soatcha qorasini ko'rsatmadi doniyor bo'lsa u tayinlagan tartib bo'yicha hammaga noma bitdi konvert ustiga manzilni yozganidan keyin yelimlab stol ustiga qo'ydida yaqinlaridan kelgan xatlarni qo'liga oldi otasining ismi yozilgan nomani avval o'qimoqchi bo'ldi lekin qo'rqdi otasining so'zlari bitilgan qog'ozga qaramoqqa yuragi dov bermadi shu boisdan singlisining xatini qo'liga oldi akajon qayerlarda yuribsiz bizda siz haqingizda turli tuman mish mishlar yuribdi enamning tushiga ham har balolar kirayapti iltimos jon aka borligingizni ma'lum qiling yo'qsa enamni boshqa ko'rolmaysiz telegramma bering tezroq nafisa bo'ldi shu bilan xat tugaganiedi alisher qaytib kelganida doniyor karavotida g'amga botib o'tirgan edi u eshik ochilib yopilganiga hatto e'tibor ham bermadi peshonasini ushlagancha o'tiraverdi alisher uning yoniga kelib yelkasiga qo'lini qo'ydi yozdim hammasiga xat yozdim lekin eng avval telegramma jo'natishim kerak ekan uniyam yozib qo'ydim iltimos alisher hozirning o'zidayoq jo'natib yubor men ahmoqman ma, kallam sira ishlamadi ishlamadi dedi doniyor boshini chayqab boshqalar to'g'risida o'ylab yuribman lekin uyimdagilarni butunlay esimdan chiqazib yuboribman oshna siqilma men o'zim ham ikki oy deganda xat yozibman deya yolg'oladi alisher uning ko'nglini ko'tarish uchun haqiqatan ham keyinroq gaplashishimiz kerak ekan sen telegrammani jo'natib yubor men iloji boricha tezroq bu yerdan chiqaman o'ziyam yotaverish jonimga tegib ketdi yigitlarga salom aytib qo'y bo'pti de, deb alisher o'rnidan turdi va ildam yurib palatani tark etdi kechasi bilan hamqishloqlar egamberdi akani kutishdi biroq u ham xuddi o'g'liday dom daraksiz edi birov termizga ketgan dedi boshqasi vayenkomatda o'tirgan bo'lsa kerak yana birov pichirlab kasalxonadan xabar olish kerak bolasining dog'ida kuyib yonib bir balo bo'lib qolgan bo'lmasin tag'in deya xavotirni ma'lum qildi mana shu gap ko'pchilikni o'ylantirib qo'ydi ikki kishi darrov mashinaga o'tirdi ular kasalxonalarni ko'rib kelish uchun jo'nashdi biroq oradan biror ikki soat o'tib qaytib kelishdi egamberdi aka hech qayerda yo'q deyishdi ular shundan so'ng biroz xotirjam tortgan hamqishloqlar qarindosh urug' u termizga ketgan degan taxminda uy uylariga jo'nab ketishdi tongga yaqin egamberdi aka uyiga kirib keldi uning qaddi bukilgan yuzi shalviragan turtsa yiqilib tushadigan bir ahvolda edi uyga kirib xotiniga ro'para bo'lishdan qo'rqib to'g'ri chorpoyaga borib o'tirdi uning yoniga o'g'li po'lat bilan qaynisi sirojiddin yetib keldi ikkovining ham ko'zi egamberdi edi ikkalasi ham bir olam umid bilan unga tikilib turardi nimaga bezrayasan dedi alam bilan egamberdi aka hech go'rda yo'q yer tortib ketgan u yaramasni u so'kindiyu keyin o'zi izzillab yig'lay boshladi bir tomonda qayni ikkinchi tomonda o'g'li ko'nglini xotirjam qilishga urinar lekin bari besamar edi yuragim yonib ketyapti bolam dedi egamberdi aka ko'z yoshlarini artayotib menga biron nima topib beringlar ichayni qotayin hozir pochcha o'zim topib kelaman deb sirojiddin o'rnidan sapchib turdi quyosh endi endi bosh ko'tarib kelayotganida egamberdi aka yostiqni qo'ltig'i ostiga olib uxlayotgan edi zeba aya uydan chiqdi oyog'ini sudrab bosib erining yoniga kelib uning yuziga tikildi og'ir og'ir nafas olayotgan erkakning yuzi goh göğ, gohida jimirlab qo'yar qoshlari uchardi bechora tushidayam bezovta ey xudoyim qanday kunlarga qoldik dodimizni kimga aytamiz uxlashiga qaraganda bu hech qanday xabar topib kelmagan bir tomondan shunisiyam yaxshi yomon xabar topib kelganda nima qilardim bugundan ortmas edim ko'nglidan o'tkazdi u va tuyqusdan boshi aylanayotganini sezib voy o'lmasam voy o'lmasam menga nima bo'lyapti shukamlik qilib turuvdi nafisa qayerda ekan po'latchi deb o'yladi va chorpoyaga qo'lini mahkam tirab ko'zini yumdi qancha o'tirganini bilmaydi bir mahal qizining ena nima qilib o'tiribsiz degan ovozdan darrov ko'zini ochdi bolam boshim yana aylanyapti javob berdi nafisaga yig'lamsirab akangni ko'rish nasib etmaydimi deyman ena enajon qo'rqitmang meni mana ko'rasiz akam yaqinda uyimizga keladi ena egamberdi ke, aka cho'chib ko'zini ochdi va shosha pisha ustidan ko'rpasini surib tashlab o'rnidan turib o'tirarkan qiziga sergaklanib qaradi nima nima bo'layapti ota dedi nafisa ko'zidan yoshini duv duv oqizib enam enam mazam bo'lmayapti deyapti enang enangni emgur yoshligida ham shunday edi birovning sochi og'risa buning mazasi bo'lmasdi deya baqirib yubordi egamberdi aka o'zingiz shuncha sanqib yurib yurib keyin dumalab uxlaganingizdan keyin men nima qilay hey odam bordim komandirlar bilan gaplashdim xavotir olmang komandirovkaga ketgan deyishdi запрос jo'natdik xabari keladi deyishdi o'zim ertalabga yaqin tinkam qurib kelgan bo'lsam seni qanday uyg'otaman o'ziyam toza vahimachi bo'lib qolisan e ko'rgan tushinggaham o'ynab qo'yay sirojiddin uyiga ketmaganda pochchasiga uyqu dori topib kelganidan keyin po'lat bilan birga bitta xonaga kirib boshini yostiqqa qo'yganu qotib qolgan edi egamberdi akaning ovozidan u ham po'lat ham uyg'onib ketdi shosha pisha ikkoviyam tashqariga chiqdi avvaliga ikkoviyam hech narsaga tushunmay chorpaya yonida turib qolishdi mana ularning turishiga qara dedi ularga yuzini burib qovoq uygan egamberdi aka borib bet setingni yuvib kel tog'a jiyan ketishga ulgurmasdan boshiga yangi do'ppi qo'ndirgan uch kishi keldi birovi rais movini ikkinchisi bu buxgalter uchinchisi begona uchovining ham ko'zi qizarib ketgan og'zidan aroq hidi gupillab turardi egamberdi aka ular bilan ko'rishar ko'rishmas aftini bujmaytirdi topilsa molday ichib cho'chqaday dumalaysanlar yaramaslar ko'nglidan o'tkazdi u egamberdi aka boshingizga tashvish tushibdi bardam bo'ling dedi rais mo'mina xizmat bo'lsa ayting hech bo'lmaganda kolxozdan bitta mashina ajratib beramiz egamberdi akaning qoni qaynab ketdi avval qult etib tupugini yutdi so'ng qanday tashvishni aytyapsan mamarajab dedi o'zini go'llikka solib arang chidarkan o'g'lingiz afg'onda enangni eshak debsin sening nimalar deb saylayapsan kim senga aytdi yo molday ichayotganingda xayolingga shu gap kelib qoldimi tur yo'qol bu yerdan dedi egamberdi ko'zi chaqchayib chayib bildirish uchun kelganlar birdan baqa bo'lib qolishdi so'ng rangi o'chib ortga burilishdiyu jo'nab qolishdi ortlaridan egamberdi aka o'zining jaydari tilida shunaqangi so'kindiki yonida turgan sirojiddin bilan po'latning yerga kirishiga bir bahya qoldi asabiylashganidan egamberdi akaning bo'yin tomirlari o'qlovday ok semirdi shu shualfoz o'ziga kelolmay o'tirganida jiring jiring ovoz eshitildi bu so'zsiz velosiped edi qishloq odamlarini jin chalib ketganmi nima balo onangni emgirlarini bitta qoldirmay so'yib tashlayman deb baqirib yubordi egamberdi aka hamdardlik bildirish niyatida yana kelishyapti degan -kel -şey -de -de xayolda ota dedi chidoolmagan polat har bola deyavermang avval biling nima ko'ribdimi ular doniyorning o'ligini yoki birovga xat pat kelibdimi mening oldimga kelib kayfiyatimni buzadi bor enangga ayt ha deb uyda o'tiravermay choy olib kelsin ey pochcha pochtachiku dedi quvonchdan ko'zlari yonib ketgan sirojiddin egamberdi aka to'y boshlab kelyapman to'y so'kmang meni egamberdi aka deya qichqirdi pochtachi hamma birdan qotib qoldi qo'rqa pissa bir biriga qaradi nima dedi so'radi lablari titragan egamberdi aka o'g'lidan yangilik ota yangilik a pochtachi so'ri ostiga yetib kelmasdan burun uy egalari biri oldin biri keyin yugurib uning yonida paydo bo'lishdi yana, yana gapingni bir qaytar dedi egamberdi aka aka bitta to'y qilib berasiz endi dedi pochtachi ko'zlari quvnab ezilma ezilma bola yana ezilsang lekin o'g'lingiz telegramma jo'natdi a te te egamberdi aka boshqa gapirolmadi oyoqlari bo'shashib ko'zidan yoshini oqizgancha cho'kkalay boshladi ota baqirdi po'lat pochcha dedi bor ovozda sirojiddin ena deya shu zahoti chinqirib yubordi nafisa ertasiga kechki payt hammayoq osuda edi negadir chigirtkalar ham chirillamay qo'yganga o'xshardi bu jimjitlik odamning yuragini siqar hatto ko'ngilga vahima solgudek edi doniyor avvaliga bunga e'tibor qilmadi singlisi onasi va magzunaning nomasini qaytadan o'qib chiqdi lekin otasining nomi yozilgan konvertni tag'in olmadi haddi sig'madi uni yostig'ining ostiga bekitib endigina yo'lakka chiqqan edi hamki bir narsa gumbirlab portlab ketdi doniyor yo'lakning narigi devoriga borib urildi yaxshiki qo'llari bilan tiralib qolgani bo'lmasa peshonasini yorish ham hech gap emasdi portlash yana ketma ket uch marta sodir bo'ldi binoning g'ishtlari qulab tushdi hamma yoqqa chang to'zon ko'tarildi doniyor o'zini yo'lak poliga tashlab boshini ikki qo'llab bekitdi u devor suvoqlari ustiga tushayotganini his etar ishqilib tom qulab tushmasinda deya yurak hovuchlab yotardi gumburlash boshqa takrorlanmadi ammo yordam so'rab baqirayotganlarning ovozi hammayoqni egallab oldi shundan keyingina doniyor o'rnidan sakrab turib yo'lak bo'ylab yugurdi u navbatdagi portlash sodir bo'lguncha tashqariga chiqib olishga umid qilayotgandi niyatiga yetdi soqoltoylar biroz insof qilib turishdimi yo shu bola chiqsin deyishdimi har qalay snaryad otishmadi ammo doniyor hovliga chiqishi bilan shunaqangi qattiq gumburlar sodir bo'ldiki bino ham bardosh berolmay bir, bir tomoni yoppasiga o'pirilib tushdi undan keyin avtomatlarning tarillagan ovozi eshitila boshladi aftidan duxlar hujumga o'tganga o'xshardi bunday paytda hech bir qurolsiz yaradorlarning o'lishdan yoki ya imkoni bo'lsa jarohati og'ir bo'lmasa qochishdan o'zga iloji qolmagandi faqat vrach va ofitserlarda praporshiklarda to'pponcha bor edi hamshiralar esa xuddi yarador askarlar singari juda ojiz edilar doniyor bir xayoli bino ichkarisiga kirmoqchi jarohat olganlarning birortasini qutqarmoqchi bo'ldi lekin shundoqqina yonida avtomat tarilagani qulog'iga eshitildi avval yerda o'mbaloq ochdi keyin so'l tarafdagi bino ortiga yashirinish uchun o'sha tomonga yugurdi oraliq uzoq emasdi shu bois u ko'z ochib yumguncha yetib oldi yetishi bilan boshdan oyoq qop qora kiyingan ko'rinishidan ho'kiz hurkadigan soqoltoyga duch keldi u doniyorni ko'rishi bilan xunuk tirjayib qurolini dushmaniga to'g'rilab tepkini bosdi lekin avtomati miq etmadi allaqachon uning o'qdoni bo'shab qolgandi bir muddat shoshib qolgan duh darrov o'ziga keldi va yonidan ikki qarich keladigan xanjarini chiqardi da hiringladi qurol ishlamay qolganicha doniyorning rangi dokaday oqarib ketgandi duhning sarosimaga tushganini ko'rgach esa darrov o'ziga keldi soqoltoyning qo'lidagi o'tkir xanjar yaraqladi ammo oyoq ostida ham istagancha qurol yotardi biri g'isht biri tayoq biri tosh doniyor darrov yerga engashib qo'liga tosh oldi uning qilig'idan soqoltay miriqib kuldi va pushtin tilida alla nimalar deb hiringladi so'ng birdan askarga tashlandi doniyor ortiga qochdi shuning bilan birga qo'lidagi toshni uloqtirdi mo'ljal keragidan ham aniq tegydi duh uning yonidan o'tishi bilan yerga quladi salla ostidan qon sizib chiqdi doniyor avval uning qurolini oldi keyin zaxira o'g'donni qo'lga tushirish uchun soqoltoyning yonini kavlashtirayotganida yonginasiga uch to'rtta temir parchasi vizillab uchib tushib yerda chuqurcha hosil qildi doniyorning qo'lidagi toshdan ag'anagan soqoltoyning tanasiga ham ikkitasi tegdi u birdan qimirladiyu keyin manguga qotdi doniyor o'zini panaroqqa olib dumalab ketdi baxtiga turgan joyi yalanglik emas oziq ovqat saqlanadigan yer to'la bor edi o'shaning devori ortiga o'tib qo'lidagi qurolni yoniga qo'ymoqchi bo'lganida u ikkiga bo'linib ketdi dushman o'qi avtomat tepkisining atrofiga uch marta tekkandi buni ko'rgan askarning peshonasidan ter chiqib ketdi xudoga ming qatla shukur dedi u ichida agar bu o'qlar menga tekkanda allaqachon halok bo'lardim o'yini tugatar tugatmas yerga qapishib olishiga to'g'ri keldi chunki shundoqqina yonginasida avtomatning tinimsiz tarillashi eshitilib qoldi doniyor es hushini yig'ib yoniga o'girilganda qoniga belinib yerga yiqilgan soqol soqoltoyni ko'rdi o'ziyam xudo yana bir marta saqlabdi yonginasiga kelib qolgan ekan doniyor bir amallab o'rnidan turib olgach duxlarning tun taraqay qochayotganiga e'tibor berdi qochish asnosida ulardan yana bir ikkitasi yer tishladi chunki gospitalga uncha uzoq bo'lmagan joydagi bo'linma askarlari yetib kelgandi butkul vayron etilgan askarlar kasalxonasi ustida quyuq qora tutun yuqoriga o'rlamoqda edi doniyor ichki bir o'kinch bilan bir muddat kasalxonaga qarab turgach boshini egib yerga o'tirdi ko'p o'tmay ketma ket villislar yetib keldi pagonlaridagi yulduzlari katta katta bo'lgan ofitserlar mashinadan tushib biri u yoqqa yugurdi boshqasi bu yoqqa uchinchisi yig'lab yuborguday bo'lib gospital binosi atrofini aylandi ichkarida qolib nobud bo'lganlarni yaradorlarni olib chiqayotgan askarlarni to'xtatib jabrdiydalarga ko'z tashladi shulardan biri doniyorni ko'rib qoldi va yoniga chaqirdi doniyorning ust boshi chang chung kasalxona devoriga qo'lini tirab qolganida peshonasiyam shilingan edi u polkovnikka qaysi polkdan ekani ismi sharifi qachondan beri gospitalda yotganini aytdi qachon boshlandi so'radi polkovnik ko'zini lo'q qilib doniyorning ensasi qotdi so'zlashdan avval manglayni tirishtirib polkovnikka qarab oldi birinchi portlashni eshitgan bo'lsangiz kerak o'rta polkovnik dedi u o'rtoq askar men sizning so'zlaringizga tushunmayapman nima deganingiz bu gumburlagan tovush uzoqqa yetgan bo'lsa kerak deb o'ylovdim dedi doniyor u bilan g'ijillashdan tiyilib qachon bo'lgani hozir xotiramda yo'q menimcha yarim soatlar oldin sodir bo'ldi bo'ldiyu polkovnik ro'parasida turgan askar u bilan gaplashishni xohlamayotganini sezib turardi ayni chog'da undan tuzukroq ma'lumot olishiga ham ko'zi yetmadi shu boisdan ketavering deb o'zi ikki askar ko'tarib kelayotgan qoniga belangan yaradorni kuzatarkan shuning o'rnida men ham bo'lishim hatto bundan battar ahvolga tushishim mumkin edi deya ko'nglidan o'tkazdi yigirma uchinchi trek doniyor qadrdon polkiga o'zi istiqomat qiladigan kazarmadagi sim karavati yoniga borganida vaqt allamahal bo'lgandi navbatchi askar u bilan quchoqlashib ko'rishdi navbatchi serjant ham uni bag'riga bosdi doniyor ularning yuzida qandaydir mahzullik borligini bir qarashdaoq ilg'adi sababini so'ragisi keldi biroq ko'ngli allaqanday noxushlikni sezib so'ray olmadi kuni kecha uch yigitdan ayrildik deb so'z boshladi navbatchi serjant aftidan bilgan narsasi ko'ksiga sig'mayotganday so'zlash asnosida u chuqur xo'rsinib oldi yo'g'ey dedi doniyor ko'zlari ola kula bo'lib ayni chog'da yuragi shuv etib ketdi ishqilib ularning orasida alisher bo'lmasin deb xayolidan o'tkazdi соsniкий darasiya popov xizmatini oxirigacha olmadi serjantning ko'zida yosh halqalandi u keyingi gapni aytishdan avval tupugini zo'rg'a yutdi daratsili bilan juda qalin edik uchoviyam minaga duch kelibdi doniyorning boshiga birov gurzi bilan urganday edi u yigitlarni birma bir ko'z oldidan o'tkazdi sosnitки bilan qadrdon edim daratsili bilan darrov chiqishib ketgandim popov yuvoshgina bo'lib yurardi hammasi alb qomat yigitlar edi doniyor shalbirab qoldi zil zambil qadamlarini bosib kubrikka kirdi u yerda hech kim yo'q edi yarmidan ko'pi qorovullikka ketgan qolganlari kuzatuv postiga doniyor o'tirolmay qaytib chiqdi chekishga nimang bor deya so'radi tumba yonida turgan navbatchi askardan chars sigaret sigaret ber balki ozgina otarsan serjant ikki shisha olib kelgan hozir u kaptyerkaga chiqib ketdi otsaotimizda serjant ko'p ichmadi bir kurushga aroqni yutdi yutdiyu bas qildi tekshiruvchi kelib qolishi mumkin dedi doniyor esa mast bo'lguncha ichdi so'ng kaptyorkada o'tirgan joyda uxlab qoldi 10 On kungacha uni hech kim xizmatga aytmadi og'ir yaralangansan shuning uchun hozircha damingni olib yur deyishdi alisher mahmatashivililar bo'lsa o'n kun mobaynida kuzatuv punktidan beri kelmadi doniyorning yuragi siqildi u hamma narsadan bexabar qolayotganga o'xshar o'zini atrofdagilarga keraksiz his etayotgan ustiga ustak tabib bilan uning qizi ham xayoliga mustahkam o'rnashib olgan ularning taqdiri nima bo'lganini bilolmay xunob edi nihoyat o'sha o'n kun o'tdi rota askarlari kuzatuv punktidan qaytib kelishdi ularning aft angoriga qarab bo'lmasdi soqollari o'sib ketgan kiyimlari kir chir ko'zlarida bir olam charchoq doniyorning ularga ichi achidi xayolan ular qilgan ishlarini taxmin qildi hammasi aniq ravshan kimlardir razvedkaga borib kelgan boshqalari kuzatuv punktidan bir qadam ham jilmay adirlar tog'lar va daraxtlarni ko'zdan qochirmay o'tirgan hoy nahoy oxirgi bir ikki kunda ularga suv ham bormagan bo'lsa kerak aks holda hech qursa soqollarini olgan bo'lardi doniyor safdoshlariga peshvoz yurarkan uraldan tushib avtomatini yelkasiga yaxshiroq joylashtirib olgan mahmatashviliga yaqinlashib hazil ohangida dedi meni zeriki bo'lsin debsizlarda mahmatashvili esa o birodar seni yam gospitadan chiqadigan kuning bor ekanku biz seni o'sha yoqdan to'g'ri uyingga ketsang kerak deb o'ylagandik deb hazilga hazilomiz ohangda javob qaytarmadi doniyorga do'stlarcha quchoq ochmadi hatto nomiga bo'lsada jilmayib qo'ymadi xuddi oradan o'n kun o'tmagandek kuzatuv punktidan birga qaytgandek tutdi o'zini doniyor bilan shunchaki qo'l berib ko'rishdi xolos nima bo'ldi nega bunaqa ahvoldasan deb so'radi undan doniyor it itligini qilarkan baribir rota komandiri bilan tortishib qoldik meni gubaga jo'natmoqchi bilganingni qil dedim o'zing qalaysan dedi mamaasvii va kazarma oldidagi o'rindiqqa o'tirib cho'ntagidan sigaret olib tutatdi alisher qani so'radi doniyor toqatsizlanib keladi ular kelayotgan mashinaning balonini qo'yib yubordi qarab o'tirmadik Duxlar u yerda duh pux yo'q ochiq yalanglik 10 kilometr naridagi odam bemalol ko'rinadi ikkita mashina ular bilan birga qoldi mamatasii istar istamas gapirar nimanidir yashirayotganga o'xshardi doniyorning diqqati oshib jahli chiqdi mahmatashvilining yoniga o'tirib u ham sigaret oldi da labiga qistirdi lekin darrov chekmay sigaret donasini bir muddat barmoqlari orasida aylantirib mayin ezg'iladi bir qancha mahorka yerga to'kildi bunga hech kim e'tibor bermadi mahmatashvili o'zini mutlaqo begonalarday tutayotgandi nimani yashiryapsan dedi doniyor gugurt chaqib mahmatashivili cho'chib tushdi unga ola qarash qildi so'ng uzun burnini tortib qo'yib kazarmaga kirmoqchi bo'lganida doniyor uning qo'lidan ushlab qoldi alisher qani deya so'radi qovog'ini uyib aytdimku mashinaning to'g'risini ayt ezma bo'lib qolibsan qani deyapman mahmatasii javob bermay qo'lini siltab tortib olib yo'lida davom etmoqchi bo'ldi biroq keta olmadi doniyor o'rnidan sapchib turdida xizmatdoshining yelkasidan ushlab o'ziga qaratib yoqasidan oldi qayerdaligini ayt yo'qsa jag'ingni sindiraman unga biron nima bo'ldimi u ham minaga duch keldimi sardorning yuzi qizarib ketdi u magzunani chindan sevib qolgan tunlari shu qiz haqida xayol surib tong ottirgani ham rost edi otasining chamamda mo'min ko'nganday bo'ldi to'y kunini belgilab kelamiz degan gapini eshitganida terisiga sig'may xursand bo'lib ketgan biroq mahzunaning bunday qilishi yetti uxlab tushiga ham kirmagandi birinchi uchrashuvdayoq qizni o'pish kerak o'shanda u o'z o'zidan sengib bog'lanib qoladi deb unga maslahat bergandi qizlar bilan yurishda ustasi farang bo'lgan ortiq ismli hamsoyasi o'zidan to'rt yosh katta bu yigitning gapi sardorning miyasiga o'rnashib qolgandi u derazadan oshib mahzunaning yotog'iga kirishga jazm etdi ichkariga kirgach nima deganini eslolmaydi chunki u eslaydigan ahvolda emas maqsadi qizni bag'riga bosib labidan bo'sa olish edi biroq kutilmaganda yuziga shapaloq tushdi buni kutmagan yigitning jahli chiqdi hali menga qo'l ko'taradigan senmisan ko'nglidan o'tkazdi va qizni yaxshilab jilovlab qo'yish maqsadida zo'rlab quchoqlamoqchi bo'lganda eshik tomondan voy o'lmasam degan ovoz eshitildiyu yalt etib o'sha tarafga o'girildi eshik ochiq ostonada to'xtasin opa uning ortida o'zining onasi turardi kimsan deya baqirib yubordi ko'zlari chaqchayib ketgan to'xtasin opa sardor o'zini derazadan tashqariga otdiyu zumda ko'zdan g'oyib bo'ldi yerga o'tirib qolgan mahzuna ikki qo'llab yuzini bekitgancha yig'lab yubordi qaysi u baqirdi to'xtasun opa hovliqqancha qizining yoniga kelib meni uzatmoqchi bo'lgan bolangiz dedi magzuna yuzidan qo'lini olmay to'xtasun opa ortiga o'girilib ichkariga kirishni ham kirmaslikni ham bilmay turgan bo'lajak qudasiga yeb qo'ygudek tikildi hali he yo'q be yo'q o'g'lingiz qizimning yoniga kiribdimi o'lsin besabr bardossiz davduradi ayol endi shunchaki gaplashgani kelgandirda yoshlarni bilasizku uchrashib bir biri bilan sinashib niyati boshqa uning qizining bu gapi to'xtasun opani lazzaga keltirdi bu tarbiya ko'rmagan bola nimani o'yladi mening qizimni buzuqi sal tortsa qarmoqqa tushadigan deb o'yladimi shoshmay tur men senga ko'rsatib qo'yaman xayolidan o'tkazdi u so'ng tashqariga chiqib butkul mast bo'lib qolgan erkaklar yoniga bordi eri zo'rg'a ko'zini ochib o'tirardi bekorga ovora bo'libsizlar dedi to'xtasun opa kaftini iyagiga tirab yostiqni qo'ltiqlab yonboshlagan shermat baga ey ke, kelin dedi zo'rg'a til aylangan shermat aka nimaga bunday deyapsiz mening sharmandaga beradigan qizim yo'q xotinining gapini tushunib tushunmagan mo'min aka angraydi to'xtasin opaning ortidan uyga kirgan shermat akaning xotini borib erining yelkasidan suyab ko'tardi yuring ketamiz ketmasak bo'lmaydi kech bo'lib ketdi yuring dedi ikki yuzi qizarib shermatboyning og'zi quruqshab ketganidan xontaxta ustidagi piyolaga qo'lini chuzdi lekin xotini choy ichishga qo'ymadi sovchilar biri qo'yib biri gapirib ketganlaridan so'ng to'xtasin opa o'tirdi da boshidagi ro'molini yechdi bolam bechorani sal bo'lmasa bebaxt qilib qo'yar ekanman deya xayolidan o'tkazdi u mahzunaning eshigi ochiq edi u o'sha o'tirgan joyidan qimirlamagandi quloqlari mast odamning sandaraqilayotganini eshitdi biroq u tomonga bir marta ham qarab qo'ymadi azbaroyi ularning yoniga borib o'g'illarining nihoyatda badbaxtligini sharmihayosligini aytib aytib tashlagisi keldiyu o'zini beobro' qilib qo'yishdan cho'chidi mehmonlar chiqib ketgach mafzunaning ko'zi onasiga tushdi unga bir lahza tikilib o'tirgach o'rnidan turib uning yoniga keldi yonginasiga o'tirib onasini quchoqladi qizim meni kechir bularning bunaqaligini bilmagan ekanman dedi to'xtasun opa qorong'ilikka tikilib mahzuna indamadi chuqur xo'rsinib qo'ydi seni faqat o'zing tanlaganingga beraman suygan oshingni şey ichasan otangniyam ko'ndiraman ko'nmay qayoqqa ham borardi eski kelishmovchilikni deb bir umr bir birining betiga qaramay o'tmaydi ku bolasi yaxshi bo'lsa bo'ldi bo'ldida aya deb to'xtasin opaning yuzidan o'pdi mahzuna to'xtasun opa qiziga o'girilib uning cheksiz baxt ummoniga g'arq bo'lganini ko'zlarida baxtiyorlik uchqunlarini ko'rdi qiz o'zini qushday yengil his etdi shu lahza doniyorni xayolida tikladi sog'inganini his etdi ichki bir nido bilan keling sog'indim deya ko'nglidan o'tkazdi ona bola talay muddat jim o'tirishdi to'xtasun opaning xayoliga doniyorning o'lganligi haqidagi xabar kelgandi qizim uni o'ldi deyishyaptiku butun qishloq borib otasiga taziya bildirdi buyog'ini nima qilamiz demoqchi bo'lar biroq tili kalimaga kelmasdi otang toza ichdi sovul qolgir umrida ichmagan odamga o'xshab dumalab qolguncha ichdiya men joyini solay sen ham borib yot otangni tinchitib yoningga boraman dedi to'xtasun opa dilidagini tiliga ko'chirolmagach sirojiddin pochchasining yuziga yumshoqqina urdi po'lat suv quydi bir muddat ko'zini yumib yotgan egamberdi aka o'ziga kelgach yig'lab yubordi uning yuzida xursandlik bilan qayg'u aralashib ketgandi bir tomondan xumoridan chiqquncha so'kingisi ikkinchi tomondan hayqirib osmonga irg'ishlagisi kelardi ota ukam tirik ekan deb po'lat egamberdi akani quchoqlagancha yig'lay boshladi enangnimgurning bolasi nimaga itday uliysan kim senga o'ldi dedi mol sen bachag'ar shundaycha gap qilsang begonalardan nima kutay pochcha hamma mish mishlar bekor ekan mana yuzingiz yorug' bo'ldi bardam bo'ling deb sirojiddin egamberdi akani quchoqlab tabriklab qo'ymoqchi edi ammo jiyani yaxshilab haqini olganidan keyin darrov niyatidan qaytdi pochchasi yanayam achitib biron nima deb yuborishidan qo'rqdi bu paytda zebi aya ham o'ziga kelgan nafisaning bag'rida duv duv ko'z yosh to'kmoqda edi erining gaplari qulog'iga chalinishi bilan u ham darrov yig'inib bas qildi aks holda u ham nasibadan bebahra qolmagan bo'lardi siroch dedi egamberdi aka o'tirgan joyida bozorga po'lat bilan birga boringlarda semiz qo'y olib kelinglar so'yib odamlarga tarqatib yuboramiz mayli pochcha lekin siz o'rningizdan turing deb sirojiddin pochchasi tomon tamam qo'lini cho'zdi hali mening jonim bor qo'limdan tortmasang ham tura olaman undan ko'ra borib opangga qara agar shu miyasi chirigan opang ming'irlamaganida shuncha ko'rgulik yo'q edi bachchag'arning qizi ajalimdan besh kun avval o'ldirib yuboray dedi pochcha otam go'rida tinch yotsin yotmaydi bitta qiziga odamga o'xshab tarbiya bermaganidan keyin yotmaydi sirojiddin tishini tishiga bosdi chunki bu o'jar odam bilan tortishishdan foyda yo'qligini yaxshi bilardi hamma alamini ichga yutsa vaqti soati kelib hovuridan tushgach o'zi kechirim so'raydi nafisa baqirdi egamberdi aka o'tirgan joyida qizi bilan xotini tarafga o'girilib akangga xat yoz ablah yana bir marta joyidan chiqib ketsa borib o'zim bo'g'izlab kelaman u so'zlashdan to'xtab bir muddat jim bo'ldi e anavi xotinning yalpayib o'tirib qolganini dedi so'ng ho kampir tura o'rningdan sal bo'shashsam darrov o'zingdan ketib oyog'ingni uzatib olasan kim aytadi seni qirqta joni bor xotin deb haligacha bir piyola choy berganing yo'q pochchasining hali beri chakagi tinmasligini sezgan sirojiddin ketishga chog'lanib jiyanining yelkasiga qo'lini qo'ydi yur bugun bozoremasku lekin biron joydan qo'y topamiz avval benzin olib opangdan pul zihnalik qilmay ko'proq bersin dedi egamberdi aka uning gapini bo'lib bitta jiyanim uchun o'zimda de topiladi deb sirojiddin burnini tortib qo'ydi boyvachcha bo'lsang ham puling o'zingga siylov borib opangdan pul ol pochcha bir xil paytlari juda oshirib yuborasizda men oshirmasam meni oshiradiganlar paydo bo'ladi siroj sen tuzuk bolasanku aytganimni qil u o'rnidan turib chang o'tirib qolgan shimining orqasini qoqib chorpoyga chiqib o'tirdi qizi damlab kelgan choydan bir piyola ichdi so'ng cho'ntagiga qo'lini tiqib endigina kadisini olganida po'lat degan ovoz keldi ko'cha tomondan egamberdi ovoz egasiga javob bermay kaftiga bir chimdim nos tashlab uni ehtiyotkorlik bilan bir joyga to'pladi da boshini ko'tarib ko'cha tarafga qarab kelaver deb baqirdi tilining tagiga nosini tashlab kaftini qoqdi va yostiqni qo'ltig'ining ostiga qo'ydi ko'p o'tmay mo'min akaning qorasi ko'rindi uning boshida yap yangi do'ppi bor edi egamberdi akaning xayoli bir lahza o'sha do'ppiga ketdi o'g'li haqidagi shum xabar xotirasidan ko'tarilib olifta bo'lib qolibdimi bu dovchaxo'r deb o'yladi sizni biron joyga ketib qolmasin deb ertalabdan kelayotguvdim dedi mo'min aka yaqinlashib qayergaham borardim deb egamberdi qaddini rostlab qo'ltig'i ostidagi yostiqni nariroqqa surib qo'ydida chorpoyadan tushmoqqa shaylandi o'tiravering aka men bir rovga ko'ngil so'rab o'tib ketaman degandim egamberdi akaning ko'zi olaydi qarshidagi odamga yeb qo'ygudek tikildi so'ng kimdan ko'ngil so'raysan dedi ovozini biroz balandlatib ha endi aka yaxshi ish bo'lmabdi sen odam bo'lmading bo'lmading yoshligingda qanday it bo'lgan bo'lsang hozir ham shu shusan sen o'lganda odam bo'lasan mo'min aka mutlaqo bunday muomala kutmagan edi suyaklarigacha zirqirab ketdi alamdan tishlarini g'ijirlatdi bu mahal nafisa ayvonda edi otasining mo'min akaga aytgan gaplarini aniq tiniq eshitdi lablari titradi axir u mahzunani yangi qilishni juda judayam xohlardida yigirma to'rtinchi trek rota komandiri seni bundan buyog'iga kuzatuv postiga chiqaolmaydi deb aytdi dedi mahmaashvili doniyordan ko'zini uzmay sendan o'zim haqimda so'rayotganim yo'q baqirdi doniyor alisher qani o'rtoq deb mahmatashvili doniyorning yelkasiga qoqdi yana bir ikki oy davolan toming ham ketib qolibdi doniyor xizmatdoshiga tikilib titray boshladi ammo boshqa hech narsa deya deyolmadi mamatashi unga qarab irjayib chetga chirt etkazib da kazarma tomonga ketdi bu eshak nimanidir yashiryapti men bilan gaplashgisi yo'q ilgari bunaqa emasdi alisher haqida so'rasam jahli chiqayapti nimadir bo'lgan deya xayolidan o'tkazdi doniyor va o'rindiqqa o'tirib cho'ntagidan sigaret oldi bir muddat chekolmadi o'z Uz o'zidan uni hayajon bosdi u intiqlik bilan alisher o'tirgan uralni kutardi biroq u zormandidan sira darak bo'lavermadi doniyor sigaretini tutatdi chekdi sigaret to'rt marta chuqur chuqur tutun tortishda işte tugadi ana shundan keyingina guvillagan ovoz eshitilib mashinaning qorasi ko'rindi doniyorning hayajoni kuchayib o'rnidan turib ketdi ural kelayotgan tomonga besh olti qadam bosdi boshqa yurolmadi oyoqlariga birov tegirmon toshini bog'lab qo'yganday juda og'irlashib ketgandi askar beixtiyor cho'ntagiga qo'lini tiqib tamaki qutisini qo'liga oldi qolgani ham shu alpozda davom etdi ural juda uzoq yo'l bosib kelgan qariyaday uf degancha bir muncha narida to'xtadi shu ondayoq orqa tent tomiga tashlandi bir necha kundan beri kuzatuv punktida yashab tinkalari qurgan harbiylar navbatma navbat o'zlarini yerga ota boshladilar doniyor ularning hammasini taniydi bari bilan qadrdon bo'lmasada salom alagi yaxshi lekin hozir ularni yomon ko'rib ketyapti chunki oralarida uning eng yaqin oshnasi alisher yo'q padaringga la'nat mahmad aldagan ekan alisher ham piarna darasiliyalar bilan birga o'lgan minaga uchrab portlab ketgan iblisning ukasi mahmad yolg'on gapirgan o'zicha menga yaxshilik qilmoqchi bo'lganda deb ko'nglidan o'tkazgan doniyorning yuzi bilinar bilinmas yorishib ketdi chunki uning ko'zi o'zini kuzovdan tashlagan alisherga tushgandi e do'sti kamari ostidagi mundirini tortib qo'ymoqda edi alisher deb baqirib yubordi doniyor alisherning qulog'i ding bo'ldi avtomatini u yelkasidan bunisiga oldi so'ng shoshilmasdan mashina yoniga o'tdi o'lib qoldingmi dedi jahli chiqib ketgan doniyor alisher iljaydi keyin qurolini ko'tarib tashladi da doniyorga peshvoz yurdi ikki do'st bir biri bilan quchoqlashib ko'rishgach mahmaddan so'rasam eshak miq etmaydi ularning uralining baloni yorildi deydi alisher doniyorning gapini bo'lib qo'l siltadida dedi ozgina tortishib qoldik shunga jig'ibiyron o'zi arzimagan narsa senga ham qovoq tumshuq da mayli o'ziga kelib qoladi mashinaning baloni yorilgani rost o'ziyam yetib kelgunimizcha ezilib ketdik o'tir ozgina dam olaylik shu kubrik bo'lsa chiqarmiz o'zing qalaysan zerikib qolmadingmi ha? zerikish ham gapmi yorilib ketay dedim keyingi safar sizlar bilan birga ketaman rota komandiri eshitdim mahmad aytdi lekin baribir boraman tentaksan maza qilib polkda yurmaysanmi ajalning domida pishirib qo'yibdimi deb alisher o'rindiqqa o'tirdi haqiqatan ham doniyorni kuzatuv punktiga olib ketishmadi u rota komandiriga ko'p yalindi yo'q sen jang qilib bo'lding dedi u bu yog'iga polkda qolib shu yerdagi yumushlarni bajarib tursang ham xizmating o'taveradi dedi u doniyor o'zining nazarida hech kimga kerakmas askarga aylangan edi u polkda qolganidan keyin komandiri aytganiday oshxonada rotada navbatchilik qilish bilan umrini o'tkaza boshladi bir hisobdan shunisiyam yaxshi bo'ldi o'ylardi u o'sha kunlari tabib bilan uning qizini topib ozod bo'lishlariga yordamlashish imkonini izlayman shunday imkon oradan bir oy o'tib paydo bo'ldi patrulga chiqasan dedi rota komandiri doniyor ajablanib mayorga tikilib turaverdi chunki shahar kezadigan maxsus bo'linma bor edi shahar aylanish ulardan ortmasdi gohida doniyorning xizmatdoshlari ularga havas qilishardi birovni otmaydi joni halak emas buning ustiga garchi shaharda vayron etilmagan binoning o'zi qolmagan esada savdo avjida binoning ba'zilari qayta tamirdan chiqarilgan shahar eskicha uslubda baland binolar barmoq bilan sanarli yapon magnetofonlari, jinsi shimlar xullas nimaiki istasang bor bunaqangi narsalarni sssrdan kunduzi chiroq yoqib ham topolmaysan shunga qaramay shahar ko'chalarida yurish juda xavfli Yo'g'ida hali o'nga kirmagan bolakayning ham duxlarga xizmat qilishini bilmaysan ular orqangdan o'q uzishadi-yu, xuddi chumchuq otganday pinaklarni ham buzmay tarala bedod qilib yuraverishadi shundan bo'lsa kerak patrul bo'linmasdan tez tez yurtga qora quti jo'natib turiladi afg'onlar kiyimida yurasan soqol mo'ylov bari beriladi praporshik lixachov uchinchi diviziondan yana ikkita askar bilan chiqasizlar ko'rsatmaning hammasini lixachovdan olasan doniyor barmoqlarini chakkasiga tirab qaddini g'oz tutgancha xo'p bo'ladi dedi xizmatga kelganiga ancha vaqt bo'lgan esada doniyor shaharni butunlay boshqacha tasavvur qilardi aslida esa butunlay boshqacha ekan shu boisdan ko'zi o'ynagan do'kondorlar baland past eski uslubda qurilgan uylar uning diqqatini tortdi shunaqa sharoitda bular qanday yasharkan deya xayolidan o'tkazdi ayni choqda jandarm binosining qayerdaligini bilishga butun diqqatini qaratdi aksiga olganday uning yoniga sira yaqinlashmadilar tushga yaqin esa bozorga kelishdi odam hiyla gavjum edi butunlay qop qora matoga o'ranganlarning hammasini ham ayol deb bo'lmasdi afg'onga kelgan harbiy borki qanchadan qancha duxlar ayollar paranjisi ostida askarlarni tinchitib ketganliklari haqidagi gap so'zlarni eshitgan ligachovning gapiga qaraganda ular ana shundaylardan birortasini qo'lga olishlari kerak edi chunki jasuslar qandahorga yashirin yo'l bilan juda katta miqdorda o'q ok dori qurol yarog' keltirilganligini paranji ostidagi jangarilar uning qayerdaligini bilishlari haqida xabar berishgandi lekin paranji yopinganlarning yuzini ochib ko'rishning iloji yo'q mahalliy aholi tosh bo'ron qilib tashlaydi demak yagona yo'l shubhali harakat qilayotganlarni topish bozorda birov olyapti birov sotayapti ortiqcha xatti harakat ko'zga tashlanmaydi soqoltoylar niqobi ostida yurganlarning umidlari pushga chiqib bozorni tark etayotganlarida doniyorning ko'zi beixtiyor tabibga tushdi uning yonida paranji yopingan ayol ham bor edi doniyor uni zubayda deb taxmin qildi va sheriklaridan biroz ortda qolib sekin yoniga bordi men sizlarni sog' omon ko'rib turganimdan xursandman dedi faqat tabib eshitadigan ovozda kimsiz so'radi uni tanimagan tabib men siz qutqargan askarman hayotlaring xavf ostida qolganidan xavotirda edim tanidim deya shivirladi birdan ularning yoniga kelgan zubayda ko'zlaringizdan tanidim tabib qiziga o'qrayib ok qo'ydi endi yo'limiz boshqa tutashmaydi degan umiddaman xayr deb tabib uning yonidan uzoqlashib odamlar orasiga qo'shilib ko'zdan yo'qoldi doniyor chuqur nafas oldi tabib va uning qizi sog' salomat ekanini ko'rgach yelkasidan tog' ag'darilganday bo'ldi so'ng sheriklarining ortidan ildamladi bozor tashqarisida kutib turgan duxlar boshlig'i praporshik lixachov uni ortda qolib ketgani uchun urishdi ular quruq qo'l bilan polkka borganlarida doniyorning kuzatuv punktiga ketgan xizmatdoshlari qaytishgan ekan u kazarmaga kirib bordiyu hammaning qovog'i uyilganini ko'rdi denivanniyga savol nazari bilan qaragan doniyor uning bitta barmog'ini ko'rdi kim ekan so'radi hovliqib mahma bo'lishi mumkin emas nega endi ular pishib ketishgandiku deya baqirib yubordi doniyor va kubrik tomon yugurdi avval alisherga duch keldi agar uni ko'rmaganida qiyomat qoyim qilib yuborish ham hech gap emasdi nima bo'ldi so'radi u oshnasidan salom aliksiz alisher tezda javob bermadi do'stining yelkasiga qoqdi so'ng ortiga o'girilib bitta bitta qadam bosgancha karavotining yoniga bordi o'tirdi erinmasdan cho'ntagidan sigaret olib labiga qistirib tutatdi keyin tutaqib gapira ketdi men u eshakka aytdim teginma dedim lekin hayvon bordi tegindi shoshma deb doniyor ham sigaret olib tutatdi hammasini bir boshdan gapirib ber shoshlik to'g'risida gaplashib o'tirgandik dedi alisher og'zidan pag'a pag'a tutun chiqarib mahmad kavkaz kabobini og'zidan suv oqib maqtayotgandi bir mahal qo'yning maragani eshitildi o'rnimizdan turib qarasak yigirma qadamcha narida kulrang qo'y turibdi xudoning o'zi yetkazdi men sizlarga kavkazcha shashlikning qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman deb baqirdi mahmad yoniga borma shu yerda turib otib o'ldiramiz bu yerning burgasiga ham ishonch yo'q dedim lekin hayvon gapimga quloq solmadi qo'yni tutish uchun yugurib ketdi yetishiga 5-6 qadam qolgandi ko'nglim qandaydir noxushlikni sezdi qo'yning qornini nishonga olib tepkini bosdim sezgan ekanman bilgan ekanman qo'yga bomba o'rnatilgan ekan gumburlab portlab ketdi keyin mahmad quladi o'kirib yubordi postdagilarning hammasi unga yordam berish uchun yugurib bordik bechorani oyog'ining tizzasidan bomba parchasi uzib tashlabdi alisherning ko'zidan yosh quyilib kela boshladi tirikmi so'radi doniyor tirik har qalay boshqa joyiga ziyon yetmabdi gospitalga olib ketishdi u yerdan soyuzga jo'natib yuborishsa kerak kartyorkaga aroq yashirib qo'yibman yor ichamiz bo'lmasa men tamom bo'laman mahmatash villi polkka boshqa qaytib kelmadi kutilganidek uni vataniga qaytarishibdi yana kimdir germaniyaga olib ketishar ekan shu yoqda operatsiya qilishar ekan degan gapni ham aytdi qo'lidagi idishi to'la may ko'zi bilan yer chizib o'tirgan doniyor tabibni esladi bu yerda sizlarga nima bor yaxshi ketinglar shunda qon kamroq to'kiladi degandi u u haq ekan xayolidan o'tkazdi askar yigit bu yerda biz o'lishdan boshqa hech nima qilmayapmiz qancha ko'p tursak shuncha ko'p jon beryapmiz xizmatim xizmatim tugashiga roppa rosa ikki oy qoldi endi jonimni saqlab qolishim kerak o'lganimdan kimga foyda yu, kimga ziyon ikki oshni mast bo'lguncha ichishdi so'ng ikkov ham kaptyorkaning o'zidayoq uxlab qolishdi neki sanalsa adoqsiz ko'rinar ekan mana shu oxirgi ikki oy shunaqa ser mashaqqat bo'ldiki doniyor yaradorligida ham bunchalik azoblanmagandi shunda esida tishini tishiga bosdi ko'proq uxlashga urindi aka dedi birdan jahli chiqib ketgan mo'min aka og'zingizga qarab gapiring tilim bor deb valdirayverasizmi biz it bo'pib qoldikmi xafa bo'lmang qaynim doniyor tirik ekan odamlar bo'lsa boshqacha niyatda kelishyapti shunga akangizning jahli chiqib zebi ayaning gapi og'izida qoldi u eri bilan qo'shnisi baqir chaqirni boshlashi bilan uydan yugurib chiqqan edi qozilik qilmoqchi edi bo'lmadi odamlaringiz bilan nima ishim bor yanga baqirib yubordi mo'min aka ayolning gapini bo'lib bizdayam g'urur bor biz ham bu yerga egamberdi akani odam deb kelganmiz odamemasman tushundingmi mening boshimga tashvish tushsa sen kayf qilmoqchi si edingdaa bo'lmay qoldida to'g'rimi deb de baqirdi egamberdi aka unga qarab mo'min aka ge qizarib ketdi qo'lini asabiy siltadi hamda deyarli yugurib ko'cha tarafga ketdi otasi shu ishni bekor qildingiz u bechora qayerdan biladi ha qayerdan biladi doniyorning o'lganini mening bolamni o'ldiga chiqarib qo'ysinu men tilimni tiyib hech balo ko'rmaganday o'lmagan bolamga bildirgan taziyasini qabul qilib o'tiraverayin a ha? shunda hammanga yoqadimi ular yaqin ikki yildan beri salom alik qilishardi ungacha biri turgan joyga ikkinchisi bormasdi ro'para kelib qolsa teskari qarab o'tib ketishardi mana yana bitta janjal endi yana qancha vaqt bir biriga qovoq tumshuq qilib yurishlari yolg'iz xudoga ayon mahzuna nafisaning yoniga kelolmay qoldi otasi shu kuni uyiga qaytib kelib rosa to'polon qildi so'kindi so'ng ishiga ketdi qizim endi nima qilamiz dedi to'xtasin opa o'zi endigina yumshagandi otangning fe'li shu bo'ladigan bo'lsa seni hech qachon unga bermaydi mahzuna onasiga javob bermadi hamma alamini ko'z yoshidan oldi kunlar bir birini quvib o'taverdi harbiydagi u kutgan yigitning kelish vaqti ham yaqinlashib qoldi bu vaqt oralig'ida u doniyorga yuzlab xat yozdi javob ham oldi faqat javoblarni nafisaning o'zi keltirib berardi kechki payt ayni ko'cha supurish mahali bildirmasdan qo'liga tutqazib ketaverardi yana bu vaqt oralig'ida bir nechta sovchi ularning eshigini qoqdi otasi ikkitasiga ko'nganday bo'ldi lekin to'xtasun opa oyoq tirab oldi biriga qizim hali yosh dedi ikkinchisiga o'qishi kerak degan bahonani aytdi mahzunaning yuragi taka puka edi bir tomondan doniyorni juda sog'ingan bo'lsa ikkinchi tomondan uning kelishi yana bitta janjalning boshlanishiga sabab bo'lishidan qo'rqardi shunday kunlarning birida egamberdi aka uylariga -ge kirib keldi mo'min aka bu mahal tomorqasida ishlayotgandi egamberdi akaning ovozini eshitdiyu peshonasini tirishtirib oldi egamberdi aka esa to'g'ri uning yoniga bordi uka mendan o'tdi kechir o'shanda nima qilayotganimni nima deyayotganimni bilmasdim o'zimdamas edim charchagan ekanman yangangga osh qildirib qo'ydim yarash oshi qaysarlik qilma yur egamberdi akaning gaplarini eshitgan mahzuna yurak yutib otasining qanday javob berishini kutdi egamberdi aka yoshim katta demay o'zi kirib kelgani uzr so'ragani mo'min akani yumshatdi aka men ham oshirib yubordim da ahvolingizga qaramay valdirab qo'yibman aslida men kechirim so'rab borishim kerak edi uyaltirdingiz hozir ketmonni qo'yib yuvinib chayinib orqangizdan boraman dedi u mag'zunaning oyoq qo'li bo'shashib ketdi ko'zidan duv duv yosh oqdi mo'min aka yuvinib kiyimlarini almashtirib endi egamberdi akanikiga ketmoqchi bo'lib turganida to'xtasun opa qo'liga tugun tutqazdi nima bu so'radi er hayron bo'lib quruqdan quruq bormang bitta chopon kiydiring u kishi mardlik qilib birinchi kechirim so'rab kelidi siz ham mard bo'lib chopon kiydiring xotin bir xil paytlari kallang ishlab qoladi ya deya iljaydi mo'min aka biz ham past ketadiganlardan emasmiz magzuna qo'shiq xirgoyi qilgancha chorpoya ustida kashta tikish bilan ovora edi bir payt ignasining ipi o'z uz o'zidan uzilib ketdi qo'shiqni bas qilgan qiz igna teshigidan ip o'tkazmoqchi bo'layotganida nogahon ko'zi ko'cha tarafdan yugurib kelayotgan nafisaga tushdi yuragi birdan hapqirib ketdi kashtasini tashladiyu sakrab pastga tushdi suyunchi dedi uning yoniga kelgan nafisa suyunchi bering bor budimni beraman nima gap tezroq ayting u keyingi paytlarda nafisani siz deyayotgan edi qiziqdi ko'zlari o't bo'lib chaqnagan mahzuna akam akam keldi armiyadan qizlar bir birlarini mahkam quchoqlab olishdi magzuna yig'lay boshladi axir u bu kunni qancha intizorlik bilan kutgan edi qanchalik sog'ingandi bu kunni doniyor magzunaning yo'lini poylab chiqdi u maktabdan qaytayotgandi kun issiq edi yana garimsel sel esayotgandi sevaman o'laman qolaman demadi senga xat yozsam maylimi dedi mahzuna boshida ko'nmadi ko'nmayin bir ikki kun sudramoqchi edi lekin vaqt qisqa ekan rozi bo'ldi mana shu ham 2 yildan oshdi doniyor qaytib keldi mag'zuna kutdi kuta oldi qizning xayolidan mana shular birma bir o'tayotgandi doniyor tanish notanishlar bilan achomlashib ko'rishar ko'zi esa mahzunani qidirardi qaniydi uzoqdan bo'lsa ham bir ko'rsam birrov ko'rinsayu keyin ketsa ham roziman keyin keyin u bilan alohida ko'rishaman nihoyat u qizni ko'rdi mahzuna nafisaning yonginasida ayvon labida yuzida bir olam tabassum ko'zida jiqqa yosh bilan turardi aksiga olib oqshom 10 bo'lmay chiroq o'chib qoldi shundan so'ng mehmonlar bezovtalanib qo'zg'alishdi chiroq endi ertalabgacha yonmaydi ertalab saldat to'yga kelamiz deyishdi keta turib hammani kuzatib qo'ygan doniyor o'zi uchun joy solingan uyga kirdi yotmadi deraza raxiga o'tirdi keyin bir sakrab pastga tushdi da ovoz chiqarmay ko'cha tomonga ketdi baxtiga mo'min aka o'rikni kesib tashlamagan ekan doniyor ikki yil avvalgiday daraxt ostiga borib unga suyandi o'n besh daqiqa yarim soat o'tdi uy eshigi sekin ochildi kimdir tashqariga chiqdi oy yorug'ida uning qiz bola ekanligini bilish unchalik qiyin emasdi qiz to'g'ri o'rik tarafga yurdi doniyorni ko'rdi labida tabassum paydo bo'ldi har ehtimolga qarshi eshik tomonga o'girilib qarab qo'ydi da uning yoniga keldi o'g'ri bola dedi past ovozda shu ondayoq doniyor uning qo'llarini ushladi sog'indim dedi pichirlab oy nimtatir nur sochardi atrofda chigirtkalar chirillaydi shu tobda o'rik ostida bir biriga termilib turgan ikki yoshdan baxtliroq like, odam yo'qdek edi dunyoda kitob nihoyasiga yetdi uni ahmadjon mirzayev o'qidi ovoz rejissyori ilhom oripov studiya badiiy rahbari isroil oripov o'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyati san'at gulshani mas'uliyati cheklangan jamiyatining ovoz yozish studiyasida yozildi toshkent shahri iyun ikki ming o'n beshinchi yil